Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Din haqida qisqa tushuncha. Dunyodagi hamma narsa Alloh tarafidan yaratilgan bo'lib, ularning yaratilishi muayyan bir maqsad ve ma'lum bir qonun sistemi bilan davom qilmoqda. İnsanlarni Alloh yaratgan bu mavjudotlarning biri ve eng ahamiyatligidir. Alloh insonlarni Allohning o'ziga ibodat qilishi ve uning amr farmonlari bo'yicha ish ko'rish uchun yaratgan. Boshqa mavjudotlar bu qulchilik vazifasining o'rnatilishi yo'lida insonlarga yordamchi ve xizmatchi sifatida yaratilgan. Odam moddiy va ma'naviy ikki narsadan tarkib topgan bo'lib, moddiy tarafi uning badani, ma'naviy tarafi uning ruhidir. Alloh insonning moddiy ehtiyojlari uchun har turli noz-ne'matlarni yaratdi va ularni insonlarga ato qildi. Dunyodagi barliq yemak-ichmaklar, kiyim-kechaklar, shifoliq dorilar, o'simliklar, ma'danlar, boyliqlar, hayvonlar ve başka narsalarning hammasi bu g'oya bilan yaratildi. İnsanning ma'naviy tarafi bo'lgan ruhining ehtiyojlari bor bo'lib, bu ehtiyojlarning eng beshida uning iymon e'tiqodga bo'lgan ehtiyoji keladi. İnsondagi e'tiqod ehtiyojini o'chig'ara qilib aytganda, diniy tuyg'uni Alloh yaratgan. Alloh insonlarning bu ma'naviy ehtiyojini qondirish yuzasidan ularga payg'ambarlar orqali orqa-orqadan dinlarni evatgan. Tunji inson bo'lib yaratilgan Hazreti Odam alayhissalommi ayni vaqtda insonlarning tunji otasi bo'lishi bilan birga ularga evatilgan tunji payg'ambar edi. Odam alayhissalomning naslidan barliqqa kelgan insonlar jamoasi zamonning o'tishi bilan ko'paydi va butun dunyoga tarqaldi. Dunyoning har qaysi joylariga tarqalib bir-biridan xabarsiz yaşayotgan bu insonlar to'plamiga o'zlarining ichidan payg'ambarlarni chiqarib, ular orqali kitoblarni tushirdi. Bu payg'ambarlarning oxirgisi bizlarning payg'ambarimiz Hazreti Muhammad alayhissalatu vassalam bo'lib, u butun insoniyatga evatilgan payg'ambar edi. Alloh tarafidan tushirilgan kitoblarning eng oxirgisi Qur'oni Karimdir. İnsan ve din. İnsaniyatning yaratilishi bilan birga uning aqli va aqidasi tangla yaratilgan. İnsaniyat aqli taraqqiy qilish va takommullash yo'lida o'rlagan sira ularning aqidasi payg'ambarlarning Allohga boshlaydigan ilohiy da'vatlarga ergishib, ular bilan birga takommullash yo'liga kirib keldi. İnsanlar bir zamonlar haq dinning ro'yidan butunlay yiroqlashib, kufri, zalolatning qorong'uliqlarida tingarqigan bo'lsa-mu, Alloh taolaning orqa-orqadan payg'ambarlarni avatishi natijasida ular yana haq dinga qaytib keldi. Alloh taolo insonlar jamiyatining taraqqiyotiga ergashtirib, dinni tadrijiy holda takommullashtirib keldi va uni insonlarning sarxili, payg'ambarlarning oxirgisi va islom dinining payg'ambari Hazreti Muhammad alayhissalomga yetib kelishi bilan eng oxirgi kamoliga yetkazdi. Bugun sizlarning dininglarni butun qildim. Sizlarga ne'matimni tamomladim. Islom dinini sizlarning dininglar bo'lishga tanladim. Diniy ong insonlar bilan birga yaratilgan. İnson o'z tabiatida madaniy maxluqot bo'lganidek, u tug'ilishidan diyonatli maxluqotdir. Diniy ong yaratilishdan beri insonlarda birga bo'lib kelgan qadimiy masala bo'lib, har zaman ularga hamroh bo'lib kelgan. G'arblik tarixshunoslardan biri mundaq degan: albatta ilm-fan, madaniyati va teatr san'ati bo'lmagan insonlar jamiyati tepilgan va tepiladi. Biroq diniy e'tiqodi bo'lmagan birmo insonlar jamiyati tepilgani yo'q. Diniy ongning insonlarning yaratilishidan keyin qolganligiga hech qanday dalil yo'q. Garchi insonlar ma'lum vaqt haq dindan va to'g'ri aqidadan ayrilib qolib ro'yi bo'shliqda qolgan bo'lsa-mu, bu xil ahvol ularning haqiqatga qaytish oldidagi qisqa vaqt edi. Chunki din azaldan insonlarning tabiatlarida markazlashgan, qalblarida o'rin olgan bir xislatdir.
Allohning dini azaldan birdir. İnsaniyatning yaratilishi bilan birga maydonga kelgan va Odam alayhissalomdan Muhammad alayhissalatu vassalomgacha bo'lgan butun payg'ambarlarga vahiy qilinib kelgan dinlarning hammasi mayli qandoqli ismlar bilan atalsin, aslida va mohiyatda bir dindir. Payg'ambar alayhissalatu vassalom bu vaqtda mundaq degan: Biz payg'ambarlar jamoasi o'xshamagan onalarning bolalarimiz. Dinimiz bir, shariatlarimiz farqlidir. Hozir dunyoda asldagi dinga vakillik qila oladigan birli din bor. U bo'lsa islom dinidir. Dunyoda haq din birdir. İnsanlarning bir qismi o'zlariga evatilgan payg'ambarlarga va ularga tushirilgan ilohiy kitoblarga ergashdi. Buning bilan ular dunyo va oxiratdagi baxt saodat yo'llarini topgan bo'ldi. İnsanlarning dunyo va oxiratda nijotlikka va mangu xotirjamlikka erishtirgan bu din haq din deyiladi. Hozir dunyoda bu xususiyatga ega birli din islom dinidir. Ba'zi kishilar o'zlariga Alloh tarafidan kelgan haq dinni va bu dinning muqaddas kitoblarini o'zgartib o'tgandan keyin ular turli xatoliklarga va ozg'unliklarga uchrab keldi. Ular dal yahudilar bilan xristianlardir. Bu ikki din aslida Allohdan kelgan haq din bo'lgan bo'lsa-mu, zamonning o'tishi bilan ular o'z dinlarini qo'g'dab qolamagan va kitoblarini o'zgartishlardan saqlab qololmaganlik sababidan ularning dinlari asli o'zgargan, xurofiy dinlarga aylanib qolgan. Ba'zi insonlar Alloh tarafidan o'zlariga kelgan haq dindan butunlay ayrilib qolib, o'zlarining e'tiqod ehtiyojlarini qamdash yo'lida o'zlari bilgancha xohlagan dinlarni o'ydirib chiqqan va xato e'tiqodlar bilan umr surishga davom qilgan. O'ydirib chiqarilgan bundoq dinlar botil dinlar deb ataladi. Buddizm dini, Hindi dini va otashparastlik dini bularning jumlasidan sanaladi. Allohning dini butun insoniyatga kelgan o'rtaq din. Dunyoning qandoqli yerida bo'lsin, har qanday bir qavmga Alloh taolo albatta payg'ambar evatgan va ularni haq dinga chaqirgan. Qur'on Karimdagi qandoqli bir ummat bo'lsin, uningga payg'ambar kelgan. O'tgan har bir ummatga payg'ambar evatilgan degan oyatlar buningga ishorat qilmoqda. Demak, dunyoda payg'ambar kelmagan bir millat topilmaydi. Faqat o zamonlarda bir qavmdan chiqqan payg'ambar shu qavmning payg'ambari sanaladi. Ammo payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalom butun insoniyatni hidoyatga chaqirish vazifasini ustiga olgan holda evatilgan umumiy payg'ambardir. Din ijtimoiy zaruriyatdir. İnsanlar o'zlarining kishilik va ijtimoiy turmushini bexatar o'tkazishi uchun o'zlariga rahbarlik qiladigan bir to'g'ri dinga intayin muhtojdir. Chunki yer yuzida qonunga hurmat qilish, jamiyat amonligini saqlash va insonlarning xotirjamligini kafolatlantirishda dinning kuchiga teng kelaoladigan ikkinchi bir kuch yo'q. Buningdagi sir shuki, inson koinotdagi butun maxluqotlardan alohida farqli yaratilgan ulug' bir mavjudot bo'lish sifati bilan uning ixtiyoriy ish-harakatlari ko'z bilan ko'gili, quloq bilan anglig'ili va qo'l bilan tutqili bo'lmaydigan bir narsaning boshqarishi ostida bo'ladi. U bo'lsa-mu insondagi insoniy ruhdir. U vijdon va aqida deb ataladi. İnsanlar ishki dunyosidan boshqariladi. İnsanlar tashqi dunyosidan emas, balki asosligi ishki dunyosidan, vijdonidan boshqarilmaguncha jamiyat tartibini saqlag'ili va haq-huquqlarni qo'g'dug'ili bo'lmaydi. Kishilarning haq-huquqlarini himoya qiladigan, haqsizlikka yo'l qo'ymaydigan, adolatlik, fazilatlik va madaniyatlik bir jamiyatni barpo qilishda davlat qonunlari va hukumat doiralari yetarli emas. Chunki jazodan, turmadan va jarimanadan qo'rqib vazifa o'taydiganlar va qo'rqib turib haq-huquqlarga hurmat qiladiganlar qonunning arg'amchisidan qutulish uchun chiqish yo'li topqichilik shundoq qiladi. Ular qonunning kontrolligidan chiqqan aman o'zlarining bilginini qiladi. Ammo Allohdan ayminib, uning g'azabiga yo'liqishdan qo'rqqan va o'z vijdonining ovoziga quloq solgan holda haq-huquqlarni qo'g'daydiganlar
va hayotlikdagi o'z vazifalarini Alloh roziligi uchun to'liq ado qiladiganlar, mayli oshkora, mayli yoshirin bo'lsin, o'zlarining hech vaqt Allohning kontrolligidan qochib qutulolmaydiganligiga haqiqiy iymoni bo'lg'achqa, ular Allohga osiylik qilish, jamiyat amonligiga buzg'unchilik qilish va kishilarning haq-huquqlariga tajovuz qilishdan qattiq hazar qiladi-da, har ishda o'zlarining insoniy burchlarini ado qilishni avvalgi o'ringa qo'yadi. Ilm-fan dinning rolini o'ynayolmaydi. Diniy tarbiya bilan axloqni kuchaytmasdan, ilm-fan va madaniyatni taraqqiy qildirishning o'zila jamiyatda omonlik, turmushda baxt va xotirjamlik yaratishga kafolat qila oladi deb o'ylash intayin xatodir. Chunki ilm-fan ikki bisliq pichoqqa o'xshaydigan narsa bo'lib, uning bilan isloq qilib bo'lganidek buzivatkelimi bo'ladi. Xuddi ilm-fan soyasida dunyoni ko'zni yumib ochqicha vayron qilib yetalaydigan atom bombasini yasg'ali bo'lganidek, turmushda kishilarga osoyishlarni tug'dirib beradigan fan texnika qurollarini, qatnash qurollarini va uchur vositalarini ijod qilg'ilimi bo'ladi. Zamonimiz fan texnikasi buning eng yaxshi guvohchisidir. Ahvol bundoq ekan, ilm-fanni o'z yo'lida insonlarning manfaati va jamiyatning taraqqiyoti uchun qo'llanmoqchi bo'lsak, axloqiy tarafdan uning yanada bir ko'zatchining bo'lishi intayin zarurdir. U bo'lsa-mu aqida va iymondir. Shunga axloq bilan dinga yo'lanmagan har qanday bir vatanparvarlik xuddi yiqilg'ili oz qolgan binoga o'xshaydi deb to'g'ri aytilgan. Demak, dinning turmushdagi roli xuddi yurakning tandagi roliga o'xshashdir. Islom dini. Islom dini insoniyatning aql farosati pishib yetilgan, ilm-fan, madaniyati taraqqiy qilishga boshlagan bir vaziyatda Alloh taolo tarafidan insoniyatning iftixori, yaxshilarning ulgusi va payg'ambarlarning eng oxirgisi Hazrati Muhammad alayhissalomga eng butunlangan va eng kamoliga yetgan holda ta qiyomatgacha yer yuzidagi butun insonlarning birli to'g'ri dini bo'lib tanlangan imtiyozi bilan tushirilgan eng to'g'ri, eng ilg'or bir dindir. Alloh taolo o'zining nazarida qabul bo'ladigan din faqat islom dini ekanligini jakarlab mundoq deydi. Haqiqatan Alloh taoloning nazarida qabul bo'lgan din islom dinidir. Shuning uchun islom dini kelishi bilan islom dinidan boshqa samoviy, burun Alloh tarafidan kelgan dinlarning hammasi amaldan qoldirilgan. Shunga islom dinidan boshqa dinni tutganlarning dinlari Alloh taoloning dargohida qabul qilinmaydi. Allah bu haqda mundoq deydi. Kimki islom dinidan boshqa dinni tilaydi ekan, hargiz u ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchidir. Biz Alloh tarafidan yaratilgan e'tiqod ehtiyojimizni Allah avatgan haq payg'ambar kelgan haq din bilan ta'min etishimiz lozim. Sağlam imonga ega bo'lishimiz uchun ulug' dinimizning e'tiqod sistemasida ko'rsatilgan masalalarni yaxshi o'rganib, dinimizda buyurilgan ibodatlarni bu sağlam e'tiqodimiz bilan birga eng yaxshi shaklda o'rindashga tirishishimiz lozim. Dinimizdagi iymon asoslarini to'g'ri va to'liq o'rganmaganda ibodatlardan huzur halovat og'ili bo'lmaydi. Savobini ko'ngili bo'lmaydi. Har bir musulmonning dinimizdagi iymonga munosabatli masalalarni, ibodat, axloq, muomala prinsiplari va usullarini eng yaxshi shaklda o'rganib, shu bo'yicha amal qilishi intayin zarur. E'tiqodga munosabatli masalalar. Bismillahirrohmanirrohim. Din va dinlarning turlari. Birinchi savol: insonlar nereden paydo bo'lgan? Javob: insonlar Alloh tarafidan yaratilgan. Ikkinchi savol: insonlar nima uchun yaratilgan? Javob: Allohga qulchilik qilish, ya'ni Allohning amriga uyg'un holda yashash uchun yaratilgan. Uchinchi savol: din degan nima? Javob: din insonlarni ixtiyoriy holda baxt saodatlarga erishtiradigan ilohiy qonun bo'lib, Allohning payg'ambarlarga qilgan vahiylarida ifodasini topgan. To'rtinchi savol: dinning manbai nima? Javob: dinning manbai Allohdir.
Allah insonlarni dini e'tiqodga ehtiyojli qilib yaratgan. Ondan insonlarning bu ehtiyojini qondirish uchun dinni tushirib, payg'ambarlar orqali uni insonlarga o'rgatgan. 5-savol. Dunyodagi dinlar qancha turga bo'linadi? Javob. Dunyodagi dinlar haq din, o'zgartirilgan din va botil din deb 3 turga bo'linadi. 6-savol. Haq din degan nima? O qaysisi? Javob. Haq din Alloh tarafidan payg'ambarlarning vositasi bilan kelgan va asli o'zgarmasdan davom qilgan din bo'lib, bu alaydilikka ega din birli islom dinidir. 7-savol. O'zgartirilgan din degan nima? Ular qaysilar? Javob. O'zgartirilgan din asli Alloh tarafidan payg'ambar vositasi bilan kelgan bo'lsa-mu, keyinchi insonlar tarafidan o'zgartirib etilgan dinlardir. Yahudi va xristian dinlariga o'xshash. 8-savol. Yahudi dini degan qandoq din va yahudilar kimlar? Javob. Yahudi dini Musa alayhissalomga Alloh tarafidan kelgan din bo'lib, o dinga e'tiqod qiladigan kishilar yahudilar deyiladi. Ammo hozirgi Yahudi dini asli o'zgartirib etilgan dindir. 9-savol. Xristian dini degan qandoq din va xristianlar kimlar? Javob. Xristian dini İsa alayhissalomga Alloh tarafidan kelgan din bo'lib, Nasara dini deb ataladi. Bu dinga e'tiqod qiladigan kishilar xristian yoki Nasara deyiladi. Ammo hozirgi xristian dini asli o'zgartirib etilgan dindir. 10-savol. Botil dinlar degan qandoq? Ular qaysilar? Javob. Botil dinlar Alloh tarafidan kelmagan, faqat insonlar tarafidan o'ydirib chiqarilgan dinlardir. Masalan, Budda, Hindi dinlariga o'xshash. 11-savol. E'tiqod jihatdan insonlar qanchaga bo'linadi? Javob. Insonlar e'tiqod jihatdan mu'min, munofiq, kofir va mushrik deb 4ga bo'linadi. 12-savol. Mu'min degan kimlar? Javob. Mu'min islom diniga chin qalbidan ishonib, e'tiqod qiladigan, bu e'tiqodini ochiq e'lon qilgan va islom dinining ko'rsatmalariga rioya qilgan holda yashashga tirishadigan kishilardir. 13-savol. Munofiq degan kimlar? Javob. Munofiq islom diniga ko'ngildan ishonmaydigan turib, o'zlarining musulmonlar qatoridan ekanligini so'zlaydigan ikki yuzlik kishilardir. Munofiqlar Alloh taolaning nazarida kofirlardan yomon maxluqotlardir. Zamonimizda musulmon qiyofatiga kirib olgan aldamchilar buning misolidir. 14-savol. Kofir degan kimlar? Javob. Kofir Allohga ishonmaydigan va uni ochiq so'zlaydigan yoki islomda iymon etish kerak bo'lgan e'tiqodga munosabatli masalalardan birasiga inkor qilganlardir. Masalan, dahriylar va zamonimizdagi kommunistlar buning misolidir. 15-savol. Mushrik degan kimlar? Javob. E'tiqodda yoki ibodatlarda boshqalarni Allohga sherik qilib qo'shib oluvchilardir. Masalan, butlarga, mazorlarga, atalmish avliyolarga cho'qing'uvchilarga o'xshash. 16-savol. Bizning dinimiz qaysi din? Javob. Bizning dinimiz samoviy dinlarning eng oxirgisi bo'lgan islom dinidir. Islom dini va uning g'oyasi. 17-savol. Islom dini qandoq din? Javob. Islom dini Alloh taolo tarafidan farishta Jibrilning vositasi bilan payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalatu vassalamga kelgan va asli hech o'zgarmasdan kelgan peti davom qilayotgan haq dindir. 18-savol. Islom dinining maqsadi nima? Javob. Islom dinining maqsadi va g'oyasi insonlarni bu dunyoda va oxiratda baxtga erishtirishdir. 19-savol. Islom dini kishilarni eng avval nimalarga buyuruydi? Javob. Islom dini kishilarni eng avval iymon, ibodat va axloqqa buyuruydi. 20-savol. Iymon degan nima? Javob. Iymon Alloh tarafidan Muhammad alayhissalomga bildirilgan haqiqatlarning rost ekanligiga chin ishonib qabul qilish va uni til bilan so'zlashdir. Iymonning asosiy prinsipi. 21-savol.
İmanның asosiy prinsipi nima? Javob. İmanның asosiy prinsipi tuvandagi 6 haqiqatga chin ishonib, e'tiqod qilishdan iborat. Birinchi, Allohning borligiga va birligiga chin ishonib e'tiqod qilish. Ikkinchi, Allohning payg'ambarlariga chin ishonib e'tiqod qilish. Uchinchi, Allohning faristalarining borligiga chin ishonib e'tiqod qilish. To'rtinchi, Allohning kitoblariga chin ishonib e'tiqod qilish. Beshinchi, qiyomat kunining bo'ladiganligiga chin ishonib e'tiqod qilish. Oltinchi, yaxshilik va yomonlik Allohning taqdiri bilan bo'ladiganligiga chin ishonib e'tiqod qilish. 22-ci savol. Qanday kishi haqiqiy mu'min va musulmon bo'la oladi? Javob. İmanning yuqoridagi 6 prinsipiga, uningdan boshqa Qur'oni Karim va sahih ishonchlik hadislar orqali iymon keltirishga buyurilgan, butun masalalarga chin ishonib iymon keltirgan va islom shariatida buyurilgan jami ahkomlarni qabul qilib, amal qilgan kishi haqiqiy mu'min va musulmon bo'la oladi. Ibodat va uning turlari. 23-ci savol. İbadet degan nima? Javob. Alloh taolo buyurgan bandichilik vazifasini o'rindash va uning talab qilgani bo'yicha yashashdir. 24-ci savol. İbadet nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. İbadet Alloh taolo va uning payg'ambari Muhammad alayhissalom yoqtiradigan va rozi bo'ladigan har qanday ish-harakat, gap-so'z va to'g'ri niyatlarning hammasini o'z ichiga oladi. Masalan, her işte adab axloqli bo'lish, o'qib bilim elish, namoz o'qish, Qur'on o'qish, ro'za tutish, zakot berish, haj umr qilish, ota-onani qadrlash, ularning xizmatini qilish, tuqqanlarni yo'qlab turish, ulardan kambag'allarning hol ahvolidan xabar elish, rost so'zlash, va'daga vafodor bo'lish, qo'shnilarga yaxshi muomala qilish, yetimlarning beshini silash, bütün ishlarda adolatlik, rostchil va haqqoniy bo'lish va boshqalar. Axloq, uning turlari va ahamiyati. 25-savol. Axloq degan nima? Javob. Axloq insonning ro'yitida yerlashib odatga aylanib qolgan qiliqlardir. 26-savol. Axloq qancha turlik bo'ladi? Javob. Axloq 2 turlik bo'ladi. Biri go'zal axloq, yana biri nachar axloq. 27-ci savol. Güzel axloqning ahamiyati nima? Javob. Güzel axloq iymonning to'liqlanmasi bo'lib, axloqsiz kishining iymoni kamdir. Kalima tayyiba va uning ma'nosi. 28-ci savol. Kishilar islom diniga qanday kiradi? Javob. Kishilar islom diniga La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan kalima tayyibani ma'nosi bilan bilib, uningga dili bilan ishonib, tili bilan iqror qilish orqali kiradi. 29-savol. Bu kalima tayyibining ma'nosi nima? Javob. Bu kalima tayyibining ma'nosi Allohdan boshqa ibodatga haqli bo'lgan haqiqiy iloh yo'q. Muhammad alayhissalom Allohning elchisi va barhaq payg'ambari ekanligidir. 30-savol. La ilaha illalloh degan shahodat so'zi nimani taqozo qiladi? Javob. La ilaha illalloh degan shahodat so'zi bir Alloh taolodan boshqa e'tiqod va ibodat qilinadigan haqiqiy ilohiy ma'bud yo'q ekanligini yurakdan tasdiq qilib e'tiqod qilish deganni taqozo qiladi. 31-savol. Muhammadur Rasululloh degan shahodat so'zi nimani taqozo qiladi? Javob. Muhammadur Rasululloh degan shahodat so'zi Muhammad alayhissalomning bildirganlarini, bergan xabarlarini tasdiq qilib ishonish, buyruqlarini ijro qilish, to'sqanlardan yenish, ibodatni uning ko'rsatgani bo'yicha o'rindash qatorliqlarni taqozo qiladi. 32-savol. Islom dini boshqa dinlarga qanday qaraydi? Javob. Islom dini bütün insoniyatning musulmon bo'lib, baxtli bo'lishini orzu qiladi. Lekin kishilarni musulmon bo'lishga zo'rlamaydi. Boshqa dinlarni va o dinlarga mansub bo'lgan kishilarni kamsitmaydi, chetga qoqmaydi. Boshqa dindagilarning islom dinini va musulmonlarni kamsitmaslikni, chetga qoqmaslikni kutadi.
İnsanның vazifasi. 33. savol. İnsan nima uchun yaratilgan? Javob. Koinotdagi shaylar ustida yaxshi o'ylanib, tafakkur qilgan kishi koinotdagi har qanday narsaning o'zidan boshqasi uchun yaratilganligi va boshqasi uchun xizmat qilayotganligini ko'rdi. Masalan, suv yer zaminni yashartish uchun, zamin o'simliklarni chiqarish uchun, o'simliklar insonlar va hayvonlarni oziqlantirish uchun, hayvonlar insonlarning manfaati uchun umr surayotganligini va ular uchun xizmat qilayotganligini ko'ramiz. Undaqda inson nima uchun yaratilgan? İnsanның bütün kainatdagilarning ulug'araqi bo'lib yaratilganligi hurmatiga muvofiq aqlga uyg'un keladigan birdan bir eng to'g'ri javob shuki, inson Alloh uchun, Allohni tonish, uningga e'tiqod va ibodat qilish va u rozi bo'ladigan tariqada hayot kechirish uchun yaratilgan. Shu vajidan koinot va uningdagi barliq mavjudotlar faqat insonning manfaati uchun yaratilgan va uningga bo'ysundirib berilgan. Har qanday bir ijodkor o'zi ijod qilgan narsaning sirini, uni nima uchun ijod qilganligining sababini yaxshi bilganidek, barliq koinotning, jumladan insonning ijodkori va yaratuvchisi bo'lgan Alloh taolo inson deb atalgan bu maxluqotni nima uchun yaratganligining sababini albatta yaxshi biladi. Alloh taolo noiti ixcham holda jinlarni va insonlarni faqat menga ibodat qilish uchun yaratdim. Ya'ni mening istaginim bo'yicha va men rozi bo'ladigan shaklda yashashsin uchun yaratdim degan. Inson albatta koinotdagi shaylardan ulug'dir. O'zidan tuvan darajada turadigan shaylar qandoqmi inson uchun iloh bo'la olsin? Shunga insonning quyosh, oy, yulduz, o't, kala va boshqa maxluqotlarga tabiat kuchlariga cho'qinishi o'zining insonlik hurmatini hayvonlik darajasiga tushirganlikdir. Inson uchun Alloh taolodan boshqasi e'tiqod va ibodat qilishga arzimaydi. Odamni iymondan chiqaradigan omillar. 34. savol. Iymon va islomdan chiqib ketishga sabab bo'ladigan omillar qaysilar? Javob. İman ve İslam'dan çıkıp ketishga sabab bo'ladigan omillar tuvandikilardan iborat. Birinchi, Allohga yoki islom diniga inkor qilish. Ikkinchi, Allohga sherik keltirish. Uchinchi, munofiqlik, ya'ni og'zida musulmonlikni so'zlab qo'yib, dilida ishonmaslik yoki uningga shak qilish. To'rtinchi, amal ibodatni yoki duoni maxluqotlardan birasiga qilib, o orqali Allohga yetadi deb e'tiqod qilish. 5. Kuffarlarning e'tiqodlariga va tutgan yo'llariga ko'ngildan rozilik bildirish. 6. Boshqalarning tutgan yo'llarini Muhammad alayhissalomning yo'lidan afzal ko'rish. 7. Qur'on va sahih hadislar bilan sabit bo'lgan islom ahkomlarining birasiga inkor qilish. 8. Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini inkor qilish yoki uni masxir qilish. 9. Musulmonlarning ziniga kuffarlar bilan birlashish. 10. Boshqa qonunlarni islom shariatidan afzal ko'rish. 11. Sehrgarlik qilish yoki sehrga ishonish. 12. Islom ta'limotlaridan yuz o'rish yoki ularni masxir qilish. 13. Allohning kitobi va payg'ambar alayhissalomning sahih hadislari bo'yicha hukm qilishga qoyil bo'lmaslik yoki shariatni kamsitish, ya'ni uni hozirgi zamonga moslashmaydi deyish. 14. Daxan, palchi va ramchilarning g'ayibdan so'zlagan so'zlarga ishonish. Payg'ambar alayhissalom kimki daxan, koinlarning so'zlariga ishonadigan, u Muhammadga, ya'ni menga kelgan dinga kofir bo'lgan bo'ladi deb ko'rsatgan. 15. Allohning amr farmonlarini oshkora rad qilish, ya'ni haqiqatga iqror qilib turib, uningga bo'ysunishdan bosh tortish. Shaytonlarning otisi iblismo haqiqatni biladi va Allohni e'tirof qiladi. Biroq iblis takabburlikdan Allohning farmoniga oshkora qarshi chiqqanligi sababidan u kofirlardan bo'lib ketgan
va Allohning rahmatidan mangulik qo'g'langan. Allah bu haqda mundaq deydi. O'z vaqtida farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. İblisdan boshqa hammasi sajda qildi. İblis sajda qilishdan bosh tortdi. Takabburlik qildi, u kofirlardan bo'lib ketdi. Yuqorida bayon qilingan kufrning turlaridan qaysi birini sodir qilgan kishi islom va iymondan chiqqan bo'ladi. Alloh taolo hammamizni iymonimizda mahkam qilsin. Amin. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglaysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga iymon keltirish. 35-savol. Allohga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh azaldan bor bo'lgan yolg'iz ilohdir. Uning butun koinotni yaratishida va uni parvarish qilishda hech bir sherigi yo'qdir. O o'zining kamoli sifatlari bilan hamisha sifatlanib turg'uvchidir. O barliq ayib nuqson va kamchiliklardan albatta pokdir deb iymon etish kerak. Allohga iymon keltirish o'z ichiga oladigan haqiqatlar. 36-savol. Alloh taologa iymon keltirish nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. Alloh taologa iymon keltirish tuvandagi 4 haqiqatga chin ishonib, e'tiqod qilishni o'z ichiga oladi. Birinchi, Alloh taolaning azaldan bor ekanligiga chin ishonish. Ikkinchi, Alloh taolaning hammani yaratuvchi va hammani idora qiluvchi mutlaq parvardigor ekanligiga chin e'tiqod qilish. Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Allohdan bo'lak hech ma'budi barhaq yo'qdir. O hamma narsani yaratuvchidir. Onunga ibodat qilinglar. O har narsaga homiydir. Uchinchi, Alloh taolaning yakkigona iloh, birla haqiqiy ma'bud ekanligiga chin ishonish. Sizlarning ilohinglar bir ilohdir. Onundan boshqa hech ma'budi barhaq yo'qdir. O nihoyat shafqatlidir, nihoyat mehribondir. To'rtinchi, Alloh taolaning ism-sifatlariga iymon keltirish. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karim yoki Muhammad alayhissalomning hadislari orqali o'ziga mansub qilgan ism-sifatlarini o'zgartirib o'tmasdan Alloh taolaning olim maqomiga loyiq holda onunga mansub qilish va uni shu ism-sifatlar bilan atash. Allohning go'zal ismlari bor. Allohni shu go'zal ismlar bilan atanglar. Allohning ismlarini kaskanmas qo'llanadiganlarni tark etinglar. Ular oxiratda qilmishlarining jazosini tortadi. 37-savol. Allohga iymon keltirishdan maqsad nima? Javob. Allohga iymon keltirishdan asosli maqsad haqiqatning chaqirig'iga ergashgan holda Allohga e'tiqod va ibodat qilish, inson bo'lib yaralganlik burchini o'tash orqali ikki olamlik baxt saodatni qo'lga keltirishdan iboratdir. Alloh taoloni tanishning vositalari. 38-savol. Alloh taoloni qanday tanig'ili bo'ladi? Javob. Alloh taoloni tanishning vositalari intayin ko'p, ammo ularni tuvandagi ikkiga qisqartib tushuntirish mumkin. Biri aql bilan ilm, yana biri Allohning ism va sifatlaridan iborat. 39-savol. Alloh taoloni aql va ilm orqali qanday tanig'ili bo'ladi? Javob. Insondagi organlarning hech biri bekorga yaratilgan emas. Inson vujudining yetakchisi bo'lgan aqlni alayliq, aqlning vazifasi tafakkur qilish va izlanishdan iborat. Agar inson aqlni ishlatib, atrofidagi shaylar ustida fikr yurgizib, izlanmaydi ekan, u aqlning vazifasini joriy qildirmagan, hatto bara-bara aqlning rolini tamoman yo'qotgan bo'ladi. İslam dini aqlni bilish ustiga qurilgan bir din bo'lib, uning da'vati faqat aqlliqlarga xitob qiladi. Kishilarni fikri yurgizib izlanishga chaqiradi. İslam dini kishilarni uningga qarg'ularcha e'tiqod qilishni qat'iy rad qiladi. U kishilarni aql ishlatib o'ylab, fikr yurgizib, yaxshi tushunib, ondan islom diniga kirishni talab qiladi. Shunga Qur'oni Karimda Allohning osmon zaminni va ularning orasidagi go'zal san'atlari ustida o'ylanib, fikr yurgizishni ibodatning javri deb qarag'anlikdan, uningga intayin ko'p savob berilganligi va'da qilingan. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga xitob qilib mundaq degan: "Aytqinki, osmonlardagi va zamindagi narsalarni ko'zitinglar." Bu oyatdagi ko'zitishdan maqsad Allohning koinotdagi ajoyib qudratlari
va kamoliga yetgan san'atlari to'g'risida fikr yurgizish orqali Allohni tanishtir. Allah sizlarni onanglarning qornidan hech narsani bilmaydigan holatinglar bilan chiqadi. Allah sizlarga shukr qilsin deb quloq, ko'z va yuraklarni ato qildi. Allah Taala koinotdagi o'zining qudratiga dalolat qiladigan alomatlardan ibrat olmaganlar haqida mundaq deydi. Ular ziminda sayr qilmadimi? Shuning bilan ular tushunadigan dillarga yoki anglaydigan quloqlarga ega bo'lmadimi? Haqiqatan ko'zlar ko'rinmaydi, lekin ko'krakdagi qalblar ko'rdir. 40-savol. Quloq, ko'z va dilning vazifasi nima? Javob. Allah insondagi quloq, ko'z va yurak qatorliq organlarning bekorga yaratilmaganligi haqida mundaq deydi. Quloq, ko'z, dil ya'ni sezgi a'zolarining qilmishlari ustida savol so'roq qilinadi. Demak, quloq, ko'z, qalb qatorliq sezgi a'zolarining inson uchun qiladigan xizmatlari ko'p. Allohning oldidagi mas'uliyati og'ir bo'lganlikdan bu a'zolar Qur'oni Karimda ko'p tilga ilingan. Chunki inson quloqi bilan Allohning kalomini va payg'ambar alayhissalomning hadislarini anglaydi. Ko'z bilan Allohning koinotdagi go'zal san'atlarini, uning borligi va birligini namoyon qiladigan turli alomatlarni ko'rdi. Ko'rgan va anglagan haqiqatlarga qalbi bilan ishinib, Allohga iymon etdi. Yuqorqi 3 a'zoni ishiltish faqat aqlning vositasi bilan bo'ladi. Aql o'z yo'lida ishlatilgandila, yuqorqi 3 a'zomi o'z vazifalarini ado qila oladi. Aqlning vazifasi va uning islom dinidagi o'rni. 41-savol. Aqlning islom dinidagi o'rni nima? Javob. Alloh taoloni tanishning vositasi bo'lgan aqlni Alloh taolo Qur'oni Karimda 50 o'rinda, aql egillarini 10 o'rinda maqtagan. Allohning borligi va birligini ko'rsatadigan koinotdagi turli alomatlar bayon qilingan ko'plagan oyatlarning oxirlarini tushunadigan qavm uchun Allohning borligi va birligiga dalolat qiladigan alomatlarni bayon qildik. Aql ishlatib tushunmamsizlar va ibrat elinglar ey aql egilari deganga o'xshash jumlalar bilan tugatgan. Insonning asli tabiati uni Allohga boshlaydi. Insonniki bu xil tabiat yoki qobiliyat yolg'iz vijdonda emas, yoki yolg'iz aqlli emas, balki u vijdon bilan aqlning birikishidir. Aql yolg'iz o'zini Allohga iymon keltirishni tabiiy zaruriyat deb biladi. Inson aqli shundaqki, u hech o'qimasdan va o'rganmasdan eng avval sabablar qonuniga, ya'ni hech narsaning sababsiz vujudga kelmaydiganligiga va har qanday bir san'atning, bir san'atkorning mehnati orqali borliq keladiganligiga ishonadi. Sababsiz bir shayning vujudga kelishiga ishonmaydi. İlim-fan va madaniyatdan yiroq yashagan sahrolik bir odam Alloh to'g'riliq so'ralganida sabablar qonunini qo'llanib, o'zining tug'ma qobiliyati bilan mundaq deb javob bergan ekan. Qumliqdagi to'gi izi bu joydan to'gining o'tganligiga, uloq izlari bu joydan karvonlarning o'tganligiga ishorat qiladi. Yulduzlar bilan qoplangan osmon, qit'alar va turli yo'llar bilan kengaygan zamin va to'lqinlarni o'z ichiga olgan dengizlar ularni yaratgan yakka-yagona zot Allohga qandoqmi dalolat qilmasin? Dunyoda hech kim o'zi yo'q narsa biror ish qilolmaydi. Din iborat aqliy prinsipni inkor qilolmaydi. Biz bu aqliy prinsipni tatbiqlaydigan bo'lsak, tuvandagi natijaga erishamiz. Bu poyonsiz koinotda har lahzada millionlagan yangiliklar, hodisalar va voqealar yuz berib turadi. Oddisi minglarcha jonliq o'lib, yana minglarchasi hayotga yangidan ko'z ochib turadi. Bizning aqlimiz shundoq jazm qiladiki, har qanday hodisaning bir paydo bo'lg'uchisi va har qanday bir san'atning bir san'atkori bo'lganidek, olamning yaratuvchisi va idora qiluvchisi bordir. U bo'lsa-mu Allohdir. Chunki o'zi yo'q narsa bir narsani paydo qilolmaydi-da. Yoki ular yaratuvchisiz yaratilganmi? Yoki ular o'zlari yaratuvchilarmi? Yo'lda ketayotgan avtomobilni yiroqdan ko'zatgan har qanday odam uning to'xtash ishoratlarida to'xtab, qatnash zich yo'llarda va tor ko'chalarda bir narsaga urilib ketmasdan qoida bo'yicha ketib borganligini ko'rib, uning ichida cho'qim salohiyatli bir shofirning borligini jazm qiladi. Chunki avtomobilning shofirsiz yurmaydiganligini aniq biladi. Xuddi shuningdek, quyosh, oy, zamin va boshqa planetlarning belgilangan sistemi bo'yicha intizomli holda harakat qilayotganligi, kecha bilan kunduz va fasllarning bu to'g'ri harakatlar orqasida o'z vaqtida almishib turayotganligini bilgan har qanday odam bu koinotni boshqarib va harakatlantirib turadigan ilmiy hikmatlik va kuch-quvvatli bir zotning borligini cho'qim jazm qiladi emasmi?
O'zi yo'q narsa bir ish qilolmaydi deydigan aqliy qoida bo'yicha aytgandimi, agar Alloh mavjud bo'lmagan bo'lsa edi, yuqorqilarning bor bo'lishi mumkinmidi? Koinot va uningdagi barliq shaylarning mavjud bo'lib turganligi Alloh taolaning mavjudligining dalili emasmi? San'atkorsiz san'at va avtorsiz asar vujudga chiqmaydi deydigan aqliy qoida bo'yicha aytgandimi, koinot va uningdagi jonliq, jonsiz barliq shaylarning borliqqa kelganligi ularni yaratgan Allohning borligiga dalil bo'lmamdi? Allohning sifatlari Allohni tanishning vositasidir. 42-savol. Allohning sifatlarini qanday bilgili bo'ladi? Javob. Allohning sifatlarini uning maxluqotlari ustida izlanish, fikr yurgizish va uning payg'ambarlaridan o'rganishdan iborat ikki yo'l bilan bilgili bo'ladi. 43-savol. Allohning sifatlarini uning maxluqotlari ustida fikr yurgizish orqali qanday bilgili bo'ladi? Javob. San'atkorning ba'zi sifatlarini va mahoratini ko'rsatib beradi deydigan aqliy qoidani har kim yaxshi biladi. Biz bu qoidani tatbiqlab ko'rganimizda tuvandikilarni bilalaymiz. San'atdagi o'yimchanlik, san'atkorning hikmatlik ish qiladiganligini, san'atdagi go'zallik, san'atkorning go'zalliklarni yaratishga qodir ekanligini, san'atdagi o'zgachilik, san'atkorning xolig'ini qilishga yetarlik iroda, ilm va kuch-quvvatga ega ekanligini ko'rsatadi va kazala. Ahvol bundaq ekan, aqli bor har qanday bir odam koinot va uningdagi barcha shaylar ustida tafakkur qiladigan bo'lsa, albatta bularning yaratquchisi va idora qilguvchisi bo'lgan zot Allohning hikmatli ish qilguvchi, hammaga qodir, hammani bilguvchi, xolganni yaratguvchi, hammani parvash qilguvchi ekanligiga o'xshagan ba'zi sifatlarni va aloyidliklarni bilalaydi. Masalan, biz avtomobil to'g'riliq fikr yurgizganimizda, avtomobilning qurilmasi, avtomobilni yasagan injenerning avtomobilga yetarli to'mirlarga va uni munosib shaklda kesadigan hunarga ega va uni chiroyli qurashtirib avtomobil qilishga qodir ekanlik sifatini ko'rsatadi. Avtomobilning aynaklari, avtomobilni yasagan injenerning avtomobilga yetarli aynaklarga va aynaklarni avtomobilning modasiga munosib shaklda kesalaydigan hunarga ega ekanlik sifatini ko'rsatadi. Avtomobildagi butun zapchastlar, avtomobilni yasagan injenerning bu zapchastlarni o'z o'rinlariga o'rnashtira oladigan hunar va tajribaga ega ekanlik sifatini ko'rsatadi. Uningdan boshqa avtomobilning motoridan boshlab uning chiroqlarigacha bo'lgan har bir parchasi, rangi va modasi, uni yasagan injenerning moyirligi, ustunligi va boshqa ko'plagan sifatlarini ko'rsatadi. Biz bu oddiy bir avtomobil to'g'riliq fikr yurgizish orqali uni yasagan injenerning ba'zi sifatlarini bilib olganimizga o'xshash, Alloh taolaning koinotdagi maxluqotlari va go'zal san'atlari ustida fikr yurgizish orqali uning ba'zi sifatlarini toniy olamiz. Masalan, Allohning yaratgan shaylarındagi intayin mukammal o'rinlashtirilgan ajoyib ishlardan birisini bayqaganimizda, Allohning hikmat bilan ish qiladiganlik sifatini toniy olamiz. Quyosh, oy, zimin va ulardan boshqa sayyoralarning harakat sistemasidagi mukammal qonuniyatni bilganimizda, Alloh taolaning har shayini mushundaq mukammal yaratish va bekitishni biladigan, hammaga qodir ekanlik sifatini toniy olamiz. Koinotdagi Alloh taolo bekitgan nizam va sistemalarning nuqsonsiz davom qilayotganligi ustida fikr yurgizganimizda, Alloh taolaning hamisha tirik bo'lg'uchi, hammani idora qilib turg'uvchi va barcha kamchiliklardan pok ekanlik sifatlarini toniy olamiz. Alloh taolaning duolarni ijobat qilganini, hatto qurg'oqchilikdan istisqo, suv so'rash namozi o'qib Allohdan suv tilganlarga yomg'ir yog'dirib berganidan, uning har qanday duo va munojatlarni anglab turadiganlik sifatini toniy olamiz. Tabiatning odamni hayron qoldirarlik go'zal manzarasini ko'rganimizda, Alloh taolaning shaylarni xohlagancha har xil go'zal shakllarda yaratishiga qodir ekanlik sifatini toniy olamiz. Hayotimizda biror yoki ko'p qitim o'limning eg'iziga kelib qolganimizda, uningdan omon qolganimizni o'ylaganimizda, Alloh taolaning xavf xatardan saqlag'uvchi ekanlik sifatini toniy olamiz. Hech qanday kasallik tortmasdan yoki biror voqeaga uchirmasdan yotgan yerda o'lib ketgan birovni ko'rganimizda, Alloh taolaning o'ltirishga qodir ekanlik sifatini toniy olamiz. Allohning qurg'oqchilikdan o'lgan zaminni yomg'ir bilan qayta yashartib tirildirganini ko'rganimizda,
onun qiyomat kunida o'liklarni tirildiradiganlik sifatini toniya olamiz. Onundan başqa kainatdagi har bir maxluqot ustida fikr yurgizganimizda Alloh taolaning ko'plagan oliy sifatlarini toniya olamiz. Osmonlarda va zaminda Allohga ishonguchilar uchun uning kamoli qudratini ko'rsatadigan haqiqatan nurg'un dalillar bor. Sizlarning yaratilishinglarda va Alloh zaminda tarqitib etgan jonivorlarda Allohning qudratiga jazman ishonadigan qavm uchun nurg'un dalillar bor. Kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida Allah'ın bulutdan yağmuru yağdırıp, onun bilen rızıklandırıp ölgen zeminni tirildirishida ve şamallarının yölenişini özgertip durishida tushundigan qavm uchun Allah'ın birligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ana shular Allah'ın alomatlaridir. Ey Muhammed, onu sana haqliq bilan tilovat qilib beramiz. Kuffarlar Allah'ni va uning oyatlarini qo'yib, qaysi so'zga ishonadi? 44-savol. Allah Taala'nın məxluqatları üstüdə təfəkkür qilish orqali Allah'ın hamma sifatlarini tanıg'ili bo'lamdi? Javob. Təfəkkür orqali Allah'ın sifatlarının hammasini tanıg'ili bo'lmaydi. Xuddi avtomobil to'g'risida təfəkkür qilganimizda, mazkur avtomobilni yasagan injenerning avtomobilni yasab chiqishdagi mohirligi, ustunligi va bu sohada yetishgan injener ekanligiga o'xshagan ba'zi sifatlarini taniya olgan bo'lsaqmi, onun boyu egizmi yoki pakarmi, u mardmi yoki bexilmi, uning axloqi yaxshimi yoki nacharmi va boshqa sifatlarini bilolmaganimizga o'xshash Alloh taolaning koinotdagi san'atlari orqali uning barcha sifatlarining hammasini to'liq bilolmaymiz. 45-savol. Allohning maxluqotlari ustida izlanish va tafakkur qilish bilanmi bilolmagan sifatlarini qanday bilamiz? Javob. Allah'ın məxluqatları üstüdə izleniş və təfəkkür qilish orqali biləlməyən sifatlarını Qur'an-ı Kerim bilan sahih hadislərə müraciət qilish orqali bilamiz. Allah'ın Qur'an-ı Kerim və sahih hadislərdə bayan qılınğan gözəl ismləri və isil sifatları haqqında izlənən və fikir yürgizgən hər qandaq adam Allah'ın barcha kamolatlarga ega, nə qədər katta və nə qədər ulug' zot ekanligini tanıydı. Allah'ın Qur'an və hadislərdə kelgan ism sifatlardan tanış. 46-savol. Allah Taala'nın onun Qur'an və hədislərdə kelgan ism sifatları orqali qanday tanıg'ili bo'ladi? Javob. İnsanda 5 hissi a'zo bo'lib, koinotdagi ba'zi moddiy shaylarni shu hissi a'zolari orqali biladi. Masalan, inson shaylarni ko'zi bilan ko'rib, qo'li bilan ovozini anglab, qo'li bilan uni tutib, burni bilan hidini purab va tili bilan ta'mini tetib biladi. İnson bu 5 hissi a'zosi orqali bilolmagan shaylarni ishonchli xabarlar orqali anglab biladi. Masalan, Mekkani ko'rmagan kishimi uning xabarini anglash orqali Mekkaning Saudiya Arabistonida borligiga hech shak qilmaydi. Birinchi va ikkinchi dunyo urushlarini ko'rmagan bo'lsaqmi, bu urushlarning bo'lib o'tganlik xabarini anglash orqali bu urushlarning yuz berganligidan hech shak qilmaymiz. Hissi a'zolar orqali bilolmagan shaylarni yo'q deb inkor qilish qat'iy to'g'ri emas. Masalan, radio to'lqinlari har vaqt har joyda bor. Ammo radio bo'lmasa uni anglag'ili bo'lmaydi. Tok simida tokning borlig'ini ko'rgili bo'lmaydi. Faqat lampushkini uningga chatqandila tokning borlig'ini bilgili bo'ladi. Dunyoda hissi a'zolarimiz orqali bilgili va ko'rgili bo'lmaydigan nurg'un shaylar bor. Hozirgi ilm-fan dunyodagi moddiy shaylarning faqat 3-5%ni ko'z bilan ko'rgili bo'ladiganligini va qolgan 96.5%ni ko'rgili bo'lmaydiganligini isbotladi. Havodan har qachon nafas yeb turamiz. Lekin havoning mohiyatini hissi a'zolarimiz orqali bilolmaymiz. Shuningga o'xshash inson hissi a'zolari orqali Allohning zotini idrok qila olmaydi. Chunki hissi a'zolar orqali faqat ba'zi moddiy shaylarni bilgili bo'ladi. Holbuki Allohning zoti modda emas. Shunga insonning ko'rish iqtidori cheklik bo'lganligi sababdan u Allohni ko'z bilan ko'rib tanishga qodir bo'lmaganligi uchun Allohni ishonchli xabarlar orqali taniydi. Dunyoda eng ishonchli xabar Qur'on-i Karim va sahih hadislarning bergan xabarlaridir. 47-savol. Alloh taolaning ismlarini va sifatlarini bilishning foydasi nima? Javob. Shak shubhisizki, Alloh taolo bandalariga eng avval farz qilgan narsa ularning Allohni bilishidir. İnsanlar Allah'ını haqiqiy ravishda tonigan chaqdala ularning iymoni to'liqlanadi. İbadetlerini to'g'ri yo'sinda ado qila oladi. Alloh taolo bu vaqtda keskin holda Allohdan boshqa haqiqiy iloh yo'qligini bilgin deb buyurgan.
alloh taoloning rahmatining keng ekanligini eslash bandini umidlantiradi. Azobining qattiq ekanligini eslash bandini qo'rqitadi. Barcha ne'matlarning faqat uningdan kelayotganligini eslash bandini uningga shukr qilishga undaydi. 48-savol. Alloh taoloning go'zal ism-sifatlari qaysilar? Javob. Alloh taoloning Qur'on Karimda Allohning go'zal ismlari bor. Allohni shu go'zal ismlar bilan atanglar deb buyurgan. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoloning 100 ismi bor. Kimki uni sanasa jannatga kiradi deb ko'rsatgan. Endi hadisdagi sanasa degan iboraning ma'nosi nima? Hadisdagi sanasa degan ibora tövandikidek 3 xil ma'noga ishorat qiladi. Birinchi, sonini sanasa va talaffuz qilib o'qisa deganlik bo'lib, tili va qalbi bilan ularni zikr qilganini ifodalaydi. Ikkinchi, ma'nosini tushunib iymon etsa va e'tiqod qilsa degan ma'noni ifodalaydi. Masalan, birov al-Hakim, Allah hikmet bilan ish qilg'uvchidir deb e'tiqod qilsa, u hamma ishlarni Allohga topshirib, ko'nglini orom topqizadi. Chunki butun ishlar Allohning hikmatining taqozosi bo'yicha borliqqa keladi. Birov al-Adil, Allah adolatlidir deb e'tiqod qilsa, Allohning adolatiga qoyil bo'ladi-da, dunyo va oxiratdagi ishlarda tegishli haqqiga ega bo'la oladiganligiga ishonib, xotirjam va huzur hayot kechirishga davom qiladi. 3. Allohning ism-sifatlari bilan duo qilish bu ikki turlik bo'lib, birinchisi Allohni madhilash va uni yod etish. Ikkinchisi Allohdan hojatini so'rash qatorliqlarmi Allohning ism-sifatlariga amal qilganlik sanaladi. Birinchisi Allohni madhilash va uni yod etish. Ikkinchisi Allohdan hojatini so'rash qatorliqlarmi Allohning ism-sifatlariga amal qilganlik sanaladi. Alloh taolaning ism-sifatlari. Allah barcha mavjudotning yagona egasi, ibodatga va bo'ysunishga haqli bo'lgan ilohiy ma'budning ismi. Ar-Rahman Allohning butun maxluqotlari uchun rahmatining kengligi va shamilligiga dalolat qiladigan ism bo'lib, Allohdan boshqasiga ishlatilmaydigan xos ismdir. Ar-Rahim Mu'minlarga bu dunyo va oxiratda rahim shafqat qilguvchi degan ma'noda bo'lib, Allohning mu'minlarni bu dunyoda islomga da'vat qilganligi va oxiratda jannat bilan mukofotlaydiganligi uning rahim sifatining taqozosidir. Al-Afvu jazoga haqli bo'lganlardan xoligan kishilarning gunohini, xatoligini kechirguvchi, jazodan afv qilguvchi degan ma'noda. Al-G'affur gunoh qilguvchini rasvo qilmasdan gunohini yo'g'iguvchi va jazodan afv qilguvchi Allohdir. Al-G'affar Allohning bandalarni nihoyatda mag'firat qilguvchi zot ekanligini ifodalaydigan ismi. Ar-Rauf rahmatning va shafqatning kamolati bo'lgan sifat bo'lib, bu dunyoda butun maxluqot uchun umum, oxiratda Allohning mu'min bandalari uchun xos bo'lgan rahmatining eng yuqori ifodasini bildiradigan ism. Al-Halim kuchi yetadigan turib gunohkorlarni oldirab jazolamaydigan, balki tavba qiluvchilarning gunohlarini afv qilib kechirib o'tguvchi Allohdir. At-Tawwab xolgan bandalarni tavba qilishga muvaffaq qiluvchi va tavbalarni qabul qiluvchi Allohdir. As-Satir bandalarning ayiblarini, xatoliklarini, gunohlarini insonlar orasida echib, ularni rasvo qilmasdan yo'g'iguvchi degan ma'noda. Al-G'ani mutlaq tangdossiz kamolatga va tangdossiz qudratga ega bo'lganlikdan bandalardan hech biriga muhtoj bo'lmagan, butun maxluqot uningga muhtoj bo'lgan va uning in'omi, yordami hech qachon to'xtab qolmaydigan zot degan ma'noda. Al-Karim yaxshilikqa ko'p, ata ehsoni mo'l, xolgan bandasiga so'rasin yoki so'ramasin, xolgancha beradigan zot. Al-Akram saxiylikda ata ehson qilishda tangdishi yo'q, yaxshilik faqat uning qo'lida bo'lgan, mu'minlarga o'z fazlidan in'om qiladigan, kofirlarni va osiylarni kechiktirib o'z adolati bilan jazolaydigan zot. Al-Vahhab ko'p berguvchi, badalsiz berguvchi va so'rmasimi ata ehson qilguvchi zot. Al-Javvad hisobsiz berguvchi, bandalarga fazli ehson qilguvchi, mu'minlarga texmi ko'p berguvchi zot. Al-Vadud haqiqiy mu'min bandalarni yaxshi ko'radigan, ularga eng oliy mukofotlarni beradigan, ulardan rozi bo'ladigan va amallarini qabul qiladigan shafqatli zot. Al-Mu'ti xolgan bandasiga yaxshilik xazinalaridan hisobsiz berguvchi,
mo'min bandalarga ma'naviy boyliqdan texmi ko'p nasiba berguvchi zot. Al-Vasi', yaxshiliqi ko'p, ata ihsoni sonsiz, podshohligi, ulug'ligi, mag'firati keng, shafqati cheksiz zot. Al-Muhsinu, zotida, sifatlarida, ismlarda kamoliyatning eng yuqori pallasi bo'lgan, har shayga ato ihsonini putib bandalarga hamisha yaxshilik ato qiladigan zot. Ar-Raziqu, butun xalqiga rizq berguvchi, maxluqotni rizqlantirishni o'z ustiga olgan zot. Ar-Razzaqu, Allohning butun maxluqotlarini hamisha rizqlantirib turadiganligini ifodalaydigan ism. Chunki Alloh taolo bandalarga ular so'ramasimi rizq beradi. Hatto gunohkorlarga, kuffarlarga rizq beradi. Al-Latif, ishlarning va shaylarning inchik taraflarini bilguvchi, hech narsa uningga pinhon qolmaydigan, yaxshiliklarni bandalarga ular his qilmagan shaklda hisobsiz yetkazib beradigan zot. Al-Xabir, shaylarning yo'shirin taraflarini, xuddi oshkora taraflarini bilgandek to'liq bilguvchi, ilmi, ma'lumoti hammani o'z ichiga olguvchi zot. Al-Fattah, yaxshilik xazinalaridan, rahmatidan va rizqdan o'z hikmatining taqozosiga asosan xohlagancha ochadigan va bandalarni ta'minlaydigan zotdir. Al-Alimu, shaylarning oshkora va yo'shirin, ichki va tashqi butun taraflarini tafsili va aniq bilguvchi, o'tmish, hozir va kelajakka oid ishlarning hammasini bilguvchi zotdir. Al-Barru, bandalarga va jimi maxluqotlarga ata ihson qilishda qo'li keng, berganlarini hech kim sanab bo'lolmaydigan, va'dasida rostchil, bandalarning xatoliklari va gunohlarini kechirguvchi, ularga yordam qilguvchi va qo'g'dug'uvchi zotdir. Al-Hakim, har ishni hikmat bilan joyida qilguvchi, qilganlarda hech qanday nuqsonlik yoki ziyodalik bo'lmaydigan zotdir. Al-Hakim, bandalarning o'ttirisida adolat bilan hukm qiladigan, hech kimga qilcha haqsizlik qilmaydigan, insonlar orasida adolat mezoni qilib, ulug' Qur'on Karimni tushirgan zotdir. Al-Shokir, itoat qiluvchilarni maqtaydigan va sha'nini ko'taradigan, oz amalga ko'p savob beradigan, ne'matga shukr qiluvchilarga dunyo va oxiratda texmi ziyoda qilib beradigan zotdir. Al-Shakur, bandalarning oz amallari uning dargohida ko'p bo'lib qabul qilinadigan, mukofotini aslab beradigan zotdir. Allah bandalarının qilgan shukrlarga savob beradi va ibodatlarni qabul qiladi. Al-Jamil, zotida, ism sifatlarida va butun ishlarda go'zal, barcha go'zalliklarning manbai bo'lgan zotdir. Al-Majid, osmonlar va zimindagi mutlaq iftixor, hurmat, izzat va qadr-qimmatga sazobar bo'lgan zotdir. Al-Valiy, maxluqotning ishlarini boshqaruvchi, podshohlikni mukammal idora qilguvchi, mu'minlarga yordam va nusrat berguvchi zotdir. Al-Hamid, zoti, ism sifatlari va butun ishlari maqtalg'uvchi, bayashatliq va qiyinchilik, qattiqlik va xushalliq ham holatda madihiya o'qilg'uvchi, maqtashqa, shukr qilishga haqiqiy haqliq bo'lg'uvchi zotdir. Al-Mavla, parvishchi, podshoh, xo'jayin, mu'minlarni qo'llag'uvchi va ularga yordam qilg'uvchi zotdir. An-Nasiru, yordami bilan xohlagan bandasini qo'llag'uvchi, u yordam berganlarga g'olib kelguvchi bo'lmagan, u xor qilganni izzatli qilguvchi bo'lmagan, hamisha har ishda hammaga g'olib kelguvchi zotdir. As-Sami'u, har qanday chaqiriq, munojotlarni, duolarni anglab turg'uvchi, har qanday maxfiy va oshkora ovozlarni anglag'uvchi, duo qilguvchining duosini qabul qilguvchi va tilganlarini berguvchi zotdir. Al-Basiru, yo'shirin va oshkora amallardagi butun shaylarni va harakatlarni ko'rib turg'uvchi, har qanday maxfiy narsani mayli cho'ng bo'lsin, mayli kichik bo'lsin, nihoyatda aniq va ochiq ko'rguvchi zotdir. Ash-Shahidu, bandalarni ko'zatguvchi, o'zining yagona iloh ekanligiga, adolat bilan ish qildiganligiga guvoh bo'lguvchi, mu'minlarning rostchilligiga guvohlik berguvchi zotdir. Ar-Raqibu, bandalarning oshkora va yo'shirin jimi ishlarini bilib, gap so'zlarini, hatto yo'shirin paranglarini anglab, ularni ko'zitib turg'uvchi, bir lahzada hammani idora qilib, bilib, ko'zitib ulgurguvchi zotdir. Ar-Rafiqu, ishlarda, belgilamalarda, taqsimotlarda,
mehribonlikni oldingi o'rinda qo'yg'uvchi, bandalarga hamisha mehr shafqat bilan muomala qilg'uvchi, ular toqat qilolmaydigan ishlarni taklif qilmaydigan zotdir. Ar-Raqibu ilmi, qudrati va shafqati bilan butun xalqqa, ularning go'ran tomirlaridanmi bak yaqin mo'minlarga yordami, nusrati va mehribonlik bilan hamisha yaqin turg'uvchi zotdir. Al-Mujibu duo qilg'uvchining duosini, so'rg'uvchining talablarini qabul qilg'uvchi, hikmati va ilmining taqozosiga asosan xohlagancha berguvchi zotdir. Al-Muqitu rizqlarni va oziqliqlarni yaratgan, maxluqotlarga ularni yetkazib berishga kafolatlik qilgan, bandalarni va ularning rizqlarini, sharkatlarini nuqsonsiz muhofazat qilib turg'uvchi zotdir. Al-Hasibu bandalarning din va dunyolik ishlarining hammasiga kifoya qilguvchi, mo'minlarga alohida in'om qilguvchi va ularni qo'g'dug'uvchi, bandalarning dunyoda qilganlarining hisobini olg'uvchi zotdir. Al-Mu'minun payg'ambarlarning va mo'minlarning rostligiga guvoh bo'lg'uvchi, tasdiqlovchi, yaxshi ish qilganlarga qiyomat kunida zulm qilmasdan, kam qilmasdan ajrlarini to'liq berishga kafolatlik qilib, ularni xotirjam qilg'uvchi zotdir. Al-Mannan ata ihsoni bak ko'p, ne'matlari nihoyatda mo'l, bandalarga yaxshiliklari hisobsiz zotdir. At-Tayyibu har qanday bir yetarsizlik yoki ayib nuqsonlardan pok, mutlaq kamolat egasi, bandalarga ata ihsonlari ko'p, faqat haloldan topgan zakot va sadiqalarni, shundaqla yaxshi niyat bilan qilingan amallarni qabul qiladigan zotdir. Ash-Shafi dillarga va tanlarga shifolik berguvchi zotdir. Har qanday bir kasallikning shifosi qo'lida bo'lgan, saqayishini xohlagan kasal uchun davolanish yo'llarini va foydali dorilarni muyassar qilib berguvchi zotdir. Al-Hafiz mo'minlarni va ularning amallarini qo'g'dug'uvchi va butun insonlarni, shundaqla jimi maxluqotni parvish qilib turg'uvchi zotdir. Al-Vakil olamlarni idora qilish ishini o'z ustiga olgan, yaratish va boshqarish ishlarida yagona bo'lg'uvchi, ishlarni uningga topshirgan, itoatman mo'minlarning ishlariga ega bo'lg'uvchi, ularga halol rizq tepish, ibodat va butun hayotlik ishlarida yordam berguvchi va ularning qilgan shukrlari uchun ne'matini ziyoda qilib berguvchi zotdir. Al-Xallaqu Allohning yaratganlarining ko'pligiga dalolat qiladigan ism. Alloh hamisha yaratib turadi, yaratquchiligi bilan abadiy sifatlanadi. Al-Xoliqu har narsani tangdossiz, o'rnaksiz holda o'zi yolg'iz yaratquchi zotdir. Al-Bari'u o'zi taqdir qilib belgilaganlarini vujudga chiqaruvchi zotdir. Al-Musavviru har bir maxluqotni o'zining hikmati taqazzo qilgan shaklda shakllantiruvchi va go'zalliklarni yaratuvchi zotdir. Ar-Robbu maxluqotlarning ne'matlari va ata ihsonlari bilan parvish qiluvchi zot. Allah o'zining itoatman mo'min bandalarni maxsus tarbiyalaydi va yetishtiradi. Chunki u yaratuvchi va ega bo'lg'uvchi xo'jayindir. Al-Azim zotida, ism sifatlarida va jimi ishlarda mutlaq kamolat va mutlaq ulug'liqqa ega zot. Shuning uchun bandalarning uni ulug'lashi va qadrlashi farzdir. Shundaqla uning buyruq va cheklamalarini ulug'lash farzdir. Al-Qohiru maxluqotlar ustida hukmronlik qilguvchi, ularni ixtiyoriy va ixtiyorsiz holda o'ziga bo'ysundiruvchi zotdir. Al-Qahhoru bu Alloh taolaning qahr qilguvchi kuch-quvvatga ega ekanligini bildiradigan sifati bo'lib, uning qohir sifatining mukammalligini ifodalaydi. Al-Muhayminu har shayni idora qilguvchi va qo'g'dug'uvchi. Shundaqla uning har tarafini o'z kontrol ostida tutuvchi zotdir. Al-Azizu izzat va qudrat ma'nolarining hammasini o'ziga mujassam qilgan, hech kimga mag'lub bo'lmaydigan, hech kimga hech ishda muhtoj bo'lmaydigan, uning iznisiz hech narsa o'rnidan midirlamaydigan, mislsiz qudrat va kuch egasi bo'lgan zotdir. Al-Jabbaru xohishini amalga oshirishda, bandalarni qahr va hukmronligi ostida tutishda, hammani o'z hukmronligiga bo'ysundirishda mutlaq kuch-quvvatga ega zot. Al-Mutakabbiru har qanday yetarsizlikdan xoli, bandalarga o'xshab qilishdan va ularga haqsizlik qilishdan yiroq. Kattalik va cho'nglik egasi, o'zidan bu kattaligini talashquvchilarning adabini berguvchi zotdir.
El-Kabiru zatida, ism sifatlarida va jimi ish faoliyatlarida katta va ulug'. Hamma uning ulug'ligi va kattaligi oldida kichik va oddiy sanaladigan zot. Al-Hayyu o'zining katta maqomiga loyiq holda hayo egasi bo'lgan zot. Allohning hayosi saxiylik va fazli ihsonini va buyukligini taqozo qiladigan hayodir. Al-Hayy haqiqiy mangulik hayotning egasi, uning yagona manbai, hamisha hayot turadigan, qat'iy o'limga mahkum bo'lmaydigan zot. Al-Qayyum o'z zoti bilan hamma ishni iroda qiluvchi, maxluqotlarning yordamidan bejat bo'luvchi va osmonlar ham zimindagi hamma narsani yolg'iz idora qiluvchi, hamma uningga muhtoj bo'luvchi zotdir. Al-Varisu butun mavjudot yo'qolgandan keyin davom qiluvchi, bu dunyodagi hamma narsa fanilikqa yuz tutgandan keyin hammani o'z dargohiga qaytaruvchi, insonlar erishgan ne'matlarning haqiqiy egasi va hammaning hisobini olg'uvchi zot. Ad-Dayyanu butun mavjudotni bo'ysundiruvchi va idora qiluvchi, bandalarning qilganlariga mukofot, jazo berguvchi, yaxshilarning yaxshiligiga ko'p savob berguvchi, yomonlik qilganlarni kechirguvchi va qilganlarga ko'ra jazolovchi zotdir. Al-Maliku xalqi ustida mutlaq hukmronligi bo'lgan, xohlagan ishga buyurib, xohlagan ishdan to'sadigan, hammani xohlagancha tasarruf qiladigan haqiqiy podshoh. Maliku hammaning egasi, koinotning, insonlarning, pul-molning va barcha shaylarning haqiqiy igdorligi qo'lida bo'lgan, igdorchiligi barcha maxluqotlar yo'q qilingan vaqtda davom qiladigan zot. Al-Maliku mutlaq podshohlikqa dalolat qiladigan ism bo'lib, Al-Maliku podshoh so'zidan cho'nqur ma'noga ega. As-Subbuh har qanday ayib va nuqsondan butunlay pok zotdir. Barliq go'zal kamoli sifatlar Allohga mansub. Al-Quddus qaysi bir tarafdan bo'lsin, har qanday bir nuqsonlik va yetarsizliklardan pokdir. Chunki Alloh mutlaq kamoli sifati bilan sifatlangan yagona zotdir. Assalomu ism sifatlarda va butun ishlarda har qanday nuqson va kamchiliklardan xoli. Dunyo va oxiratdagi barliq tinchlik va salomatliklarning manbai bo'lgan zotdir. Al-Haqqu ilohlikda, ism sifatlarda haq ekanligida qilchi shak bo'lmagan, uningdan boshqa haqiqiy iloh ma'bud bo'lmagan zot. Al-Mubinu yagona ilohlikda, hikmatlarda va rahmatida ochiq, aniq va oshkora bo'lgan, bandalarga haqqa agishish uchun haq yo'lni ochiq ko'rsatib berguvchi zot. Al-Qaviyyu tangdossiz kuch-quvvatning va mutlaq ixtiyorning yagona egasi bo'lgan zot. Al-Matinu kuch-quvvatda, qudratda eng mahkam, hech qanday ishda charchab qolmaydigan, jafo tortib qolmaydigan zot. Al-Qodiru hammaga kuchi yetadigan, osmon va zaminda hech narsa uni ojizlashtira olmaydigan va xohlagan narsani o'z xohishi bilan vujudga chiqaradigan zot. Al-Qodir Al-Qodiru sifatining eng yuqori ifodasi bo'lib, Allohning mutlaq kuch-quvvat va saltanat egasi ekanligini ta'kidlaydi. Al-Muqaddiru Allohning o'zi taqdir qilgan ishlarni yurgizishda tangdossiz iftixor va kuch-quvvatga ega ekanligini ta'kidlaydigan sifat. Al-Aliyyu hammadan ustun va yuqori degan ma'noda bo'lib, Alloh taolaning zotining, qahri kuchining va sha'nining ustunligini ifodalaydigan sifat. Al-A'la har narsaning hukmronligi u Alloh taolaning qo'lida va uning xohishi ostida ekanligini, uning martaba va ulug'liq jihatda hammadan yuqori va eng ustunligini ifodalaydigan sifat. Al-Muta'alu ulug'ligi va qudrati oldida har narsa xorliq oldiga tushib qoladigan, tangdishi bo'lmagan, balki har narsa va har qanday maxluqot uning tasarrufi, podshohligi va qahri ostida bo'ladigan zotdir. Al-Muqaddamu har narsani o'z xohishi bo'yicha o'rlashtiradigan, ilmi va hikmatining taqozosiga asosan xalqlardan ba'zisini ba'zisiga ustun va yoki ilgari qiladigan zotdir. Al-Muqavviru shaylardan xohlaganlarni ilgari yoki ustun qiladigan, xohlagan ishni o'z xohishi bo'yicha kechiktiradigan, bandalarni tavba qilsin deb ularning gunohlari sababli jazolashni kechiktiradigan zotdir. Al-Musairu shaylarning qimmatini, o'rnini, darajasini va ta'sirini xohlagancha ko'taradigan yoki kam qiladigan, hikmatiga asosan ba'zi narsalarni qimmatlik
va ba'zisini qimmatsiz qiladigan zotdir. Al-Qabitu ajili toshqanlarning jinini oladigan, ba'zi bandalarni sinash uchun ularning qudratini, kuchini va qobiliyatini, shundaqlar rizqini tor qiladigan zotdir. Al-Basitu rahmati, shafqati bilan ba'zi bandalarning rizqini mo'l, turmushini bayoshat qiladigan, ondan hikmati bo'yicha ularni sinaydigan, tavba qiluvchilarga mag'firat qo'lini sunadigan zotdir. Al-Avvala hech narsa yo'q vaqtimi bo'lgan, hamma narsa uning yaratishi va ijod qilishi bilan paydo bo'lgan, o'zining boshlanish tarixi bo'lmagan zotdir. Al-Axiru har narsa fani bo'lgandimi davom qiladigan, hamma narsa oxiri uning dargohiga qaytadigan, tuganchisi yo'q mangulik boqiy zotdir. Az-Zohiru hammadan ustun, hamma narsaning ustida oshkora bo'lg'uvchi, qudrati namoyon bo'lib turg'uvchi, hammaga homiy va hammani idroq qilg'uvchi zotdir. Al-Batinu ko'zlardan maxfiy, bandalarga ilmi, qudrati, himoyasi va qo'g'dishi jihatdan eng yaqin zotdir. Al-Vitru o'zi yakkigona, ilohligida biror sheriki yoki o'xshishi bo'lmagan, bolaga yoki yordamchiga muhtoj bo'lmagan zotdir. As-Sayyidu maxluqotlari ustida mutlaq hokimiyat egasi, ularning podshohi va yaratquchisi bo'lgan zotdir. As-Samadu hech kimga muhtoj bo'lmagan, xo'jayinligida, maxluqotlari ustida hukmronligida tangdishi bo'lmagan, hamma uningga muhtoj bo'lgan, maxluqotlarni rizqlantiradigan va ulardan rizq kutmaydigan yagona zotdir. Al-Vahidu zotida, ilohligida, jimi sifatlarida, ish faoliyatlarida yagona zotdir. Al-Ahadu butun kamolatlarda yagona bo'lib, o'xshishi bo'lmagan, birligiga e'tiqod qilish, ibodatni uningga xolis qilish zarur bo'lgan tangdoshsiz zot. Alloh taolaning ismlari bilan sifatlari o'rtasidagi farq. 49-savol. Alloh taolaning ismlari bilan sifatlari o'rtasida qanday farqlar bor? Javob. Alloh taolaning ismlari bilan sifatlari o'rtasidagi farq tuvandagi ikki ishda ifodalanadi. Birinchi, Alloh taolaning zotiga va uningdagi sifatlarga vakillik qiladigan har qanday ism Alloh taolaning ismlaridan sanaladi. Masalan, bilguvchi, anglag'uvchi, ko'rguvchi deganga o'xshash. Alloh taolaning zotidagi asl sifatlarni ifodalaydigan har qanday sifat Alloh taolaning sifatlaridan sanaladi. Masalan, hikmat, ilm, ko'rish, anglash deganga o'xshash. Demak, Alloh taolaning ismlari uning zoti va sifatlaridan iborat ikki ishni ifodalaydi. Ammo Alloh taolaning sifatlari faqat uning sifatlarini ifodalaydi. Ikkinchi, Alloh taolaning sifatlari uning ismlaridan ko'p. Uning sifatlaridan ismlari turlanmaydi. Masalan, Alloh taolaning kelish, berish, turish deganga o'xshash sifatlarni ism o'rnida qo'llanib, kaguvchi, bog'uvchi, turg'uvchi degili bo'lmaydi. Chunki Alloh taolaning bunday ismlari yo'q. Shuningdek, Alloh taolaning ish-harakatlaridan ismlari turlanmaydi. Masalan, g'azablanish Alloh taolaning ish-harakatlaridan biri. Ammo uningdan g'azablanguvchi deb ism turlanmaydi. Chunki Alloh taolaning g'azab qiluvchi deydigan ismi yo'q. Alloh taolaning ismlaridan har biri uning zotiga vakillik qilish bilan bir vaqtda uningdagi muayyan bir sifatni ifodalaydi. Masalan, Alloh taolaning Rahman ismining rahmat degan sifatni, ko'rguvchi degan ismining ko'rish degan sifatni, anglag'uvchi degan ismning anglash degan sifatni ifodalaganiga o'xshash. Alloh taolaning sifatlari o'rtasidagi farq. 50-savol. Alloh taolaning sifatlari qanchaga bo'linadi? Javob. Alloh taolaning sifatlari zoti sifat, fe'li sifat deb ikkiga bo'linadi. 51-savol. Alloh taolaning zoti sifatlari qanday sifatlar? Javob. Alloh taolaning zoti sifatlari azaldan Alloh taolaning zotida bo'lgan, hamisha shundoq davom qiladigan sabit sifatlarini ko'rsatadi. Masalan, Alloh taolaning hayot, ilm, qudrat qatorliq doimiy sifatlariga o'xshash. 52-savol. Alloh taolaning fe'li sifatlari qanday sifatlar? Javob. Alloh taolaning fe'li sifatlari asli o'zgarmaydigan, ammo natijasi o'zgarib, yangilanib turgan sifatlarni ko'rsatadi. Masalan, yaratish, rizq berish, kechirish, jazolash qatorliq yangilanib, takrorlanib turadigan sifatlarga o'xshash. Allohning zoti sifatlari. 53-savol. Allohning zoti sifatlari qaysilar? Javob.
Allohning zoti sifatlari ko'p. Tövəndə ulardan 8 sifatni bayon qilish bilan kifoyalanamiz. Birinchisi hayyun, hamisha tirik bo'lg'uchi. Ikkinchi alimun, hammani bilguvchi. Uchinchi qodirun, hammaga kuch yetirgan qodir. To'rtinchi muridun, iroda qilg'uchi. Beshinchi mukavvinun, ijod qilg'uchi. Oltinchi mutakallimun, so'zliguvchi. Yettinchi sami'un, anglag'uchi. 8. basirun, ko'rguvchi. 54. savol. Allohning tirik ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh azaldan tirik bo'lib, u hargiz o'lmaydi. Allohning tirikligi jon va jism bilan bo'lmasdan, balki u o'ziga loyiq sifati bilan tirikdir. Bir Allohdan boshqa haqiqiy iloh yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. 55. savol. Allohning hammani bilguchi ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh hammani bilib turg'uchidir. Koinotdagi shaylarning hech biri uning ilmining sirtida emasdir. Allohning bilishi aql va zehn bilan bo'lmasdan, balki u o'ziga loyiq sifati bilan bilguchidir. Alloh hamma narsani bilguchidir. 56. savol. Allohning hammaga qodir ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh hamma narsaga kuch yetguchidir. U hech narsadan ojiz kelmaydi. Hech narsa uningga g'olib kelinmaydi. Alloh hamma narsaga qodirdir. 57. savol. Allohning iroda qilg'uchi ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh mutlaq ixtiyor egasi bo'lib, hamma ish Allohning irodasi bilan bo'ladi. Allohning irodasi va xohissiz hech narsa vujudga chiqmaydi. Alloh xolig'ini qilg'uchidir. 58. savol. Allohning so'zliguchi ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh azaldan so'zliguchi bo'lib, Qur'oni Karim Allohning so'zidir. Allohning so'zlishi til va og'iz bilan bo'lmasdan, balki u o'ziga loyiq sifati bilan so'zliguchidir. Alloh Musoga bevosita so'z qildi. 59. savol. Allohning ijod qilguvchi ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh butun maxluqotning paydo qilguvchisidir. Koinot va uningdagi barliq shaylar Allohning yaratishi va ijod qilishi bilan paydo bo'lgandir. Alloh hamma narsani yaratquchidir. 60. savol. Allohning anglag'uvchi ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh har qanday ovozlarni, duolarni va munojatlarni anglag'uchidir. Allohning anglishi quloq bilan bo'lmasdan, balki u o'ziga loyiq sifati bilan anglag'uchidir. Alloh hammani anglab turg'uchidir, bandalarining ahvolini bilib turg'uchidir. 61. savol. Allohning ko'rguchi ekanligiga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Alloh hammani ko'rib turg'uchidir, hatto qorong'u kechada qora tosh ustidagi qora chumolilarning harakatlarini mo aniq ko'rib turg'uchidir. Alloh bandalarini va ularning hamma ishlarini ko'rib turg'uchidir. Alloh taoloni ko'z bilan ko'gili bo'lmaydi. 62. savol. Alloh taoloni ko'z bilan ko'gili bo'lamdi? Javob. Islom ulamolari Alloh taoloni bu dunyoda ko'gili bo'lmaydiganligini, faqat mu'minlarning uni jannatda ko'radiganligini qarorlashtirgan. Bu kunda saodatmanlarning yuzlari nurliq bo'ladi, ular Parvardigorga qarab turadi. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ruhiy olamlar. 63. savol. Ruhiy olamlar degan qanday olamlar? Javob. Ruhiy olamlar insonlarning hissiy a'zolari orqali idrok qilinmaydigan yoshirin olamlar demakdir. Koinotdagi shaylar ikki turlikdir. Ularning biri insondagi hissiy a'zolar orqali belgili bo'ladigan shaylar bo'lib, ular odam, hayvon, tog', daryo, terim, o'simlik va boshqa har qanday moddiy shaylar. Yana biri hissiy a'zolar orqali belgili bo'lmaydigan shaylar bo'lib, ular farishtalar, jinlar, shaytonlar va boshqalar. Bu xil shaylarni insonlar hissiy a'zolar bilan idrok qilinmaganliklari uchun bular g'aybiy olamlar yoki ruhiy olamlar deb ataladi. 64. savol.
İnsanlar hissi a'zolari orqali bilolmagan shay'larni qandoq biladi? Javob: İnsanlar hissi a'zolari orqali bilolmagan shay'larni ishonchli xabarlar orqali bilalaydi. Masalan, mikrob va bakteriyalarni odatdagi insonlar bilamizmi? Tibbiy mutaxassislarning xabariga asoslanib, bularning borligidan hech shak qilmaganidek, yoki Amerikani ko'rmagan odam Amerika degan davlatning bor ekanlik xabarini anglash orqali Amerikaning borligidan qat'iy shak qilmaganidek, musulmonlar g'aybiy olamlarni hissi a'zolari bilan bilolmagan bo'lsa-mu, Qur'on va hadislarning xabarlari orqali ularning borligini biladi yoki ularga qat'iy shak qilmasdan ishonadi. Farishtalarga iymon keltirish. 65-savol. Farishtalar qandoq bandalar? Javob: Farishtalar ro'yi olamlarning biridir. Ular ko'rinmaydigan olamning bir qismi. Mohiyat jihatda ularda biror narsa iste'mol qilish yo'q, hamda uxlashga muhtoj emas. Ular er yoki ayol deyilmaydi. Farishtalarda inson va hayvonlarda bo'lganidek shahvoniylik yo'qdir. Farishtalarning borligiga iymon keltirish iymonning asosli moddalaridan biridir. Ularga inkor qilish kufrning jumlasidandir. 66-savol. Farishtalarga qandoq iymon keltirish kerak? Javob: Allohning farishtalarining borligi haqdir. Ular hamisha Allohning toat ibodati bilan mashg'ul bo'luvchi hurmatlik, itoatchan va gunohsiz bandalardir deb iymon etish kerak. Farishtalarga iymon keltirish o'z ichiga oladigan haqiqatlar. 67-savol. Farishtalarga iymon keltirish nimalarni o'z ichiga oladi? Javob: Farishtalarga iymon keltirish tuvandagi 4 masalaga ishonib e'tiqod qilishni o'z ichiga oladi. Birinchi, ularning borligiga ishonish. Chunki farishtalarning bor ekanligiga ishonish islom dinining asosli aqidalaridan sanaladi. Ikkinchi, Jibril, Israfil, Mikoil va Azroillarga o'xshash bizlarga ismlari ma'lum bo'lgan farishtalarga tafsili, ismlari bizlarga ma'lum bo'lmagan jimi farishtalarga ijmoiy iymon keltirish. Uchinchi, Jibrilga o'xshash bizga sifatlari ma'lum bo'lgan farishtalarning sifatlariga ishonib e'tiqod qilish. To'rtinchi, farishtalarning vazifalari va amallaridan bizga ma'lum bo'lganlarga ishonish. Masalan, Jibrilning vazifasi Alloh bilan uning payg'ambarlari o'rtasida elchilik qilish. Azroilning vazifasi ajli to'shqanlarning jonlarini elish. Mikoilning vazifasi Allohning amri bilan shamollarni qo'zg'ash orqali bulutlarni harakatlantirib, zaminning Alloh xohlagan joylariga yomg'irlarni yog'dirish. Israfilning vazifasi qiyomat qoyim bo'lish oldida birinchi qatimliq so'rgib puvlash orqali bu dunyo hayotining oxirlashganligini va oxirat olimi boshlangan kunida ikkinchi qatimliq so'rib puvlash bilan insonlar tirildirilishga boshlaganligini e'lon qilishdir. 68-savol. Farishtalar nimadan yaratilgan? Javob: insonlar tuproqdan yaratilgan bo'lsa, farishtalar nur, ya'ni yorug'likdan yaratilgan. Alloh odamni tuproqdan yaratdi. Farishtalar nurdan yaratilgan. Farishtalarning xarakteri va vazifalari. 69-savol. Farishtalarning xarakteri qandoq? Javob: Farishtalarning xarakteri Allohga mutlaq ibodat qilishdan iboratdir. Ularda kamchilik o'tkazish va Allohga osiylik qilish yo'qdir. U farishtalar Allohning buyrug'idan chiqmaydi. Nimaga buyurilsa, shuni ijro qiladi. 70-savol. Farishtalarning vazifalari nima? Javob: Farishtalardan har birining Alloh tarafidan topshirilgan ayrim vazifalari bordir. Ularning ba'zilari bandalarning yaxshi-yomon amallarini xotirlash bilan mashg'ul bo'lsa, ba'zilari insonlarni kecha-kunduzning baloyi ofatlari va xavf-xatarlardan muhofazat qilish bilan mashg'uldir. Ba'zilari bandalarning jonlarini qabzruh qilish bilan mashg'ul bo'lsa, ba'zilari o'lganlardan so'roq savol qilish bilan mashg'uldir. Ularning ba'zilari Qur'on o'qilgan, Alloh yod qilingan o'rinlarga va masjidlarga berib ularga Allohdan mag'firat va rahmat tilash bilan mashg'ul bo'lsa, ba'zilari hamisha Allohga sajda qilish orqali Allohni madiylash bilan mashg'uldir. Farishtalarning mashhurlari Jibril, Azroil, Mikoil va Israfil alayhissalomlardir. 71-savol. Hissi a'zolar orqali belgili bo'lmaydigan narsalarga ishonmaydiganlarga nima deymiz? Javob: Hissi a'zolar orqali bililmagan shay'lar yo'q deb inkor qilish to'g'ri emas. Chunki agar bu shay'larga inkor qilmoqchi bo'lsak, oldi bilan ko'ngil, jon,
aql va vijdon qatorliqlarga inkor qilishimizga to'g'ri keladi. Chunki bularni hissiy a'zolar orqali bilgili bo'lmaydi, ko'rgili bo'lmaydi. Ko'ngil, jon, aql qatorliqlarning qanday ekanligini ko'rgan kishi yo'q. Halbuki dunyoda hech kim tirik narsada jonning aql o'shi joyida bo'lgan odamda aql va ko'ngilning borligini inkor qila olmaydi. 72-savol. Farishtalar nada? Javob. Allohning belgilamasi bo'yicha farishtalarning ko'p qismi osmonlarda turib, Allohning amr farmonlarini ijro qilsa, ularning bir qismi zaminda yurib, Allohning buyruqlarini yurgizadi. Demak, ular osmonlar bilan zamin orasida Allohga itoat qilish yo'lida sayr qiladi. Jinlar va shaytonlarning haqiqati. Jinlar va ularning xarakteri. 73-savol. Jinlar qanday toifalar? Javob. Jinlar farishtalarga o'xshash g'aybiy olamdan bo'lib, farishtalarni ko'rgili bo'lmaganidek, jinlarni ko'rgili bo'lmaydi. Jinlarning borligiga ishonish iymonning asosli moddalaridan bo'lmasa-mu, ularning borligiga ishonish iymonning kerakli moddalaridan biri. İnkar qilish kufrning jumlasidan sanaladi. Chunki Qur'on Karimda jinlarning borligi ochiq bayon qilingan. Ularning borligiga inkor qilish Qur'on Karimning xabarlariga inkor qilganlik bo'lib, Qur'on Karimning xabarlariga inkor qilgan kishi kofir bo'ladi. 74-savol. Jinlar nimadan yaratilgan? Javob. Farishtalar yorug'likdan, nurdan yaratilgan bo'lsa, jinlar o't yalqinidan yaratilgan. Jinlarni ilgari tutunsiz o't yalqinidan yaratgan edik. 75-savol. Jinlarning xarakteri qanday? Javob. Jinlarning xarakteri insonlarning xarakteriga o'xshashdir. Ya'ni ularning orasida insonlarga o'xshash musulmon, yaxshi taqvodorlarmi, yomon gunohkor osiylarmi bordir. Alloh Qur'on Karimda jinlarning so'zlarini hikoya qilib mundaq deydi. Bizdan musulmonlar va haq yo'ldan chiqquvchilarmi bor, musulmon bo'lganlar to'g'ri yo'lni izlagan bo'ladi. 76-savol. Jinlarmi qilmishlardan javobgarlikka tortilamdi? Javob. Jinlarmi qiyomat kunida insonlarga o'xshash bu dunyodagi barliq yaxshi yomon qilmishlardan albatta javobgarlikka tortiladi. Ularning orasidami yaxshi ishlarni qilib, Allohni rozi qilganliklari savobga erishganidek, yomon ishlarni qilib, Allohga osiylik qilganlari azobga duchor bo'ladi. Chunki ularmi insonlarga o'xshash Allohga e'tiqod va ibodat qilishga chaqirilgan va ibodat uchun yaratilgan maxluqotdir. Allah bu haqda mundaq deydi. Jinlarni, insonlarni faqat menga ibodat qilish uchun yaratdim. Ya'ni mening istaginim bo'yicha va men rozi bo'ladigan shaklda yashasin deb yaratdim. 77-savol. Jinlar g'ayibni bilamdi? Javob. Jinlarmi insonlarga o'xshash g'ayiblarni bilmaydi. Chunki g'ayiblarni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Lekin jinlar insonlar ko'rmagan ba'zi narsalarni ko'ra oladi. Shaytonlar va ularning xarakteri. 78-savol. Shaytonlar qanday maxluqotlar? Javob. Shaytonlar jinlardan kelib chiqqan kofirlar bo'lib, ular insoniyatning ashaddiy dushmanidir. Shaytonlar hamisha insonlarni to'g'ri yo'ldan ozdirish uchun tirishadi. Shaytonlarmi jinlarga o'xshash jismsiz maxluqot bo'lib, ularni ko'rgili bo'lmaydi. Ammo ular bizlarni ko'radi. Shaytonlar har qanday yo'llar bilan insonlarni to'g'ri yo'ldan ozdirib, o'zlarining ta'valaridan qilib olishga tirishadi. Shunga Alloh taolo insonlarni shaytonlarning yomonliklaridan va ozdirishlaridan saqlanishga va hamisha Allohga sig'inib panoh tilashga buyurgan. 79-savol. Iblis degan nima? Javob. Iblis shaytonlarning otasi. U jinlardan kelib chiqqan razil maxluqdir. Iblis eng ashaddiy kofir bo'lib, uning kofir bo'lib ketishining sababi mundaq. Alloh taolo Odam alayhissalomni yaratib bo'lgandan keyin iblisni butun farishtalar bilan birlikda Odam alayhissalomga hurmat bildirish uchun sajda qilishga buyurganda, hamma farishtalar sajda qilsa, iblis takabburlik qilib Allohning buyrug'ini o'rindashdan bosh tortadi. Bu sababdan Alloh uni o'z himoyasidan qo'g'lab, kofirlarning qatoridan qilib o'tadi. Iblis Odam alayhissalomning sababi bilan Allohning la'natiga uchrab, kofir bo'lib ketganligi uchunla Odam alayhissalomning ashaddiy dushmaniga aylanadi. Natijada uni ozdirib, uning jannatdan chiqib ketishiga sababchi bo'ladi. Shuningdan boshlab iblisning avlodlari bo'lgan shaytonlarmi Odam alayhissalomning avlodlari bo'lgan insonlarga mangulik dushman bo'lib kelmoqda. 80-savol. Shaytonlarning xarakteri qanday?
Javob. Shaytonlarning xarakteri butunlay yomonlikdan iborat bo'lib, shaytonlar har xil yo'llar bilan insonlarning ko'ngliga yomonlikning, ozg'unlikning vasvasalarini selish orqali ularni to'g'ri yo'ldan ozdirishga tirishadi. Alloh bu haqda mundaq deydi: Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining ta'valarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi. 81-savol. Shaytonlar kimlarni ozdira oladi? Javob. Shaytonlar Allohning itoatidan yiroqlashgan, iymoni ojiz, irodasi mustahkam bo'lmagan kishilarni ozdirib keta oladi. Ammo hamisha Allohning itoatida bo'lg'uvchi, taqvodor, irodalik va ixlosmand zotlarni shaytonlar hech bir yo'l bilan ozdirib ketolmaydi. Alloh taolo shaytonlarning otasi iblisning bu vaqtdagi iqrorini hikoya qilib mundoq deydi. Iblis aytdiki, izzating bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim ozdiraman. Ulardan faqat tanlangan bandalarning buningdan mustasno, ya'ni ularni ozdirolmayman. Allohning tanlangan bandalari iymoni komil, taqvodor, irodalik va ixlosmand zotlardir. 82-savol. Allah nima uchun shaytonlarning insonlarni ozdirishga yo'l qo'ygan? Javob. Bu dunyo imtihon va sinov dunyosi bo'lib, yomonlik bo'lmasa yaxshilikning qadr-qimmati bilinmaydi. Shunga Alloh jannatni yaratish bilan birga do'zaxni ham yaratgan. Chunki do'zax bo'lmasa, jannatning qadr-qimmati bilinmaydi. Shunga Alloh o'z hikmatiga asosan insonlarni bu imtihon dunyosiga avatish bilan birga ularning ziyniga shaytonlarni ham avatgan va shaytonlarga insonlarni ozdirish qobiliyatini bergan. Qadimda Odam alayhissalom to'g'ri yo'l va yaxshilikning, iblis bo'lsa ozg'unlik va yomonlikning vakili bo'lib kelgan bo'lsa, hozir Odam alayhissalomning avlodlaridan bir qism kishilar, ya'ni payg'ambarlar va ularga ergashgan mu'min zotlar to'g'ri yo'l va yaxshi ishlarga, shaytonlar ozg'unlik bilan yomon ishlarga vakillik qilgan holda umr surmoqda. Allohning kitoblariga iymon keltirish. 83-savol. Allohning kitoblari qanday kitoblar? Javob. Allohning kitoblari Allah payg'ambarlarga tushirgan muqaddas kitoblardir. Ular samoviy kitoblar deb ataladi. 84-savol. Allah bu kitoblarni nima uchun tushirgan? Javob. Allah bu kitoblarni insonlarni yomon yo'llardan qaytarib, bir Allohga e'tiqod va ibodat qilishdek to'g'ri yo'lga boshlab, ularni dunyo va oxiratning saodatlariga erishtirish uchun tushirgan. 85-savol. Allah tushirgan kitoblarda nimalar yozilgan? Javob. Allah tushirgan kitoblarda koinotning yaratuvchisi va uning parvarish qiluvchisi yolg'iz Alloh ekanligi va Allohdan boshqa ibodatga haqli bo'lgan ma'bud barhaq yo'q ekanligining bayoni, insonlarning dunyo va oxiratlik saodatlari uchun kerakli masalalar, ilgirki payg'ambarlar va ummatlarning qissalari, har turli foydali va nasihatlar, oxirat olimining xabarlari, duo va ibodatlarning usul va sistemalari, ijobiy va kishilik hayotning qonun, prinsiplari qatorliqlar yozilgan. Allah tushirgan kitoblar. 86-savol. Payg'ambarlarning hammasiga kitob tushirilganmi? Javob. Payg'ambarlarning hammasiga kitob tushirilgan emas. Balki ularning oz qismiga kitob tushirilgan bo'lsa-mu, ko'pinchisiga Allohdan vahiy keladi. Ular Allohdan kelgan vahiyning ro'yini ummatlarga yetkazish orqali ularni diniga da'vat qiladi. 87-savol. Allah tarafidan tushirilgan kitoblar qaysilar? Javob. Allah tarafidan tushirilgan kitoblar tuvandikilardan iborat. 1. Tavrat, Musa alayhissalomga tushirilgan. 2. Zabur, Davud alayhissalomga tushirilgan. 3. Injil, Isa alayhissalomga tushirilgan. 4. Qur'on, Muhammad alayhissalomga tushirilgan. Yuqorqilardan boshqa ba'zi payg'ambarlarga samoviy kitoblar tushirilganligi ma'lum. Ular tuvandikilardan iborat. Odam alayhissalomga 10 batlik, Ibrohim alayhissalomga 10 batlik, Shesh alayhissalomga 50 batlik, İdris alayhissalomga 30 batlik kitoblar tushirilgan. Bular suhuf deb ataladi. 88-savol. Bu kitoblar Allohdan qanday ravishda tushirilgan? Javob. Qur'on Karimdan ilgari samoviy kitoblar payg'ambarlarga Alloh tarafidan divan qilingan holda bir yo'li tushirilgan bo'lsa, Qur'on Karim Allohning amri bilan Jibril alayhissalomning Muhammad alayhissalomga voqealarning talabiga va sharoitlarning taqozosiga munosib holda oz-ozdan o'qib berishi natijasida vahiy yo'li bilan to'liq 23 yil ichida tadrijiy tushirilgan. Muhammad alayhissalom Jibril alayhissalomning vasitasi bilan Allohdan topshirib olgan Qur'on Karimni
Allohdan tushgan peti kam ziyoda qilmasdan, biror harfiga chog'liq o'zgartmasdan islom ummatiga aynan yetkazish orqali o'zining payg'ambarlik burchini mukammal ado qilgan. 89-savol. Vahiy degan nima? Javob. Vahiy so'zining lug'atdagi ma'nosi ilhom deganlik bo'lib, shariat istilohidagi ma'nosi Allohning payg'ambarlarga bevosita yoki farishtalarning vositasi bilan so'z qilishi demakdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda mundaq deydi: Alloh har qanday odamga faqat vahiy orqali yoki farishta orqasida yoki farishtadan bo'lgan bir elchini evatib, o'z izni bilan uningga xohlagan vahiyni qilish orqali so'z qilgan. 90-savol. Allohning kitoblariga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Allohning insonlarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun ularga payg'ambarlarni evatib, shu payg'ambarlarning vositasi bilan kitoblarni tushirganligi va bu kitoblar orqali insonlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatib, ularni uningga chaqirganligi, ularni yomon yo'llardan to'sib, uning oqibatidan ogohlantirganligi, haq va rostdir deb iymon etish lozim. Allohning kitoblariga iymon keltirish o'z ichiga oladigan haqiqatlar. 91-savol. Allohning kitoblariga iymon keltirish nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. Allohning kitoblariga iymon keltirish tuvandagi 4 masalaga ishinib e'tiqod qilishni o'z ichiga oladi. 1. Payg'ambarlarga kelgan samoviy kitoblarning rostilla Alloh tarafidan tushirilgan haq kitoblar ekanligiga chin ishonish. 2. Alloh taolo bizga ismlarini bildirgan Qur'on, Tavrat, Injil va Zabur qatorliq samoviy kitoblarga tafsili ismlari bizga ma'lum bo'lmaganlarning hammasiga ijmoliy iymon keltirish. 3. Qur'on Karimning butun xabarlariga va boshqa samoviy kitoblarning o'zgartirishidan saqlanib qolgan xabarlardan Qur'on Karim tafsilotlariga ishonib, uni tasdiq qilish. 4. Samoviy kitoblarning Qur'on Karimda kelib, Qur'on Karim bu to'g'rida boshqacha hukm o'tirg'i qo'ymagan va amaldan qoldirmagan ahkomlarga amal qilish. Qur'on Karim. 92-savol. Qur'on Karim qanday kitob? Javob. Qur'on Karim Alloh taolaning so'zi, payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhisalomning mo'jizasi, musulmonlarning eng asosli dasturi va islom qonunshunosligining birinchi asosli manbaidir. Buningga butun islom ahli birdek ittifoqdir. Alloh taolo Qur'on Karimni ta'riflab mundaq deydi: Ey Muhammad, biz sana o'zidan ilgirki samoviy kitoblarni e'tirof qilguvchi va ularga guvoh bo'lguvchi haq kitob Qur'onni tushirdik. Ularning orasida Alloh sana tushirgan Qur'on ahkomlari bo'yicha hukm qilgan. Sana kelgan haqdan burilib, ularning nafsi xohishlariga ergashmagan. 93-savol. Mo'jiza degan nima? Javob. Mo'jiza insonlarni to'g'ri yo'lga boshlash vazifasini o'z ichiga olgan holda Alloh tarafidan evatilgan payg'ambarlarning o'zlarining rostilla Allohning elchilari ekanliklarini kishilarga isbotlab berishlari uchun Alloh ularga dalil, isbot va pokit o'rnida ato qilgan, boshqalarning qo'lidan kelmaydigan, odatdan tashqari ishlar demakdir. Qur'on Karim teksti, ma'nosi, bayon qilish uslubi, oyatlarining tarkiblanishi va badiiy ifodalash uslublari bo'yicha dunyoga doil e'lon qilib kelgan birdan-bir mangulik mo'jizadir. 94-savol. Qur'on Karimning abadiy mo'jizasidan boshqa yana qanday mo'jizasi bor? Javob. Qur'on Karimning adabiy mo'jizasidan boshqami ilmiy va kishilarni o'ziga tortishdek sehriy mo'jizalari, kelajakdan xabar berishdek mo'jizalari intayin ko'pdir. 95-savol. Qur'on Karim qancha sura va qancha oyatdan tarkib topgan? Javob. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga Alloh tarafidan tushirilgan Qur'on Karim 114 sura, 6236 oyat, 77439 sura va 325743 harfdan tarkib topgan. Qur'on Karim barobar 30 parga bo'linadi. Uning har bir parisi 2 hizbiga, har bir hizbisi 4 rubiga bo'linadi. Natijada Qur'on 30 para, 60 hizb va 244 rubidan tarkib topgan bo'ladi. 96-savol. Qur'on Karimning ilgirki samoviy kitoblardan qanday ortiqchiliklari bor? Javob. Qur'on Karimning ilgirki samoviy kitoblardan ortiqchiligi ko'pdir. Bu yerda Qur'on Karimning 7 aloyidligini bayon qilsak, shu yetarli deb o'ylayman. Ular tuvandikicha. Birinchi, Qur'on Karimdan boshqa samoviy kitoblarning hammasi insonlar tarafidan degdek o'zgartirish va burmilashlarga uchragan. Natijada ularning Allohdan tushirilgan asli kitoblari yo'qolgan. Masalan, Yahudilar Tavratni,
Hristiyanlar İncilni qayta yezib chiqqan. Allah tarafidan Musa alayhissalomga berilgan asli Tavrat bilan Isa alayhissalomga berilgan asli Injil o'zgartirish va burmilanish orqali o'z aslini yo'qotgan va keyincha yer yuzidan tamoman yo'qolgandan keyin hozirgi Yahudilarning qo'lidagi Tavrat Musa alayhissalomning vafotidan 750 yil keyin milodiyadan burungi 622-yili Azza ismli bir koin tarafidan yezib chiqilganligi ma'lum. Hozirgi xristianlarning qo'lidagi Luqa İncili, Markus İncili, Mata İncili ve Yuhanna İncili deb ataladigan 4 İncil kishilar tarafidan yezib chiqilgan. 70 dan ko'proq İncildan tanlanib chiqilgan İncillardir. Ammo Qur'oni Karim bo'lsa, uni Alloh taolo har qanday o'zgartish va burmlashlardan saqlab qolgan. Bu sababdan Qur'oni Karim 14 asrdan ko'proq vaqtdan beri hech qanday o'zgartish va kam ziyoda qilishlarga uchirmagan holda bir xil nusxada davom qilib kelmoqda. Chunki Alloh uni saqlashga va o'zi qiyomatgacha muhofazat qilishga va'da qilgan. Qur'onni haqiqatan biz tushirdik va cho'qim uni qo'g'daymiz. Ikkinchi Qur'oni Karim samoviy kitoblarning eng oxirgisi bo'lib, u ilgirki samoviy kitoblarning aslisini e'tirof qiluvchi va mazkur kitoblardagi ilohiy ta'limotlarning va shariat hukmlarining o'zgartirilmay qolganlarini kuchga ega qilguvchidir. 3. Qur'oni Karim hech qanday bir ilmiy haqiqatga zid kelmaydi, balki uning bilan tamoman moslashadi. Zamonimizda maydonga kelgan ilmiy haqiqatlar buni isbotlamoqda. Ammo boshqa samoviy kitoblarda bunday moslashish, hatto tajriba ilmi bilan isbotlangan ilmiy haqiqatlarni e'tirof qilish yo'q. 4. Qur'oni Karim Muhammad alayhissalomning birdan-bir doimlik mo'jizasidir. Boshqa samoviy kitoblar o'z zamonasidagi mo'jiza emas edi. 5. Qur'oni Karimning hukmlari ta qiyomatgacha davom qiladi va qat'iy o'zgartirilmaydi. Ammo boshqa samoviy kitoblar allburun o'zgartirilib bo'lgan. 6. Qur'oni Karim o'qish va yodlashga to'liq o'ng'ay kitobdir. U tilga eg'ir so'z kalimalardan albatta xolidir. Boshqa samoviy kitoblar buning aksicha bo'lib, o'z zamonasidagi bu kitoblarni o'qishni biladiganlar nihoyat oz edi. Din odamlardan boshqalar o'qishni bilmaydi, o'qigandimi tushunmaydi. 7. Qur'oni Karim uning ahkomlari bilan amal qilinadigan, tilovati bilan ibodat qilinadigan alohida bir dasturdir. Ammo boshqa samoviy kitoblarning ahkomlari o'zgartib ketganligi uchun ularga amal qilinmaydi. Qur'ondan boshqa hech qanday bir kitobni o'qiganga savob yozilmaydi. Ammo hadislarni va islomiy kitoblarni o'qib amal qilganga savob yoziladi. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglaysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlarga iymon keltirish. 97-savol. Payg'ambar degan kim? Javob. Payg'ambar Allohning elchisidir. 98-savol. Payg'ambarlar qanday zotlar? Javob. Payg'ambarlar Allohning insonlar orasidan tanlab chiqarib, o'z tarafidan ularga evatilgan elchilardir. Payg'ambarlar barliq gunoh, masiyat va kamchiliklardan albatta pok, ma'sum, gunohsiz zotlardir. 99-savol. Payg'ambarlar nima uchun evatilgan? Javob. Payg'ambarlar insonlarga Allohning dinini yetkazish orqali ularni to'g'ri yo'lga boshlash va gunoh, yomon ishlardan qaytarib, yaxshi amallarga chaqirish uchun evatilgan. Payg'ambarlarning soni. 100-savol. Payg'ambarlarning soni qancha va ular qaysilar? Javob. İnsanlar yaratilgandan beri nurg'un payg'ambarlarning kelganligi ma'lum. Ammo islom manbalarida ularning hammasining ismi bayon qilinmagan. Qur'oni Karimda faqat 25 payg'ambarning ismi tilga ilingan. 101-savol. Qur'oni Karimda ismi bayon qilingan 25 payg'ambar kimlar? Javob. Qur'oni Karimda ismi bayon qilingan 25 payg'ambar Odam, Idris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Yunus, İlyas, Elyasa, Zulkifil, Zekeriya, Yahya, İsa ve Muhammed aleyhisselamlardır. Bularning ichidan Nuh, İbrahim, Musa,
İsa ve Muhammed aleyhisselamdan ibaret 5 peygamber ulul azm, yani iradalik peygamberler deb ataladi. 102. savol. Yuqorqilardan boshqalarni payg'ambar deyishga bo'lamdi? Javob. Yuqorqilardan boshqa Uzayr, Luqman va Zulqarnayn qatorliq 3 zotning ismlari Qur'oni Karimda tilga ilingan bo'lsa-mu, bularning payg'ambar ekanligi yoki emasligi to'g'riliq Qur'oni Karim va yoki hadislarda aniq ma'lumot berilmagan. Shunga qisman olimlar yuqorqi 3 zotni payg'ambarlardan sanagan bo'lsa-mu, ko'p sondagi islom olimlari ularni payg'ambarlardan emas, balki yaxshi, taqvo, irodalik zotlarning jumlasidan sanaydi. Shuningdek, Qur'on Karimda ismlari bayon qilinmagan, faqat ba'zi hadislarda va tarix kitoblarida ismlari bayon qilinib, payg'ambar ekanliklari so'zlangan ba'zi kishilar bo'lib, ular Shish, Yusha, Xizr, Bashir, Daniel, Ishmoil, Armiya, Hazqal, Jerjis, Habuquq va Hanzala alayhissalomlardir. 103. savol. Payg'ambarlarning ba'zisiga iymon etib, ba'zisini inkor qilish to'g'rimi? Javob. Payg'ambarlarning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmagan kishilarning iymoni qabul bo'lmaydi. Natijada u musulmon bo'lolmaydi. Allah bu haqda mundaq deydi. Shubhisizki, Allohni va uning payg'ambarlarini inkor qilganlar, Allah bilan uning payg'ambarlarining orasini Allohga ishonib, payg'ambarlarga ishonmaymiz deyish bilan ayirib etmoqchi bo'lganlar, payg'ambarlarning ba'zisiga ishonamiz, ba'zisiga ishonmaymiz deguchilar, uning, ya'ni iymon bilan kufrning o'rtasida yo'l tutmoqchi bo'lganlar, ana shular iymonni da'vo qilgan taqdirdimi rostli kofirlardir. Kofirlarga xo'rlig'uchi azob tayyorladik. Shunga Muhammad alayhissalomni yoki Isa alayhissalomni inkor qilganlarning iymoni durust emas. Bu sababdan Yahudilar bilan xristianlarni kofirlar deymiz. Chunki Yahudilar Isa alayhissalom bilan Muhammad alayhissalomni inkor qilsa, xristianlar Muhammad alayhissalomni inkor qiladi. Payg'ambarlarning dalillari. 104. savol. Payg'ambarlarning haq ekanligini isbotlaydigan alomatlar qaysilar? Javob. Payg'ambarlarning Alloh tarafidan kelgan barhaq payg'ambarlar ekanliklarini isbotlaydigan va ularning payg'ambarlik ahvolini kuchlantiradigan alomatlari ularga Alloh tarafidan ato qilingan mo'jizlardir. 105. savol. Payg'ambarlarning avvalgisi kim va eng oxirgisi kim? Javob. Payg'ambarlarning eng avvalgisi insonlarning otasi Hazrati Odam alayhissalom va oxirgisi hamda samoviy dinlarning payg'ambarligini tamomlag'uvchi bizlarning payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalomdir. 106. savol. Muhammad alayhissalomdan keyin payg'ambar kelamdi? Javob. Muhammad alayhissalomdan keyin payg'ambar kelmaydiganligi va uning payg'ambarlarning eng oxirgisi ekanligi munozir qabul qilmaydigan birdan bir haqiqatdir. Chunki Muhammad alayhissalom Alloh tarafidan kelgan butun samoviy dinlarning eng oxirgi payg'ambaridir. Onun bilan payg'ambarlik tamomlangan. Allah bu haqda mundaq deydi. Muhammad aranglardagi erlardan hech birining otasi emas. Lekin u Allohning payg'ambari va payg'ambarlarning oxirgisidir. 107. savol. Payg'ambarlarga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Payg'ambarlarning Alloh tarafidan insonlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun kelganliklari haq va rostdir. Ular Allohning dinini kishilarga kam ziyoda qilmasdan, Allah ko'rsatgan bo'yicha to'liq yetkazish orqali o'zlarining elchilik vazifalarini komil ado qilgan ulug' zotlardir deb iymon etish kerak. Payg'ambarlarga iymon keltirish o'z ichiga oladigan haqiqatlar. 108. savol. Payg'ambarlarga iymon keltirish nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. Payg'ambarlarga iymon keltirish tövəndiki 4 məsələyə iman keltirishni o'z ichiga oladi. 1. Payg'ambarlarga kelgan dinning Alloh taolo tarafidan kelgan haq din ekanligiga va payg'ambarlarning hammasiga birdek iman keltirish. Allohning payg'ambarlarining birasini inkor qilganlik, ularning hammasiga inkor qilganlik hisoblanadi. Qur'oni Karimning Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi degan oyati buni ifodalaydi. Chunki Nuh alayhissalomning qavmiga Nuh alayhissalomdan boshqa payg'ambar kelmagan. Ular Nuh alayhissalomni inkor qilgan turug'liq
Allah Taala ularni bütün payg'ambarlarni inkor qilganlardan sanagan. Ikkinchi, Qur'oni Karimda ismi bayon qilingan 25 payg'ambarga va ularning orasidagi Nuh, İbrahim, Musa, İsa va Muhammad alayhissalomlardan iborat irodalik payg'ambarlarga tafsili Qur'oni Karimda ismlari bayon qilinmaganlikdan ismlari bizga ma'lum bo'lmagan bütün payg'ambarlarga ijmoliy iymon keltirish. Uchinchi, payg'ambarlarning ulardan sodir bo'lganligi aniq bilinib isbotlangan xabarlarga chin ishonib iymon keltirish. To'rtinchi, bizga evatilgan payg'ambar Muhammad alayhissalomning shariatiga amal qilish. Ey Muhammad, Parvardigoring bilan qasamki, ular o'z orasidagi talashga seni hukm chiqarishga taklif qilmag'icha, ondan sening chiqargan hukmingga ularning dillaridagi qilchi g'um bo'lsimi yo'qolmag'icha va ular butunlay bo'ysunmag'icha iymon etgan bo'lmaydi. Muhammad alayhissalom. 109-savol. Muhammad alayhissalom kim? Javob. Muhammad alayhissalom bizlarning payg'ambarimiz. İnsanlarga Allah tarafidan islom dinini elib kelish bilan samoviy dinlarni to'liqlagan va bu dinlarning g'oyasini amalga oshirgan eng sharafli payg'ambardir. Allah tarafidan kelgan har bir payg'ambar bir maxsus millat orasiga evatilgan bo'lsa, payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom bütün insoniyatga qartilgan umumyuzlik burchini zimmasiga olgan holda bütün olamga payg'ambar bo'lib evatilgan. Muhammad alayhissalom mushundaq olayda payg'ambar bo'lganligi uchun uning favqulodda roli orqasida musulmonlarning va jimi samoviy din ahlining Muhammad alayhissalomga iymon etish va hurmat qilishi barliq payg'ambarlarga iymon etganlik va hurmat qilganlik bilan barobar o'ringa ko'tarilgan. 110-savol. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning haq payg'ambar ekanligini isbotlaydigan dalillar qaysilar? Javob. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning Allohning haq elchisi ekanligini isbotlaydigan dalillar minglab bor. Muhammad alayhissalomning qo'lida maydonga kelgan hissi va ma'naviy mo'jizalar, g'aybdan xabar berishi, boshqa dinlarning kitoblarida berilgan bishoratlar, uning dushmanlarini qoyil qilgan esil axloqi va uning shonliq hayotidagi jonliq paketlar haqiqatan uning Alloh taolaning elchisi ekanligini isbotlab beradi. 111-savol. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning mo'jizalari qaysilar? Javob. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning ko'plagan mo'jizalari bo'lgan. Muhammad alayhissalomning mo'jizalari ichidagi eng ulug' va mangulik mo'jiza Qur'oni Karimdir. Qur'oni Karim doimiy mo'jizdir. 112-savol. Payg'ambar alayhissalomni do'st tutish nima bilan bo'ladi? Javob. Payg'ambar alayhissalomni do'st tutish, uningga itoat qilish va uning yo'liga izchil ergashish bilan bo'ladi. Payg'ambarga itoat qilmasdan, uning yo'liga ergashmasdan uni do'st tutaman deganlik faqat quruq da'vodan iborat bo'lib, hech qanday foyda bermaydi. 113-savol. Payg'ambar alayhissalomni qanday do'st tutish kerak? Javob. Payg'ambar alayhissalomni Allohdan boshqa hammadan ortiq yaxshi ko'rib, uningga cheksiz ixlos va cho'nqur muhabbat qilish, uni chin qalbidan suyish orqali do'st tutish kerak. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq deydi: Sizlarning hech biringlar meni otasidan, bolasidan va dunyodagi har qanday kishisidan ortiq do'st tutib, yurakdan so'ymagicha mu'min bo'lolmaydi. 114-savol. Payg'ambar alayhissalomga durud etishning qanday ahamiyati bor? Javob. Payg'ambar alayhissalomga durud etish eng fazilatli ibodatlardandir. Allah bizlarni uningga buyurib mundaq deydi: Allah haqiqatan payg'ambarga rahmat yo'llaydi. Farishtalarmi uningga mag'firat talab qiladi. Ey mu'minlar, sizlar payg'ambarga durud etinglar va omonlik tilanglar. 115-savol. Payg'ambar alayhissalomga aytiladigan eng afzal durud qaysi? Javob. Eng afzal durud payg'ambar alayhissalom sahobalarga o'rgatgan bunu duruddir. Allahumma salli ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima va ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim va ala ali Ibrahim
fil alamin innaka hamidun majid. Tarjimasi: Ey Allah, İbrahim alayhissalom va uning oilasiga rahmat ato qilgandek, Muhammad alayhissalomga va uning oilasiga rahmat ato qilgan. Sen haqiqatan madiyiga loyiq ulug' zotdirsan. Ey Allah, İbrahim alayhissalomning va uning oilasining sha'nini ko'targaningdek, Muhammad alayhissalomning va uning oilasining sha'nini yuqori qilgan. Sen haqiqatan madiyiga loyiq ulug' zotsan. Qazo va qadrga iymon keltirish. 116-savol. Qadar, taqdir degan nima? Javob: Qadar Allohning koinotda bo'ladigan har qanday voqea va hodislarni va maxluqotning, xususan insonlarning qiladigan barliq yaxshi-yomon gap so'zlari va ish-harakatlarining hammasini oldin ola bilib, shundoq yaratishi va ularni shu bo'yicha belgilashi demakdir. Alloh taolaning Qur'oni Karimdagi biz haqiqatan hamma narsani o'lchamlik yaratdik va osmon zimindagi zarrachaqliq narsa va uningdan kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysi Allohning bilishidan chetnab qolmaydi. Ularning hammasi Lavhul Mahfuzda xotirlangan degan so'zlari bu ma'noni ifodalaydi. 117-savol. Qazo degan nima? Javob: Allohning shu oldin ola yaratgani va belgiliganiga asosan koinotda bo'ladigan barliq voqea va hodislarni insonlar tarafidan sodir bo'ladigan gap so'z va ish-harakatlarni vujudga chiqarishi demakdir. Qazo va qadarning ma'nosi. 118-savol. Qazo va qadarning ma'nosini qanday tushunish kerak? Javob: Qazo va qadarning ma'nosini bunday tushunish kerak. Birinchi, qadr demak boshqasini tanlash ixtiyori bo'lmaydigan birli yo'l deganlik emas, balki taqdir insonning tanlashiga qarab bir qancha tarmoqliq yo'lga o'xshash bo'lib, har bir yo'lning oxirgi manzili sizga nisbatan qorong'ulik ko'rinsimi, Alloh taologa nisbatan xuddi xaritaga o'xshash nihoyatda aniqdir. Masalan, sharq tarafga mangsangiz paloni joyga, g'arb tarafga mangsangiz pustoni joyga yetib borasiz, quruqlikdan mangsangiz bexatar yetib borasiz, havodan mangsangiz tez yetib borasiz, dengiz orqali mangsangiz xim xatarga uchrashingiz mumkin deb sizib ko'rsatganiga o'xshash. Alloh taolo taqdirni ana shundoq belgilagan. İnsanlar yo'l tanlash va qanday sabablarni qo'llanishda mutlaq erkindir. Chunki Alloh taolo insonlarga tanlash ixtiyorini bergan. Alloh taolo insonlarning qaysi bir maqsadga yetish uchun qanday sabablarni qo'llanganligini va uning natijasini aniq bilguchidir. Chunki Alloh taologa nisbatan bularning hammasi xuddi video plastikalarga elinib saqlangan arxivga o'xshashdir. Siz qaysi bir yo'lni tanlamang va qanday sabablarni qo'llanmang, siz Alloh taoloning taqdiri bo'yicha ish ko'rgan bo'lasiz. Chunki siz tanlaydigan yo'llar, qiladigan ishlar va qo'llanadigan sabablar, chora-tadbirlarning hammasi taqdir xaritasining ichidan o'rin olgan va qaysini tanlash ixtiyori sizga berilgan. Masalan, sizning qaysi shaharga o'ltiraqlashishingiz, qaysi xizmatni qilishingiz, kim bilan o'ylik o'choqliq bo'lishingiz, kimlar bilan do'st bo'lishingiz, qatorliq ishlarning hammasi sizga berilgan ixtiyorlikning bir qismi bo'lib, boshqasini tanlash ixtiyoringizmi bor edi. Taqdirda siz tanlagan va tanlamagan ixtiyorlarning hammasining natijalari aniq yozilgan bo'ladi. Uni tanlagan bo'lsa, natija bundoq bo'ladi. Buni tanlagan bo'lsa, natija bundoq bo'ladi, ammo buni tanladi, uning natijasi bundoq bo'ladi deb yozilganga o'xshash. Mana bu Alloh taolaning taqdirdan tashqari qil tavrmaydi degan so'zining ma'nosidir. Ikkinchi, ba'zi kishilar tushungandek, taqdir Allohning o'zi belgilagan narsasiga bandalarni zo'rlaganligi emas, balki uning aksicha inson xohlagan ishni qilish yoki qilmaslikda mutlaq erkindir. Alloh shu insonga har qanday ishlarni qilish yoki tark etishda erkin iroda, xohishini va uningga yetarlik aql, farosat va qobiliyatni bergan. Allah'ның birə bəndinin keləcəkdə qıladigan işlərini aldın ala bilib, onu şundaq belgiləganligi və əməliyyatda bu işlərin Allah'ның bilgini və belgiligini boyunca vücudğa çıxıb əməlgə aşqanlığı o bəndinin iradəsi və xohishinin sırtıda bolğan iş emas. Bəlkə bəndinin iradəsi və xohishi bilan əməlgə aşqan iş. Çünki insanda hər qandaq bir işni qilish yoki tərk etishdə erkin iroda bor. 3.
alloh taolo insonlarning yaxshi ish qilishini yoqtiradi, yomon ish qilishini yoqtirmaydi. Ammo inson yomonlikni xohlab uningga bel bog'laganda alloh taolo uningga yo'l qo'yadi. Bu alloh taoloning yomon ishga rozi bo'lganligidan emas, balki shu insonning shu yomonlikni qilish ixtiyorining bo'lganligi sababidandir. alloh taolo Qur'oni Karimda alloh xohlagandila ondan sizlar xohlaysizlar. Bu oyatning ma'nosi sizlar qilmoqchi bo'lgan yaxshi yomon qandoqli bir ishqa alloh taolo yo'l qo'ymag'icha sizlar uni amalga oshirolmaysizlar deganlikdir. alloh taoloning bandaning qilmoqchi bo'lgan ishiga yo'l qo'yganligi bandasining ixtiyor egasi ekanligiga eng chong dalildir. Qazo va qadarga iymon keltirish o'z ichiga oladigan haqiqatlar. 119-savol. Qazo va qadarga iymon keltirish nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. Qazo va qadarga iymon keltirish tövandagi 4 haqiqatga ishinib e'tiqod qilishni o'z ichiga oladi. Ular tövandikicha. 1. Koinotda bo'lib turgan har qanday foydali hodisalar, masalan, yomg'irning yig'ishi, ziroatlarning mo'l hosil berishi, mevalik daraxtlarning meva berishi, shundoqla dunyoda yuz berib turgan va har qanday ziyonli hodisalar, masalan, yer tavrash, yo'qimliq kasal, qurg'oqchilik, suv ofati qatorliqlarning hammasi Allohning taqdiri va qazosi bilan bo'ladi. Bu hodisalarni va ularning sabablarining hammasini Alloh yaratgan deb ishonish. Alloh bu haqda mundaq deydi: yer yuzidagi butun hodisalar va o'zinglar uchirgan musibatlar biz ularni yaratishdan burun lavhul mahfuzga yozilgan. Bu ish shubhisizki Allohga osondir. 2. İnsanlarga yetadigan har qanday yaxshiliklar, masalan, tinchlik, omonlik, tan sog'ligi, xotirjamlik, bayoshatlik va uningdagi har qanday baxtsizliklar, masalan, urush, o'lim, kasallik, dard, jafo mushaqqatlarning hammasi Allohning taqdiri va qazosi bilan bo'ladi. Bularni va bularning sabablarining hammasini Alloh o'zi yaratgan deb ishonish. Alloh bu haqda mundaq deydi: agar Alloh sizlarga biror kulfat yetkazsa, uni Allohdan boshqa hech kim ko'tarib yetolmaydi. Agar Alloh senga biror yaxshilik yetkazsa, o chaqda uningga hech kim aralashamaydi. Chunki Alloh har narsaga qodirdir. 3. İnsanlarning yurish turish, yeyish ichish va boshqa barliq ish harakatlari faqat Allohning taqdiri va qazosi bilan bo'ladi. Alloh bu ishlarni yaratishi bilan birga insonlarga ularni qandoq yo'sinda qo'llanish ixtiyorligini va qobiliyatini bergan deb ishonish. Alloh mundaq deydi: Alloh sizlarga zaminni mengishga oson qildi. Zaminning atrofida menganglar, Allohning bergan rizqidan yanglar. Sizlar tirilgandan keyin Allohning dargohiga qaytarilasizlar. 4. İnsanlarning qo'lidan keladigan har qanday yaxshilik va yomonlikni taqdir qiluvchi Alloh taolodir. Lekin bu ishlarning qaysini qilish yoki tark etish insonlarning ixtiyorida bo'lib, bu ixtiyorlikni ularga Alloh bergan deb ishonish. Alloh azalda insonlarning kelajakda qiladigan yaxshi-yomon har qanday ishlarni aniq bilganligi uchun ularni shu bo'yicha bo'lishga belgilagan va insonlarni xohlaganlarini qilish yoki qilmaslikda erkin ixtiyor va iroda bilan bu imtihon dunyosiga evatgan. İnsanlar bir ishni qilish yoki qilmaslikda erkin ixtiyor va irodaga ega bo'lganliklari uchunla ular bu dunyodagi barliq qilmishlardan javobgarlikka tortiladi. Chunki Alloh insonlarga yaxshilikning yo'llarini va turlarini ko'rsatib berish orqali ularni shu yaxshiliklarni qilishga targ'ib qildi. Yomonlikning yo'llarini, turlarini va uning yomon oqibatlarini aniq bayon qilib berish orqali ularni bu yomonliklarni tark etishga buyurib, yomonliklarning oqibatlaridan ogohlantirdi. Qazo va qadarga iymon keltirish bilan sababning munosabati. 120-savol. Qazo va qadarga iymon keltirish bilan sababning munosabati nima? Javob. Qazo va qadarga iymon keltirish bilan sababning munosabati tuvandikicha. 1. İnsanlarning beshiga kelgan kasallik, dard, alam, baloyi ofat, yo'qsullik va jafo mushaqqatlarning hammasini Allohning taqdiri va irodasi bilan bo'ladi deb ishonish bilan birga, bulardan qutulish uchun qo'lidan kelgan sabablarning hammasini qilish, Allohga bularni ko'tarib etishni so'rab duo qilish va bularning sababidan, ya'ni yuqorqi kulfatlarning sababidan tortgan jafolarning badaliga Allohning savob beradiganligiga ishonish iymonning jumlasidandir. Biroq kelajakka oid ishlarni Allohning taqdirida nima bo'lsa shu bo'ladi deb ishlamasdan,
sabab qilmasdan ujmi pish og'zimga cho'sh deb o'ltirilish insonlikning sha'niga yarashmaydigan tayyortoqlik va insonlik muruvvatning hisobiga ishlangan jinoyatdir. Ikkinchi, insonlarga yetgan kasallik, ojizlik va yo'qsulliklarni Allohning taqdiriga deb ulardan qutulish uchun sabab qilmaslik cho'ng xatolikdir. Chunki Alloh yuqorqi kulfatlarni yaratgan bo'lsa, insonda aql bilan irodani yaratdi. İnsanның Allah bergen bu aql, irade bilen sebep qilishimi imanның cümlesidendir. Taqdir bilen kesel buldumgo deb sebep qilmasdan ölüş, yoki taqdir bilen o'g'ri bo'lib qoldimgo deb o'g'irlik qilish ig'ir gunoh. Hamda Allohga tuhmat qilganlikdir. Chunki Alloh qandoqli bir kasallikni yoki dardni yaratgan bo'lsa, albatta uning shifosini yaratgan. İnsan o'zidagi iroda va yomonlikni yaratgan bo'lsa, onun dünya ve ahiretteki içinişlik akibetlere ve cazalardan insanlarını agahlandırıp, olanı onundan yirak bolışka buyurdu ve mundak yaman işlerini kılış, ya ki oladın yeniş ihtiyarını mı insanın özgü bədi. 121. sual, qaza ve qaderge qandak iman keltiriş gerek? Cevap, kainatta boluduğun her qandak hadise, İnsanların qiladigan yaxshilik, yomonlik har qanday ishlari Allohning taqdiri va qazosi bilan bo'ladi. İnsan har qanday ishni qilishda yoki qilmaslikda Alloh bergan ixtiyor bilan erkindir. Lekin Alloh yaxshi ishlarga roziki, yomon ishlarga rozi emasdir deb iymon keltirish kerak. Qazo va qadarga iymon keltirishning foydasi. 122. savol. Qazo va qadarga iymon keltirishning foydasi nima? Javob. Qazo va qadarga iymon keltirgan kishi koinot va uningdagi barliq shaylarning eng kuchli bir ilohiy qonunning himoyasi ostida harakat qilayotganligiga va hamma ish Allohning taqdiri va qazosi bilan bo'ladiganligiga ishonadi. Natijada uning beshiga bir balo qazo yoki ig'ir kulfatlar kelsa, urib o'zini yo'qotib qo'ymaydi. Bir muvaffaqiyat qozonsa, xushalligidan o'ziga ishinib ko'ranglab ketmaydi. Chunki u hammani Allohdan deb biladi. Shunga u balo qazo yetganda sabr qiladi, muvaffaqiyat qozonganda Allohga shukr qiladi. İnson mag'lubiyatga urib ketmaydigan va muvaffaqiyatga ko'ranglab ketmaydigan darajaga yetganda u haqiqiy pishib yetilgan bo'ladi. Iymon ana shundoq azimatlarni yaratadi. Bu qazo va qadarga iymon keltirishning bu dunyolik foydalarining bir qismi. Amma onun oxiratki foydasi jannatlarda mangulik baxtli hayot kechirishdir. Hidayet ve zalalet. 123. savol. Hidayet degan nima? Javob. Hidayet to'g'ri yo'l, yetaklash deganlikdir. 124. savol. Zalalet degan nima? Javob. Zalalet ozg'unlik, to'g'ri yo'lda bo'lmaslik deganlikdir. 125. savol. Bandalarni to'g'ri yo'lga hidoyat qilish yoki uningdan ozdirib o'tish rostilla Allohdanmi? Javob. To'g'ri. Bandalarni to'g'ri yo'lga hidoyat qilish yoki uningdan ozdirib o'tish Allohdandir. Allohdan boshqa hech kim uning isnisiz birovni hidoyatga boshlay yoki ozdirolmaydi. Alloh bu haqda mundaq deydi. Alloh haqiqatan xohlagan kishini ozg'un qiladi va xohlagan kishini hidoyat qiladi. 126. savol. Allah qandaq odamlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi va qandaq odamlarni hidoyat qilmaydi? Javob. To'g'ri yo'lga hidoyat tepishni xohlagan kishini Alloh hidoyat qilish, to'g'ri yo'lga yetaklash bilan birga u kishiga to'g'ri yo'l tepishning vositalarini o'ng'aylashtirib beradi. Chunki Alloh hidoyat topquvchilarni obdan biladi. Alloh hidoyatni xohlamay ozg'unlikni o'ziga ravo ko'rgan kishiga ozg'unlikni nasib qiladi va uning yo'llarini o'ng'aylashtirib berdi. Ular haqiqatdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidoyatdan burvatdi. Alloh fosiq qavmni hidoyat qilmaydi. Chunki to'g'ri yo'lga hidoyat tepish faqat yaxshi niyat va yaxshi amallarning natijasidir. Allohning bir odamni to'g'ri yo'lga hidoyat qilganligi u kishiga eng katta ne'mat ato qilganligidir. Dunyoda to'g'ri yo'lga hidoyat tepishdan zo'r utuq yo'qdir. Allohning bu katta ne'mati hargizmi onunğa intilmasdan, arzu qilmasdan va so'ralmasdan berilmaydi. Shunga Alloh gunohlarga tavba qilib, Allohning yo'liga ergashuvchilarni hidoyat qiladi. Alloh bu haqda mundaq deydi. Alloh
tavba qilganlarni hidoyat qiladi. 127 savol. Qazo va qadarga iymon keltirish sabab qilishga zid kelamdi? Javob. Qazo va qadarga iymon keltirish sabab qilishga hargiz zid kelmaydi. Kishiga yetgan yaxshilik, yomonlik, musibat, xushallik, foyda ziyonlarning hammini, shundaqla bo'lib o'tgan har qanday bir ishni Allohning taqdiri bilan bo'ladi deb e'tiqod qilish iymonning bir parchasidir. Kelajakda bo'ladigan har qanday ishlarni Allohning taqdiri bilan bo'ladi deb e'tiqod qilish iymondan. Biroq Allohning taqdirida nima bo'lsa shu bo'ladi-go deb sabab qilmaslik iymondan emas, balki cho'ng xatolikdir. Gerçi insonning rizqi, ajli va yaxshi-yomon butun ishlari Allohning taqdiri bilan bo'lsa-mo, inson shu rizqini hosil qilish, jinini qo'g'dash va o'zi ham jamiyatga foydali ishlarni amalga oshirish uchun sabab qilishga buyurilgan. Agar u Allohga tavakkul qildim deb sababini qo'ldan beradigan, o cho'qim gunohkor bo'ladi va tavakkulning ma'nosini suiiste'mol qilgan bo'ladi. Chunki Alloh bu dunyoda hamma ishni sabablarga bog'lagan. Bu dunyo sabab dunyosi. Har kishi sabab qilib ishliginiga yarasha natija qozonadi. Alloh bu haqda mundaq deydi: inson faqat o'zining ishlagan ishining natijasini ko'radi. Tavakkul va uning sharti. 128 savol. Tavakkul qilish deganning ma'nosi nima? Javob. Tavakkul so'zining lug'atdagi ma'nosi bir ishni amalga oshirishga kafolat talab qilish demakdir. Ammo uning shariat istilohidagi ma'nosi Allohga chin ishonch bilan yo'linish demakdir. 129 savol. Tavakkul qilishning sharti nima? Javob. Tavakkul qilishning sharti tavakkul qilmoqchi bo'lgan har qanday ish uchun avval qo'lidan kelishi va kuchining yetishicha sabablarni qilish, uningdan keyin uning natijasini Allohga topshirib, Allohga chin ishonch bilan yo'linishdan iboratdir. Masalan, oddiy bir dehqon Allohga tavakkul qilishda oldi bilan yerni haydab yumishtirdi. Uningga yetarlik urug' va o'g'itlarni chachidi. Suni vaqtida berib turdi. Buningdan boshqa dehqonchilikning butun shartlarini to'liq o'rindaydi. Shuningdan keyin ziroatning salomat unib chiqishi va mo'l hosil berishini Allohga topshirib tavakkul qiladi. Alloh xolisa uni salomat undirib mo'l hosil chiqarib beradi. Xolisa tabiatning turli ofatlariga amr qiladi-da, ziroatlarni bir andila nobud qilib o'tadi. Shunga har qanday ish sabab qilish bilan birga Allohga yo'linish orqali amalga oshadi. Sabablarga cho'qinib ketib, Allohni unutib qilish to'g'ri bo'lmaganidek, Allohga tavakkul qildim deb sabab qilmaslik texmi to'g'ri bo'lmaydi. Tavakkul faqat Allohga qilinadi. Allohga tavakkul qilish ibodatning jumlasidandir. Qazo va qadarga munosabatlik savollarga javob. 130 savol. To'g'ri yo'lga ergashmaslikni va gunohni taqdirdan ko'rish to'g'rimi? Javob. To'g'ri yo'lga ergashmaganligini va boshqa har qanday gunoh ishlarni taqdirdan ko'rish haqiqatan aqlsizlik va ayni vaqtda Allohga tuhmat qilganlikdir. Chunki Alloh insonlarga payg'ambarlar orqali kitoblarni tushirib berib, bu kitoblar bilan ularga haq bilan botilni, yaxshilik bilan yomonlikni aniq bildirdi va haqiqatga ergashib, yaxshi ishlarni qilishga chaqirdi. Alloh insonlarga aql, iroda va ixtiyorni berish orqali ularni yo'l tanlashda erkin yaratdi. Natijada hidoyatni zalolatdan afzal ko'rib, aql va irodasini yo'lida ishlatganlar Alloh chaqirgan to'g'ri yo'lga ergashdi. Ammo nafsi havasiga yengilib, hidoyatdan zalolatni afzal ko'rganlar hidoyat yo'liga kirishni xohlamadi yoki izlanmadi. O'zlarining tutgan yo'llarini to'g'ri deb his qildi. Shuning bilan ular ozg'unlarning qatoridan bo'ldi. Alloh mundaq deydi: inson uchun ikki ko'z, bir til, ikki qalb yaratmadikmi? Onunğa yaxshi yo'l bilan yomon yo'lni ko'rsatmadikmi? Allah mushriklarning o'zlarining Allohga sherik keltirganligini taqdirdan ko'rganligiga qoyib mundaq deydi: mushriklar agar Alloh xolis edi, biz va ota-bobolarimiz sherik keltirmaydik va hech narsani harom qilmaydik deydi. Ulardan burunqilarmi yoki bizning azobimiz tushib, azobimizni tetiganga qadar seni mushriklar inkor qilgandek mushundoq inkor qilgan edi. 131 savol. Allohning taqdirida yezib bo'lganligi shu ishga zo'rlaganligi bo'lamdi? Javob. Allohning bir ishning bo'ladiganligini oldin yezib qo'yganligi
shu ishga zo'rlaganligi emas. Buni mundaq tushuntirishga bo'ladi. O'quvchilarning ahvolini yaxshi biladigan tajribalik va aqlli bir muallim imtihon savollarini tayyorlash jarayonida o'quvchilar ichidan bu imtihondan o'tolmay sinfda qoladiganlar bilan imtihondan o'tib sinf ko'chadiganlarni o'zining bilishiga asosan ayirib chiqib, shu bo'yicha bir qog'ozga yozib qo'ygan bo'lsa, keyin imtihon boshlanib imtihon natijasi xuddi muallimning bilgini va yozg'ini bo'yicha chiqsa, imtihondan butunlay qolgan o'quvchilarning muallim yozgan qog'ozni ko'rgandan keyin uni bahona qilib turib, agar muallim bizni o'tolmaydi deb yozmagan bo'lsa edi, biz imtihondan o'tib ketgan bo'lardik deb davolash to'g'rimi? Ularga nima deb javob beriladi? Ularga beriladigan javob cho'qim bundoq bo'ladi. Muallimning yozg'ini sizlarning imtihondan o'tolmaydiganliginglar to'g'risidagi o'z ilmiga munosabatlik ish. Ammo sizlarning amaliyotda imtihondan o'tolmaganinglar o'zinglarning yaxshi o'qib, tayyorlik qilmaganliginglarga munosabatlik masala. Buni o'zinglardan ko'ringlar. İnsanның ixtiyorida bo'lmaydigan ishlar. 132 savol. İnsanның ixtiyorida bo'lmaydigan ishlar qaysilar? Javob. Qazo va qadarning jumlasidan ba'zi ishlar borki, ularni Alloh taolo insonlar xolisin yoki xolamasin, his qilsin yoki qilmasin, bevosita o'z xohishi bilan bekitib o'tgan. Masalan, sizning nada va qachon tug'ilishingiz, ota-onangizning kimlar bo'lishi, bo'yingizning egiz yoki pakar bo'lishi, chiroyingizning chiroyli yoki ko'rimsiz bo'lishi, aqlingizning o'tkir yoki kam bo'lishi, xarakteringizning qanday bo'lishi, umringizning qanchalik bo'lishi qatorliq ishlar bandaning ixtiyori sirtidagi ishlar bo'lganlikdan insonlar uningdan javobgar emas, albatta. 133-savol. Lavhul Mahfuz degan nima? Javob. Lavhul Mahfuz Alloh azaldan taqdir qilib belgilagan koinotda bo'ladigan har qanday hodisalar, maxluqotning ahvoli va insonlarning qiladigan har qanday yaxshi-yomon barliq ishlari xotirlangan cho'ng daftar deganlikdir. Uning o'rni osmonlarning yuqori tabaqasida. Qur'on Karim Muhammad alayhissalomga tushishdan ilgari Lavhul Mahfuzga yozilib saqlangan edi. Balki u Lavhul Mahfuzda saqlangan ulug' Qur'ondir. 134-savol. Bandalarning ishlari qanday xotirlanadi? Javob. Bandalarning yaxshi-yomon butun ishlari Alloh taolaning maxsus farishtalari tomonidan tafsili va aniq yezib xotirlanib turadi. Ular hurmatlik farishtalar bo'lib, sizlarning so'zlaringlarni va amallaringlarni yezib turadi. Ular qilmishinglarni bilib turadi. İnsanның o'ng tarafida va so'l tarafida o'ltirib xotirlaydigan ikki farishta bor. İnsanның so'z harakati xotirlanayotgan vaqtda u qanday bir so'zni qilsin, uning oldida hamon farishta hozir bo'lib ko'zitib turadi. Ilm-fan taraqqiy qilgan bu uchur davrda burunqilar aqlga keltirib boqmagan ajoyib ishlarni ko'ryapmiz. Alloh taolaning taqdirining butun ishlarini bilib turishi va farishtalarning ko'zitishi ham xotirlab turishi hozirgi zamonning eng taraqqiy qilgan ko'zitish vositasi, yiroqdan ko'zitadigan apparatlardanmi ilg'or bir usulda elib berilganligida shak yo'q. Buni kelajakdagi ilm-fan taraqqiyoti texnik ro'shan ifodalab berishi mumkin. Qur'on Karim har zaman va har makondagi kishilarning aqliyatiga tamoman muvofiq keladigan ilohiy dastur bo'lib, u insonlarning aqli qabul qilinmaydigan bayonlardan xolidir. Shunga o'tmishdagilarga o'tmishning aqliyati va saviyasi qabul qila oladigan, keyingi taraqqiyot davridagi insonlarning ilm saviyasiga va aqliga muvofiq keladigan bayonlar bilan xitob qilgan va insonlarning ilm-fan saviyasi ham fan texnik taraqqiyotining ilgarilishiga ergishib tushunib olishi uchun har soha ilmlardan ma'lum yep uchilarini bergan. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din ve hayat 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Qiyomat kuniga iymon keltirish. 135-savol. Qiyomat kuni degan qanday kun? Javob. Qiyomat kuni bu dunyo hayoti butunlay oxirlashib, Allohdan boshqa hamma fani bo'lgandan keyin oxirat ismli yangi bir hayot boshlanadigan kun demakdir. 136-savol. Qiyomat kunida qanday ishlar bo'ladi? Javob. Qiyomat kunida Alloh insonlarni qayta tirildirgandan keyin ularni hisob maydoniga to'playdi.
Hesab maydonida har bir inson o'zining bu dunyodagi hayotida qilgan yaxshi yomon barliq amallardan tafsiliy hisob berdi. Bu kundagi hisobni Alloh o'zi bevosita oladi. Alloh bu kunda zarrachoqlik yaxshiligi bo'lgan odamga shu yaxshilikning mukofotini ko'rsatadi va zarrachoqlik yomonlik bo'lgan odamga shu yomonlikning jazosini tetitadi. 137-savol. Qiyomat kuniga qanday iymon keltirish kerak? Javob. Qiyomat kunining bo'ladiganligi, u kunda har kim o'zining bu dunyoda qilgan yaxshi yomon barliq amallarining mukofotini yoki jazosini ko'radiganligi va jannatga muyassar bo'ladiganlar jannatda, do'zaxga mansub bo'ladiganlar do'zaxda o'z o'rinlarini topadiganligi, oxiratda bo'ladigan tirilish, to'planish, hisob berish qatorliq ishlar haq va rostdir deb iymon keltirish kerak. Qiyomat kuniga iymon keltirish o'z ichiga oladigan ikki haqiqat. 138-savol. Qiyomat kuniga iymon keltirish nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. Qiyomat kuniga iymon keltirish tuvandagi ikki haqiqatga chin ishonib, e'tiqod qilishni o'z ichiga oladi. Birinchi. Qiyomat kunida bo'ladigan butun ishlarga, jannat bilan do'zaxning haq va rost ekanligiga chin ishonib iymon keltirish. Ikkinchi. Qiyomat qoyim bo'lguchilik, qabrda bo'ladigan barzax olamiga oid ishlarning meyitning qabrda tirildiganligi, so'roq savol qilindiganligi, qabrda ba'zi meyitlarning azob tortadiganligi, ba'zilarining rohat va xotirjamlikka erishadiganligi qatorliq ishlarning haq va rost ekanligiga iymon keltirish. 139-savol. Qiyomat kuniga iymon keltirishning foydalari qaysilar? Javob. Qiyomat kuniga iymon keltirishning foydalari intayin ko'p bo'lib, uning eng chong foydasi musulmon bo'lishning sharti bo'lgan 6 iymonning to'liqlanishidir. Chunki qiyomat kuniga ishonmagan kishining iymoni qabul bo'lmaydi. Qiyomat kuniga iymon keltirishning boshqa foydalarini tuvanda 3 ga qisqartishga bo'ladi. Birinchi, Alloh taolaning oxiratda beradigan savobini ko'zlab, toat ibodatlarini o'rindashga aldirash. Bu orqali Alloh taolaning himoyasida ikki olamlik baxt saodatlarga erishish. Ikkinchi, qiyomat kunidagi azobdan saqlanish uchun gunoh, yomon ishlarni qilishdan to'silish. Bu orqali o'zini dunyo va oxiratda ziyon zahmatlardan qo'g'dash. Uchinchi, bu dunyoda yaxshi ish qilish yo'lida tortgan jabr jafolar, yo'liqqan haqsizliklar va musibatlarning badaliga oxiratda ajr va savobga erishadiganligiga ishonib, xotirjamlik his qilish. Qayta tirilishga inkor qiluvchilarga radiya. 140-savol. O'lgandan keyingi tirilishga inkor qiluvchilarga qanday radiya beriladi? Javob. Kofirlar o'lgandan keyingi tirilishni inkor qilib kelmoqda. Ularning bu inkori naql, Qur'on va hadis dalillari, aql va hissiy dalillar bilan rad qilinadi. Birinchi, naqli dalil. Qur'on Karimning ko'plagan oyatlari va payg'ambar alayhissalomning hadislari qiyomat kunining cho'qim bo'ladiganligini ta'kidlamoqda. Yahudi va xristian dinlariga o'xshagan samoviy dinlarning muqaddas kitoblarimi bu kunning cho'qim maydonga keladiganligiga va u kunda o'liklarning tirildiriladiganligiga birdek ittifoqdir. Ikkinchi, aqli dalil. Aqli dalillar ikki yo'l bilan qiyomatning bo'ladiganligini isbotlaydi. Birinchi, Alloh taolo osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi butkul mavjudotni yo'qdan bor qilgan tangdossiz yaratquchidir. Maxluqotni yo'q qilish va bor qilish Allohga osondir. Mavjudotni yo'qdan bor qilishga qodir bo'lgan zot, ularni o'lgandan keyin qaytadan tiriltirishga albatta qodirdir. Alloh taolo mundaq deydi: Maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qildigan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. U yana o'lganlarni tirildirish dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir. Ikkinchi, zamin aslida daldiraq va yeshilliklardan xoli o'lik holatida bo'ladi. Uningga yomg'ir yoqqandan keyin qoqas zamin tirilib, uningda turli daldiraqlar va yeshil o'simliklar o'sadi. O'lik zaminni yomg'ir bilan tirildirishga qodir bo'lgan Alloh albatta o'lgan jonliqlarni tirildirib, asldagi holatiga keltirishga qodirdir. Alloh bu haqda mundaq deydi: Bu Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardandirki, sen zaminni qoqas ko'rasan. Uningga yomg'ir yog'dirgan vaqtimizda zamin ko'tariladi va ko'pishadi. Shubhisizki, zaminni tirildirgan zot o'liklarni albatta tirildirguchidir. U haqiqatan har narsaga qodirdir.
Uchinchi, hissiy dalil. Alloh taolo o'liklarni tiriltirishning mumkin ekanligini bandalarga mushu dunyoda ko'rsatgan. Bir sura Baqarada o'liklarni tiriltirishga Allohning qodir ekanligiga 5 misol keltirilgan. Birinchi, Musa alayhissalomning qavmi biz Allohni oshkor holda ko'rmasak, uningga ishonmaymiz deb Musa alayhissalomga agishishdan bosh tortganda, Alloh ularni o'ltirib qaytadan tirildirgan. Alloh bu vaqtda Isroil avlodiga xitob qilib mundaq deydi: O'z vaqtida, ey Musa, Allohni ochiq ko'migicha sana hargiz ishonmaymiz dedinglar-da, sizlarga tushirilgan azobni ko'rib turguninglar holda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lguninglardan keyin qayta tirildirdik. Ikkinchi, qotili bilinmagan o'lik to'g'riliq Isroil avlodi jangi jadal qilishganda, Allah ularning qotilini tepishi uchun ularni kala qurbonlik qilishga buyurganligi haqidagi qissada Alloh mundaq deydi: O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ldirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yo'shirmoqchi bo'lgan narsani Alloh oshkorlaguchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalaning bir parchasi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni tepib beradi. Alloh o'liklarni shundoq tirildiradi. Sizlarni tushunsin deb qudratining alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Uchinchi, o'limdan qo'rqib vatandan qochib chiqqandan keyin Alloh taolo ularni o'ldirib qaytadan tirildirgan qavmning qissasi haqida Alloh mundaq deydi: O'zlari minglarcha turg'liq o'limdan qo'rqib yurtlardan qochib chiqqan kishilardan xabaring yo'qmi? Alloh ularni o'linglar dedi. Ular o'ldi. Ondan keyin Alloh ularni tirildirdi. Alloh insonlarga haqiqatan marhamatlidir, va lekin insonlarning ko'pchiligi Allohning ne'matiga shukr qilmaydi. 4. Uzayr tam ügüzleri yıkılıp xarabiga aylanib qolgan Baytul Muqaddas şəhridən o'tgan vaqtida u bu şəhərning o'lgan aholisini Alloh qanday tirildirdi deb ajablanganda, Allohning uni o'ltirib 100 yildan keyin tirildirganligi to'g'riliq Qur'on Karim mundaq deydi: Yoki sen tam ügüzleri yıkılıp vayron bo'lgan şəhərdən o'tgan kishini Uzayrni ko'rmadingmi? U ajablanib, Alloh bu şəhərning o'lgan aholisini qanday tirildirar dedi. Allah onu 100 yıl ölük altında turg'uzib, ondan kamoli qudratini ko'rsatish uchun tirildirdi. Allah farishta orqali uningdan bu holatda qanchalik turding deb so'radi. U bir kun yoki bir kunga yetmaydigan vaqt turdim dedi. Allah aytdi: Undaq emas, to'liq 100 yil turding, yemak ichmaginga qarag'anki, buzilmagan, eshiginga qarag'anki, uning so'ngaklari chirib ketgan. Sana yuqorqidek odatdan tashqari ishlarni qilganligimiz seni biz kishilarga qudratimizning dalili qilish uchundir. Bu so'ngaklarga qarag'anki, uni qanday qurashtiramiz, ondan uningga go'sht qo'ndiramiz. Yuqorqi ishlar uningga aniq bo'lgan chaqda, u men Allohning hamma narsaga qodir ekanligini bildim dedi. 5. Allohdan o'liklarni qanday tirildirganligini ko'rsatib berishni so'ragan İbrahim alayhissalomning qissasini bayon qilib Alloh mundaq deydi: O'z vaqtida İbrahim: Ey Parvardigorim, o'liklarni qanday tirildirganligini menga ko'rsatgan dedi. Alloh: o'liklarni tirildiroladiganligimga ishonmadingmi dedi. İbrahim: ishondim, lekin ko'nglim texmi qaror topsin uchun ko'rishni tilayman dedi. Alloh aytdi: qushdan 4 og'in, ularni o'zingga to'plag'in, ya'ni ularni parchalab paylar bilan go'shtlarini aralashtirg'in. Ondan har bir taqqa ulardan bir bo'lagini qo'yg'in. Ondan ularni chaqirg'in. Sening oldinga ular chapsan keladi. Bilginki, Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uvchidir. Yuqorqi misollar Allohning o'liklarni tirildirishga qodir ekanligiga ko'rsatadigan hissiy va amaliy misollardir. Qiyomat va uning alomatlari. 141-savol. Qiyomat qachon bo'ladi? Javob: Qiyomatning vaqtini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. U Allohga xos ilmdir. Bu vaqtda Alloh mundaq deydi: Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'ladiganligini so'raydi. Aytqinki, uning qachon bo'ladiganligini faqat Parvardigorim biladi. Uni faqat belgilagan vaqtda maydonga chiqaradi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga eg'ir voqeadir. U sizlarga tuyuqsiz keladi. 142-savol. Qiyomatning alomatlari qaysilar? Javob: Qiyomatning alomatlari kichik alomatlar va cho'ng alomatlar deb ikkiga bo'linadi. Ular tuvandikicha. Birinchi, qiyomatning kichik alomatlari. Diniy ilmlarning ozib ketishi,
jaholatning umumlashishi, zina va aroqning o'sim muomalasining ko'payishi, layoqatsiz kishilarning ish boshqarishi, yolong to'shlarning esil qasrlarga ega bo'lishi, ayollarning ko'payib, erlarning sonidan eshib ketishi va boshqalar. Ikkinchi, qiyomatning cho'ng alomatlari tuvandikicha. Birinchi, Dajjalning chiqishi. Dajjal chiqqandan keyin u xudolik da'vosi qilib, ko'p kishilarni o'ziga ishontirib ketadi. Dajjalning so'zlariga ishongan kishi iymondan ayrilib qoladi. Shunga payg'ambar alayhissalatu vassalam bizlarga Allohga ishonib, Dajjalning sharridan panoh tilashni tavsiya qilgan. Ikkinchi, Isa alayhissalomning osmondan tushishi. Isa alayhissalom qiyomatga yaqinlashganda osmondan tushib Dajjalni yo'qotadi va Allohning amri bilan yer yuzida islom shariatini qaytadan gullantiradi. Uchinchi, quyoshning kun petishdan chiqishi. Quyoshning kun petishdan chiqishi bilan iymon va tavbaning vaqti tugagan bo'ladi. Ya'ni bu vaqtda iymon etgan va qilgan tavbaning foydasi bo'lmaydi. Shuningdan keyin qiyomat qoyim bo'ladi. Qabrdagi tirilish va uning dalillari. 143-savol. Qabrda meyitdan nima deb so'raladi? Javob. Meyit dafn qilinib bo'lgandan keyin Alloh tarafidan evatilgan ikki farishta qabrda meyitning yeniga hozir bo'lib, uni yotgan yerdan turg'izadi va uningdan Rabbing kim, dining nima va payg'ambaring kim degan savollarni so'raydi. Meyit agar musulmon bo'lsa, yuqorqi savollarga Rabbim Alloh, dinim islom, payg'ambarim Muhammad alayhissalom deb javob bera oladi. Ondan uningga do'zaxdan bir ko'rinish ko'rsatib, sening o'rning agar iymon etib musulmon bo'lmagan bo'lsang, bu edi. Alloh sening iymoningning sababi bilan o'rningni jannatga belgiladi deb jannatdan bir ko'rinish ko'rsatdi. Va yuzini shu tarafga qaratib qo'ydi. Uning ne'matlaridan ta qiyomat kunigacha huzurlanadi. Meyit agar musulmon bo'lmasa, yuqorqi savollarga javob berolmaydi. Uningga jannatdan bir ko'rinish ko'rsatib, agar sen iymon etib musulmon bo'lgan bo'lsang, o'rning mushu edi. Endi sening o'rning do'zax bo'ladi deb yuzini do'zaxga qaratib qo'ydi. U ta qiyomat kunigacha azob chekadi. Barzaq olimi. 144-savol. Barzaq olimi degan qaysi olim? Javob. Barzaq so'zining lug'atdagi ma'nosi ikki narsaning o'ttirisini ayirib turadigan to'saq yoki to'sma deganlikdir. Barzaq olimi bu dunyo olimidan ayrilib, oxirat olimiga yetib borg'ichilik bo'lgan orliqdagi olim demakdir. O'liklar ta qiyomat qoyim bo'lgan kunga qadar barzaq olimida bo'ladi. Qabrning ne'mati va azobi. 145-savol. Qabrning azobi kimlarga bo'ladi? Javob. Qabrning azobi kofirlarga, munofiqlarga va musulmonlardan bo'lgan osiy gunohkor kishilarning ba'zisiga bo'ladi. Mayli ularning jasadlari qabrlarga ko'milmasdan kuyib kul bo'lib ketgan bo'lsin, mayli yirtqichlarga yem bo'lib tugashgan bo'lsin, mayli qandoqli holatda bo'lsin, Alloh har holatda ularning jonlari bilan jasadlarini azoblashga qodirdir. 146-savol. Qabrning ne'mati kimlarga bo'ladi? Javob. Qabrning ne'mati va rohati haqiqiy mu'minlarga bo'ladi. 147-savol. Qabrdagi ishlarni inkor qiluvchilarga qanday radiya beriladi? Javob. Ba'zi ozg'un kishilar qabrda meyitning tirilishiga, qabrning azobi va ne'matiga mundoq bo'lish reallikka uyg'un emas, qabrdagi meyitni ochgandan keyin u asldagi ko'milgan holatda yotgan deganga o'xshash ahmoqona so'zlar bilan inkor qilib kelmoqda. Ularning bu inkori naql, aql va his dalillari bilan rad qilinadi. Birinchi, naqliy dalillar. Alloh taolo Qur'on Karimda kofirlar to'g'riliq ularni ikki qatim, ya'ni dunyoda o'ltirish va asra elish bilan o'lganni qabr azobi bilan jazolaymiz. Ondan ular oxiratda cho'ng azobga qaytariladi. Sura Tavba 101-oyat. Deyish orqali qabr azobining rostligiga ishorat qilgan. Sahihul Buxoriyda Ibn Abbos radhiyallohu anhuning bunu hadisi rivoyat qilingan. Payg'ambar alayhissalom Madinaning ba'zi bog'larining orasidan chiqib o'tib, ikki odamning qabrlarida azoblanayotgan ovozni anglab, bu ikki qabrdagi odamlar azoblanayotdi. Ularning biri suydukdan poklanmaydigan odam, yana biri kishilarning orasida gap to'shib yuradigan suxanchi odam edi, degan.
Bu mavzuda kelgan buningdan boshqa oyat va hadislar ko'p. Ikkinchi, hissiy dalillar. Barzaq olimi bu dunyo olimidan ayrim bir olam. İnsan mushu olamda o'zining atrofida bo'layotgan nurg'un ishlarni bilmaydigan va his qilolmaydigan tursa, u boshqa bir olamda bo'ladigan ishlarni qandoqmi bilalasin? Onaning qo'rsig'idagi buvoq tug'ilg'ichi uning ahvolini, xushalligini, dardlarini va boshqa ishlarni bilolmaymiz. Chunki u boshqa bir olamda, biz boshqa bir olamda emasmi? Go'yoki odam tushida o'zining kangri bir joylarda ne'matlardan huzurlanayotganligini yoki tor bir joyda azoblanayotganligi va qo'rqinchdan yuragi og'ziga kelib qolganligini ko'rdi. Ko'rgan tushidan qo'rqinchdan cho'chib uyg'onib ketib qarasa, o'zini burunqidakli yotgan yerida ba'uzir yetayotgan ko'rdi. Uning yanida yotgan hamrohlarimi uningga nima ishlarning bo'layotganligini his qilolmaydi. Uchinchi, aqliy dalillar. Uxlagan kishi tushida reallikqa muvofiq haq tushlarni ko'rdi. Hatto ba'zi kishilar tushida payg'ambar alayhissalomni o'z surati bilan ko'rdi. Lekin u kishi uyg'ongandan keyin o'zini tushida ko'rganlardan bakmi yiroq bir joyda, o'zining yotoq joyida ko'rdi. Bundaq ishlar bu dunyo realligida bo'ladigan tursa, oxirat olamida qandoqmi bo'lmasin? Qabrning azobi, ne'mati, uning kengayishi va tarayishini meyitning o'zi biladi. Boshqalar uni bilmaydi. Xuddi uxlagan kishining tushida tar bir joyda qiynalib hatto qo'rqinchdan nol faryod qilayotganligini, uning qo'ynida yotgan jo'risimi bilmaganidek, o'likning yanida turgan kishilarmi uningga nima ishlarning bo'layotganligini qat'iy bilmaydi. Payg'ambar alayhissalomga go'ida u sahobalar bilan birga o'ltirayotgan chog'larda vahiy keladi. Ammo sahobalar uni bilmaydi. Faqat chiroyining o'zgarganligidan, go'ida chekisidan oqqan tardan onunğa vahiy kelayotganligini his qiladi. 148-savol. O'lganlarning jonlari nerda qaror topadi? Javob. Payg'ambarlarning jonlari jannatlarning eng yuqori tabiqalarida ne'matlanadi. Shehidlardan ba'zilarining jonlari jannatlarda erkin uchib yuradi. Ba'zilarining jonlari ularda boshqalarning qarzi va omonati bo'lib, uni ado qilolmaganliklari sababli jannatning eshigi oldida to'xtatib qo'yiladi. Taqvodor, yaxshi zotlarning jonlari jannatlarda xushburoqlar orasida huzurlanadi. Odatdagi musulmon kishilarning jonlari o'zlarining amallariga loyiq jannatdan o'rin oladi. Musulmonlardan bo'lgan osiy gunohkorlarning jonlari zamindan ko'tarilmagan holati bilan qoladi. Kuffarlar va munofiqlarning jonlari do'zaxning eng osti qetidagi hidi intayin sesiq puraydigan qon va yerin dengiziga g'arq bo'ladi. Qiyomat kunida bo'ladigan ishlar. 149-savol. Qiyomat qandoq boshlanadi? Javob. Qiyomat koinotda umumyuzlik cho'ng bir o'zgarishning yuz berishi bilan boshlanadi. O kunda osmonning yerilishi, yulduzlarning va boshqa planetlarning bir-biriga urilish natijasida parchalanib yo'qolishi, zaminning tavrab parcha-parcha bo'lib ketishi, tog'larning kukum talqon bo'lib bir döv qumga aylanishi qatorliq voqealar yuz berdi. 150-savol. Bays degan nima? Javob. Bays qiyomat qoyim bo'lgan kuni İsrafil alayhissalom ikkinchi qitimliq so'rib o'lgandan keyin birinchi qitimliq o'lishi bilan butun xaloyiq o'ladi. Butun jonliqlarning tirilishi demakdir. 151-savol. Qiyomat kunidagi tirilish qanday ravishda bo'ladi? Javob. Qiyomat kunidagi tirilish jon ham tan bilan bo'ladi. Bu Allohga hargizmi qiyin emas. İnsonni dastlabda yo'q yerdan bor qilgan, Allah mayli uning jasadi chirib tuproqqa aylanib ketgan bo'lsin, mayli yer qushlarga yem bo'lib tugishib ketgan bo'lsin, mayli kuyib kul bo'lib ketgan bo'lsin, mayli titilib parcha-parcha bo'lib ketgan bo'lsin, har holatda uni birlashtirib, asldagi holatiga keltirishga albatta qodirdir. 152-savol. İnson qiyomat kunida qaysi tariqa bilan asliga keltiriladi? Javob. Qiyomat qoyim bo'lgan kuni qattiq yomg'ir yog'adi. Shu vaqtda xuddi ziroatlar yerga tikilgan urug'dan o'nib chiqqanidek, insonning tarkiblanishidagi 3 asosli moddaning birinchisi bo'lgan urug'dan inson o'nib chiqadi. 153-savol. Hashr degan nima? Javob. Hashr qiyomat kuni insonlar tirilgandan keyin ularning qabrlaridan qo'zg'alib chiqib, hisob maydoniga to'planishi demakdir. Allah hashr haqida mundoq deydi.
Qiyomat kuni taqvodorlarni marhamatlik Parvardigorining dargohiga izzat bilan yig'imiz. Gunohkorlarni ular chanqigan holda jahannamga haydaymiz. 154-savol. Mezon degan nima? Javob. Mezon qiyomat kuni bandalarning yaxshi va yomon amallarini tortadigan tarozi demakdir. Allah bu vaqtda mundaq deydi. Qiyomat kuni biz amallar tortiladigan adolat tarozisini o'rnatamiz. Hech odamga qilchi uvol qilinmaydi. Agar qichichog'liq amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. 155-savol. Hisob degan nima? Javob. Hisob bandalarni o'zlarining qilmishlariga e'tirof qildirish uchun ularning nomi amallari yozilgan kitobni ularning qo'liga berib, o'zlariga o'qitish va ularni o'z qilmishlariga iqro qildirish orqali ulardan hisob olish demakdir. Qiyomat kunida hamma odam o'qishni biladigan holga keltiriladi. Allah bu vaqtda mundaq deydi. Nomi amali o'ng tarafidan berilgan odamdan oson hisob elinadi. O jannatga oilasiga xushal qaytadi. Nomi amali orqa tarafidan berilgan odam voy deb to'laydi. Ya'ni o'limni orzu qiladi, do'zaxga kiradi. 156-savol. Qilmishlarga iqror qildirish qanday shaklda bo'ladi? Javob. Islom dini mukofotlash va jazolashda mavqesi aniq bir din. Chunki yaxshi ish qilganlarni mukofotlash, yomon ish qilganlarni jazolash ilohiy adolatning taqozzosidir. Alloh taolo mundaq deydi. Qiyomat kunida ularning eg'izlarini pechatlayib etamiz. Ularning qilmishlarini qo'llari bizga so'zlab beradi. Putlari guvohlik beradi. Ya'ni har bir organi uningdan sodir bo'lgan ishlarni so'zlab beradi. Bu oyat Alloh taolaning qiyomat kunidagi savol so'roq qilish usulidan xabar bergan. Dunyodagi sudchilar jinoyatchini sotlaganda, jinoyatchini o'zining jinoyat paketlarini eg'iz orqali iqro qildirib yozdirish, guvohchilarni taklif qilish va bor isbotlarning hammasini qo'llanish orqali yanada ko'p hollarda adolatni joriy qildirolmaydi. Shunga dunyodagi sud mahkamalari nohaq, yolg'on, soxta, xato delillardan xoli bo'lolmaydi. Halbuki Alloh taolaning savol so'roq qilishi, sotlishi bularga tubdan o'xshamaydi. Chunki Alloh taolo jinoyatchining butun organlarini bir-birlab so'zlatish orqali o'z qilmishlarini bayon qilishga buyuradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda biz insonni shak shubhasiz eng chiroyli shaklda yaratdik deydi. Alloh taolo insonni yaratganda inson organlarini eng chiroyli shaklda yaratib, ularning har biriga maxsus iqtidor va vazifalarni topshirgan. Masalan, ko'zning vazifasi ko'rish, quloqning vazifasi anglash, burunning vazifasi purash, tilning vazifasi so'zlash, tam elish va tetish bo'lib, sezgi iqtidori teriga berilgan. Alloh taolo xohlagan vaqtda bu organlarni iqtidoridan mahrum qila oladi. Masalan, a'molarning ko'zi, g'aslarning quloqi buning misoli. Chunki bularning ko'zi bor turib ko'rmasligi, quloqi bor turib anglayolmasligi, ulardan ko'rish va anglash iqtidorining elib tashlanganligidan bo'ladi. Alloh taolo qiyomat kuni qo'lini o'zining bu dunyoda qilgan ishlarini so'zlashga, putini o'zining bu dunyoda mangan yo'llarini so'zlashga, ko'zini o'zining bu dunyoda ko'rganlarini so'zlashga, quloqni o'zining bu dunyoda anglaganlarining hammasini so'zlashga buyuradi. Tandagi har bir organni o'zining qilmishlarini so'zlashga buyuradi. Yaxshilikmi, yomonlikmi bir-birlari nazardan o'tkaziladi. Ondan Alloh taolo ularning bayoni va iqroriga, tarozidagi o'lchamiga qarab mutlaq adolatli hukm chiqaradi. 157-savol. İnsanning organlari qanday so'zlaydi? Javob. Alloh taolo Qur'oni Karimda mundaq deydi. Hammadan ustun Parvardigoringning nomini pok deb e'tiqod qilgin. U butun maxluqotni yaratdi, ularni bejirim qildi. Maxluqotga foydali ishlarni ko'rsatdi. Bu oyatlarda yaratish va ko'rsatishdan iborat ikki masala nuqtaliq bayon qilingan. Buning ma'nosi shuki, insonning moddiy organlarini Alloh taolo yaratgan. Ularning har qaysining iqtidorini Alloh taolo bergan va ishlash yo'lini ko'rsatgan. Bularning hammasi Alloh taoloning ilkida bo'lib, inson tenida azaldan baholat emas. Til so'zlayoladi, ammo so'zlash asl tilda bor iqtidor emas. Chunki til degan bir parcha go'sht bo'lib, aql idrak va xohishga ega bo'lmagan bir modda. Ma'lumki, uningdagi so'zlash iqtidorini Alloh taolo ato qilgan. Masalan, gachida til bo'lsa-mu so'zlayolmaganiga o'xshash. Shunga
alloh taoloning qiyomat kunida insonlarning tilini emas balki butun organlarini so'ziltadiganligi ajablanarlik emas. Chunki alloh taolo hammaga qodirdir. Dunyo hayotida so'zlash vazifasi va iqtidorini tilga emas boshqa bir organga berishga qodir edi, albatta. 158-savol. Alloh hammani bilib turib, nima uchun insonlarni ixro qildirdi? Javob. Alloh taolo hammani to'liq bilib tursimi va har bir odamning nomi amal kitobida uning yaxshi va yomon butun qilganlari tafsili yozilgan bo'lsa-mu, Alloh taolo o'zining adolatini namoyon qilish va inkorchilarning tillarini bog'lash uchun ularni qilmishlariga ixro qildirishni xohlaydi. Chunki dunyo hayotida ko'ryapmizki, inson o'ziga ziyonli bo'lgan ishlarga osonlikcha ixro qilmaydi. Qilmishlarini inkor qiladi. Kuchining yetishicha qilgan atganlarini yoshirishga va o'zini oqlashga tirishadi. 159-savol. Jazo degan nima? Javob. Jazo bandalarning bu dunyoda qilgan yaxshi-yomon amallarga beriladigan mukofot va jazoning e'lon qilinishi demakdir. Bu haqda Alloh taolo mundaq deydi. Shu kunda Alloh ularga to'liq tegishli jazosini berdi. Ular Allohning oshkora haq ekanligini biladi. 160-savol. Sirat degan nima? Javob. Sirat do'zaxning ustiga qo'yilgan ko'rik bo'lib, jimi insonlar hisob maydonidan qaytib, shu ko'rikning ustidan o'tadi. Jannatga muyassar bo'lganlar jannatga udul o'tib ketadi. Do'zaxga mansub bo'lganlar ko'rikdan o'tamaydi va do'zaxga tushib ketadi. Alloh bu haqda mundaq deydi. Sizlarning oranglarda do'zaxga, ya'ni do'zaxning ustidagi siratga bormaydigan bir kishi qolmaydi. Bu Parvardigoringning o'zgarmas hukmidir. Ondan taqvodorlarni qutqizimiz, zolimlarni do'zaxga tizilib o'ltirgan holda qo'yamiz. Jannat bilan do'zax va ularning manguligi. 161-savol. Do'zax qandoq joy? Javob. Do'zax dahshatlik o't qaynimidan iborat bo'lib, u kofirlar, munofiqlar va musulmonlardan bo'lgan osiy gunohkorlarning bir qismi boradigan joydir. Alloh bu haqda mundaq deydi. Ey mu'minlar, o'zinglar va bola chaqanglarni inson va toshlar yiqilg'i bo'ladigan, rahim qilmaydigan qattiq qo'l farishtalar muakkal bo'lgan do'zaxdan saqlanglar. 162-savol. Jannat qandoq joy? Javob. Jannat büyük baraqsan, bo'stonliq, go'zal bog'cha bo'lib, u musulmon taqvodor zotlarning mangulik qarorgohidir. Alloh jannatni ta'riflab mundaq deydi. Taqvodorlar haqiqatan bexatar joyda bo'ladi. Bog'larda buloqlarning orasida bo'ladi. Ular qalin, yupqa ipak kiyimlarni kiyib, bir-biriga qarashib o'ltirishadi. Ular turli hurmatlar bilan mushundoq ikrom qilinadi. Shahlo ko'zlik o'rlarni ularga jup qilamiz. Ular jannatda mayda ig'irlashish va kasalliklardan amin bo'lgan holda xizmatchilardan hamisha mevalarni keltirishni talab qiladi. Ular mushu dunyodagi o'limdan boshqa jannatda hech qanday o'limni tetamaydi. Allah ularni do'zax azobidan saqlaydi. Bu Parvardigoringning marhamatidir. Bu zo'r muvaffaqiyatdir. 163-savol. Jannat bilan do'zax mangulikmi? Javob. Jannat bilan do'zax har ikkilisi mangulik bo'lib, bularning oxirlashadigan cheki yo'qdir. Jannat va do'zaxda o'lim yo'q. Jannatga kirganlar uningda mangulik qoladi. Do'zaxga kirgan kofirlar va munofiqlarmi do'zaxda mangulik qoladi. Ammo musulmonlardan bo'lgan osiy gunohkorlar do'zaxda gunohlarga tegishli azoblanib bo'lgandan keyin ularning iymonlari sababidan ular do'zaxdan chiqarilib jannatga kirgiziladi. Bu Allohning fazli va payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalomning shafoati bilan bo'ladi. Alloh bu haqda mundaq deydi. Ahli kitobdan va mushriklardan kofir bo'lganlar haqiqatan do'zaxga kiradi. Do'zaxda mangu qoladi. Ana shular maxluqotning yomonidir. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlar ana shular maxluqotning yaxshisidir. Ularga Parvardigorning dargohida beriladigan mukofot, ularning turar joyi bo'lgan, ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardirki, ular jannatlarda mangu qoladi. Alloh ulardan rozi bo'ladi, ularmi Allohdan mamnun bo'ladi. Buningga Parvardigordan qo'rqqan odam erishadi. Assalomu alaykum, hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. 2-bölüm ibodat. Bismillahirrohmanirrohim. Ibodat haqida qisqacha tushuncha.
Kishilar musulmon bo'lib, islom diniga kirgandan keyin, ularga Alloh taolaning eng avval buyurgan narsasi ibodatdir. İbadet Allah Teala'ga bo'lgan iymonini namoyon qilish va u ato qilgan son-sanoqsiz ne'matlarga shukr ado qilish yuzidan uning amriga itoat qilgan holda uning buyrug'ini o'rindash niyati bilan uning o'ziga qilinadi. İnsanning asli tabiati uni yo'qdan bor qilib, uningga turli ne'matlarni ato qilgan shafqatli egasi Allah Teala'ga shukr ado qilish yuzidan uningga ibodat qilishni o'tashga tegishlik tabiiy burch deb taniydi. Adem aleyhisselamның davridan boshlab Muhammad aleyhisselamga qadar kelgan bütün payg'ambarlar va ularning ayni zamonidagi ummatlarning hammasi Alloh taolaga ibodat qilib o'tgan bo'lsa-mu, payg'ambarlarning zamonidan keyin kelgan insonlar burunqilarining tutib olgan yo'lini unutib ketganlikdan ba'zilari Alloh taolani unutib, quyosh, oy, o't, suv qatorliq tabiat kuchlariga va kala qatorliq hayvonlarga cho'qingan bo'lsa, ba'zilari Alloh taolaga ibodat qilishning yo'llarini unutib ketib, butlarni, insonlarni Alloh taolaga sherik qilib olgan. Shunda qilib insonlar Alloh ko'rsatgan e'tiqod va ibodat sistemalaridan yiroqlashib ketganlikdan Alloh taolaning haq dinidan ayrilib qolgan. İnsanlar haq dinni unutib, kufrlikqa yuz tutgan har bir davrda Alloh taolo payg'ambarlarni orqa-orqadan evatish orqali ularni haq dinga qaytarib turgan bo'lsa-mu, payg'ambarlar olamdan o'tgandan keyin insonlar yana qaytadan burunqi kufrligiga qaytib turgan. Oxirida Alloh taolaning hikmati islom dinini ta qiyomatgacha o'zgarmas, buzilmas va mangulik din qilib belgilab, Muhammad alayhissalomni bu oxirgi dinga, oxirgi payg'ambar qilib avatishni taqozo qilgan. Alloh taolo Muhammad alayhissalom orqali insoniyatni maxluqotlarga, tabiat kuchlariga cho'qinishdan iborat ozg'unlikning aloqatlaridan uzil-kesil ozod qilib, Alloh taologa ibodat qiladigan haqiqat nuriga chiqarishni maqsad qilib islom dinini tushirgan. Shuningdan beri islom dini butun insoniyat uchun ilohiy bir mash'al bo'lib chaqnab kelmoqda. Bu mash'al ta qiyomatgacha mangu o'chmaydi. Bu Alloh taolaning va'dasidir. İbadet ruhning g'izosidir. İnson demak, biz tashqaridan ko'rayotgandek yeydigan, ichadigan, so'zlaydigan va harakat qiladigan moddiy jismlar emas. Balki insonning haqiqiy mohiyati shunda qimmatli bir javhar bo'lib, inson bu javharning yuzidan koinotdagi butun maxluqotning eng sharafligi va ularning xo'jayini bo'lishga loyiq bo'lgan. Bu javhar bo'lsa-mu, insondagi ruhdir. Alloh taolaga ibodat qilish orqali bu ruhning ma'naviy g'izasi to'liqlanadi. Dunyo hayoti o'tkinchi hayot bo'lib, dunyoga kelgan har bir inson ma'lum bir vaqtdan keyin bu dunyodan ayrilib, oxirat hayotiga qadam bosadi. Alloh insonlarni eng chiroyli shaklda yaratib, uningga turli noz-ne'matlarni ato qilib, bu dunyodagi butun mavjudotni uning xizmatiga selib berib, uni shuncha hurmatli qilganning badaliga insonlardan Allohni ulug'lab, faqat uning o'ziga ibodat qilishni talab qildi. İnsanlar oxirat hayotiga borganda, bu dunyoda qanday yashagan bo'lsa, uning natijasini cho'qim ko'radi. Yaxshilar mukofotini, yomonlar jazosini ko'rdi. Bu dunyoda Allohning amriga uyg'un holda yashab, uning buyurganlarini o'rindab, to'siganlardan yenish va insonlarga foydali ishlarni qilish orqali umrni ibodat bilan o'tkazganlar oxiratda esil jannatlarga erishganidek, buning aksicha ish ko'rib, Alloh taolaning va uningga ibodat qilishdan yiroq holda boshqa jonliqlarga o'xshash yashab umrni o'tkazganlar do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ibodat va uning qabul bo'lish shartlari. 164-savol. Ibodatning mohiyati nima? Javob. İbadetning haqiqiy mohiyati Alloh taolaga eng kamtarlik va eng samimiy muhabbat ham ixlos bilan itoat qilish demakdir. 165-savol. Ibodatning iymon bilan qanday munosabati bor? Javob. Iymon ibodatning qabul bo'lishi uchun shartdir. Iymonsiz kishining qilgan ibodatini Alloh taolo qabul qilmaydi. Ibodat iymonning namoyandasidir. Ammo dinimizda kishinib iymon etishga buyurilgan e'tiqod masalalaridan birasiga inkor qilmagan, faqat g'ururlik va boshqa sabablar tufayli ibodatlarni o'rindamagan odam gunohkor bo'lsa-mu, musulmonlikdan chiqib kofir bo'lib ketmaydi. Islom dinining asosli ibodatlari. 166-savol. Islom dinining asosini tashkil qiladigan ibodatlar qaysilar? Javob. Islom dinining asosini tashkil qiladigan ibodatlar 5 bo'lib, ular tuvandikicha. 1.
alloh taolodan boshqa e'tiqod va ibodat qilishga haqli bo'lgan iloh yo'q ekanligiga, muhammad alayhissalomning alloh taolo tarafidan evatilgan haq payg'ambar ekanligiga chin ishonib e'tiqod qilish va shundoq guvohlik berish, ya'ni iymonini e'lon qilish. Ikkinchi, har kuni 5 vaqt namozni islom dinida ko'rsatgan bo'yicha ado qilish. Uchinchi, mol-mulki zakot berish miqdoriga yetsa, har yili bir qatim zakot ayirish. To'rtinchi, har yili bir oy Ramazon ro'zasini tutish. Beshinchi, iqtisodiy yetarlik bo'lib, qudrati yetgan kishining umri ichida bir qatim Baytullohni haj qilishi. Ma'lumki, yuqorqilar asosliq mashhur ibodatlar bo'lib, ibodatlar bular bilan cheklanib qolmaydi. Ibodatning turlari ko'pdir. 167-savol. Amal ibodat qilishdan maqsad nima? Javob. Amal ibodat qilishdan maqsad har kim o'zining musulmonlik burchini ado qilish orqali Alloh taolaning roziligiga erishish va o'zini ibodatlar soyasida yetildirib, esil fazilatlik insonlardan bo'lishdir. Chunki amal ibodat o'zi g'oya emas, balki insonlarni yaxshiliklarga va esil fazilatlarga erishtirishning vositasidir. 168-savol. Allohga qanday ibodat qilish kerak? Javob. Allohga Alloh o'zi buyurgan va Muhammad alayhissalom qilib ko'rsatgan bo'yicha ibodat qilish kerak. Alloh taolo mundaq degan: "Ey mu'minlar, Allohga ibodat qilinglar, payg'ambarlarga itoat qilinglar. Amallaringlarni kufri, nifoq va riyo bilan bekor qilib etmanglar." Sura Muhammad 33-oyat. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Kimki amalini bizning dinimizda ko'rsatgan bo'yicha qilmaydi ekan, uning qilgan amallari bekordir." İmam Buxoriy va Muslim rivoyat. İbadetning qabul bo'lish prinsipi. 169-savol. Qanday qilingan ibodat qabul bo'ladi? Javob. Islom dinida har qanday bir amal ibodatning Allohning dargohida qabul bo'lishining ikki asosli sharti bor. Ular tuvandikicha. Birinchi, amal ibodatni faqat Alloh taolaning roziligiga erishishdan iborat xolis niyat bilan qilish. Alloh taolo uchun qilmasdan, balki qandaqli bir g'araz yoki maqsad bilan qilingan har qanday amal ibodat bekordir. Ikkinchi, amal ibodatlarni Alloh va uning payg'ambari ko'rsatgan bo'yicha qilish. Qur'oni Karim va sahih hadislarda o'rgatilgan usul va qoidalarga uyg'un kelmagan har qanday amal ibodat bekordir. Ibodatning qabul bo'lishi uchun zarur bo'lgan omillar. 170-savol. İbadet esnasida talab qilinadigan ishlar qaysilar? Javob. İbadet esnasida talab qilinadigan asosli ishlar ibodatni Allohga chin ixlos bilan yuzlangan holda, Allohga bo'lgan chin muhabbat va sevgi bilan uning oldida o'zini nihoyat tuvan tutib, ihson tariqasida o'rindashdan iboratdir. 171-savol. Ihson degan nima? Javob. Ihson har qanday bir ishni yurakdan berilib, qaytarqinib o'rindash deganlik bo'lib, amal ibodatlardagi ihson xuddi Allohni ko'rib turgandek his tuyg'u bilan turishdir. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Ihson xuddi sen Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishdir. Garchi sen Allohni ko'rmasangmi, Alloh seni ko'rib turadi." Imom Muslim rivoyat. 172-savol. Ixlos degan nima? Javob. Ixlos har qanday bir amal ibodatni riyo, kishilarga ko'rsatish uchun emas, balki faqat Alloh roziligiga erish niyatida Alloh uchun xolis qilish deganlik bo'lib, xuddi saxta pul bankida o'tmaganga o'xshash, ixlossiz amal ibodatlarmi Alloh taolaning dargohida qabul bo'lmaydi. 173-savol. Niyat degan nima? Javob. Niyat dildagi maqsad demakdir. Amallarning Allohning dargohida qabul bo'lishi yoki rad qilinishi faqat niyatlarga bog'liqdir. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Amallarning qabul bo'lishi faqat niyatlarga bog'liqdir. Har qanday kishi o'zining niyat qilgan narsasiga erishadi." Imom Buxoriy va Muslim rivoyat. Ibodat o'z ichiga oladigan ishlar. 174-savol. Ibodat nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. Alloh taologa va uning payg'ambari buyurgan yoki ochiq buyurmagan bo'lsa-mu, qilsa Alloh taolo mamnun bo'ladigan ishlarning hammasi ibodat qatoriga kiradi. Ular qisqacha: namoz o'qish, zakot berish, ro'za tutish, haj umr qilish, adab axloqli bo'lish, to'g'ri va rost so'zlash, omonatni ado qilish, ilm o'rganish, ota-onaga yaxshilik qilish, urug' tuqqanlarga sil rahim qilish, va'daga vafo qilish, boshqalarni yaxshiliklarga buyurish, yomonliklardan to'sish, halol rizq uchun ishlash, farzandlarni yaxshi tarbiyalash, Alloh yo'lida jihad qilish, qo'shnilarga, faqirlarga,
yetimlarga, musafirlarga yaxshilik qilish, hayvonlarga rahim qilish, Qur'on o'qish, Allohga duo qilish, zikr etish, Alloh taolaga va uning payg'ambariga muhabbat, ixlos qilish, Alloh taolaning azobidan qo'rqish, rahmatidan umid kutish, uningga tavakkul qilib yo'linish, uningdan yordam so'rash, balo qazolarga sabr qilish, uning ne'matlariga shukr qilish va boshqalardir. Shayxul Islom Ibn Taymiyning Al-Abudiyatu nomli asri 2-bet. Buningdan boshqa niyatning Alloh roziligini ko'zlashdan iborat durust bo'lishi va qilgan ishining yo'lliq bo'lishi sharti bilan musulmon odamning odatdagi dunyolik ishlarimi ibodat qatoriga kiraverdi. Ibodatning turlanishi. 175-savol. Islom dinida qancha turlik ibodat bor? Javob. Islom dinida buyurilgan ibodatlar jismoniy, iqtisodiy, ham jismoniy ham iqtisodiy ibodat deb 3 ga bo'linadi. 176-savol. Jismoniy ibodat degan qaysi? Javob. Jismoniy ibodatlar tanning harakati bilan qilinadigan ibodatlar bo'lib, namoz o'qish, ro'za tutish, ota-onaning xizmatini qilish, Alloh yo'lida jihad qilish, halol rizq tepish uchun tirishib ishlash, ojizlarning ishlarini hal qilib berish va boshqalar. 177-savol. Iqtisodiy ibodat degan qaysilar? Javob. Iqtisodiy ibodatlar pul mol sarf qilish bilan o'rinlanadigan ibodatlar bo'lib, zakot, sadaqa berish, fitr sadaqasini ado qilish, Allohning yo'liga pul mol sarf qilish, faqirlarga, yetimlarga xayr ihson qilish va boshqalar. 178-savol. Jismoniy ham iqtisodiy ibodatlar qaysilar? Javob. Jismoniy ham iqtisodiy ibodatlar pul mol sarf qilish, ham tanning harakati bilan o'rindiriladigan ibodat bo'lib, haj, umr qilish, bilim elish va yaxshi ish qilish yo'lida pul xarj qilib safar qilish va boshqalar. Ibodat qilish yo'llari. 179-savol. Ibodat qilishning yo'llari qaysilar? Javob. Ibodat qilishning yo'llari intayin ko'p va kengdir. Ularning ba'zisi tuvandikicha. 1. Tafakkur bilan ibodat qilish. Allohning osmon zimindagi maxluqotlari, insonning o'z zotidagi Allohning cheksiz qudratini va go'zal san'atlarini ko'rsatadigan alomatlar ustida fikr yurgizib muloyiza qilish tafakkur bilan ibodat qilganlikdir. Qur'on Karimda tafakkur qilish va aqlini ishlatishga chaqirgan oyatlar intayin ko'p. Zaminda va o'zinglarda Allohga chin e'tiqod qiladiganlar uchun Allohning birligi va qudratini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Buni ko'rmamsizlar? Sura Zariyat 20-21-oyatlar. 2. Qalb bilan ibodat qilish. Qalb bilan ibodat qilish hissiyat va tuyg'ular bilan bo'ladi. Alloh va uning payg'ambarini so'yish, ixlos qilish, Allohga taqvolik qilish, uning yordami va rahmatidan umid kutish, g'azabiga uchrashdan hazar qilish, uning hukmiga va taqsimotiga rozi bo'lish, ne'matlariga shukr qilish, uningga tavakkul qilish, balo qazoga sabr qilish qatorliqlarning hammasi qalbning ibodatlaridandir. 3. Til bilan ibodat qilish. Til bilan ibodat qilish, Qur'on o'qish, Allohni madhiylash, zikr tasbih, Allohning nuqsonlardan pok ekanligini aytish, duo qilish, takbir, Allohning ulug'ligini so'zlash, tahlil, Allohdan boshqa haqiqiy iloh yo'q, sheriki yo'q ekanligini jakarlash bilan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey mu'minlar, Allohni ko'p yod etinglar. Uningga atdigan oqshomda tasbih aytinglar." Sura Ahzob 41-42-oyatlar. 4. Tan bilan ibodat qilish. Tan bilan ibodat qilish, tanning harakati bilan yoki nafsining lazzatlaridan vaqtlik voz kechish orqali bo'ladi. Masalan, Ramazonda ro'za tutganda nafsining havaslaridan voz kechganga, namoz o'qiganda butun badanning ishtirok qilganiga va haj qilganda tanning yo'l azobi va issiq azobiga bardosh berganiga o'xshash ibodatlardir. 5. Pul mol bilan ibodat qilish. Pul mol bilan ibodat qilish, zakot, sadaqa berish, hojatmanlarga xayr ihson qilish, ilm tahsil qilish va haj umr qilish uchun pul mol sarf qilish uchun bo'ladigan ibodatdir. 6. Jonni fido qilish bilan ibodat qilish. Jonni fido qilish bilan ibodat qilish, Allohning yo'lida jihad qilish, islom da'vatini tashviq qilish va haqiqatni qo'g'dash yo'lida jonni fido qilish bilan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Shubhisizki, haqiqiy mu'minlar Allohga va uning payg'ambariga iymon keltirgan, ondan iymonidan shak keltirmagan, mollar bilan, jonlar bilan Allohning yo'lida jihad qilganlardir. Ana shular iymon da'vosida rostchillardir."
Sura Hujurat 15-oyat. 7. Vatandan ayrilish bilan ibodat qilish. Vatandan ayrilish bilan ibodat qilish, jihad, haj umra va ilm tahsil qilish yo'lida vatandan ayrilish deganlikdir. Bu vaqtda Alloh taolaning ularning ya'ni musulmonlarning ichidagi har bir jamoadan, ya'ni bir turkumi diniy olim bo'lib, ular qavmning qishig'i qaytgandan keyin qavmining Allohning taqvo bandalaridan bo'lish uchun ularni ogohlantirish maqsadida nemishqa ilm tahsil qilishga chiqmadi. Sura Tavba 122-oyat. degan so'zi bu ma'noni ifodalaydi. 180-savol. Qanday kishilar ibodatlarni o'rindash vazifasini ustiga olgan bo'ladi? Javob. Ibodatlarni o'rindashga salohiyatli bo'lgan kishilar ibodatlarni o'rindash vazifasini ustiga olgan bo'ladi. 181-savol. Ibodatlarni o'rindashga layoqatli bo'lishning shartlari qaysilar? Ibodatlarni o'rindashga salohiyatli bo'lishning sharti 3 bo'lib, ular: birinchi musulmon bo'lish, ikkinchi aqli joyida bo'lish, uchinchi balog'atga yetgan bo'lish. Bolalarning balog'atga yetishi va uning alomatlari. 182-savol. Bolalar qachon balog'atga yetadi va savob gunohlari qachon yezilishga boshlaydi? Javob. Qizlar 9 yosh, o'g'illar 12 yoshdan boshlab balog'atga yetishga qadam bosadi. Qiz o'g'illarning balog'atga yetishining eng oxirgi pallasi 15 yosh bo'lib, ular 15 yoshga to'lishdan burun ularda balog'atga yetganlikning alomatlari ko'rilsa, ko'rilgan shu kundan boshlab ularning ibodatlarini o'rindash burchi boshlanadi va qilgan yaxshi-yomon ishlari uchun savob va gunohlari yezilishga boshlaydi. Agar ular 15 yoshga to'shgandan keyinmi ularda balog'atga yetganlikning alomatlaridan hech biri ko'rilmasa, ular 15 yoshga to'shgan kundan boshlabla balog'atga yetgan bo'lib hisoblanadi. 183-savol. Qiz o'g'illarning balog'atga yetganligining alomatlari qaysilar? Javob. Qizlarning balog'atga yetganligining alomati ulardan normal ayollarga o'xshash oylik odatning kelishga boshlanishi, hayz ko'rishi, o'g'illarning ehtilom bo'lishi, spermining shahvat bilan etilib chiqishidir. Shariat istilohlari va ularning ma'nosi. 184-savol. Bilish zarur bo'lgan shariat istilohlari qaysilar? Javob. Ibodatga salohiyatli bo'lgan har qanday kishining bilishi zarur bo'lgan shariat istilohlari Hanafi mazhabiga ko'ra 7 bo'lib, ular farz, vojib, sunnat, harom, makruh tahrimi, makruh tanzihi va mubahdir. Farz. 185-savol. Farz degan nima? Javob. Farz uning buyurilganligi Qur'on Karim va mutawatir Rasul Muhammad alayhisalomdan kelganligi bir to'p jamoat tarafidan bir xil ibora bilan rivoyat qilinib, shubhasiz darajada isbotlangan hadislarning aniq va keskin dalillari bilan bekitilgan amallar demakdir. Masalan, Qur'on Karimning dalillari bilan farz ekanligi belgilangan 5 vaqt namoz, zakat, ro'za va haj qatorliqlarga mutawatir hadislarning dalillari bilan bekitilgan namozda Qur'on o'qish va boshqalarga o'xshash amallar. 186-savol. Farzning hukmi nima? Javob. Farzning hukmi uni o'rindash zarurdir. O'rindagan kishi savob topadi. Uningga ahamiyat bermaganlikdan o'rindamagan kishi Alloh taolaning oldida qattiq gunohkor bo'ladi va o'zini oxiratning azobiga tutgan bo'ladi. Uning farz ekanligiga inkor qilgan kishi kofir bo'ladi. 187-savol. Farz qancha turlik bo'ladi? Javob. Farz 2 turlik bo'ladi. Ularning biri farz ayn, yana biri farz kifoyadir. 188-savol. Farz ayn degan nima? Javob. Farz ayn musulmonlardan har bir shaxsning bevosita o'zi o'rindashiga buyurilgan farz demakdir. Masalan, 5 vaqt namoz o'qish, harom va yomon ishlardan yiroq bo'lishga o'xshash har bir shaxsning o'ziga buyurilgan amallardir. Farz ayn deb atalgan amallar boshqalarning o'rindab qo'yishi bilan ado topmaydi. 189-savol. Farz kifoya degan nima? Javob. Farz kifoya umumiy musulmonlarning ustiga buyurilgan farzdir. Masalan, jihad, Allah yo'lida jihad qilish, kishilarga nasihat qilib ularni yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlardan to'sish, diniy ilm va fan texnik sohalardan qaysi birida mutaxassis bo'lish, jinoza namoziga qatnashish qatorliqlarga o'xshash amallardir. Farz kifoya amallarini musulmonlar ommasidan bir turkum kishilarning o'rindishi bilan o'rindamaganlarning ustidagi bu farzni o'rindash burchi ado topadi. Agar biror mahalladagi musulmonlar ommasidan hech biri bu farzni o'rindamagan bo'lsa, bütün musulmonlar ommasi gunohkor bo'ladi va tarix qilingan bu farz uchun hammasi javobgarlikka tortiladi. 190-savol. Farz kifoya bo'lgan ishlar
farz ayiniga aylanamdi? Javob: farz kifoya bo'lgan ishlar go'yida farz ayiniga aylanib qoladi. Masalan, ma'lum bir mahallada yoki biror shaharda bir kishidan boshqa dinning ahkomlarini biladigan odam chiqmasa, xalqqa vaz nasihat qilib, ularni to'g'ri yo'lga chaqirish shu odamning ustiga farz ayin bo'lib belgilanadi. Shuningdek, biror ilm sohasida o'qib, mutaxassis bo'lish odatda farz kifoya bo'lib, ma'lum bir ilm sohasida o'qishga tanlanganlar uchun shu sohada o'qib mutaxassis bo'lish farz ayinga aylanadi. Shuningdek, musulmonlarning mamlakatlaridan biriga dushman besib kirgan vaqtda bütün musulmonlarning jihad safarbarligiga otlanishi farz ayinga aylanadi. Vojib. 191-savol. Vojib degan nima? Javob: vojib buyurilganligi Qur'on Karim dalillari bilan isbotlangan bo'lsa-mu, shu masalaga nisbatan dalolati keskin bo'lmagan oyatlar va g'ayri mutawatir Muhammad alayhisalomdan kelganligi bir yoki ikki sahoba tarafidan rivoyat qilinganligi sababli keskin dalil isbotlar qatoridan o'rin olmagan hadislar bilan bekitilgan amallar demakdir. Masalan, qurbonlik qilish, fitr sadiqasi, hayit namozlari, fitr namozi qatorliqlar. 192-savol. Vojibning hukmi nima? Javob: vojibni o'rindash xuddi farzga o'xshash zarurdir. Vojib namozlarini o'rindagan kishi savob topadi. Uni tark etgan kishi farzni tark etganning gunohidan bir daraja tuvan gunohkor bo'ladi. Vojibga inkor qilgan kishi kofir bo'lmaydi, balki qattiq gunohkor bo'ladi. Sunnat. 193-savol. Sunnat degan nima? Javob: sunnat payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhisalomning so'zlari, ish faoliyatlari, amal ibodatlari va boshqalardan sodir bo'lgan ishlardan shariatga uyg'un keladiganlarini muvofiq ko'rganliklari demakdir. Sunnatning islom fiqhidagi ma'nosi payg'ambar alayhisalom farz, vojib amallarning sirtida qilgan va bizni qilishga tavsiya qilgan amal ibodatlardir. Masalan, 5 vaqt namozning sunnatlarini o'qish, tahorat olganda misvoq qo'llanishga o'xshagan amallar. 194-savol. Sunnat qancha turlik bo'ladi? Javob: sunnat 2 turlik bo'ladi. Ularning biri ta'kidlik sunnat, yana biri ta'kidsiz sunnatdir. 195-savol. Ta'kidlik sunnat degan nima? Javob: ta'kidlik sunnat payg'ambar alayhissalom hamisha o'rindashga odatlangan va o'rinsiz qat'iy tark etmagan amallar demakdir. Masalan, 5 vaqt namozning sunnatlarini o'qish, tahoratda misvoq qo'llanishga o'xshash amallardir. Ta'kidlik sunnat bo'lgan amallarni o'rindagan kishi savobga erishadi. Tark etgan kishi gunohkor bo'lmaydi. Biroq Allohning qayishiga uchrash xavfi bor. 196-savol. Ta'kidsiz sunnat degan nima? Javob: ta'kidsiz sunnat payg'ambar alayhissalom o'rindashga odatlanmagan bo'lib, go'yda o'rindagan, go'yda uzrsiz tark etgan amallar demakdir. Masalan, asr namozining farzidan burungi 4 rakat sunnatini o'qishga o'xshash amallar. Ta'kidsiz sunnat mustahab deb ataladi. Ta'kidsiz sunnat bo'lgan amallarni o'rindagan kishi savobga erishadi, tark etgan kishi gunohkor bo'lmaydi. Alloh taolaning qayishiga uchramaydi. Harom. 197-savol. Harom degan nima? Javob: harom uning qat'iy turda ma'ni qilinganligi Qur'on Karim va mutawatir hadislarning dalillari bilan shubhasiz va keskin holda isbotlangan ishlar demakdir. Masalan, zina qilish, aroq ichish, o'sim yeyish qatorliqlarga o'xshash gunohlar va boshqalarning sodisining ustiga soda qilish, yana boshqalarning sodisini buzish, boshqa biri nikohlanmoqchi bo'lgan ayolga u voz kechmasdan nikohlanib olish qatorliq haqsizliklar haromdir. 198-savol. Haromning hukmi nima? Javob: harom qilingan ishlarni qilgan kishi qattiq gunohkor bo'ladi. Tavba qilib qaytmasa, do'zaxning azobiga duchor bo'ladi. Haram ishlarni tark etgan kishi savobga erishadi. Haromni halol sanagan kishi kofir bo'ladi. Makruh tahrimi. 199-savol. Makruh tahrimi degan nima? Javob: makruh qaytarilmaydigan ish deganlik bo'lib, makruh tahrimi ma'ni qilinganligi g'ayri mutawatir hadislar orqali isbotlangan ishlar demakdir. Makruh tahrimi harom tarafga ehtimoliga kuchli kerak bo'lgan ishlardir. Masalan, tahorat olganda suvni isrof qilish yoki normaldan oz qo'llanish, namozda turganda ko'zni yumib olish yoki u yoq bu yoqqa qarash qatorliqlarga o'xshash ishlar. Makruh tahrimini ishlagan kishi haromni ishlagandan bir daraja tuvarak gunohkor bo'ladi. Uni tark etgan kishi savobga erishadi. Makruh tahrimini halol sanagan kishi kofir bo'lmaydi, balki gunohkor bo'ladi. Makruh tanzihi. 200-savol. Makruh tanzihi degan nima? Javob:
Makruh tanzihi ma'ni qilinganligi g'ayri mutawatir hadislar bilan bekitilgan ishlar demakdir. Makruh tanzihi halol tarafga ehtimoli kuchli kerak bo'lgan ishlardir. Masalan, ommaviy so'rinlarga va masjidlarga berib turadigan kishilarning xom-samsoq va xom piyozga o'xshash hidi bo'yi yiqimsiz narsalarni iste'mol qilganiga o'xshashlar. Makruh tanzihini ishlagan kishi gunohkor bo'lmaydi, ammo uni tark etish afzaldir. Mubah. 201-savol. Mubah degan nima? Javob. Mubah uni qilish yoki tark etish har kishining o'z ixtiyoriga topshirilgan ishlar demakdir. Masalan, yeyish, ichish, o'ltirish, qo'pishlarga o'xshash ixtiyoriy ishlar. 202-savol. Mubahning hukmi nima? Javob. Mubah bo'lgan ishlarni ishlash yoki tark etish bilan hech qanday gunoh yoki savob bo'lmaydi. Mubah ishlarning ibodat qatoriga o'tishi. 203-savol. Qanday qilganda mubah ishlarni ibodat qatoriga o'tkazgili bo'ladi? Javob. Mubah ishlarni yaxshi niyat bilan ibodat qatoriga o'tkazgili bo'ladi. Masalan, Alloh taolaning buyurganlarini o'rindash va ibodatlarda faoliyatchan bo'lish niyati bilan yeyish va ichish, mengini yaxshi dam oldirish orqali Alloh taolaning amrlarini texmi yaxshi o'rindash niyati bilan uxlash va tan saqlig'ini saqlash orqali shariat ko'rsatmalarini yaxshi o'rindash niyati bilan tanarkat qilish qatorliq ishlarning hammasi ibodatga yotadi yoki bu ishlarga Alloh taolo o'z fazlidan cho'qim ibodatning savobini beradi. Shariat istilohlarining ibodat bilan bo'lgan munosabati. 204-savol. Shariat istilohlarining amal ibodatlar bilan munosabati nima? Javob. Yuqorqi shariat istilohlarining amal ibodatlar bilan bo'lgan munosabati tuvandikidek ifodalanadi. 1. Har qanday amal ibodatlardagi farz ismini olgan ishlardan birasi qasdan yoki sabablik, unutilib qolganlik yoki bilmaganlik bilan tark qilinsa yoki nuqson bilan qilinsa, shu amal ibodatlar buzilgan bo'ladi. Uni qaytadan o'rindashga to'g'ri keladi. Masalan, namozning farzlaridan bo'lgan faoliyatlardan ruku yoki sajdalardan birasining tark qilinishi bilan namozning inovatsiz bo'lganiga o'xshash. 2. Har qanday amal ibodatlardagi vojib ismini olgan ishlardan birasi tark qilinsa, bu amal ibodatlar buzilmaydi, inovatsizmi bo'lmaydi. Ammo vojibni qasddan tark etgan kishining ibodati buziladi. Masalan, 2 rakatdan ko'p namozlarning 2-chi rakatdan keyingi o'ltirishini savallikdan tark etgan kishining namozining oxirida sajda sahvi qilishi bilan namozi to'liqlanganga o'xshash. Ammo vojibni qasddan tark etganlikning misoli namozning vojiblaridan bo'lgan har harakatda Fatiha surasini o'qishning qasddan tark qilinishi bilan namozlarning buzilgani va inovatsiz bo'lganiga o'xshash. 3. Har qanday amal ibodatlardagi sunnat nomini olgan ishlardan birasining yoki hammasining qasddan yoki savallikdan tark qilinishi bilan shu amal ibodatlar buzilmaydi yoki nuqson bilan sifatlanmaydi. Masalan, namozning sunnatlaridan bo'lgan har harakatning beshida bismillah deyishning tark qilinishi bilan namozning nuqsonlik bilan sifatlanmaganligiga o'xshash. 4. Har qanday amal ibodatlardagi makruh deyilgan ishlardan birasini yoki birdan ko'pini sodir qilish bilan shu amal ibodatlarning durustligiga ta'sir etmaydi. Masalan, farz namozlarda 1-rakatda o'qigan Fatiha surasidan boshqa suraning o'zini o'rinsiz holda 2-rakatga o'qish makruhdir. Ammo uning bilan namozning sifatiga va qabul bo'lishiga qat'iy ta'sir etmaydi. Chunki makruhning ma'nosi yuqorida aytilgandek yoqtirilmagan ish deganlik bo'lib, ibodatni buzmaydi, sifatiga ta'sir ko'rsatmaydi. 5. Shart. Bir amalning amalga eshishi uchun mavjud bo'lishi shart qilingan, ammo shu amalning mohiyatidan sanalmaydigan narsa demakdir. Masalan, tahorat namozning shartidir. Tahorat bo'lmasa namoz o'qig'ili bo'lmaydi. Biroq tahorat namozning qatoridan sanalmaydi. 6. Joiz. Durust yana qilsa bo'ladi deganlikdir. Masalan, namoz o'qiydigan joyda najosat bo'lsa, onu tazlab asrini yo'qotish orqali bu joyda namoz o'qish joiz deganlik, ya'ni durust deganlikdir. 7. Ahkom. Hukmning ko'plik shakli bo'lib, islom dinining belgilamalarini ifodalaydi. Shariat ahkomlari deganlik dinning belgilamalari deganlikdir. Masalan, 5 vaqt namoz o'qishning hukmi farzdir deganga o'xshash. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Pokizlik va uningga munosabatli masalalar.
205 savol. Islom dinida pokizlikning qanday ahamiyati bor? Javob. Islom dini poklik va pokizlik ustiga qurilgan bir din bo'lib, musulmonlar 6-asrdagi chog'lardan beri tozlikqa eng zo'r ahamiyat berib kelgan xalqdir. Chunki ma'naviy kirlardan tozalanish iymonning talablaridan biri bo'lganidek, hissiy poklik ba'zi ibodatlarni o'rindashning oldingi sharti qilingan. Islom payg'ambari Muhammad alayhissalom pokizlik iymonning yerimidir deb ko'rsatgan. Imom Muslim rivoyat. 206 savol. Pokizlik qancha turlik bo'ladi? Javob. Pokizlik 2 turlik bo'ladi. Biri tashqi pokizlik, yana biri ichki pokizlik. 27 savol. Tashqi pokizlik degan nima? Javob. Tashqi pokizlik deganimiz badanning, kiyimning, yemak-ichmakning va namoz o'qiydigan joyning paskinlik va kirlardan pokiz bo'lishi demakdir. 208 savol. Ichki pokizlik degan nima? Javob. İchki pokizlik deganimiz nafsining va qalbning yomon g'araz va nachar axloqlardan pok bo'lishi demakdir. Islom dini musulmonlarni har ikki pokizlikqa buyurgan. 209 savol. Tashqi pokizlikqa buyurilishining hikmati nima? Javob. Islom dinining poklikqa va pokizlikqa ahamiyat berib, musulmonlarni tozlikqa va pokizlikqa buyurishida insonning tan sog'ligiga va madaniyatiga intayin foydali bo'lgan nurg'unlagan oliy maqsadlar g'oya qilingan. Suv bilan pokizlanish badandagi yiqimsiz hidlarni yo'qotadi, faoliyatchanlikni oshiradi, ibodat va dunyolik ishlar uchun insonning himmatini, jo'shqinligini yangilaydi. Shunga islom dini musulmonlarni pokizlikqa buyurib, ularga tozlikni, pokizlikni farz qildi va ko'plagan ibodatlar uchun poklikni shart qildi. 210 savol. Ichki pokizlikqa buyurishning hikmati nima? Javob. İnsanның tashqi a'zolarining pokiz bo'lganining sirtida, uning qalbi bilan nafsidan iborat ichki dunyosining mutakabbirlik, o'zini cho'ng sanash, ko'ranmaslik, dushmanlik, o'shlik adovat va boshqa salbiy axloqlardan pokiz bo'lgan holda, bir butun poklik ichida Alloh taolaning huzuriga yuzlanishi orqali Alloh taolaning ne'matiga va rahmatiga erishish uchun islom dini musulmonlarni ichki va tashqi pokliklarga amr qilgan. 211 savol. Paskinliklar va kirlardan nima bilan pokizlanish kerak? Javob. Har qanday kir va paskinchiliklardan suv bilan yuvib pokizlanish kerak. Chunki pokizlovchi moddalarning eng yaxshisi suvdir. Suv aslidagi o'z tabiatini yo'qotib qo'yishi bilan pokizlash xususiyatini yo'qotgan bo'ladi. Pokizlanishga bo'ladigan suvlarning turlari. 212 savol. Qancha turlik suv bor? Javob. 4 turlik suv bor bo'lib, ular tövendikicha. Birinchi, hech narsa aralashmagan tabiiy suv. Mundaq suv mutlaq pokizdir va pokizlash xarakteriga ega suvdir. Ammo daraxtdan yoki mevadan chiqarilgan suv, garchi pokiz bo'lsa-mu, uni tahorat va boshqa pokizlash ishlariga ishlatishga bo'lmaydi. Ikkinchi, chelak, silindr va ko'zalarga qochilangan suvlardan mushuk ichib qo'ygan suv, mundaq suv pokizdir. Biroq tahorat va boshqa poklanish ishlariga ishlatishdan makruhdir. Üçüncü, miqdori oz bo'lib, onunğa paskini narsalar tushib ketgan yoki jonliqlar tushib o'lgan turg'un suv. Mundaq suvni tahorat va boshqa pokizlanish ishlariga ishlatishga qat'iy bo'lmaydi. 4-chi, pokizlikqa shubhalik bo'lgan suv bo'lib, u eshak yoki xichir ichib qo'ygan suv. Mundaq suvni majbur bo'lib qolgan sharoitning sirtida ishlatishga bo'lmaydi. 213 savol. Pokizlash va pokizlanish uchun qanday suvni ishlatish kerak? Javob. Tahorat elish yoki g'usl qilish orqali pokizlanishga va kiyimlarni yuvib tozalashga, shundaqla ichishga bo'ladigan suvlar tuvandagi 8 xil suvdir. Birinchi, yomg'ir suvi. Ikkinchi, dengiz, daryo, eriq, o'stan suvlari. Uchinchi, quduq suvi. To'rtinchi, buloq suvi. Beshinchi, qor va muzdan erigan suv. Oltinchi, ko'l suvi. Yettinchi, turbidan kelgan pokiz suv. 8-chi, zamzam suvi. Yuqoridagi 8 xil suvning rangi va ta'mi va purqi o'zgarmagan bo'lish sharti bilan bu suvlarni butun tozliqlar va ichish uchun qo'llanishga bo'ladi. Agar suvning ta'mi yoki rangi yoki hidi o'zining aslidagi tabiatidan o'zgarib ketgan bo'lsa, bundaq suvni ishlatishga bo'lmaydi. Shubhalik suvlar haqidagi masalalar. 214-savol. Boshqa pokiz narsalar aralashib qolgan suvni ishlatishga bo'lamdi? Javob.
Süt va zapaga o'xshash pokiz narsalar aralashib qolish tufayli mazkur 3 xil sifatidan birasi o'zgarib qolgan suvni ishlatishga va ichishga bo'ladi. Ammo aralashgan narsa suvning tabiatini o'zgartirayotgan yoki suvning hajmidan ko'p bo'lganda, bundaq suvni pokizlik ishlari uchun ishlatishga bo'lmaydi. 215-savol. Miqdori oz bo'lib, uningdan hayvonlar ichib qo'ygan turg'un suvni ishlatishga bo'lamdi? Javob. Miqdori oz bo'lib, uningdan hayvonlar ichib qo'ygan turg'un suvlarning hukmi tuvandagidek 4 turlik bo'ladi. 1. Atqa o'xshash go'shi yeyiladigan hayvonlar ichib qo'ygan suv pokdir. Uni ichish yoki uning bilan yuyinish yoki kiyimlarni yuyish, tozalash qatorliq ehtiyojlar uchun qo'llanishga bo'ladi. 2. İt yoki cho'shqa yoki yirtqichlar ichib qo'ygan suv nejisdir. Uni qo'llanishga qat'iy bo'lmaydi. 3. Mushuk yoki qo'yib berilib yiqilgan to'g'o yoki go'sht yeydigan ucharlar ichib qo'ygan suv pokdir. Biroq boshqa suv bo'lgan yerda buni ishiltish makruhdir. 4. Eshak yoki xechir ichib qo'ygan suv pokligi shubhali suvdir. Boshqa suv tepilmagan sharoitlarda bu suvni tahoratga qo'llanishga bo'ladi. Biroq bu suv bilan olgan tahoratning ustiga tayammum qilib namoz o'qish lozim bo'ladi. 216-savol. Miqdori oz degan qanday suv? Javob. Suv miqdorining oz yoki ko'pligi mundaq o'lchanadi. 4 burjaklik bir ko'lning cho'nqurligi 46 cm dan 4 burjagining har bir tarafining uzunligi oz deganda 4 metr, 6 cm dan kammasa yoki ko'l yumaloq bo'lib, atrofining umumiy aylanmasi 24 metr 24 cm dan kam bo'lsa, bundaq suv miqdori oz suv deyiladi. Bundaq miqdori oz suvga tushgan nijosatning ta'siri ko'rilsin yoki ko'rilmasin, u paskina suvdir. Istinja va istibra haqidagi masalalar. 217-savol. Istinja degan nima? Javob. Istinja tarat qiladigan organlarni yuvib tozalash demakdir. 218-savol. Istinja qancha turlik bo'ladi? Javob. Istinja qilish 3 turlik bo'ladi. Ular tuvandikicha. 1. İnsanның oldi va kaynidan iborat 2 tarat qilish organidan chiqqan narsalar, bu 2 organdan badanning boshqa joylariga tegmagan bo'lsa, tarat organini qog'oz, chalma yoki tuproq bilan quruqdash yetarlikdir. Ammo uning ustiga suv bilan istinja qilish sunnatdir. 2. 2 organdan chiqqan narsalar bir tanga miqdorida badanning boshqa joylariga tekkan bo'lsa, bu holatda u yerni qog'oz yoki chalma bilan tozalagandan tashqari suv bilan yuvib istinja qilish orqali uni poklash vojibdir. 3. Badanga tekkan paskinlik bir tanga miqdoridan ko'proq bo'lsa, bu holatda suv bilan istinja qilish farz bo'ladi. Istinja qilishda so'l qo'l ishlatiladi. 219-savol. Har qitim tahorat elish uchun istinja qilish shartmi? Javob. Kichik yoki cho'ng tahorat qilgan odam tahorat olmoqchi bo'lganida yuqorida ko'rsatilgan bo'yicha istinja qilish shartdir. Ammo uxlaganlik yoki yel chiqarganlik yoki badanning tarat organlaridan boshqa qaysi bir yeridan qon, yering va seriq suv chiqqanlik tufayli tahoratni sungan kishi uchun istinja qilish lozim emasligida butun fiqhshunos olimlar birdek ittifoqdir. Chunki istinja faqat 2 tarat organni tozalash uchun buyurilgan. 220-savol. Istinja qilganda qanday narsalarni ishlatishga bo'ladi? Javob. Istinja qilishda ishlatiladigan moddalarning eng yaxshisi suvdir. Suvdan yaxshi pokizlaydigan modda yo'qdir. Suv bilan istinja qilishga imkoniyat bo'lmaganda, chalma, tosh, raq parchasi, qog'oz va amalsiz qolgan yog'och va o'tin qatorliq moddalarning qaysi biri bilan istinja qilsa bo'ladi. Istinja qilmoqchi bo'lganda odam ko'rmaydigan maxsus xoli joyni tanlab, istinjani shu yerda qilish lozim. Avrat joylarni kishilarga ko'rsatishga bo'lmaydi, chunki bunda qilish haromdir. 221-savol. Istinja qilganda qanday narsalarni ishlatishga bo'lmaydi? Javob. Qish, ko'mir, to'mir, aynak, hok, inson yoki hayvonlar yeydigan taom qatorliqlarning qaysi birini istinja qilishda ishlatishga bo'lmaydi. 222-savol. Gez jurnallarning va kitoblarning varaqlari bilan istinja qilishga bo'lamdi? Javob. Arab harfi bilan yozilgan kitob, jurnal va gazetlarning varaqlarini istinjada qo'llanishga bo'lmaydi. Ammo arab harfi bilan emas, balki latin, rus, xitoy va boshqa harflar bilan yozilgan diniy bo'lmagan kitob, jurnal va gazetlarni istinjada qo'llanishga bo'ladi. 223-savol. Istibra degan nima? Javob. Istibra tahorat elishdan avval jinsiy organdan kelgan suydukning qoldiqlaridan to'liq poklanish demakdir.
Qaysi usul bilan bo'lsin, suydik turbasidan seriq keladigan suydik qoldiqlaridan to'liq poklanish farzdir. Suydikning qoldiqlaridan to'liq xalos bo'lmay turib, tahoratga boshlashga bo'lmaydi. Hojatxonaga kirish va chiqish adablari. 224-savol. Hojatxonaga kirishning adablari qaysilar? Javob. Hojatxonaga kirishning adablari tovandikicha. 1. Hojatxonaga kirishdan avval A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Allohga sig'inib qo'g'landi shaytonning sharridan panoh tilayman deyish. Ondan hojatxonaga kirishda ey Alloh, sana sig'inib erkakchi shaytonlarning ziyonkashligidan panoh tilayman degan duoni o'qish. 2. Hojatxonaga kirishdan avval ishtonning pushqig'ini turish. 3. Hojatxonaga kirishda putiga oyoq kiyib kirish yoki yanada Alloh taolaning ism sifatlari yoki Qur'on Karim oyatlari yozilgan narsalar bo'lsa elib o'tish. 4. Hojatxonada o'ltirganda sol tarafga tayinib o'ltirish va ehtiyojsiz so'zlamaslik. 5. Hojatxonada sol qo'lni ishiltish. 6. Orada to'salg'i bo'lmagan ochiq dalolarda qibla tarafga oldini yoki kaynini qilib turib hojat qilmaslik. 7. Suvga, yo'l ustiga, mevalik daraxtlarning ostiga hojat qilmaslik. Shuningdek shamolga qarab hojat qilmaslik. 8. O'rinsiz o'ri turib tarat qilmaslik. 9. Hojatxonadan chiqishda o'ng put bilan chiqish. 10. Hojatxonadan chiqishda ey Alloh, gunohlarimni kechirgaysan, mendan ziyon zahmatni ko'tarayotgan va meni salomat qilgan Allohga madiya o'qiyman degan duoni o'qish. Buxoriy rivoyati. Yuqorqilar hojatxonaga kirish va chiqishning adablari bo'lib, shu bo'yicha ish ko'rish sunnat va adabdir. Ammo bularga rioya qilmagan kishi gunohkor bo'lmaydi. Nijosatning turlari va poklanish usuli. 225-savol. Nijosat paskinlik qancha turlik bo'ladi? Javob. Nijosat 2 turlik bo'lib, biri og'ir nijosat, yana biri yengil nijosatdir. 226-savol. Og'ir nijosatlar degan qaysilar? Javob. Og'ir nijosatlar qon, yiring, harom bo'lgan molning go'shi va terisi, go'shi yeyilmaydigan hayvonlarning suydiki, itning, cho'shqining va yirtqichlarning suydiki, tariti va sho'lgaylari, to'qo, o'rdak, g'oz qatorliqlarning mayoqlari, insonning badanidan chiqishi bilan tahoratni buzadigan har qanday narsalar, masalan, kichik cho'ng tahorat, qon, yiring, mazi, jinsiy havas qo'zg'alganda etilmay chiqadigan, spermaga o'xshab ketadigan suv. Vadi, go'yda kichik tahoratdan keyin chiqadigan dug', oq suv qatorliqlar. 227-savol. Yenik nijosatlar degan qaysilar? Javob. Yenik nijosatlar ot va uningga o'xshash go'shi yeyiladigan hayvonlarning mayoqlari, suydiklari, uchar qanotlarning mayoqlari qatorliqlar. 228-savol. Namozda qanchalik nijosat kechirim qilinadi? Javob. Og'ir nijosatlardan 1 tanga miqdori 3,17 gramga, yenik nijosatlardan kiyimning yoki badanning 4dan 1ga yetmagini kechirim qilinadi. Bu o'rindagi kechirim qilinishning ma'nosi shuki, namoz o'qigan kishi badani yoki kiyimidagi yuqorqi miqdordan oz nijosatni ko'rmaganlikdan, uning bilan namoz o'qigan bo'lsa, u kishining bu nijosatlar bilan o'qigan namozi ado topgan bo'ladi. Agar namoz o'qiyotgan kishi yuqorqi miqdordan oz nijosat bo'lsa-mu, uni ko'rib turib, o'zirsiz holda uningdan tozlanmay turib namoz o'qigan bo'lsa, uning namozi durust emas. Nijosatlardan pokizlanib, namozni qayta o'qishi lozim keladi. 229-savol. Nijosatlarni qanday tozalash kerak? Javob. Nijosatlarni tozalash usuli tuvandikicha bo'ladi. 1. Qon, yiring va cho'ng taratga o'xshash ko'gili bo'ladigan nijosatlar bilan paskini bo'lgan narsalar nijosatning o'zini suv bilan yuyib, yo'qotish orqali poklanadi. Yuyilgandan keyinmi uning asrining qilishi uning pokligiga ta'sir yetkazmaydi. Masalan, qonga bo'yalgan kiyimni yuyib tozalagandan keyin qonning asridan qolgan seriq rang kiyimdan yo'qolmagan bo'lsa-mu, u kiyim paskini deyilmaydi, balki pokizdir. 2. Suydik yoki boshqalarga o'xshash qurib qolsa ko'gili bo'lmaydigan nijosatlar bilan nejis bo'lgan narsalar oz deganda 3 qatim yuyish va har qatimda yuvganda uni siqish bilan poklanadi. 3. Qandaqli bir nijosat bilan paskini bo'lgan zimindan nijosatning asrini yo'qotish bilan bu zimin pok bo'lgan bo'ladi. Uning ustida namoz o'qisi bo'ladi. Biroq u joyda tayammum qilishga bo'lmaydi. 4. Qandaqli bir nijosat bo'lsin, u o'z aslidan o'zgarish bilan pok bo'lgan bo'ladi.
Masalan, hayvonlarning suydiklarining qurib tuzga aylanganiga, hayvonlar va insonlarning cho'ng taratlarining ko'ydirish bilan kulga aylanganiga o'xshash. Tuz bilan kul pak moddalardir. 5. İt ve çoşqanın nicasetlari bir qitim tuproq bilan, 6 qitim suv bilan jami 7 qitim yuyish orqali poklanadi. Bu masala payg'ambar alayhissalomning hadisi bilan sabit bo'lgan. Chunki tuproq tarkibida mikroblarni o'ldirish kuchiga ega modda bor bo'lganlikdan, qochini tuproq bilan bir qitim surtish orqali uningga itning sho'lgidan yuqqan mikroblar o'ladi. Suv bilan yana 6 qitim yuyish orqali qochida mikrobning ta'siri qolmagan bo'ladi. Cho'shqami shundoq. Belki çoşqa ittin neçəsi paskina hayvandır. 6. Anısının sütü bilalla gızalandıgan, texi tamaq yegüçü bolmagan oğul buvaqның südiki yuqub qalğan kiyimning üstüge su töküş bilan kiyim pak boladı. Qız buvaqның südiki yuqqan kiyim su bilan yuyish orqali pak boladı. Amma her ikkisining tariti tegib qalğan narsalar faqat su bilan yuyish orqali paklanadi. Sperma va uningga munosabatlik masalalar. 230-savol. Sperma, ma'ni pokizmi yoki paskinimi? Javob. Islom ulamoları spermaning pokizligi va paskinligi masalasida ixtilofga tushib 3 mazhabga bo'lingan. Birinchi mazhab, insonning spermasini pokiz, biroq yerginishlik narsadir deguvchilar bo'lib, ular sahobalardan Oysha, Said ibn Abu Waqqas, Abdullah ibn Umar, mazhab peshvolaridan Imom Shafiy, Ishoq, Davud, Ibn Munzir qatorliq katta ulamolardir. Ular sperma paskina emas, faqat odam yergindigan balg'am va tukurukka o'xshashli narsa deb qaraydi. Bular Oysha radhiyallohu anhaning payg'ambar alayhissalomning kiyimiga yo'qib qolgan spermani o'lab asrini yo'q qiladi. Ondan shu kiyim bilan namoz o'qiydi degan hadis bilan Abdullah ibn Umarning payg'ambar alayhissalom sperma yo'qib qolgan kiyim to'g'riliq so'zlaydi. O faqat balg'am va tukurukning o'rnidagi narsa. Uni yog'liq yoki lati bilan aytib olsang bo'ladi dedi. İmam Muslim rivoyati. Degan hadisni dalil qilgan. Shunga bu mazhabga ko'ra sperma o'llik holatida yuyiladi, qurib qolgan bo'lsa, o'lab asrini yo'q qilibasi bo'ladi. Oysha radhiyallohu anha yana payg'ambar alayhissalomning kiyimiga yuqqan sperma agar qurib qolgan bo'lsa, uni o'lab asrini yo'q qilish bilan, o'l holati bo'lsa yuyish bilan tozalaydim degan. Darqutni va Bazzazar rivoyati. İkinci mazhab, insonning spermasi xuddi suydagi o'xshashli paskina narsa. Uni o'l va quruq qandoqli holatda bo'lsin, suv bilan yuvib tozalash lozim keladi. Deguvchilar bo'lib, ular mazhab peshvolaridan Imom Malik, Avza'i, Savri qatorliq olimlar. Bular Oysha radhiyallohu anhaning payg'ambar alayhissalom kiyimiga yuqqan spermani yuyatdi degan hadisni dalil qilgan. Imom Muslim rivoyati. Amaliyotda bu hadis spermani paskina deyishga dalil bo'lolmaydi. Chunki balg'amga o'xshagan paskina emas narsalar yo'qib qolgan yoki mevaning suvi to'kilib ketgan kiyimnimi yuvishga to'g'ri keladi emasmi? Odat kiyim kirlishib qolsa-mu yuvib turamiz. Bir narsani yo'g'onliq uning paskinligini ifodalamaydi, albatta. 3. mazhab, insonning spermasi paskina, biroq uni qurib qolgan bo'lsa, o'lab uning kiyimidagi asrini yo'q qilib etsa, kiyim pak bo'ladigan narsa deguvchilar bo'lib, ular Abu Hanifa boshchiligidagi Hanafi mazhabining ulamolaridir. Hozirgi zamon ulamolarining mutlaq ko'p sonligi spermaning pokiz ekanligiga ittifoqlashgan bo'lsa-mu, spermani ichishning to'g'ri emasligini ta'kidlagan. Sperma yo'qib qolgan kiyim bilan namoz o'qish masalasi. 231-savol. Sperma yo'qib qolgan kiyim bilan namoz o'qisa bo'lamdi? Javob. Islom fiqhshunos olimlari bu masalada tuvandagidek ixtiloflashgan. 1. Kiyim yoki badanga yo'qib qolgan spermani yuvib etish afzal. Ammo yuvib etmasimi hech vaqasi yo'q. Biroq unutib qolgan yoki esida bor turib, uning bilan namoz o'qisimi, uning namozi durust bo'ladi. Bu Shafiy, Maliki, Zohiri mazhablarining ra'yi. 2. Sperma o'l oldida yuyiladi. Agar qurib qolgan bo'lsa, o'lab asri yo'q qilinadi. Bu Hanafi mazhabining va Hanbali mazhabining ba'zi olimlarining ra'yi. 3. Sperma yo'qib qolgan kiyim yoki badanni mayli qurib qolgan bo'lsin, mayli o'l bo'lsin, suv bilan yuvib tozalash farzdir. Pokizlamasdan o'qigan namozni qayta o'qish lozim keladi. Bu Maliki mazhabining ra'yi. Bu masalada Shafiy, Maliki va Zohiri mazhablarining ra'yini hozirgi zamonning ko'p sondagi ulamolari muvofiq deb qaraydi. Hayvonlarning spermasi. Hayvonlarning spermasining pokizligi yoki paskinligi to'g'riliq islom ulamolari 3 mazhabga bo'lingan bo'lib, Imom Navaviy buni mundaq bayon qilgan.
Birinchi, it bilan cho'chqadan boshqa butun hayvonlarning spermasi pokizdir. Bu odamning spermasiga va tuxumiga qiyos qilgan hukm. Ikkinchi, jimmiy hayvonlarning spermasi paskina. Uchinchi, go'shi yeyiladigan hayvonlarning spermasi pokiz, go'shi yeyilmaydigan hayvonlarning spermasi paskinadir. İmam Navaviyning Al-Majmu'i nomli asridan. Taharat va uningga munosabatlik masalalar. 232-savol. Taharat qancha turlik bo'ladi? Javob: Taharat 3 turlik bo'ladi. Birinchi, namoz o'qish, Qur'ondan sajda oyatini tilovat qilganda sajda qilish, Qur'onni tutish uchun taharat elish farzdir. Ikkinchi, Ka'bani tavob qilish uchun taharat elish vojibdir. Uchinchi, taharat bilan yetish uchun taharat elish sunnatdir. Taharatning farzlari va sunnatlari. 233-savol. Taharatning farzlari qancha? Javob: Taharatning farzlari 4 bo'lib, ular tuvandikilar. Birinchi, yuzining chash ungan yeridan boshlab, zangoqning ostigacha va ikki quloqning yumshig'igacha bo'lgan joylarni yuvish. Ikkinchi, ikki qo'lini jaynaklar bilan qo'shib yuvish. Uchinchi, ikki putini o'shiqlar bilan qo'shib yuvish. To'rtinchi, boshdan 4dan biriga masih qilish, suv bilan silash. 234-savol. Taharatning sunnatlari qancha? Javob: Taharatning sunnatlari tuvandikicha. Birinchi, taharat elishni niyat qilish. İkinci, taharatni bismillah bilan boshlash. Uchinchi, ikki qo'lini bilaklarigacha yuvish. To'rtinchi, tishlarni misvak bo'lmasa barmoq bilan tozalash. Beshinchi, og'izga 3 qatim suv elib chayqash. Oltinchi, burniga 3 qatim suv elib tozalash. Yettinchi, barmoqlarning orasini suv bilan silab yuvish. Sakkizinchi, har a'zoni 3 qatimdan yuvish. To'qqizinchi, ikki quloqqa masih qilish. 10-chi, taharatni tartib bilan elish. 11-chi, a'zolarni yuvishda o'ng tarafdan boshlash. Masalan, avval o'ng qo'lini, ondan so'l qo'lini yuvganga o'xshash. 12-chi, gadanga masih qilish. 13-chi, saqili bor kishining saqilining orliqlarini suv bilan silishi. 14-chi, har a'zoni yuvishda o'lab pokiz yuvish. 15-chi, boshning hammani bir qatim masih qilish. 16-chi, taharatda yuyiladigan a'zolarni yuvishda orqa-orqadan yuvish. 17-chi, ro'za tutmagan vaqtlarda eg'izga suv olganda suvni galga yetkazib g'ar-g'ar qilish. Burniga suv olganda suvni dimoqqa yetkazib maz-maz qilish. Ammo ro'za tutgan vaqtlarda suvning galdan o'tib ketmasligi uchun suvni eg'iz bilan burunga diqqat bilan elish. 235-savol. Taharatdagi makruhlar qaysilar? Javob: Taharat elishda makruh bo'ladigan ishlar tuvandikicha. Birinchi, suvni haddidan ortiq ishiltib uni isrof qilish. Ikkinchi, suvni taharatga nuqson yetkazadigan darajada bak oz qo'llanish. Uchinchi, yuzni yuvganda suv bilan yuzga urish. To'rtinchi, taharat elayotganda dunyolik so'zlarni deyishish. Beshinchi, taharat elayotganda o'rinsiz boshqalardan taharatga yordam so'rash. Oltinchi, bir qatim qiladigan masihni yangi suv bilan bir qatimdan ortiq qilish. Taharat elishning qoida tartibi. 236-savol. Taharatni qanday elish kerak? Javob: Taharatni tuvandikidek elish kerak. Birinchi, ko'nglimizda taharat elishni niyat qilamiz. Ikkinchi, Bismillahirrohmanirrohim deymiz. Uchinchi, qo'limizni 3 qatim pokiz yuyamiz. Qo'llarni yuvganda barmoqlarimizning orasini aralab pokiz yuyamiz. To'rtinchi, o'ng qo'limiz bilan og'zimizga 3 qatim suv elib chayqaymiz. Misvak bo'lsa uning bilan, misvak bo'lmasa barmoqlarimiz bilan tishlarimizni tozalaymiz. 5-chi, burnimizga 3 qatim o'ng qo'limiz bilan suv elib, so'l qo'limiz bilan tozalaymiz. 6-chi, yuzimizni peshonimizning chash unib to'xtagan yeridan zangoqning ostigacha va o'ng quloqning yumshiqidan so'ng quloqning yumshiqigacha hammani to'liq va pokiz 3 qatim yuvamiz. Saqil bor kishi saqilining oralarini suv bilan silab chiqadi. 7-chi, avval o'ng qo'limizni, ondan so'l qo'limizni jaynaklar bilan qo'shib yuvamiz. 8-chi, ikki qo'limizni qayta ho'l qilib, beshimizning 4dan birini yoki hammasini silaymiz. 9-chi, ikki qo'limizning begiz yoki kichik barmoqlari bilan ikki quloqimizning ichini, bosh barmoqlari bilan ikki quloqimizning orqasini silaymiz. 10-chi, avval o'ng, ondan so'l putimizni o'shqi bilan qo'shib yuvamiz. Misvak va uning ahamiyati. 237-savol. Misvak degan nima? Javob: Misvak Salvadora periska deb ataladigan Iroq tarixining yosh notisidan kesib ilinadigan ho'l yog'och demakdir. O yog'ochdan bir g'ayrish miqdorda kesib, uning uchini 1 yoki 2 sm ushlab, suvga chilab, yumishtish orqali qo'llanadi.
misvak sudi yumshagandan keyin xuddi tish cho'tkisidek purchilik holiga keladi. Payg'ambar alayhissalom tavsiya qilgan misvak dal bu daraxtning o'zidir. Bu daraxt Sharqi Afrikadan Hindistongacha bo'lgan mamlakatlarda yetishadi. 238-savol. Misvakning qanday ahamiyati va javob. To'liq va to'g'ri so'zlashning birdan-bir vositasi bo'lgan tishlarni asrash inson uchun bakma ahamiyatlidir. Eg'izda tishlar to'liq bo'lmaganida gap so'zni to'g'ri talaffuz qilib bo'lmaydi. Natijada psixikalik salbiyatlar ko'riladi. Tishlarning eng chong dushmani tishlarning oralig'ida tomoqning qoldiqlaridan to'plangan bakteriyalardir. Eg'iz, tish va tishlarning atrofidagi go'shtlarni bakteriyalardan saqlash uchun tish cho'tkisini qo'llanish ahamiyatlidir. Biroq tish cho'tkisi bilan ishlatiladigan tish pastalari normaldan ortiq ta'mlik bo'lg'achqa, u eg'izning ta'mini buzadi. Ammo misvak o'zining yiqimliq purqi va normal ta'mi bilan alohida xususiyatga ega bo'lg'achqa, eg'izning ta'mini buzmaydi. Shunga tish cho'tkisidan misvakning ahamiyati ko'pdir. Tahoratni buzadigan omillar. 239-savol. Tahoratni buzadigan omillar qaysilar? Javob. Tahoratni tuvandikilarning birasi bilan buziladi. Birinchi insonning oldi va kaynidan iborat ikki tarat organdan suydik, cho'ng tarat, yel, sperma, vadi, mazi va boshqalarning chiqishi. Ikkinchi badanning qaysi bir yeridan qon, yiring va seriq suvning eqishi. Seriq suv og'riq sababidan oqqan bo'lsa tahorat buziladi, agar og'irmasdan oqqan bo'lsa sunmaydi. Uchinchi, eg'iz to'shqichi qusish. To'rtinchi, eg'izdan qon chiqishi. Ammo tükürükdən az bo'lsa yoki tükürükning rangi qizarmasa ziyni yo'q. 5-chi hushidan ketish. 6-chi mas bo'lish. 7-chi ayollarning jinsiy organlarining orada to'saq bo'lmasdan bir-biriga tegishi. 8-chi uxlash, ammo bir yerga yo'lanmasdan o'ltirib mögdigan kishining ta'riti sunmaydi. 9-chi namozda qoqoqlab kulish. Tahoratni buzmaydigan ishlar. 240-savol. Tahoratni buzmaydigan ishlar qaysilar? Javob. Tahoratni buzmaydigan ishlar tuvandikicha. Birinchi, badanning qaysi bir yeridan qon chiqib, oqmasdan o'z o'rnida to'xtab qolgan bo'lsa. Ikkinchi, badanning qaysi bir yeridan go'sht ajrab tushgan bo'lsa-mu, qon chiqmagan bo'lsa. Uchinchi, badandagi yaradan qurut chiqqan bo'lsa. To'rtinchi, eg'iz to'lmagan miqdorda qusgan bo'lsa. Beshinchi, har qanday bir ayolni shahvatsiz tutgan bo'lsa. Oltinchi, jinsiy organni hissiyotini buzmagan darajada tutgan bo'lsa. 7-chi o'ra va o'ltirib mugidab qolgan bo'lsa, tahorat buzilmaydi. 241-savol. Tahoratda shak tushib qolganda qanday qilish kerak? Javob. Tahorat olganligi esida bor, ammo uning buzilgan yoki buzilmaganligida ishkilinib shak tushib qolgan odam tahoratini bor deb hisobga oladi. Biroq tahoratining buzilganligi esida bor, ammo shundan keyin tahorat olgan yoki olmaganligida shakllanib qolgan odam tahorati yo'q hisoblanadi. Bu shak ishonchini yo'q qilolmaydi degan qoidaga asoslangan hukmdir. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglaysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Oyoq va paypoqqa masih qilish masalasi. 242-savol. Oyoqqa yoki paypoqqa masih qilish degan nima? Javob. Oyoqqa va paypoqqa masih qilish tahorat olganda putlarni yuvishning o'rniga tahorat bilan kiyilgan oyoq kiyimlardan o'tuk, piyma, masa, to'pli, o'shqini yepib turadigan petinka, qelnaroq paypoq qatorliqlarning ustini ho'llangan qo'l bilan silash deganlikdir. 243-savol. Oyoqqa yoki paypoqqa masih qilishning sharti nima? Javob. Oyoqqa yoki paypoqqa masih qilishning sharti tuvandikicha. Birinchi, oyoqning o'shqini yepib turadigan paypoqning qilnaroq bo'lishi. Ikkinchi, paypoqqa masih qilish payg'ambar alayhissalomning ishonchli hadislari bilan sabit bo'lgan va payg'ambar alayhissalomdan boshlab sahobalar, tabiinlar va mujtahid ulamolar qilgan bir ish. Mughra ibn Shu'ba radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom go'yda oyoqqa, go'yda paypoqqa masih qiladi. Imom Ahmad, Tirmizi, Ibn Majah, Ibn Hibyan, Bayhaqi, Ibn Xuzayma va Ibn Shayba qatorliq hadisshunoslar hadis to'plamlarida rivoyat qilgan sahih hadis. Paypoqqa masih qilishning joizligi 13 sahobadan rivoyat qilinib kelingan va 15 ga yaqin fiqhshunos olim joiz sanagan kuchli masaladir. Hanafi mazhabida
tan ko'rinmaydigan darajadagi qilin paypoqqa masih qilishga bo'ladi degan qarash bo'yicha fatvo beriladi. Bu imom Abu Yusuf va Muhammadning qarashi bo'lib, imom Abu Hanifa chamlik yoki xurum paypoq bo'lmasa joiz bo'lmaydi degan bo'lsa-mu, oxirgi hayotida kasal bo'lib qolganda chamsiz paypoqqa masih qilgan va yo'qlab kelganlarga burun men kishilarni to'sgan ishni qildim degan. Buning asosan olimlar imom Abu Hanifa ikki shogirdining rayiga qaytgan deb qaragan. Şafiy mazhabining peshvosi imom Şafiy qatorliq bir qism olimlar paypoqqa masih qilishning joiz bo'lishi uchun uningda yo'l yurgili bo'ladigan darajada qilin bo'lishini shart qilgan. Al-Majmu'i Maliki mazhabining peshvosi imom Malik paypoqqa masih qilishni joiz emas deb qaragan bo'lsa-mu, xurum bilan chamlangan paypoq bir tarafdan o'tikka o'xshab qolganlikdan bu vaqtda uningdan ikki xil qarash rivoyat qilingan. Bir rivoyatda joiz bo'ladi degan Bidayatul Mujtahid. Hozirgi salafiy mazhabdagilar paypoq ismini olgan qandoqli bir paypoqqa masih qilishga bo'ladi deb qaramoqda. Bularga ko'ra paypoqlarga masih qilishda paypoqlar nepiz yoki qilin deb ayrilmaydi. Demak, paypoqqa masih qilishning joizligida ixtilof yo'q. Ixtilof faqat masih qilishga bo'ladigan paypoqning sifatida bo'lmoqda. Ixtilofning asosli sababi bu ixtilof asosan payg'ambarimiz va sahobalar masih qilgan paypoqning hozirgi davrimizdagi qaysi turlik paypoqqa to'g'ri keladiganligini belgilashdan, ya'ni paypoqni o'tikka qiyos qilishga bo'lamdi yoki bo'lmamdi degan talash tartishdan kelib chiqqan. Bidayatul Mujtahid Qilin paypoqlarga masih qilishga bo'ladi deguvchilarning dalillari. Qilin paypoqqa masih qilishga bo'ladi deguvchilarning dalillari tuvandikicha. Bir hadisda payg'ambar alayhissalom ikki paypoqqa masih qilgan deb kelgan. Bu hadis Nasai'dan boshqa 5 hadis to'plamida rivoyat qilingan. Bu hadisni burunqilardan imom Tirmizi, keyingilardan Shayx Albani qatorliq ba'zi hadisshunoslar sahih deb qaragan. Ammo imom Ahmad ibn Hanbal, Sufyan as-Savri, Abdurrahman ibn Mahdi, Ali ibn al-Madini, Yahya ibn Ma'in, imom Muslim, imom Bayhaqi, imom Abu Davud va imom Navaviy qatorliq katta hadisshunoslar bu hadisni ojiz deb baholagan. İmam Navaviyga ko'ra bu hadisni sahih degan taqdirdami, uningdagi paypoq so'zdan faqat chamlik yoki yo'l yurgili bo'ladigan qilin paypoq ko'z tutiladi deyishga bo'ladi. İmam Malikning mushundaq ma'no berganligi rivoyat qilingan. Al-Majmu' yana Hazrat Ali, Abdullah ibn Mas'ud, Bara ibn Azib, Anas ibn Malik, Abu Umama qatorliq ko'plagan sahobalarning paypoqlarga masih qilganligi ma'lum. Hozirgi paypoqlarimizga kelsak, sahobalarning zamonidagi paypoqlar hozirgi zamonimizdagi qilinroq paypoqlarga to'g'ri keladi. Putlarning terisi ko'rinib turadigan yozliq nilon yoki nepiz ipak paypoqlarga to'g'ri kelmaydi. Shunga undaq paypoqlarga boshqa uzr bo'lmasa masih qilishga bo'lmaydi. Paypoq qilinroq bo'lib, putni yuvishda qish kunlarida yoki safar ustida havoning yoki suvning sovuqligidan qiynalib qoladigan ahvol bo'lsa, uningga masih qilsa bo'ladi. Bo'lmasa normal sharoitda joiz bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimdagi tahorat oyatida putinglarni o'shiqqacha yuvinglar deb buyurgan. Payg'ambar alayhissalomning tahorat elishni o'rgatgan hadislarda putini o'shiqqacha yuvishni ko'rsatgan. O'zi tahorat olgandimi putini yuvgan. Sahabe kiramlarning normal sharoitda putini yuvgan. Hatto safar ustida putini chala yuvganlarni payg'ambar alayhissalom 2-3 qatim orqasi yuyilmagan putlarga jahannam azobidan voy deb takrorlab ogohlantirgan. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat. Yana putini yuvib tahorat elib ko'rsatgandan keyin mundaq degan: kimki buningdan ortiq yoki kam qilsa yaxshi qilmagan bo'ladi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat. Ahvol mundaq ekan, yuvishning farzligi asli hukm. Masih qilish bo'lsa qiyinchilik tufaylidan berilgan ruxsatdir. Ruxsat degan qiyinlish ahvoliga qartab berilgan kengchilik. Shunga normal ahvolda bo'libmi yozning issiq kunlarida suv kengri yerlarda ruxsatga esilib olishga bo'lmaydi. Havo issiq chog'larda boshqa uzrisi bo'lmasa putini yuymay paypoqqa masih qilsa joiz bo'lmaydi. Chunki asldagi hukm yuyish, uningdan faqat suvning sovuqligi yoki havoning sovuqligi deganda qiynag'uvchi sabablar tepilgandilar, uning badal bo'lgan masihga yetkilamiz. Balki texi issiq kunlarda putini yuymay sesiq purab yurish boshqalarga azor berganlik sabablik makruh bo'lish kerak. Puti yoki paypoqi puraydigan birining xuddi xamsamsaq yoki xampiyoz yegan odamdaklar masjidga kirib namoz o'qishdan ma'ni qilinish kerak. Har qanday paypoqqa masih qilishga bo'ladi deguvchilarning dalili tuvandikicha. Shayxul Islom ibn Taymiya mundaq degan: paypoqqa masih qilish mutlaq joizdir.
payg'ambar alayhissalom oyoqqimi va paypoqimi masih qilgan. Bu haqda hadis kelmagan taqdirdami qiyos uning joizligini taqozo qiladi. Paypoqning teridan tikilgan yoki raxtdan va yoki yungdan to'qilgan bo'lishining farqi yo'q. Allama Yusuf al-Qardavining maqolasidan elindi. Saudiya Arabistonining katta ulamolaridan Muhammad ibn Salih al-Husaymin oyoq kiyimlariga masih qilish haqida fatvo nomli asrida fiqhshunoslarning oyoq kiyimiga masih qilish uchun uning o'shiqlarni yeb turadigan bo'lishi, qalin bo'lishi va yirtiq bo'lmasligi shart deganga o'xshagan so'zlarga radiya berib mundoq degan. Fiqhshunoslar qo'ygan bu shartlarning Qur'on yoki sunnatdan dalili yo'q. Sunnatda paypoqlarga masih qilishning joizligi shartsiz kelgan ekan, bizmi uni shartsiz qabul qilamiz. Mutlaq kelgan shariat ahkomlariga shartlarni qo'yish uchun Qur'on yoki sunnatdan dalil bo'lish kerak. Ahvol bunday ekan, yirtiq paypoqlarga masih qilish joizdir. Bu mavzuda qaysi tarafning ra'yi bo'yicha ish ko'rish anglag'uvchilarning tanlashiga topshiriladi. Ammo men bu masalada har ikki tarafning ra'yiga hurmat qilish va ehtiyot yuzasidan paypoqning tan ko'rinmaydigan qilinroq paypoqlardan bo'lishini shart deb yozdim. Ikkinchi oyoq yoki paypoq tahorat ilib bo'lgandan keyin kiyilgan bo'lishi. Uchinchi oyoq yoki paypoqning har qanday bir paskinlikdan pokiz bo'lishi. To'rtinchi masih qiluvchining junub bo'lmasligi, ya'ni g'usl qilishi farz bo'lib qolgan kishining masih qilishi joiz emas. G'usl qilib oyoqi yoki paypoqini poklik ustiga kiygan bo'lsa, ondan uningga masih qilsa bo'ladi. 5. Masihning muddatiga rioya qilish. Masih qilish usuli. 244-savol. Masihni qanday qilish kerak? Javob. Oyoq yoki paypoqqa masih qilishda qo'llarni ho'l qilib, o'ng qo'lning barmoqlari bilan o'ng putning, so'l qo'lning barmoqlari bilan so'l putning uchlaridan boshlab, putlarning ayriladigan beg'ishlarigacha bir qatim silinadi. Masihning muddati. 245-savol. Masihning muddati qanchalik? Javob. Masihning muddati yo'lovchilar uchun 3 kecha kunduz, muqimlar uchun 1 kecha kunduzdir. Buningga binoan yo'lovchilar oyoqlarini tahorat ustiga kiygandan keyin shu tahorati buzilgan vaqtdan boshlab 3 kecha kunduz, 72 soat, muqimlar 1 kecha kunduz 24 soat oyoqlarini yashmasdan ustiga masih qildi. Masihni buzadigan omillar. 246-savol. Masihni buzadigan omillar qaysilar? Javob. Masihni buzadigan omillar tuvandikicha. Birinchi, tahoratni buzadigan omillar masihni buzadi. Bu vaqtda tahorat elib, oyoqlarning ustiga qayta masih qilinadi. Ikkinchi, putlarning birasi yoki ikkilisining oyoq yoki paypoqlardan butunlay chiqib ketishi yoki chiqarilishi. Uchinchi, masih muddatining tugishi. To'rtinchi, oyoq yoki paypoqlarning ichida putlarning birasi yoki ikkilisi suv o'tib ketganlikdan ho'l bo'lib ketishi. Yuqorqi ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi hollarda putlar tahorat orqali yuvilgandan keyin oyoq yoki paypoq qayta kiyiladi. Masihga munosabatlik ishlar. 247-savol. Teng'iqning ustiga qanday masih qilish kerak? Javob. Yara, sunuq va cheqiqlarning ustiga tengilgan teng'iqlarni yeshib, uning ostini yuyish yoki ho'l qilish ziyonli bo'lgan hollarda teng'iqning ustini ho'llagan qo'l bilan bir qatim silash yuyishning o'rnida turadi. Az deganda 3 barmoq bilan bir qatim silash shartdir. Teng'iqlarning ustiga qilingan masihning muddati yo'qdir. Ya'ni tengilgan organ saqayğanga qadar boshda qilgan bir qatimlik masih yetarlikdir. Teng'iqlarga masih qilish uchun uning tahoratlik bo'lgan holda tengilgan bo'lishi shart emas. Shundaqla teng'iqni almashtirish bilanmi masihni yangilash lozim ketmaydi. 248-savol. O'zirlik kishilar qanday qilish kerak? Javob. To'xtamasdan burni qanaydigan yoki tarti to'xtamaydigan yoki ko'zidan yoki quloqidan seriq suv iqib turadigan kishilar o'zirlik kishilar deyiladi. Bundaq kishilarni bu o'zirlar ibodatdan cheklayanmaydi. Balki bu holatlarda tahorat elib namoz o'qiy oladi. Faqat ular bir vaqt namoz uchun olgan tahorat bilan yana bir vaqt namozni o'qiy olmaydi. Balki har bir vaqt namoz uchun ayrim tahorat elishi lozim. Mundaq kishilarning o'zirlari davom qilyapsimi, namozni o'qib bo'lg'ichilik tahorati sunmaydi. Ayollarga xos holatlar va ularning ahkomlari. 249-savol. Ayollarga xos qancha holat bor? Javob. Ayollar o'zlariga xos 3 holat bor bo'lib, ular birinchi oylik holati, hayzidorlik holati, ikkinchi tug'utlik holati, nifoslik holati, uchinchi o'zirlik holati, mustahazilik holati. Ayollarning oylik holati.
250 savol. Ayollarning oylik holati degan nima? Javob. Ayollarning oylik holati oylik odatning qenini ko'rish yishidagi ayollarning kasallikdan emas, balki normaldagi oylik odati bo'yicha bola yotqinlardan oylik qenining kelishi demakdir. 251 savol. Ayollarning oylik odatining muddati qanchalik? Javob. Ayollardagi oylik odat muddatining ezi 3 kun, ko'pi 10 kun. Normal muddati 5 kun bilan 7 kun orasida bo'ladi. Ayollarning tug'utlik holati. 252 savol. Ayollarning tug'utlik holati degan nima? Javob. Ayollarning tug'utlik holati tug'utdan keyin tug'utning qenidan paklang'ichilik bo'lgan mezgil demakdir. 253 savol. Ayollarning tug'utlik holatining muddati qanchalik? Javob. Ayollarning tug'utlik holati tug'utning qenining tugishi bilan tamomlanadi. Qonning tugash muddatining ezi bir qancha minut, ko'pi 40 kundir. 40 kundan eshib ketgan o'zirlik holati hisoblanadi. 254 savol. Ayollar odat ko'rgan yoki tug'utdan keyingi qenidan paklanib bo'lmagan vaqtlarda qanday ishlarni qilolmaydi? Javob. Oylik odatning yoki tug'utning qenidan paklanmagan muddat ichidagi ayollar uchun ma'ni qilingan ishlar tuvandikicha. 1. Namoz o'qish, 2. ro'za tutish, 3. Qur'onni tutish va o'qish. Agar qopchig'i bilan tutsa bo'ladi. 4. Masjidga kirish, 5. Tilovat sajdasi qilish, 6. E'tikof qilish, 7. Ka'bani tavob qilish, 8. Jinsiy munosabat o'tkazish. Ayollar qonlardan paklangandan keyinla g'usl qilishi vojibdir. 255 savol. Ayollar yuqorqi holatlarda qilamagan ibodatlarni qanday qiladi? Javob. Ayollar yuqorqi holatlar sababli o'qiyanmagan namozlarning qazosini qilmaydi. Chunki namoz ulardan saqit bo'lgan bo'ladi. Ammo tutalmagan Ramazon ro'zasining qazosini Ramazondan boshqa vaqtlarda tutib ado qiladi. Ayollarning o'zirlik holati. 256 savol. Ayollarning o'zirlik holati degan nima? Javob. Ayollarning o'zirlik holati oylik odat ko'rish muddati ichidagi ayollarning 3 kundan oz yoki 10 kundan ko'p, tug'utlik muddati ichidagilardan 40 kundan ko'p, qizlardan 9 yoshga to'lishdan burun va odat ko'rish yishidan o'tib ketgan cho'ng ayollardan ularning bola yotqinlaridan qon kelishi ularning o'zirlik holati deyiladi. 257 savol. O'zirlik holatidagi ayollar ibodatlarni qila olamdi? Javob. O'zirlik holatidagi ayollar ibodatlarni qila oladi. Hatto qon to'xtamay eqib tursimi, har bir namoz uchun alohida tahorat elib namoz o'qiydi. Namozning vaqti chiqishi bilan ularning tahorati sungan bo'ladi. Ayollar o'zirlik holatlarida jinsiy munosabatda bo'la oladi. Tahoratsiz va junub kishi uchun ma'ni qilingan ishlar. 258 savol. Tahoratsiz kishilar uchun ma'ni qilingan ishlar qaysilar? Javob. Tahoratsiz kishilar uchun ma'ni qilingan ishlar tuvandikilar. 1. Namoz o'qish, 2. Qur'onni tutish, 3. Ka'bani tavob qilish. 259 savol. Junub kishi uchun ma'ni qilingan ishlar qaysilar? Javob. Junub g'usl qilish farz bo'lib qolgan kishi uchun, tahoratsiz kishilar uchun ma'ni qilingan yuqorqi 3 ish bilan birlikda tuvandagi 2 ish ma'ni qilinadi. 4. Qur'onni yodiga o'qish. Junub kishining bir oyatni yodqa yoki qarab o'qishi qat'iy ma'ni qilinadi. Ammo junubligi esida yo'q, ixtiyorsiz Qur'on o'qisa gunoh bo'lmaydi. Shundaqla junub kishining taom yeyish yoki bir ishni boshlash oldida Bismillahirrohmanirrohim deyishi, Alloh taologa shukr ato qilishi niyati bilan Alhamdulillahi robbil alamin deyishi, qatnashga o'ltirganda zikr niyati bilan Subhanallazi sakhkhara lana haza va ma kunna lahu muqrinin va inna ila rabbana lamunqalibun. Ne o'qishi, musibatda inna lillahi va inna ilayhi rojiun deyishi, Ayatul Kursini, Fatiha va Ixlos suralarini zikr maqsadi bilan o'qishi Hanafi va Shafiy mazhabining ittifoqi bilan joizdir. Chunki Imom Muslim Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilingan bir hadisda Payg'ambar alayhissalom hamma vaqtda Alloh taologa zikr itoat deb kelgan. Yuqorqi ahkomlar hayzdor va tug'utlik ayollarni o'z ichiga oladi. 5. Masjidga kirish va uningda e'tikof qilish. Junub kishining qaysi bir sabab bilan bo'lsin, masjidga kirishi va uningda o'ltirishi ma'ni qilinadi. G'usl va uningga munosabatli masalalar. 260 savol. G'usl degan nima? Javob.
G'usl paklanish niyati bilan butun badanni pokiz yuvish orqali umumiy cho'ng tozalik qilish demakdir. G'usl qilishni kerak qiladigan ishlar. 261-savol. G'usl qilishni kerak qiladigan ishlar qaysilar? Javob. G'usl qilishni kerak qiladigan ishlar tuvandikicha. Birinchi, jinsiy munosabat o'tkazish, garchi sperma chiqmagan taqdirdami, ayol har ikkisi uchun g'usl qilish farzdir. Ikkinchi, qaysi bir sabab bilan spermaning etilib chiqishi. Üçüncü, uyquda qandaqlı bir kayfiyat bilan bo'lsin, spermaning chiqishi. To'rtinchi, tug'ut yoki oylik odatning qonlarining to'xtashi. Beshinchi, maslikdan, o'zsizlikdan asli kelgan kishining o'zida sperma jinsidan bir ho'lligi bayqishi. G'uslining turlari. 262-savol. G'usli qancha turlik bo'ladi? Javob. G'usli 3 turlik bo'lib, biri farz bo'lgan g'usli, yana biri sunnat bo'lgan g'usl, uchinchisi mustahab bo'lgan g'uslidir. 263-savol. Farz bo'lgan g'usli qaysi? Javob. G'usl qilishni kerak qiladigan ishlardan birasi yuz bergandan keyin g'usl qilish farzdir. 264-savol. Sunnat bo'lgan g'usli qaysilar? Javob. Tuvandagi 4 ish uchun g'usl qilish sunnatdir. Birinchi, juma namoziga berish uchun. Sunnat bo'lgan yuyinishning vaqti juma kuni atdigandan jumaning vaqtigacha bo'ladi. Ikkinchi, hit namoziga berish uchun. Üçüncü, haj yoki umrga ehrom bog'lash uchun. To'rtinchi, haj qilgan kishining Arafotda imkoniyat bo'lsa, quyosh kun petish tarafga egilagandan keyin g'usl qilish sunnatdir. 265-savol. Mustahab bo'lgan g'usl qaysilar? Javob. Mustahab ta'kidsiz sunnat bo'lgan g'usli tuvandikilar. Birinchi, masjidi haramga kirish uchun g'usl qilish. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning masjidiga kirish uchun g'usl qilish. Uchinchi, imkoniyat bo'lsa, Muzdalifada g'usl qilish. To'rtinchi, meyitni yuvgandan keyin g'usl qilish. Beshinchi, qon oldirgandan keyin g'usl qilish. Oltinchi, o'shidan ketib asliga kelgandan keyin g'usl qilish. Yettinchi, sarangliqdan o'ngshalgandan keyin g'usl qilish. Sakkizinchi, maslikdan yechilgandan keyin g'usl qilish. To'qqizinchi, sabiy qiz odat hayzi ko'rmasdan yoki sabiy o'g'il ehtilom bo'lmasdan 15 yoshga kirsa, ularni balog'atga yetdi deb qaralganligi uchun ularning g'usl qilishi mustahabdir. Ammo qizlar odat ko'rgan, o'g'illar ehtilom bo'lganda ularning g'usl qilish farzdir. 11-chi, kofir odam musulmon bo'lgandan keyin g'usl qilishi. G'uslining farzi yoki sunnatlari. 266-savol. G'uslning farzi qancha? Javob. G'uslning farzi 3 bo'lib, ular: birinchi, og'izga suv elib to'liq chayqash, ikkinchi, burniga suv elib tozalash, uchinchi, butun badanni pokiz yuvish. 267-savol. G'uslning sunnatlari qaysilar? Javob. G'uslining sunnatlari 7 bo'lib, ular: birinchi, g'usl qilishni niyat qilish, ikkinchi, bismillahirrohmanirrohim deyish, uchinchi, ikki qo'lini beg'ishigacha yuvish, to'rtinchi, badanda sperma yoki nijosat bo'lsa, uni g'usldan avval yuvib tozalash, beshinchi, jinsiy a'zoni yuvish, oltinchi, namozga tahorat olgandek tahorat elish, yettinchi, butun badanni oz deganda 3 qatim yuvish. G'usl qilishning qoida tartibi. 268-savol. G'usl qilishning qoida tartibi qanday? Javob. G'usl tuvandagi tartib bo'yicha qilinadi. Birinchi, avval g'usl qilishni niyat qilib, bismillahirrohmanirrohim deymiz. Ikkinchi, ikki qo'limizni pokiz yuvgandan keyin jinsiy a'zoni yuvamiz. Ondan badanni spermaning qoldiqi yoki nijosatlar bo'lsa, ularni tozalaymiz. Uchinchi, ondan xuddi namozga tahorat olgandek tahorat olamiz. Agar yuyingan yer suv to'plashgan yer bo'lsa, ikki putimizni yuvishni kechiktirib, g'uslning oxirida chatga chiqib turib yuvamiz. To'rtinchi, tahorat ilib bo'lgandan keyin avval beshimizga, ondan o'ng va so'l mo'rilarimizga eng oz deganda 3 qatim suv qo'yib, har qatim suv qo'yganda badanning butun a'zolarini uvlab yuvamiz. Badanda yengning uchichog'liq quruq yer qolmasligi shart. Buning bilan g'uslini tamomlagan bo'lamiz. G'usl qilganda erlarning sochlarining hamma yerlariga suvni yetkazish shartdir. Ammo ayollarning o'ralgan sochlarining yeyish shart emas. Faqat sochning ostiga suv yetkazish yetarlidir. O'ralgan sochni o'l qilmasimi bo'ladi. Oqadigan suv yoki cho'ng ko'lga yoki dengiz daryolarga sho'ng'ish g'uslining o'rnida turadi. Tayammum va uningga munosabatli masalalar. 269-savol. Tayammum degan nima? Javob. Tayammum suv bilan tahorat elishga yoki g'usl qilishga imkoniyat bo'lmaganda
qo'llarni pokiz tuproqqa urib ma'lum a'zolarni silash orqali poklik hukmiga kirish demakdir. Tayammumni kerak qiladigan sabablar. 270-savol. Tayammumni kerak qiladigan sabablar qaysilar? Javob. Tuvandagi hollarda tahorat yoki g'usl qilishning o'rniga tayammum qilinadi. Birinchi, tahorat yoki g'usl uchun yetarli suv tepilmasa. Ikkinchi, suv tepilgandimi suv bor joyda halokat bo'lsa. Suv eng oz deganda 1 mil 1848 metr yiroqlikda bo'lib, uni hosil qilish rostilla qiyinga to'xtasa yoki mumkin bo'lmasa. Suv qo'llanish bilan kasal bo'lish yoki kasalning og'irlashishi yoki saqayishning kechikishidan qo'rqsa. Mavjud suv tahorat yoki g'usl uchun qo'llanilsa, o'zining yoki hayvonlarning suvsiz qolishidan qo'rqsa. Yo'l ustida bo'lib qattiq sovuq sababli sovuq suvni ishlatishdan qo'rqsa. Tahorat olay desa, jinoza va meyit namozlariga ulgurmaslikdan ansirsa. Chunki bu namozlarga ulgurolmasa qayta o'qiyamaydi. Ammo juma namoziga tayammum qilishga bo'lmaydi. Chunki juma namoziga ulgurolmasa, uning o'rniga peshin namozi o'qig'ili bo'ladi. Shuningdek, meyitning egalari bilan imom uchun tayammum qilish joiz bo'lmaydi. Chunki ularning jinoza namozini kechiktirish huquqi bor. Yuqorqi hollarning qaysi biriga duch kelganda tayammum qilish tahorat bilan g'uslning o'rnida turadi. Tahoratsiz qilishga bo'lmaydigan ibodatlarning hammasini tayammum bilan qilishga bo'ladi. Tayammumning farzlari va sunnatlari. 271-savol. Tayammumning farzi qancha? Javob. Tayammumning farzi 4 bo'lib, ular birinchi tayammum qilish uchun tuproq, qum, shekil va toshga o'xshagan pok narsa tepish. Ikkinchi tayammum qilishni niyat qilish, ya'ni ko'nglida maqsad qilish. Üçüncü, 2 alqanni tuproqqa urib, ular bilan yuzini bir qitim silash. To'rtinchi, 2 alqanni tuproqqa urib, ular bilan 2 qo'lini jaynaklari bilan qo'shib bir qitim silash. 272-savol. Tayammumning sunnatlari qancha? Javob. Tayammumning sunnatlari 7 bo'lib, ular birinchi bismillahni to'liq o'qish. Ikkinchi, 2 alqanni tuproqqa urganda barmoqlarini echib turib urish. Üçüncü, tuproqqa urilgan 2 alqanni oldi va keyniga harakatlantirish orqali tuproqqa surtish. To'rtinchi, tuproqqa urilgan 2 alqanni yuzga aprishdan avval qo'llarni qiqish yoki silkish orqali tuproqning asrini yo'qotish. Bu yuzni kirlatmaslik uchundir. Ammo qo'lni boshqa bir narsa bilan surtib o'tishga bo'lmaydi. 5. Tayammum tamomlanganga qadar boshqa mashg'ulotlar bilan tayammumning orasini ayirib o'tmaslik. 6. Tartibga rioya qilish. Tayammum qilishning qoida tartibi. 273-savol. Tayammumning qoidasi qanday? Javob. Tayammum qilishning qoidasi tovandikicha. Birinchi, tayammum qilishni niyat qilish. Ikkinchi, bismillahirrohmanirrohim deyish. Uchinchi, alqonlarimizni pokiz tuproq yoki tuproq jinsidan bo'lgan pokiz narsalarga surtimiz. Bu surtishda alqonlarni avval oldiga, ondan keyniga mangdirmiz. To'rtinchi, ondan tuproqqa surtilgan alqonlarni silkib o'tamiz. 5. alqonlarimiz bilan yuzimizning hamma yerini silaymiz. 6. alqonlarimizni yana tuproqqa urib, yuqorqidek surtgandan keyin qo'llarimizni barmoqlarimizning uchilaridan boshlab, jaynaklarimiz bilan qo'shib silaymiz. Qo'llarda yoki yuzda silanmagan ozroqmi joy qolmasligi shart. Tayammumni buzadigan omillar. 274-savol. Tayammumni buzadigan omillar qaysilar? Javob. Tayammumni buzadigan omillar 3 bo'lib, ular tuvandikilar. 1. Tahoratni buzadigan har qanday omillar tayammumni buzadi. 2. Suning tepilishi. 3. Suni qo'llanishga to'salg'i bo'lgan o'zlarining yo'qolishi. Yuqorqi hollarning qaysi birida tayammum buziladi? Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Namoz va uning ahkomlari. Namozning ahamiyati va islomdagi o'rni. 275-savol. Namoz degan nima? Javob. Namoz aql, qalb va tanning harakati bilan Alloh taologa qilinadigan maxsus munojatdir. 276-savol. Namoz qanday ibodat? Javob. Namoz imondan keyin buyurilgan eng muhim ibodat va islom dinining 5 cho'ng asosli farzdan biridir. Payg'ambar alayhissalom bu 5 cho'ng asosli farzni bayon qilib mundaq degan:
İslam 5 asosning ustiga qurilgan bo'lib, ular Allohdan boshqa haqiqiy iloh yo'qligiga, Muhammad alayhissalomning Alloh tarafidan evatilgan haq payg'ambar ekanligiga chin ishonib guvohlik berish, namoz o'qish, zakotni ado qilish, Ramzon ro'zasini tutish, qudrati yetsa Baytullohni haj qilishdan iboratdir. Buxoriy rivoyati. 277 savol. 5 vaqt namoz qachon farz qilingan? Javob. 5 vaqt namoz Payg'ambar alayhissalom Madinaga hijrat qilishdan 3 yil ilgari milodiyaning 619-yili Makka da farz qilingan. 278 savol. Namozning islom dinidagi o'rni nima? Javob. İmandan keyinla musulmonlarga eng avval buyurilgan ibodat namozdir. İslam dinida namozning martabasiga va ulug'ligiga yeta oladigan ikkinchi bir ibodat yo'qdir. Bu mundaq. Birinchi, namoz islom dinining asosiy tuvrukidir. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Dinning beshi islom, uning asosli tuvruki namozdir." Tirmizi rivoyat. Ikkinchi, namoz qiyomat kuni eng avval hisob elinadigan birdan-bir ibodatdir. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq deydi: "İnsanlarga dinda eng avval farz qilingan ibodat namozdir. Eng oxirigacha davomlashadigan ibodatmi namozdir. Qiyomat kuni eng avval hisob elinadigan amalmi namozdir." Abu Davud rivoyati. 3. Namoz din yo'qolmaydigan, qat'iy yo'qolmaydigan ibodatdir. Chunki namoz dinning shuaridir. 4. Namoz Payg'ambar alayhissalomning oxirgi vasiyatidir. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lish oldida sakrat turib namozni tark etmanglar, namozni tark etmanglar deb vasiyat qilgan. İmam Ahmad rivoyati. 5. Namozning farz qilinganlik qissimi namozning naqadar ulug' ham muhim ibodat ekanligiga ayrim dalildir. Chunki butun ibodatlar zaminda farz qilingan bo'lsa, 5 vaqt namoz Isra, Miraj kechasi Allah Muhammad alayhissalomni osmonga elib chiqib, uningga bevosita amr qilish orqali osmonda farz qilgan. Namozning talabga loyiq o'qilishiga munosabatli masalalar. 279-savol. Qanday qilganda namozni talabga loyiq o'qig'ili bo'ladi? Javob. Islom dinida talab qilingan namoz aql bilan qalb, parvosiz holda til bilan tanning harakati bilan o'rinlanadigan vasiyat emas, balki talabga loyiq haqiqiy namoz uningda aql, qalb va butun hissi va g'ayri hissi a'zolarning Alloh taolaning huzuriga yuzlanishdan iborat bo'lgan o'z nisibini ola olgan namozdir. Namozda aql, qalb, hissi va g'ayri hissi a'zolarning hammasi Alloh taolaning haqqini ado qilishda birga ishtirok qiladi. Aqlning amallari. Birinchi, namozda aql Alloh taolaning oldida o'zining ojizligini e'tirof qilgan holda bütün xiyolini yig'ib Alloh taolaning ulug'ligini o'ylab turadi. Ikkinchi, namozda aql barliq himmati va kuchini Alloh taolaning huzuridagi bu ulug' maqomiga beg'ishlab turadi. Uchinchi, namozda aql Allohdan boshqa hammadan ayrilgan holda kamtarlik bilan turadi. To'rtinchi, namozda aql dunyolik fikr xiyollardan qat'iy ayrilgan holda bir Allohga qarab turgandek his tuyg'u bilan ayminib turadi. Qalbning amallari. Birinchi, namozda qalb Alloh qilib beg'ishlangan holda uning bilanli bo'ladi. Ikkinchi, namozda qalb Alloh taolaning haybatidan aymangan holda turadi. Uchinchi, namozda qalb Alloh taolaga yelinish va yalvurish bilan turadi. To'rtinchi, namozda qalb Alloh bilan bevosita muloqotda bo'lib turadi. Hissi a'zolarning amallari. Birinchi, namozda til Alloh taolani zikr qilish bilan mashg'ul bo'lib turadi. Ikkinchi, namozda ko'z butun harakatlarini yig'ib sajda qiladigan yerga tikilib diqqat bilan turadi. Uchinchi, namozda quloqlar namozdagi qiroatdan boshqa barliq ovozlarni anglashdan g'os bo'lgan holda turadi. To'rtinchi, namozda ikki qo'l Alloh taologa eng oliy ehtirom bildirganligini ifodalagan holda ko'ksida yoki kindikining ustida bog'lanib turadi. Tashqi a'zolarning amallari. Birinchi, namozda ikki put Alloh taolaning har qanday farmoniga hozir ekanligini ifodalagan holda to'p-tuz va ravus turadi. Ikkinchi, namozda bosh Alloh taolaga cho'nqur hurmat bildirgan holda kamtarlikdan sangilab turadi. Ondan rukuda Alloh taolaga texmo cho'nqurroq hurmat bildirib tuvanga egiladi. Ondan sajdada yerga qo'yilish orqali Alloh taolaga bo'lgan qulchiligini voyaga yetkazadi. Uchinchi, namozda yuz Alloh taolaning ma'naviy muloqotiga yuzlanib turadi.
Sajdada bo'lsa, Alloh taoloni eng ko'rinarli ravishda ulug'lash va haqiqiy qulchiligini ifodalash yuzasidan bu hurmatli yuz 6 a'zo bilan birlikda yerga qo'yiladi. 4. Namozda ruku qilganda bel Alloh taologa hurmat bildirish yuzasidan egiladi. Boshqa a'zolarmi yuqorqilarga ishtirok qiladi. Xushu namozning jinidir. 280-savol. Xushu degan nima? Javob. Xushu namozda turganda Alloh taolaning ulug'ligi va hayvatidan aymangan, ko'nglini namoz bilan mashg'ul qilgan va butun fikr xiyolini Alloh taologa bag'ishlagan holda kamtarlik va ho'shyorlik bilan turish deganlikdir. Xushuning o'rni qalb, uning mevasi inson organlarida ko'riladi. Chunki insonning barcha organlari qalbga ergishadi. Namozda birovning ko'nglini g'aflat qilish, dunyolik fikr xiyollarga cho'kish va shayton vasvasalari tufayli uning xushusi buzilgan vaqtda butun organlarning Alloh taologa qilayotgan qulchiligi buziladi. Chunki qalb qo'mondan, boshqa organlar askarlardir. Qo'mondoni salohiyatli bo'lmagan askarlarning mag'lubiyatga uchirganidek, qalb salohiyatdan qolganda boshqa organlarning salohiyati yo'qoladi. Xushuning hukmi. 281-savol. Xushuning hukmi nima? Javob. Shubhisizki, namozni xushu bilan o'qish farzdir. Shayxul Islom Ibn Taymiya Alloh taolaning Qur'oni Karimdagi sabr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohning ulug'ligi va hayvatidan ayminib, xushu bilan o'quvchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik va ig'ir ishdir. degan so'zning taqozzosiga asosan namozda xushuning farz ekanligini ta'kidlagan. Sura Baqar 45-oyat. 282-savol. Nima uchun namozda xushu farz? Javob. Chunki xushu namozning jini bo'lib, uningdan nasibasini olamagan namoz o'lik namozdir. Chunki har kimning namozdan oladigan nasibasi faqat uningda aqli ho'shyor, qalbi o'yg'oq turgan qismi bilan cheklanadi. Shunga Hazrati Ibn Abbos radhiyallohu anhu namozdan faqat nima degan va nima qilayotganligini bilib, his qilib turib o'qiganinglar sana oiddir degan. Namoz o'qiganda beriladigan savobmi xushuga qarab bo'ladi. Namoz o'quvchilarning ba'zisi to'liq savobga erishsa, ba'zisi yarim savobga va ba'zisi yarimdan oz savobga erishadi. Ammo namozda nima o'qilgan va nima ish qilayotganligini bilmasdan uningga kirgan peti chiqqan kishi hech qanday savobga erishamaydi. Chunki payg'ambar alayhissalom undaq degan: banda namoz o'qigan bilan uningga yeziladigan savob yo 10dan biri, yo 9dan biri, yo 8dan biri, yo 7dan biri, yo 6dan biri, yo 5dan biri, yo 4dan biri, yo 3dan biri, yo 20dir. İmam Ahmad rivoyat. Xushuni hosil qilishning choralari. 283-savol. Xushuni hosil qilishning choralari qaysilar? Javob. Xushuni hosil qilishning choralari tuvandikilar. Birinchi, xushuni hosil qilishning eng oldingi chorasi namozda turgan kishi o'zining nima davatqanligi va nima qilayotganligini bilishi, xuddi Alloh taolani ko'rib turganidek his tuyg'u bilan uningga munojat qilishdan iboratdir. Ikkinchi, namozdagi ruku va sajdalar orasidagi yo'tkilishlarni ayirmasdan tamkinlik bilan qilish. Har bir yo'tkilishda organlar o'z o'rniga to'liq kelib bo'lguncha orom olish. Peygamber aleyhisselam namozdagi har bir yo'tkilishda har bir so'ngak o'z o'rniga kelib bo'g'uchilik aram oladi. Fathul Bari 2-tom 308-bet. Namozni oldirab o'qigan kishining xushuni hosil qilishi mumkin emas. Chunki namozdagi tezlik xushuga fursat bermaydi. 3. Namozni umrining eng oxirgi qitimliq namozni o'qigandek o'qish. Peygamber aleyhisselam bir sahabiga mundaq degan: namozingda o'limni yod etgin. Chunki namozda o'limni yod etgan kishi namozini yaxshi ado qila oladi. Namozingni xuddi umrining eng oxirgi qitimliq namozini o'qigan kishidek o'qigan. Tabiiyki, o'lish oldidagi eng oxirgi qitimliq namozni o'qigan odam bu namozni cho'qim voyaga yetkazgan xushu bilan o'qiydi. 4. Namozda o'qilgan qiroat, duo va tasbihlarning ma'nosini bilib, ko'ngil qo'yib o'qish. Chunki Qur'on Karim ma'nosini bilib, uningdan vaz-nasihat elish uchun tushgan ilohiy kitob. Oyatlarning ma'nosini bilmaydiganlar namozda o'qiyotgan qiroatga men Alloh taologa munojat qilyapman, u menga so'z qilyapti degan his tuyg'u bilan quloq solsa yetarlikdir. O'zi yolg'iz namoz o'qigan kishimi o'zi o'qiganlarni shundoq his tuyg'u bilan o'qishi talab qilinadi. 284-savol.
Qur'on Karimni qandoq anglash kerak? Javob. Qur'on Karimni buni oyatda sifatlangan mu'minlarga o'xshash anglash kerak. Faqat Allah yod etilsa, dillarda qo'rqinish paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilar komil mu'minlardir. Sura Anfal 2-oyat. 5. Namozda o'qilgan Qur'onni oyat-oyat o'qish. Chunki payg'ambar alayhissalom shunday qiladi. Har bir oyatning beshida to'xtash sunnatdir. Gerçi ba'zi joylarda oldingi oyatning ma'nosi keyingi oyat bilan munosabatli bo'lgan taqdirdami, bu ikki oyat o'rtasida to'xtash afzaldir. Har bir oyatdan keyin to'xtab o'qish xushuning hosil bo'lishi uchun foydalidir. 6. Qur'onni har bir harfini dona-dona chiqarib tartil bilan o'qish. Payg'ambar alayhissalom qiroatni harf-harf tafsir qilgandek ochiq o'qiydi. Imom Ahmad rivoyat. 7. Namozda Alloh taolo menga so'z qilyotdi degan his tuyg'u bilan turish. Oddisi namozda turgan odam Fatiha surasini o'qiganda Alloh taolo menga so'z qilyotdi, men uningga munojat qilyapman degan his tuyg'u bilan o'qiydi ekan. Cho'qim xushu'ni hosil qila oladi va tilganlarga erishadi. Xushu'ga ziyon yetkazadigan ishlar. 285-savol. Xushu'ning yo'qolishiga va ojizlashishiga sabab bo'ladigan ishlar qaysilar? Javob. Xushu'ning yo'qolishiga va ojizlashishiga sabab bo'ladigan ishlar tuvandikicha. 1. Yanfullarni etib o'tmasdan namozga turish xushu'ni buzadi. Xususan, yanfullarning muzikalik ovozi albatta diqqatni buzadi. Natijada namozdagi xushu'ni yo'q qiladi. Shunga mayli masjidda, mayli o'z uyida, mayli jamoat bilan, mayli o'zi yolg'iz namoz o'qimoqchi bo'lgan har qanday odam namozga turishdan burun yanadagi yanfunni etib o'tishi namozning xushu' bilan ado tepishi uchun shartdir. Yanpullarni etilmasdan namozga turish namozning va masjidning hurmatini saqlamaganlik bo'ladi. Xususan masjidga yanfunni etib o'tmasdan kirgan odamning o'zila emas, balki butun jamoatning xushusini buzgan va masjid ahliga azor bergan bo'ladi. Natijada gunohkor bo'ladi. Chunki odatdagi vaqtlarda kishilarga azor qilish, harom bo'lgan yerda kishilarning namozdagi xushuni buzish qatma-qat haromdir. Haromni ishlaguvchilar o'zlarini Alloh taoloning azobiga tutquvchilardir. Saudiya Arabiston Fatvo va ilmiy tadqiqot komitetining 5322 nomerli fatvosida yanfunni etib o'tmasdan namozga turishning haromligi aniq o'tirg'a qo'yilgan. 2. Namoz o'qiydigan joydagi diqqatni tortadigan narsalar xushu'ni buzadi. Buningga binoan naqshlangan joy namozlarda, hatto Ka'baning surati tushirilgan joy namozlardami namoz o'qish yaxshi emas. Chunki joy namozdagi naqshlar va suratlar diqqatni buzadi. Natijada xushu'ni hosil qilishga to'sqinlik bo'ladi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, Oysha radhiyallohu anhaning uyining bir tarafida naqshlangan parda bor edi. Payg'ambar alayhissalom uningga, "Uni elib o'ting, uning naqshlari namozimda ko'zimga cheliqib turadi" degan. Buxoriy rivoyat. Shundaqla odam o'tib turadigan joylarda, bozorlarda, rastida, kishilar paranglashayotgan so'rinlarda va varang-churang bo'layotgan o'rinlarda namoz o'qish yaxshi emas. 3. Naqshlangan yoki surat tushirilgan yoki xat yozilgan kiyimlar bilan namoz o'qish xushu'ni buzadi. Oysha radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom siziqlar bilan naqsh qilingan bir kiyimni kiyib namoz o'qib bo'lgandan keyin bu kiyimni Abu Jaym ibn Huzayfa degan kishiga olib beringlar va menga sodda kiyim olib kelinglar. Bu kiyimdagi siziqlar namozda diqqatimni buzdi deb buyurdi. Muslim rivoyat. Naqshlangan kiyimlar bilan namoz o'qish yaxshi bo'lmagan yerda suratli kiyimlar bilan, xususan jonliqlarning surati tushirilgan kiyimlar bilan namoz o'qish texmi yaxshi emas. 4. Taom hozir bo'lgan vaqtda namozga turish xushuga daxli yetkazadi. Payg'ambar alayhissalomning taom hozirlangan vaqtda namoz o'qish yo'q deganligi shuning uchun edi. Imom Muslim rivoyat. Chunki hozirlangan tomoqdan turib ketib namozga turganda ko'ngil tinjimaydi. Ko'ngil taomda bo'lib qolgan odam namozda xushuni hosil qilolmaydi. 5. Tarti qistab qolganda namozga turish xushuni hosil qilishga to'salg'i bo'ladi. Chunki uning ko'ngli o'zini tezroq bo'shatib rohatlanish bilan mashg'ul bo'layotgan tursa, u qandoqmi namozini xushu bilan ado qila olsin? Shu sababdan payg'ambar alayhissalom tarti qistab qolgan kishining
o'zini bo'shatmasdan namozga turishini ma'ni qilgan. Sizlarning biringlar hojatxonaga boray deb turganida namoz boshlanib ketsa, ishni hojatxonadan boshlasin. Muslim va Tirmizi rivoyat. 6. Namozda mugdash xushuni buzadi. Namozni mugdab o'qigan kishining xushuni hosil qila olishi hargizmi mumkin emas. Payg'ambar alayhissalom mugdak bosgan kishining namoz o'qishini ma'ni qilib, sizlarning biringlarni namozda uyqu besib olsa, namozni to'xtatib uxlasin. Namozni uningda nima o'qiyotganligini bilgidek alg'i kelgandan keyin o'qisin degan. Buxoriy rivoyat. Bu hadis farz, vojib, sunnat va nafl qatorliq har qanday namozga shamildir. Biroq farz namozlarning vaqti chiqib ketmasligi shartdir. 7. Namozda turib sajda qiladigan joyni surtish yoki tozalash va yoki tuzlash bilan ko'p mashg'ul bo'lish xushuni buzadi. Payg'ambar alayhissalom namozda turib sajda qiladigan yerini tuzlayotgan bir odamni ko'rib, uningga agar zodi qilmasang bo'lmasa birlik etim qilgin degan. Buxoriy va Muslim rivoyat. Namozda yuz va peshonani surtishmi xushuni buzadigan omillardandir. Payg'ambar alayhissalom go'yidan namlik yerga yoki tuproqqa sajda qilgandimi peshonisini tozalash uchun silamagan. Chunki namozdagi xushu mundaq qilishni unutildiradi. 8. Namozda uyoq-bu yoqqa qarash xushuni buzadi. Chunki ko'zning harakati qalbni mashg'ul qiladi. Qalb mashg'ul bo'lganda namozdagi xushu yo'qoladi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Banda namozda uyoq-bu yoqqa qaramasdan turganda, Alloh taolo uningga nazar sep turadi. O bir tarafga burilishi bilan Alloh taolo uni nazardan saqit qiladi." Abu Dawud rivoyat. Namozda burilish ikki turlik bo'ladi. Biri qalb bilan burilish, yana biri ko'z bilan burilishdir. Qalb bilan burilish ko'nglini namozning sirtidagi ishlar bilan mashg'ul qilishdir. Ko'z bilan burilish uyoq-bu yoqqa qarashdir. Har ikki turlik burilish ma'ni qilingandir. Payg'ambar alayhissalom namozga burilishdan so'ralganda, u o'g'irlik bo'lib, shaytonning birovning namozini o'g'irliginidir degan. Buxoriy rivoyat. Islom dinidagi namozlarning turlari. 286 savol. İslamda qancha turlik namoz bor? Javob. İslamda 5 turlik namoz bor. Ular: 1. farz namozlar, 2. vojib namozlar, 3. sunnat namozlar, 4. mustahab namozlar, 5. nafl namozlar. 287 savol. Farz namozlar qaysi namozlar? Javob. Farz namozlar tuvandikilardir. 1. kunlik 5 vaqt namoz, 2. jinoza namozi, 3. erlar uchun juma namozi. Ayollarning juma namozi o'qishlari farz emas. Agar o'qish savob bo'ladi yoki shu kunning peshin namozi ulardan saqit bo'ladi. 288 savol. Vojib namozlar qaysilar? Javob. Vojib namozlar tuvandikilar. 1. vitr namozi, 2. ikki hayit namozi, 3. o'qishni nazar qilib atayotgan namozlar. 289 savol. Sunnat namozlar qaysilar? Javob. Sunnat namozlar tuvandikilar. 1. 5 vaqt namozning sunnatlari, 2. taravih namozi, 3. masjidga kirganda o'qiladigan tahiyatul masjid namozi. 290 savol. Mustahab namozlar qaysilar? Javob. Mustahab namozlar munolar. 1. chashka namozi, 2. tahajjud kecha namozi, 3. tavob namozi. 291 savol. Nafl namozlar qaysilar? Javob. 1. tavba namozi, 2. istixora namozi, 3. hojat namozi. 5 vaqt namozning hukmi va uni tark etishning gunohi. 292 savol. 5 vaqt namoz o'qishning hukmi nima? Javob. Balog'atga yetgan, aql o'shi joyida bo'lgan har qanday musulmon kishining kunda 5 vaqt namoz o'qish farz ayindir. Alloh Qur'on Karimda namozning farz ekanligini e'lon qilib mundaq deydi: Shubhisizki, namoz mu'minlarga vaqti belgilangan farz qilindi. Nisa surasi 103-oyat. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh bandalarga 5 vaqt namoz o'qishni farz qildi. Kimki 5 vaqt namozni ahamiyatsiz sanab, zoya qilib o'tmasdan to'liq ado qiladigan, Alloh taolaning u kishini jannatga kirgizishga ahdi bordir. Kimki 5 vaqt namozni ado qilmaydigan, Alloh taolaning u kishiga ahdisi yo'qdir. Xolisi azoblaydi, xolisi gunohini afo qilib jannatga kirgizadi. Nasai rivoyati. 293-savol. Namozni tark etishning jazosi qanday bo'ladi? Javob. Namozlarning farz ekanligini bilib turib, qasddan tark etishning eng chong gunoh va Alloh taolaning haqqida ishlangan eng og'ir jinoyat ekanligida
namozni tark etguvchilarning Alloh taolaning qattiq azobiga duchor bo'ladiganligida shak shubha yo'qdir. Bu masalada islom ulamolari orasida hech bir ixtilof yo'q. Namozni tark etguvchilarning hukmi tuvandikidek 3 turlik bo'ladi. Birinchi, namozning farz ekanligini inkor qilganlik va uning ibodat ekanligini e'tirof qilmaganlik yuzidan namozni tark etguvchilar bo'lib, bundaqla cheksiz kofirdir. Chunki Qur'oni Karim va sahih shubhisiz hadislar orqali bekitilgan ahkomlarning birasiga inkor qilgan kishi kofir bo'ladi. Ikkinchi, namozning farz ekanligini bilmaganlikdan namoz o'qimagan kishilar bo'lib, bular tuvandagi ikki xil kishilardir. Birinchisi dunyodan butunlay aloqasiz holda odamzod bormaydigan yiroq cho'llarda, tog'larda va o'rmonlarda yashaganlikdan namozning farz ekanligini bilmaganlikka, ularning orasida so'rab o'rganish uchun dinning ahkomlarini biladigan bir olimning bo'lmaganligi sababidan hayotida bir qitim bo'lsa-mu namozning farz ekanligini anglab baxmaganligi tufayli namoz o'qimagan kishilar. Yana biri islom dinini amdil qabul qilgan bo'lib, namozning farz ekanligini va uni o'qishning qoida tartiblarini o'rganib bo'g'ichilik o'lib ketganlik sababidan namoz o'qiyolmagan kishilar. Yuqorqi ikki turli kishilarning namoz o'qimaganligi o'zlari qabul qilinib, ulardan namozni tark etganlikning gunohi kechirim qilinadi. Allah Qur'on Karimda mundaq deydi: Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isra 15-oyat. Biroq hozir uchur davrida dunyoning qaysi bir bulung pishqoqlarida yashagan bo'lsin, namozning farz ekanligini bilmagan va anglamagan bir musulmonning tepilishi tasavvurdan yiroq albatta. 3. Namozning farz ekanligini bilib, uni e'tirof qilib turib, namozga ahamiyat bermaganlikdan namozni tark etguvchilar bo'lib, ular qattiq gunohkor bo'ladi. Oxiratda Alloh taolaning azobiga duchor bo'ladi. Ularning namoz o'qimaganligidagi hech qanday uzrsiz qabul qilinmaydi. Namozning shartlari. 294-savol. Namozning shartlari qaysilar? Javob. Namozning shartlari 6 bo'lib, birinchi namoz o'qiydigan joyning va kiyimning pak-pokiz bo'lishi. Ikkinchi tahorat elish, g'usl bilan tayammumni o'z ichiga oladi. 3. Namoz vaqtining kirishi. 4. Avrat joylarni yo'gash. 5. Qiblaga yuz keltirish. 6. Niyat. Namozning birinchi va ikkinchi shartlar bo'lgan poklik bilan tahoratning bayoni yuqorida o'tdi. Tuvanda namozning qolgan shartlari ustida to'xtalamiz. 5 vaqt namozning vaqtlari. 295-savol. Bomdod namozining vaqti qachon kiradi? Javob. Bomdod namozining vaqti tongning oqirishi bilan boshlanib, quyosh chiqqanga qadar davom qiladi. 296-savol. Peshin namozining vaqti qachon kiradi? Javob. Peshin namozining vaqti quyosh kun petish tarafga egilgandan boshlab, har narsaning soyasi o'zining 1 yoki 2 hissasiga qadar uzargan vaqtgacha davom qiladi. Oldinqisi Imom Azamga ko'ra, keyingisi Abu Yusuf va Muhammadlarga ko'radir. 297-savol. Asr namozining vaqti qachon kiradi? Javob. Asr namozining vaqti peshin namozining vaqti chiqqandan boshlanib, quyosh botganga qadar davom qiladi. 298-savol. Shom namozining vaqti qachon kiradi? Javob. Shom namozining vaqti quyosh botgandan boshlanib, quyosh botgan yerdagi qizillik yoki oqlik yo'qolganga qadar davom qiladi. 299-savol. Xuftan namozining vaqti qachon kiradi? Javob. Xuftan namozining vaqti shom namozining vaqti chiqqandan boshlanib, ikkinchi tong oqarganga bomdod namozining vaqtiga qadar davom qiladi. 300-savol. Vitr namozining vaqti qachon kiradi? Javob. Vitr namozining vaqti xuftandan keyin boshlanib, bomdod namozining vaqtigacha davom qiladi. 301-savol. Juma namozi qachon o'qiladi? Javob. Juma namozi juma kunlikda peshin namozining vaqtida o'qiladi. 302-savol. Ikki hit namozlari qachon o'qiladi? Javob. Ikki hit namozlari ro'za va qurbon hitlarining birinchi kunlarida kun chiqib 45 minut o'tgandan keyin o'qiladi. 303-savol. Namoz vaqtini bilolmagan odam qanday qiladi? Javob. Havoning bulutli bo'lishi yoki qorong'u uyda mahbus bo'lib qolish qatorliqlarga o'xshash sharoitlarda boshqalar bilan ko'rishishning yo'llari kesilgan, yanada vaqtni biladigan bir kishining bo'lmaganligi yoki vaqtni belgilaydigan soatning bo'lmaganligi va azonning anglanmasligi sababidan namozning vaqtini bilolmagan kishi ijtihod qiladi, ya'ni o'z qanoatiga tayinib vaqtni belgilaydi.
Agar bundaq kishi biroz sabr qilib kutib boqqandimi, namoz vaqtini bilish imkoniyatiga erishishdan butunlay umidsiz bo'lsa, uning o'z ijtihodi bilan vaqt belgilab namoz o'qishi vojibdir. Namoz o'qish ma'ni qilingan vaqtlar. 304-savol. Namoz o'qish ma'ni qilingan vaqtlar qaysilar? Javob. Namoz o'qish ma'ni qilingan vaqtlar 5 bo'lib, qandaqli bir namozni o'qish uchun salohiyatli bo'lmaganligi sababli ma'ni qilingan vaqt 3 va nafl namoz o'qishga munosib bo'lmaganligi sababli ma'ni qilingan vaqt 2 dir. Birinchi. Qandaqli bir namozni o'qish uchun salohiyatli bo'lmaganligi sababli ma'ni qilingan vaqtlar. 1. Quyosh chiqayotganda u nayzi bo'yi ko'tarilganga qadar. 2. Kun qiyam bo'lgan, ya'ni quyosh osmonning chip o'tirsig'i kelgan vaqtdan kun petish tarafga egilganga qadar. 3. Quyosh sarg'aygan vaqtdan quyosh patqanga qadar. Ammo yuqorqi 3 vaqtda hozir qilinib bo'lgan jinoza namozini, shu kunning asr namozini, tavobning 2 rakat namozini, tahiyatul masjid namozini o'qish va shu vaqtda o'qilgan sajda oyatining tilovat sajdasini qilish joizdir. 2. Nafl namoz o'qishga munosib bo'lmaganligi sababli ma'ni qilingan vaqtlar. 1. Bomdod namozdan keyin quyosh nayzi bo'yi ko'tarilganga qadar. 2. Asr namozdan keyin quyosh patqanga qadar. Bu ikki vaqtda qandaqli bir nafl namoz o'qish ma'ni qilinadi. Biroq o'qisa makruhlik bilan ado topadi. Azon va uning ahkomlari. 305-savol. Azon degan nima? Javob. Azon namoz vaqtining kirganligini e'lon qilish deganlikdir. 306-savol. Azon qachondan beri yo'lga qo'yilgan? Javob. Azon hijriyaning 1-yili 622-yili, ya'ni milodiy 622-yili Madina Munavvar shahrida buyurilgan. 307-savol. Azon qaysi namozlar uchun o'qiladi? Javob. 5 vaqt namoz bilan juma namozini erlarning jamoat bo'lib o'qishlari uchun azon o'qish ta'kidli sunnatdir. Eid va jinoza namozlari va boshqa farz bo'lmagan namozlar uchun azon o'qishga hojat yo'qdir. Azon o'qish erlar uchun sunnatdir. Ammo ayollar qaysi bir namoz uchun azon o'qimaydi. Mayli ado vaqtida o'qilgan namoz bo'lsin, mayli qazo vaqtida o'qilmay vaqti chiqqandan keyin o'qilgan namoz bo'lsin, mayli safar ustida yoki o'z yurtida bo'lsin, har qanday sharoitda farz namozlar uchun azon o'qish sunnatdir. 308-savol. Azonning teksti qaysi? Javob. Azonning teksti tuvandikilar. Bismillah. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Yuqorqilar bomdod namozidan boshqa butun farz namozlarning vaqtlari uchun o'qiladigan azonning teksti. Ammo bomdod namozining vaqti uchun hayyu alal falah, ya'ni namoz orqali najot tepishga oldiranglar degan jumladan keyin va oxirgi Allohu akbar, Alloh hammadan cho'ngdir degan jumladan avval as-salatu xayrun minan nawm, as-salatu xayrun minan nawm, ya'ni namoz uyqudan yaxshi degan jumlalar o'qiladi. Azon o'qishning shartlari. 309-savol. Azon o'qishning shartlari qaysilar? Javob. Azonning shartlari tuvandikicha. 1. Namoz vaqtining kirishi. 2. Azonning arab tilida o'qilishi. 3. Azonning unlik o'qilishi. 4. Azon tekstlarining hammasi bir muazzin tarafidan o'qilishi. 5. Muazzinning musulmon, oqil, baliq bo'lishi. 6. Azonda o'qiladigan tekstlarning tartiblariga rioya qilish va orqa-orqadan o'qish. 310-savol. Azon o'qilganda nima qilish kerak? Javob. Azonni anglagan kishining muazzinning aytganlarini qaytilishi, ya'ni muazzin aytgan azon tekstining hammasini muazzin o'qiganga o'xshash shaklda qaytalab o'qishi, faqat hayya alas salat, hayya alal falah deganda la havla va la quvvata illa billah, ya'ni Allohning yordami bo'lmasa qo'limizdan hech ish kelmaydi deb 2 qatim qaytilishi mustahabdir. 311-savol. Azondan keyin qaysi duo o'qiladi? Javob. Azondan keyin buni duo o'qiladi. Allohumma rabba hazihi da'vati tamma was salatu qoima ati Muhammadan wasilata wal fadila va ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta. Tarjimasi. Ey mushu ulug' chaqiriqning va o'qiladigan namozning egisi Alloh, Payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalomning jannatdagi darajasini yuqori qilgan va uni sen va'da qilgan oliy maqomga erishtirgan. Buxoriy rivoyat. Takbir va uning ahkomlari. 312-savol. Takbir degan nima? Javob. Takbir azondan keyin farz namozlarni o'qish oldida namozning boshlanadiganligini e'lon qilgan holda Alloh taoloni ulug'lash demakdir. 313-savol. Takbirning hukmi nima? Javob. Takbirning hukmi azonning hukmiga o'xshashdir. Ya'ni farz namozlar uchun mayli ado bo'lsin, mayli qazo bo'lsin, mayli yo'l ustida bo'lsin, mayli o'z yurtida bo'lsin, bütün hollarda erlarning takbir o'qishi sunnatdir. Takbirning azonga o'xshamaydigan taraflari tuvandikicha. 1. Azon farz namozlarni jamoat bilan ado qilish uchun o'qiladi. Takbir bo'lsa jamoat bilan o'qilsin yoki yolg'iz o'qilsin, bütün farz namozlar uchun o'qiladi. 2. Takbir uning harflari bilinadigan ravishda tez o'qiladi. Takbir aytgan kishi ikki so'zni bir nafas bilan birlashtirgan holda keyingi so'zni bir ovoz bilan o'qiydi. 3. Takbirni azonning aksicha munarda yoki munarga o'xshash egiz joyda va yoki mikrofonda o'qish shart emas. 314-savol. Takbirning shartlari qaysilar? Javob. Takbirning shartlari azonning shartlarining aynisidir. 315-savol. Takbirning teksti qaysi? Javob. Takbirning teksti tuvandikidek. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadar rasululloh, ashhadu anna Muhammadar rasululloh. Hayya ala solah, hayya ala solah, hayya ala falah, hayya ala falah. Qad qamatis solah, qad qamatis solah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illalloh. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Avrat va uning chek-chegirisi. 316-savol. Avrat degan nima? Javob. Avrat insonning echilib qolsa ayib bo'ladigan va uningga qarashdan hayo qiladigan organlari demakdir. Namoz o'qiganda avrat a'zolarini yo'gash namozning qabul bo'lishining shartlaridan biridir. Erning avrat joylarining chek-chegirisi. 317-savol. Erlarning avrat a'zolari qaysilar? Javob. Erning avrat sanaladigan a'zosi uning kindiki bilan ikki tizining orasidagi joylardir. Buningdan boshqa a'zolari avrat emas.
Erlerning mayli namozda, mayli odatdagi vaqtlarda avrat sanalgan a'zolarini yepib yurishi farzdir. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Erning kindiki bilan ikki tizining orliqi avratdir. Darquti Bayhaqi rivoyati. Ayolning avrat joylarining chek-chegarasi. 318-savol. Ayolning avrat a'zolari qaysilar? Javob. Ayolning avrati 3 xil bo'ladi. Birinchisi, ayolning yot er va musulmon emas ayollar oldida avrat sanaladigan joylar. Ikkinchisi, ayolning mahramlari oldida avrat sanalgan joylari. Uchinchisi, ayolning musulmon ayol jinslari oldida avrat sanalgan joylardir. Bularning tafsiloti tuvandikicha. Ayolning yot erlar va musulmon emas ayollar oldida avrat sanaladigan joylari. Ayolning yot erlar, musulmon emas ayollar va musulmon bo'lsa-mu diyonat va axloqdan nesivasi bo'lmagan fosiq ayollar oldida yuzi, ikki olqini va ikki putidan boshqa butun badani avratdir. Chunki musulmon yot erning musulmon emas er yoki ayol qandoqli birining musulmon ayolning avrat sanaladigan joylarini ko'rish to'g'ri emas. Hatto diyonat va axloqdan nesiva olamagan ba'zi musulmon ayollarning dindor ayolning avrat joylarini ko'rish to'g'ri emas. Ularning erlarga sifatlab berishi yoki hozirgi fan texnika asrida musulmon ayolning avrat sanalgan joylarini rasmga tortib olib, yomon niyatli odamlarga tarqitish ehtimoli ko'p. Bu sababdan musulmon ayol o'zining iffat nomusini qo'g'dash yuzasidan bundaq axloqsiz ayollarga avrat joylarini ochmasligi lozim. Ammo ayolning zaruriyat yuzasidan yoki doktorxonaga ko'rinish uchun ba'zi joylarni ichishi ruxsat qilingan ishlar qatoridan sanaladi. Chunki islom qonunida zaruriyat ma'ni qilingan ishlarga yo'l qo'ydi deydigan prinsip bor. Ayolning mahramlari oldida avrat sanalgan joylari. Ayolning mahramlari nikohi bog'lanmaydigan tuqqanlari oldida avrat sanalgan joylari, uning qo'rsiqi, dumbisi, ikki uyatliq organi, ikki tizi bo'lib, bulardan boshqa joylari avrat sanalmaydi. Ularga bilaklarini, putlarini, bo'yinlarini va chechini ossa gunoh bo'lmaydi. Ayolning mahramlari oldidagi avrat joylari Nur surasining buni oyatlarida aniq bayon qilingan. Mu'minlarga aytqanki, nomahramlarga tikilib qaramasin. Avratlarini yopsin, ko'rinib turadigan qismidan boshqa zinnatlarni oshkorlamasin. Lechaklar bilan ko'kraklarini yopsin. Odatda ko'rinib turadigan qismidan boshqa zinnatlarni erlardan, otalardan, yo qiyin otalardan, yo o'g'illardan, yo erlarning o'g'illaridan, yo o'z qarindoshidan, yo qarindoshlarining o'g'illaridan, yo hamshirlarning o'g'illaridan, yo dindosh ayollardan, yo qo'l ostidagi cho'rlardan, yo xotinlarga ehtiyoji yo'q xizmatchilar, ya'ni qeri, daldish bo'lganlikdan jinsiy shahvati yo'qlardan, yo ayollarning uyatliq joylarini uqmaydigan, balog'atga yetmagan bolalardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Zinnatlarni kishilarga bildirish uchun oyoqlarini yerga urmasin. Ey mu'minlar, baxtga erishishinglar uchun hammanglar Allohga tavba qilinglar. Sura Nur 30-31-oyatlar. Umuman qilib aytganda, ayol o'zining mahramlari oldida normalda uy ichida ichib yursa aybga buyurilmaydigan joylarini ichib yursa bo'ladi. Doktor Yusuf al-Qardavining fatvolaridan. Musulmon ayollarning hamisha keng, ozoda va uzun kiyimlarni kiyishi, yuzi, ikki qo'li va ikki putiga o'xshagan odatda ochiq turadigan a'zolardan boshqa joylarni yepib yurishi islomiy go'zal axloqning jumlasidan sanaladi. Ammo texi odat ko'rish yishiga yetmagan narsida qizlarning namozda bo'lsin yoki namoz sirtidagi normal vaqtlarda bo'lsin, ba'zi avrat a'zolari ichilib qolsa-mu, ularga gunoh bo'lmaydi va o'qigan namozlarimi buzilmaydi. Qibla va niyat to'g'riliq masalalar. 319-savol. Qiblaga yuz keltirish degan nima? Javob. Qiblaga yuz keltirish namozda yuzini va butun vujudini Masjidi Haramdagi Ka'ba tarafga qaratib turish deganlikdir. 320-savol. Qiblaga qarashga imkoniyat bo'lmasa qanday qilish kerak? Javob. Kasallik, urush maydonida bo'lganlik, dushmandan ehtiyot qilganlik, qatnash qurollarining ustida bo'lganlik sabablardan qiblaga qarab namoz o'qishga imkoniyat bo'lmagan sharoitlarda piyoda bo'lsin yoki qatnash qurollarida bo'lsin, shu vaqtdagi sharoitga qarab imkon qadar qiblaga yuzlanishga imkoniyat bo'lmasa, qaysi bir tarafga qarab namoz o'qisa bo'laverdi. 321-savol. Qiblani topolmagan chog'da qanday qilish kerak? Javob. Safar ustida qorong'ulik,
yoki havoning bulutli bo'lganligi sababi bilan qibla tarafini bilolmagan kishi, qiblani so'rab bilishga odam topolmagan yoki kompasga o'xshash taraflarni ko'rsatgich saymonlarmi bo'lmagan sharoitda qiblani tepish uchun izlanib o'z qanoatiga ko'ra qibla tarafni belgilab namoz o'qiydi. Uning bu vaqtdagi namozi durust bo'ladi. Qiblaga yuz keltirishning adablari. 322 savol. Qiblaga yuz keltirishning adablari qaysi? Javob. Namoz o'qiganda ko'ksini va yuzini qibla tarafga qaratgan kishi albatta qalbini dunyoviy g'arazlardan, nafsi havaslardan ozod qilgan holda Alloh taolaning huzuriga yuzlantirishi va aqlini, fikrini, shundaqla butun vujudini o'zi munojat qilmoqchi bo'lgan egasi Alloh taolaga beg'ishlashi qiblaga yuz keltirishning adablaridandir. 323 savol. Namozda nima uchun Ka'ba tarafga yuz keltirish kerak? Javob. Namozda Ka'ba tarafga yuz keltirish va haj, umra ado qilganda Ka'ba atrofini aylanib tavob qilishga maqsad Ka'baga cho'qinish yuzidan emas, balki Alloh taolaning namozda yuzini Masjidi Haram tarafga qilgan Sura Baqar 144-oyat deb buyurgan amrga binoan Allohga ibodat qilish yuzidan Ka'ba tarafga qaraymiz va haj umrni Ka'baning atrofini tavob qilish bilan qilamiz. Ibodat faqat Allohga qilinadi. Shunga Alloh taolo ba'zi kishilarning bu amrni xato tushunib qolmasligi uchun ular bu uy, ya'ni Baytullohning Parvardigoriga ibodat qilsin deganga o'xshash oyatlarni tushirgan. Sura Quraysh 3-oyat. Niyat to'g'riliq masalalar. 324-savol. Niyat degan nima? Javob. Niyat qalbdagi maqsad demakdir. Namozning niyati Alloh roziligi uchun namoz o'qishni ko'ngliga putish deganlik bo'lib, niyatning o'rni qalb bo'lg'achqa namoz o'qimoqchi bo'lgan kishining namoz o'qish oldida qaysi namozni o'qimoqchi bo'lganligini ko'ngliga pukishi shartdir. Niyatni til bilan so'zlash shart emas. 5 vaqt namozning rakatlari. 325-savol. Rakat degan nima? Javob. Rakat namozga boshlab qiyom, qiroat, ruku va ikki sajdani tamomlag'uvchilik bo'lgan harakatlarning hammasi rakat deyiladi. 326-savol. Bomdod namozi qancha rakat va tartibi qandoq? Javob. Bomdod namozi 2 rakat sunnat, 2 rakat farz bo'lib, hammasi 4 rakatdir. Avval 2 rakat sunnat, keyin 2 rakat farz o'qiladi. 327-savol. Peshin namozi qancha rakat va tartibi qandoq? Javob. Peshin namozi 4 rakat oldingi sunnat, 4 rakat farz va 2 rakat keyingi sunnat bo'lib, jami 10 rakatdir. Avval 4 rakat sunnat, keyin 4 rakat farz, eng oxirida 2 rakat sunnat o'qiladi. 328-savol. Asr namozi qancha rakat va tartibi qandoq? Javob. Asr namozi oldida 4 rakat taksiz sunnat, ondan 4 rakat farz bo'lib, jami 8 rakatdir. Avval 4 rakat taksiz sunnat, keyin 4 rakat farz o'qiladi. Taksiz sunnat Payg'ambar alayhissalom ba'zida qilgan va ba'zida qilmagan ishlar deganlikdir. 329-savol. Shom namozi qancha rakat va tartibi qandoq? Javob. Shom namozi 3 rakat farz, 2 rakat sunnat bo'lib, jami 5 rakatdir. Avval 3 rakat farz, keyin 2 rakat sunnat o'qiladi. 330-savol. Xuftan namozi qancha rakat va tartibi qandoq? Javob. Xuftan namozi 4 rakat taksiz sunnat, 4 rakat farz va 2 rakat sunnatdir. Avval 4 rakat taksiz sunnat, ondan 4 rakat farz, keyin 2 rakat sunnat o'qiladi. 331-savol. Vitr namozi qancha rakat va qachon o'qiladi? Javob. Vitr namozi 3 rakat bo'lib, xuftan namozidan keyin yoki ayrim o'qiladi. Vitr namozi xuftan namozidan ayrim bir namozdir. 332-savol. 5 vaqt namozlarning farzini o'qish kifoya qilamdi? Javob. Alloh taolo buyurgan 5 vaqt namoz faqat ularning farzlaridir. Bu farzlarni barliq shartlarga va jimi qoida tartiblarga to'liq rioya qilgan holda komil ado qilgan kishi islom dinida buyurilgan 5 vaqt namozni ado qilgan bo'ladi. Sunnatlarni o'qimaganligi sababli ayibga buyurilmaydi va gunohkorma bo'lmaydi. Ammo Payg'ambar alayhissalom bu sunnatlarni hamisha o'qishni o'ziga odat qilgan, o'zrsiz tark etmagan. Chunki inson har bir kamchiliklardan, xatoliklardan va nuqsonlardan xoli bo'lmaydi. Bu sababdan hech kim namozlarini Alloh taologa talab qilgan ravishda to'liq ado qildim deb aytolmaydi. Shunga 5 vaqt namozni sunnatlar bilan qo'shib o'qishga zo'r ehtiyojlimiz.
Chunki 5 vaqt namozning sunnatlari farzlardagi kamchiliklar va nuqsonlarni to'liqlaydi hamda ayrim savobga erishtiradi. Namozning farz, vojib va sunnatlari. Namozning farzlari. 333-savol. Namozning farzlari qancha? Javob. Namozning farzlari 6 bo'lib, ular tovandikicha. Birinchi, takbir tahrimi. Namozni boshlash takbiri. Ikkinchi, qiyam, namozda o'rib turish. Uchinchi, qiroat, namozda Qur'on suralaridan o'qish. To'rtinchi, ruku, qo'lini tizg'i qo'yib yerga egilish. Beshinchi, sajda, namozda peshonisini yerga qo'yish. Oltinchi, qoida oxir, namozning oxiridagi o'ltirish. 334-savol. Takbir tahrimi qanday aytiladi? Javob. Takbir tahrimi Allohu akbar deb arab tili bilan aytiladi. O'zi yolg'iz namoz o'qimoqchi bo'lgan odamning takbiri o'zi ishitkichilik ovozda aytishi yetarlidir. Ammo imom bo'lgan kishining jamoat ishitkichilik unlik ovozda aytishi kerak. 335-savol. Qanday namozlarni o'ri turib o'qish shart qilinadi? Javob. Har qanday namoz o'ri turib o'qiladi. Farz yoki vojib namozlarni, sunnat namozlardan bomdodning sunnatini, alayda muhim sunnat bo'lganligi uchun o'ri turib o'qish farzdir. Sunnat va nafl namozlarni o'ri turib o'qish farz emas. O'ri turishga majoli yetadigan turibmi, bu namozlarni o'ltirib o'qishga bo'ladi. Biroq savobi kamlab ketadi. Shunga tenisaq kishining har qanday bir namozni o'ri turib o'qigani afzal. 336-savol. Har qanday bir namozda Qur'on o'qish farzmi? Javob. Har qanday bir namozda Fotiha surasini o'qish farzdir. Sunnat, vojib va nafl namozlarning butun rakatlarida 2 rakatlik farz namozlarning hamma rakatida va 2 rakatdan ko'p farz namozlarning oldingi 2 rakatida Fotiha surasidan keyin Qur'on Karimdan bir sura yoki bir qancha oyat o'qish farzdir. Bu qiroat deb ataladi. 337-savol. Qiroatning miqdori qanchalik bo'ladi? Javob. Qiroatning eng oz miqdori qisqa oyatlardan 3 oyat yoki uzun oyatlardan oz deganda 3 oyatga teng keladigan bir oyat o'qiladi. Buningdan oz Qur'on o'qigan kishining namozi qabul bo'lmaydi. Ko'p o'qishning cheki yo'q. 338-savol. Ruku qanday qilinadi? Javob. Ruku bosh bilan dumbani 2 qo'l tizlog'i ozodi yetkichilik egilish deganlik bo'lib, rukuda bo'yin bilan dumbi tekshi holda barobar bo'lishi shart. 2 qo'lning barmoqlari ochilgan holda tizlarni tutib turadi. Rukuda erlar jaynaklarini qo'rsqiga tekkizmaydi, ammo ayollar jaynaklarini qo'rsqiga chaplab turadi. 339-savol. Sajda qanday qilinadi? Javob. Sajda peshona, burun, 2 qo'l, 2 tiz va 2 putdan iborat 7 a'zoni yerga tekshi qo'yish bilan qilinadi. 340-savol. Namozning oxiridagi o'ltirishning miqdori qanchalik? Javob. Namozning oxiridagi o'ltirishning farz bo'lgan miqdori at-tahiyatuni o'qib bo'lg'uchilik vaqtdir. Uningdan ortig'i sunnat, ammo at-tahiyatuni o'qish vojibdir. Namozning vojiblari. 341-savol. Namozning vojiblari qaysilar? Javob. Namozning vojiblari tuvandikilar. Birinchi, namozni boshlaganda Allohu akbar degan takbirni aytish. Ikkinchi, farz namozlarning 3 va 4 rakatlardan boshqa butun namozlarda Fotiha surasidan keyin bir sura qo'shish yoki oz deganda 3 oyat o'qish. Uchinchi, sajdada burun bilan peshonni barobar yerga tekkizish. To'rtinchi, 2 sajdani orqa-orqadan qilish. Beshinchi, 2 rakatdan ko'p namozlarning 2 rakatidan keyin o'ltirish. Oltinchi, 2 rakatdan ko'p namozlarning 2 rakatdan keyingi o'ltirishda at-tahiyatuni o'qib popla, kechikmasdan 3 rakatga turish. 7. Namozdagi faoliyatlarning tartiblariga rioya qilish, har bir faoliyatni oldirmasdan qilish. 8. 2 rakatdan ko'p namozlarning 2 rakatdan keyingi o'ltirishda va namozning oxirgi o'ltirishida at-tahiyatuni o'qish. 9. Vitr namozida qunut duosini o'qish oldida takbir etish va qunut duosini o'qish. 10. Namozning eng oxirida 2 tarafga salom berish. 11. Jamoat bilan o'qilgan namozlardan bomdod, juma, Eid, tarovih va vitr namozlarining har bir harakatida, shom, xuftan namozlarining avvalgi 2 harakatida mayli vaqtida o'qilgan namoz bo'lsin, mayli qazo namoz bo'lsin, imomning qiroatini, Fotiha va uningdan keyin o'qiladigan surani oshkora ovozli o'qishi.
12. Jamoat bilan o'qiladigan namozlardan peshin bilan asr namozlarida imomning qiroatini maxfiy o'qishi. 13. Qiroatda Fatiha surasini boshqa suradan avval o'qish. 14. O'zi yolg'iz o'qigan kishining qiroati maxfiy o'qiladigan peshin, asr, vitr, 5 vaqt namozning sunnatlari va nafl namozlarda qiroatni maxfiy o'qishi, ammo bomdodning farzi, shom va xuftanning farzlariga o'xshash qiroati oshkora o'qiladigan namozlarda mayli u vaqtida o'qilgan namoz bo'lsin, mayli qazo namoz bo'lsin, qiroatni maxfiy o'qish yoki oshkora o'qish ixtiyori bo'yicha ish ko'rishi. Ammo oshkora o'qish afzaldir. 15. Sajda sahvi qilishning sabablari tepilganda sajda sahvi qilish. 16. Jamoat bilan o'qiladigan namozlarda jamoatning imomning qiroatini jim turib anglashi. 17. Hayit namozining ortiq takbirlarini aytish. Namozning sunnatlari. 342. savol. Namozning sunnatlari qaysilar? Javob. Namozning sunnatlari tuvandikicha. 1. Namozga boshlaganda, vitr namozining qunutini o'qishga boshlaganda va yoki hayit namozlarining takbirlarini aytganda erlarning qo'llarini quloqlarining yumushiga qadar ayollarning qo'llarini ikki mirisining barobarida ko'tarishi. 2. Her namazning birinchi rakatining boshlanishida maxfiy holda sana Subhanakallahumma ni o'qish. 3. Fatiha surasini o'qishdan avval A'udhu billahi minash shaytonir rojim bilan Bismillahirrohmanirrohim ni o'qish. 4. Fatiha surasini o'qib bo'lgandan keyin maxfiy yoki oshkora amin deyish. 5. Qiyamda o'ri turganda erlarning o'ng qo'lini so'ng qo'lining ustiga qo'yib, kindikining ostida yoki ustida va yoki ko'ksida tutishi, ayollar qo'llarini ko'ksida tutishi. 6. Namozda o'ri turganda ikki putining orlig'ini eng oz deganda 4 barmoq azodi siqqidek ochiq tutish. 7. Rukudan turganda Samiallohu liman hamida va Rabbana va lakal hamdu deyish. 8. Ruku va sajdalarga berish, birinchi sajdadan turish, ikkinchi sajdaga berish, yana sajdadan turish orqali yo'tkilishlarning hammasida Allohu akbar deb takbir etish. 9. Rukuda Subhana rabbiyal azim ni, sajdada Subhana rabbiyal alani eng az 3 qaytimdan deyish. Rukuda qo'llarning barmoqlarini ochgan holda tizlarni tutib, erlab belini tuz qilib turish. 11. Sajdaga berishda avval tizlarni, ondan qo'llarni, ondan peshonini yerga qo'yish. Sajdadan turishda bu tartibning aksicha ish ko'rish. 12. Namozdagi o'ltirishda erlarning so'l putlarini yotqizib ustiga o'ltirgan va o'ng putlarini barmoqlarini qiblaga qaratib tiklagan, ayollarning so'l va o'ng putlarini o'ng tarafga yotqizib o'zi yerda o'ltirgan holda qo'llarini tizlarining ustiga qo'yib, barmoqlarining uchilarini qiblaga qaratib o'ltirishi. 13. Namozning eng oxirgi o'ltirishida at-tahiyatudan keyin Allohumma salli ala, Allohumma barik ala durudlarini va Rabbana duosini o'qish. 14. Salom berishda avval o'ng tarafga, ondan so'l tarafga boshni siliq cho'rgan holda Assalomu alaykum va rahmatulloh deyish. 15. Tashahhud o'qiganda o'ng qo'lning ko'rsatkich barmog'i bilan qiblaga ishorat qilib o'ltirish. Namoz o'qishning qoida tartiblari. Bomdod namozining o'qilishi. 343. savol. Bomdod namozining sunnati qanday o'qiladi? Javob. Namozning shartlarini hozirlab bo'lgandan keyin tahorat bilan pokiz yerga boramiz. Agar yerning pokiz bo'lmaslik ehtimoli bo'lsa, joy namoz ishiltimiz. Joy namozning yo'linishini qiblaga qaratib selib, uning ustiga kelib, qiblaga yuzlangan holda to'ptiz o'ri turib ichimizda Allah razılıq üçün bomdod namozining 2 rakat sunnatini o'qishga niyat qildim deb niyat qilamiz va Allohu akbar deb takbir etib, ikki qo'limizni ikki quloqning barobarida ko'taramiz. Alqonlarni qiblaga qaratamiz. Ayollar takbirda ikki qo'lini ikki birisiga ko'taradi. Alqonlarni erlarga o'xshash qiblaga qaratadi. Takbir etib bo'lgandan keyin qo'llarimizni tushirib, kindikimizning ostida yoki ustida va yoki ko'ksimizda tutib, o'ng qo'limizning olqinini so'l qo'limizning olqinining dumbisi ustiga elib, o'ng qo'limizning bosh va chimchiloq barmoqlari bilan so'l qo'limizning beg'ishini tutib turamiz. Ayollar qiyomda turganda qo'llarini ko'kraklarining ustiga qo'yib turadi. O'ng qo'lini so'l qo'lining ustiga qo'yadi. Ko'zlarini sajdaga qaratib, putlarini him jiplashtiradi. Tizlari tik turadi.
Er va ayol har qanday kishi qiyomda turganda ko'zlari sajdagahga qarab turadi. O'ng, so'lga yoki yuqori tuvanga qarashga bo'lmaydi. Shundaqla ko'zlarini yumib olishga bo'lmaydi. İki putuning oraliqi eng oz deganda 4 barmoq azodi siqqidek kenglikda ochiq qoldiriladi. Tizlarni egmasdan tik tutib turadi. Bosh gavda o'ng so'lga tavranmasdan ozroq sangilab turadi. Takbir etib bo'lgandan keyin bunu sanani o'qiymiz. Subhanakallahumma va bihamdika va tabarakasmika va ta'ala jadduka va la ilaha g'ayruk. Ondan a'udhu billahi minash shaytonir rojim va bismillahirrohmanirrohim deymiz. Ondan Fatiha surasini o'qiymiz. Fatiha surasi Elhamdülillahi Rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yawmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in İhdinas siratal mustaqim Siratal ladzîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Fatiha surasi o'qilgandan keyin yana bir sura va yoki oz deganda 3 oyat o'qiymiz. Masalan, Mu'aun surasi Araytallazî yukazzibu bid-din فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Ondan keyin Allahu Akbar deb takbir etib ruku qilamiz. Ruku ikki qo'limizning barmoqlarini ochgan holda ikki tizimizni tutib bosh bilan bel qismini o'xshash takshilikda tuz egimiz. Ayollar yerim egiladi. Qo'llarini tizlarining ustida tuz tutadi. Barmoqlarini ochmaydi. Rukuda 3 qatim Subhan Rabbiyal Azim deymiz. Rukudan turishda Samiallohu liman hamida deb turamiz. Rukudan turib o'ri bo'lgandan keyin qo'llarimizni yon taraflarimizga qo'yib bergan holda tuz turib Rabbana va lakal hamdu deymiz va biroz turamiz. Ondan Allohu Akbar deb takbir etib sajdaga boramiz. Sajda qilishda avval tizlarimizni, ondan qo'llarimizni, ondan peshonamizni, eng oxirida burnimizni yerga tekkizamiz. Peshona ikki qo'lning o'ttirisi to'g'rilanadi. Jaynaklar yerga tegmaydi. Ikki yo'ta qo'rsig'imizga tekkizilmaydi. Ikki putimizni bir-biriga juplashtirib turamiz. Qo'l va put barmoqlarimiz qiblaga qartildi. Ayollar putlarini o'ng tarafga yon to'qilib yotqizadi. Jaynaklarini biqiniga, tizlarini qo'rsoqlarga chaplab turadi. Sajda asnosida shu qatim Subhan Rabbiyal A'la deymiz va Allohu Akbar deb boshni ko'tarib o'ltiramiz. Sajdadan turishda avval yuz, ondan qo'llar, ondan tizlar ko'tariladi. Ikki sajda o'ttirisidagi o'ltirishda eng oz deganda Subhanalloh degichilik vaqt o'ltiramiz. Payg'ambar alayhissalom bu orada Rabbig'firli deb Alloh taolodan mag'firat tilaydi. Ondan qayta Allohu Akbar deb takbir bilan yana sajdaga boramiz. Sajdada yana 3 qatim Subhana Rabbiyal A'la deymiz. Ikkinchi sajdadan keyin yana Allohu Akbar deb takbir etib o'ri turamiz va ikkinchi rakatga boshlaymiz. Ikkinchi rakatda Bismillahirrohmanirrohimni o'qiymiz. Ondan Fatiha surasini o'qib bo'lib amin deymiz. Ondan Qur'ondan qolgan suradan birini va yoki oz deganda 3 oyat o'qiymiz. Masalan, Kavsar surasi İnna a'tayna kal kawsar fasalli li robbika vanhar inna shani'aka huval abtar. Ondan xuddi birinchi rakatda qilganimizga o'xshash ruku va sajdalarni tamomlab bo'lib Allohu Akbar deb takbir etib o'ltiramiz. Namozda o'ltirganda erlar o'ng putining barmoqlarini qiblaga qaratadi. Buning uchun erlar o'ng putini tik tutadi, so'l putini o'ng tarafga yotqizib, uning ustiga besib o'ltirdi. İki qo'lini barmoqlarini erkin ochgan holda ikki tizining ustiga qo'yadi va ko'zini quchig'iga qaratadi. Ayollar ikki putini o'ng tarafga yotqizib, paqalchikini besib o'ltiradi. Qo'llarini tizlarining ustiga qo'yib, ko'zlarini ikki tizining orasiga qaratadi. O'ltirganda avval at-tahiyatu duosi o'qiladi. At-tahiyatu lillahi va salavatu vat tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Assalamu alayna va ala ibadillohis solihin. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Tarjimasi: Madihlar va salomlar Allohga bo'lsin. Allohning salomi, rahmati va barakati sizga bo'lsin ey ulug' payg'ambar. Biz namozga hozir bo'lgan barliq jamoat va farishtalarga va Allohning yaxshi bandalariga
Allohning ofiyati va omonligi bo'lg'ay. Allohdan boshqa haqiqiy iloh yo'qligiga, Muhammad alayhissalomning Allohning bandisi va barhaq payg'ambar ekanligiga chin qalbimdan guvohlik beraman. Ondan keyin Allohumma salli ala va barika rabbana lar o'qiladi. Allohumma salli ala duruti. Allohumma salli ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala duruti. Allahumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Tarjimasi: Ey Allah, İbrahim aleyhisselam ve onun ailesiga bereket ata qilganingdek Muhammad aleyhisselam ve onun ailesiga bereket ata qilgin. Sen hakikaten medihiga loyiq ulug' zotsan. Rabbana duosi. Rabbana atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar. Tarjimasi: Ey Allah, bizga dunyoda yaxshilik ato qilgin, oxiratda yaxshilik ato qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin. Yuqorqila o'qilib bo'lgandan keyin boshni avval o'ng tarafga siliq cho'rib, assalomu alaykum va rahmatulloh deymiz. Ondan boshni so'l tarafga siliq cho'rib, assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom beramiz. Buning bilan bomdod namozining sunnatini o'qib bo'lgan bo'lamiz. 344-savol. Bomdod namozining farzi qanday o'qiladi? Javob: Bomdod namozining farzining o'qilishimi xuddi uning sunnatining o'qilishiga o'xshashdir. Faqat niyat farqli bo'ladi. Chunki sunnatga sunnat, farzga farz deb niyat qilish kerak. Yana bir farqi shuki, bomdod namozining farzini o'qish oldida erlar uchun takbir etish sunnatdir. Ayollarga kerak emas. Bomdod namozining farziga Alloh rozilik uchun mushu vaqtning farzini o'qishga niyat qildim deb niyat qilinadi. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din ve hayat 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Peshin namozining o'qilishi. 345-savol. Peshinning avvalgi sunnati qanday o'qiladi? Javob: Avval peshinning 4 rakat sunnatini o'qish uchun niyat qilamiz. Ondan bomdod namozining sunnatiga o'xshash 2 rakat o'qib o'ltiramiz. O'ltirganda tahiyyat duosini o'qiymiz. Ondan 3-rakatga turamiz. 3 ve 4 rakatlarni avvalgi 2 rakatga o'xshash shaklda o'qib bo'lib o'ltiramiz. Bu o'ltirishda tahiyyat, salli, barik va rabbanalarni to'liq o'qiymiz. Ondan ikki tarafga salom berib namozdan chiqamiz. 346-savol. Peshinning farzi qanday o'qiladi? Javob: Takbir etib bo'lgandan keyin peshinning farzini o'qishga niyat qilamiz va Allohu akbar deb namozni boshlaymiz. Dastlabki 2 rakat xuddi bomdod namozining farziga o'xshash o'qiladi. 2 rakatdan keyin o'ltiramiz. O'ltirishda tahiyyat duosini o'qiymiz va 3-rakatga turamiz. 3 va 4 rakatlarda Fatiha surasidan keyin sura o'qimaymiz. 4-rakatning oxirida o'ltirib tahiyyat, salli, barik va rabbanalarni o'qiymiz va ikki tarafga salom beramiz. 347-savol. Peshinning oxirgi sunnati qanday o'qiladi? Javob: Avval peshinning oxirgi 2 rakat sunnatini o'qishga niyat qilamiz. Ondan uni xuddi bomdod namozining 2 rakat sunnatiga o'xshash o'qiymiz. Asr namozining o'qilishi. 348-savol. Asr namozining ta'kidsiz sunnati qanday o'qiladi? Javob: Avval asr namozining ta'kidsiz sunnatini o'qishga niyat qilamiz. Ondan bu sunnatni xuddi peshin namozining oldingi 4 rakat sunnatiga o'xshashla o'qiymiz. 349-savol. Asr namozining farzi qanday o'qiladi? Javob: Avval takbir etib bo'lgandan keyin asr namozining farzini o'qishga niyat qilamiz. Ondan uni xuddi peshin namozining farziga o'xshashla o'qiymiz. Sham namozining o'qilishi. 350-savol. Sham namozining farzi qanday o'qiladi? Javob: Avval takbir etib bo'lgandan keyin sham namozining farzini o'qishga niyat qilamiz. Sham namozining farzi 3 rakat bo'lib, u bomdod namozining farziga o'xshash 2 rakat o'qilib bo'lgandan keyin o'ltiriladi. Bu o'ltirishda tahiyyat duosini o'qib 3-rakatga turamiz.
Uchinchi rakatda Fatiha surasini o'qiymiz. Ondan ruku va sajdalarni qilib bo'lgandan keyin o'ltirib tahiyyat, salli, barik va Rabbanalarni o'qib ikki tarafga salom beramiz. 351-savol. Sham namozining sunnati qanday o'qiladi? Javob. Avval sham namozining 2 rakat sunnatini o'qishni niyat qilamiz. Ondan uni xuddi bomdod namozining sunnatiga o'xshash o'qiymiz. Xuftan namozining o'qilishi. 352-savol. Xuftan namozining farzi qanday o'qiladi? Javob. Avval takbir etib bo'lgandan keyin xuftan namozining farzini o'qishga niyat qilamiz. Ondan uni xuddi peshin namozining farzini o'qiganga o'xshash o'qiymiz. 353-savol. Xuftan namozining sunnati qanday o'qiladi? Javob. Avval xuftan namozining sunnatini o'qishga niyat qilamiz. Ondan uni xuddi bomdod namozining sunnatiga o'xshashla o'qiymiz. Vitr namozi va uning o'qilishi. 354-savol. Vitr namozi degan qanday namoz? Javob. Vitr namozi paq namoz degan ma'noda bo'lib, oqshimi o'qiladigan 3 rakatlik namozdir. Vitr namozini o'qish vojibdir. U xuftandan keyin o'qiladi. Vitr namozi odatda jamoat bo'lmay yolg'iz holda o'qiladi. Ramazonda taravih namozidan keyin jamoat bilan o'qiladi. Vitr namozini Ramazondan boshqa vaqtlarda jamoat bo'lib o'qish sunnat emas, ammo jamoat bo'lib o'qish bo'laveradi. 355-savol. Vitr namozi qanday o'qiladi? Javob. Avval vitr namozini o'qishga niyat qilamiz, ondan bomdod namozining sunnatiga o'xshash 2 rakat namoz o'qib bo'lgandan keyin o'ltiramiz. Bu o'ltirishda tahiyyat duosini o'qiymiz. 3-rakatga turamiz. 3-rakatda bismillahni to'liq o'qib, sura Fatiha o'qilib bo'lgandan keyin yana bir sura o'qib bo'lib, qo'llarni ikki yoniga qo'yib bergan holda Allohu akbar deb takbir etib, qo'limizni quloq egizligida yuqori ko'taramiz. Ondan qo'llarni qaytadan kindik ostiga yoki ustiga qo'yib turib, qunut duosini o'qiymiz. Qunut duosi. Allahumma inna nasta'inaka va nastaghfiruka va nu'minu bika va natawakkalu alayka va nusni alaykal khayra nashkuruka va la nakfuruka man nahla wa man yafchuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nakhfudu wa narju rahmataka wa nakhsha azabaka inna azabaka bil kuffari mulhiq. Tarjimasi. Ey Allah, seningdan yordam so'raymiz, sendan mag'firat tilaymiz, sana ishonamiz, sana tavakkul qilamiz, seni yaxshi ta'riflar bilan va'dilaymiz. Sana shukr qilamiz, noshukrlik qilmaymiz va sana osiylik qilgandan yuz o'raymiz. Ey Allah, sana ibodat qilamiz, sen uchun namoz o'qiymiz va sajda qilamiz. Sening roziligingga erishish uchun tirishimiz va oldiraymiz. Rahmatingni umid qilamiz va azobingdan qo'rqamiz. Haqiqatan sening azobing kuffarlarga yetguchidir. Namozdan keyin o'qiladigan duolar. 356-savol. Namozdan keyin qanday duolarni o'qish yaxshi? Javob. Namozdan keyin tuvandagi duolarni o'qish sunnatdir. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam. Allahumma antas salam va minkas salam. Tabarakta ya zal jalali val ikram. Tarjimasi. Alloh taoladan mag'firat tilayman. Ey Allah, sen tinchlik berguvchisan. Tinchlik zoti seningdan. Ey ulug'liq va fazli karam egisi bo'lgan Allah, sen haqiqatan kattalarning kattasisan. Imom Muslim rivoyat qilgan. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Tarjimasi. Bir Allah Taoladan boshqa haqiqiy iloh yo'qdir. Allah yolg'izdir, uning hech sherigi yo'qdir. Ey Allah, sen ato qilganni to'sib olg'uchi yo'q va sen to'sqanni berguchi yo'q. Sening dargoyingda boylarning boyligi asqatmaydi. Imom Buxoriy rivoyati. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qadir. لا حول ولا قوة إلا بالله لا نعبد إلا إياه له المن وله النعمة وله الفضل
والثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ترجمesi. Bir Allah Teala'dan başka haqiqiy ilah yoktur. Allah yolg'izdir, uning hech sherigi yo'qdir. Padişahlık ve hamdu sanalar onunğa xasdır. O her narsaga qodirdir. Kuch-quvvat faqat Allah Teala'dandır. Biz faqat Allah qila ibodat qilamiz. O ne'mat ve fazil kerem egisidir. O eng esil madiya ve maqtashlarga loyiqdir. Allah Teala'dan başka haqiqiy ma'bud yo'qdir. Kafirlar yomon ko'rgan taqdirdimi, biz ibodatni Allohga xos qilgan holda haq dinga e'tiqod qilamiz. İmam Muslim rivoyati. Payg'ambar alayhissalom bir hadisda bu duoni har namozdan keyin o'qigan kishining dengizning ko'pigidek ko'p gunohi bo'lsa-mu mag'firat qilinadi deb ko'rsatgan. Subhanallohi, alhamdulillahi, Allohu akbar. Tarjimasi. Allah pokdir, barcha madiya Allohga xosdir. Allah eng buyukdir. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Tercümesi. Nəhayət şəfqətlik, mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Aytqin ki, o Allah birdir. Hamma Allah'a muhtajdır. Allah bala tapqanmı emas, tug'ilganmı emas, hech kishi onunğa tengdosh bo'lanmaydi. Sura İxlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Tercümesi. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Məxluqatның şərridən, qaranğılığı bilan kirgan keçinin şərridən, tünlərə dəm sağğıcı seyirgərlərinin şərridən, Subhining Parvardigori Allohga sığınıb panoh tilayman degin. Sura Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Tercümesi. Nəhayət şəfqətlik, mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. İnsanların Parvardigori, insanların padişahı, insanların ilahi Allah'a sığınıp kişilerin dillerinde vesves qilguvchi jinlardan ve insanlardan bo'lgan yo'shirin shaytonning vesvesining sharridan panoh tilayman degin. Sura Nas. İxlos, Falaq, Nas suralari bomdod ve sham namozlaridan keyin 3 qitimdan, boshqa namozlardan keyin 1 qitimdan o'qiladi. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Tercümesi. Bir Allah Teala'dan başka haqiqiy ilah yoktur. Allah hamish tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir. O mugdab qolmaydi, uni uyqu bosmaydi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Alloh taolaning mulkidir. Alloh taolaning ruxsatisiz kimmi Alloh taolaning oldida shafaat qila olsin? Alloh ularning oldidagi, ya'ni dunyodagi, kaynidagi, ya'ni oxirati uchun tayyorlagan ishlarning hammasini bilib turadi. Ular Alloh taolaning ma'lumotidan Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Allah Teala'nın ma'lumoti osmonlarni va zaminni o'z ichiga oladi. Osmon zaminni saqlash uningga eg'ir kelmaydi. O yuqori martabalikdir, hammadan ulug'dir. Sura Baqar 255-oyat. Yuqorqi suralar har namozdan keyin bir qitimdan o'qiladi. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu yuhyi va yumitu biyadil khayr va huwa ala kulli shay'in qadir. Tercümesi. Bir Allah Teala'dan başka haqiqiy ilah yoktur. Allah yalğızdır, onun hiç şerigi yoktur. Padişahlık, hamdu sanalar onunğa xasdır. Allah öldürüdü, tirildiridi. Yaxşılık onun qoludadır. Allah her narsaga qodirdir. İmam Tirmizi rivoyat. Bomdod ve sham namozdan keyin 10 qitimdan o'qiladi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an va rizqan tayyiban va amalan mutaqabbalan. Tercümesi. Ey Allah, seningdan manfaatlik ilm, halal rizq ve dergahingda qabul bo'ladigan amalga muyassar qilishingni tilayman.
ibn Majah rivoyat. Yuqorqi duolarni o'qish afzaldir. Biroq bularni o'qish namozning shartlaridan emas, balki mustahabdir. Duolar o'qilib bo'lgandan keyin duoga qo'l ko'tarib, o'zimizning tilaklarini Alloh taoladan so'raymiz. Namozdagi makruhlar va namozni buzadigan omillar. 357-savol. Namozdagi makruhlar qaysilar? Javob. Namoz o'qilayotganda tuvandagi ishlarning birasi sodir bo'lsa, namoz makruhlik bilan ado topgan bo'ladi. Birinchi, vojib deyilgan ishlardan birasini qasddan tark etish. Masalan, namozda sura o'qishni tark etish yoki Fatiha surasini boshqa suradan keyin o'qish yoki maxfiy o'qiladigan namozni unlik o'qishga o'xshash. Ikkinchi, sunnat deyilgan ishlardan birasini yoki hammasini tark etish. Masalan, sana o'qishni yoki ruku va sajdalardagi tasbihlarni tark etganga o'xshash. Uchinchi, namozda o'rib turganda bir yerga yo'lni olish, o'ng so'lga tavrinish va qasddan bir narsani purash. To'rtinchi, namozda o'zursiz badashqon qurib o'ltirish va inson yoki boshqa jonliqlarning surati tushirilgan kiyimlar bilan namoz o'qish. Beshinchi, ruku va sajdalarni to'xudan cho'qigandek oldirab qilish. Oltinchi, namozda o'zursiz kerilish. Yettinchi, birov salom qilsa, qo'l yoki bosh ishorati bilan qaytirish. Agar so'z bilan qaytirsa namoz buziladi. Ammo jamoat bilan o'qilgan namozda imom qiroatda xatolashsa luqma selish joizdir. 8. Namozda ko'zni yumib bilish yoki o'ng so'lga yoki osmonga qarash va salomdan burun bosh ko'zni surtish. 9. Boshqalarning yeniga kiyib chiqilib bo'lmaydigan nachar kiyimlarni kiyib namozga turish. 10. Ruku va sajdalarga o'tishda takbirlarni o'z vaqtida tartib bo'yicha aytmaslik. 11. Namozda turib sajda qiladigan yerdagi shekil yoki boshqa narsalarni elib etish bilan bir qitimdan ortiq mashg'ul bo'lish. 12. Pokizligi shubhalik joylarda, cherkovlarda, butxonalarda, monchilarda, odam o'tib turadigan yo'llarda namoz o'qish. 13. Farz namozda boshqa so'zlarni biladigan kishining birinchi rakatda o'qigan surasini ikkinchi rakatda qayta o'qishi yoki Qur'on Karimning tartibiga xiloflik qilishi. Masalan, birinchi rakatda Ixlos surasini, ikkinchi rakatda Lahab surasini o'qiganga o'xshash. Tartib buning aksidir. 14. Jamoat bilan o'qilgan namozlarda oldingi safda bo'sh o'rin bo'lsa-mu, orqa safda turish. 15. Yeniyotgan o'tqa yoki jonliqlarning rasmiga yoki qabriga qarab namoz o'qish. 16. Tartib qistab qolgan vaqtda namoz o'qish. 17. Namozda turib barmoqlarni qarsilditish, chivinlarni urkitish bilan mashg'ul bo'lish, ammo yilon chayon va har qanday ziyonli hasharotlarni namozda turib o'ltirish joizdir. 18. Ikkinchi rakatda birinchi rakatda o'qiganidan uzun sura o'qish. 19. Ruku va sajdalarda o'qiladigan tasbihlarni qo'l bilan sanash va hozir bo'lgan tamoqni qo'yib namozga turish. Chunki bunda qilish xushuga to'salg'i bo'ladi. 20. Sajdada peshonini yerga tekkizmasdan salla yoki do'ppa va yoki quloqchining ustiga sajda qilish. Muloyiza. Makruh yoqtirilmagan ish deganlik bo'lib, uning bilan ibodatlar buzilmaydi. Ibodatning sifatiga ta'sir etmaydi. Shundaqdimi makruh sanalgan ishlarni qilmagan yaxshi. 358-savol. Namozni buzadigan omillar qaysilar? Javob. Namozni buzadigan omillar tuvandikilar. Birinchi, namozda qasddan yoki savvallikdan so'zlash. Ikkinchi, namozda o'ziga anglangandek ovozda kulish. Ammo namozda boshqalarning anglagandek qaqoqlab kulishi bilan namoz va tahorat har ikkisi buziladi. Uchinchi, namozda voy voy deyish. To'rtinchi, namozda dunyolik ishlar uchun ovozli holda yig'lash. Beshinchi, namozda turib har qanday bir savolga yoki chaqirg'uvchiga so'z bilan javob berish. Oltinchi, namozda ko'ksini qibla tarafdan boshqa tarafga cho'rish. 7. Namozda boshqalarning qo'lidan bir narsa elish. 8. Namozda qasddan yoki savallikdan bir narsa yeyish va ichish. 8. Qo'potang chaynash. Ammo tishlarning oralig'ida qolgan tomoq qoldiqlaridan noqut miqdoridan kichik narsani yutib silish bilan namoz buzilmaydi. 9. O'zirsiz holda galni qirish, imomning xatoligini eskartish yoki o'zining namozda ekanligini bildirish yuzasidan galni qirish bilan namoz buzilmaydi. 10.
Namazda 3 qitimdan ortiq bir yerlarni qashlash yoki tatlash va yoki silash. 11. Har qanday bir og'riq uchun ovoz bilan tortish. 12. Namazda qaysi bir sabab bilan tahoratning buzilishi. 13. Namazda kichik harakatlarni ko'p qilish, ammo bir qo'l bilan kiyimini tuzash bilan namoz buzilmaydi. 14. Sajdada ikki putining biroqlik yerdan ko'tarilib ketishi. 15. Erning yolg'iz yot ayol bilan birga turib yoki uningga imom bo'lib namoz o'qish. Ammo erning o'zining ayoliga yoki nikohi uning bilan bog'lanmaydigan ayol tuqqanlardan birasiga imom bo'lib namoz o'qishi joizdir. 16. Qasddan holda biror faoliyatni imomdan burun qilish. Masalan, imomdan burun ruku yoki sajdaga ketganga o'xshash. Ammo sahvanlikdan qilib silib, darhol qaytib imomga ergashsa namoz buzilmaydi. 17. Namozda kishilar bilan so'zlashgandek duo qilish. 18. Birovning savoliga javob berish maqsadi bilan Qur'ondan biror oyat o'qish. 19. Namozda avrat joylarning ma'ni qilinadigan darajada ochilib qilishi. 20. Namozda oyatlarning ma'nisi buziladigan darajada xato o'qish. 21. Namozda o'shini yo'qitib qo'yish. 22. Ayollarning namoz ustida oylik odatining kelishi. 23. Tayammum bilan namozda turgan kishining namozda turib suni ko'rishi, oyoqlarga masih qilgan kishining masih muddati tugishi. 24. Namozda farz deyilgan ishlardan birasini qasddan tark etish, masalan, sajdani yoki rukuni tark etganga o'xshash. Namozga munosabatlik masalalar. Namozni to'xtatish yoki kechiktirishni vojib yoki joiz qiladigan ishlar. 359. savol. Namozni to'xtatish yoki keyniga surishni vojib qiladigan sabablar qaysilar? Javob. Namozni to'xtatish yoki keyniga surishni vojib qiladigan sabablar munolar. Birinchi, biroz zolimning yoki yirtqich hayvonning hujumiga uchrash, suvga cho'kib ketish, bo'g'ilib qolish, o't ichida qolish tufayli halokatlik ahvolda qilib yordam so'raganlarga yordam berish zaruriyati tug'ilsa, namozni darhol to'xtatish vojibdir. Ikkinchi, ota-onasining birasi jiddiy yordamga ehtiyoj bo'lib chaqirgan bo'lsa, farz namozda turgan bo'lsa-mu uni to'xtatish vojibdir. Ammo odatdagi ishlar uchun chaqirgan bo'lsa, farz namozdan boshqa namozlarni to'xtatishga bo'ladi. 3. Bolasining o'lib ketishi yoki beshiga biror hodisa kelishdan qo'rqqan ota-onaning namozni to'xtatishi yoki keyniga surishi vojibdir. 4. Yirtqichlarning mollarga hujum qiladiganligini yoki biror amoning quduqqa yoki tomdan tuvanga tushib ketadiganligini aniq taxmin qilgan kishining uni qutqizish uchun namozni to'xtatishi vojibdir. Ammo halokat ehtimoli kuchli bo'lmasa, namozni to'xtatish vojib emas, balki joiz bo'ladi. Ya'ni xolis to'xtatadi, xolis to'xtatmaydi. 360. savol. Namozni to'xtatish yoki keyniga surishni joiz qiladigan sabablar qaysilar? Javob. Namozni to'xtatish yoki keyniga surishni joiz qiladigan sabablar tuvandikilar. 1. Mol-mulkining o'g'irlanishidan ansiragan kishining garchi mol boshqalarning bo'lsa-mu namozni to'xtatishi joizdir. 2. O'g'ridan, qaroqchidan, kalkundan qo'rqqan yo'lovchining namozning vaqtini keyniga surishi joizdir. 3. Qozini qaynab teshib ketishdan yoki tomoqning kuyib ketishdan ansirgan ayolning namozni to'xtatishi joizdir. 4. Qechib ketayotgan hayvonni tutib olib egasiga qaytarish uchun namozni to'xtatishi joizdir. 5. Namozda tartib qistab qolgan kishining yangidan tahorat elib namozni qaytadan o'qish uchun uni to'xtatishi joizdir. 6. Nafl namozlarni o'qiyotgan kishining ota-onasidan birasining qandoqli bir ish uchun chaqirishi bilan uni to'xtatishi joizdir. 7. O'g'ri yoki qaroqchining shapsini his qilgan musofirning namozini to'xtatishi joizdir. Namozda ishkilinib qilish. 361. savol. Namozni qancha rakat o'qiganligini bilmay qolgan kishi qanday qiladi? Javob. Namozni qancha rakat o'qiganligini bilmay, ishkilinib qolgan kishi, agar bu holat uningga tunji qitim yoki qisman yuz bergan bo'lsa, namozni qaytadan o'qish kerak. Mubodi bu holat u kishi uchun ko'p qitim yuz bergan yoki u hamisha shundoq namoz rakatlarida xatolashadigan kishi bo'lsa, u vaqtida ko'nglida qancha rakat o'qiganligiga kuchlik taxmin qila olsa, shu rakat hisobga ilinadi yoki namozning oxirida sajda sahviy qilinadi.
362 savol. Qancha rakat o'qiganligini ko'nglida taxmin qilolmasa nima qiladi? Javob. Agar qancha rakat o'qiganligini ko'nglida belgilayolmasa, ozni hisobga oladi. Masalan, 4 rakatlik namozda 1 rakat o'qidimi yoki 2 rakat o'qidimi, buni bilamasa, o'qiganni 1 rakat deb hisoblab, yana 3 rakat o'qishi lozim. 2 rakat o'qidimi yoki 3 rakatmi bilamasa, o'qiganni 2 rakat deb hisoblab, yana 2 rakat o'qiydi va namozning oxirida sajda sahvi qiladi. Sajda sahvi va uning ahkomlari. 363 savol. Sajda sahvi degan nima? Javob. Sajda sahvi namozda yuz bergan xatolikni yuyish uchun namozning oxirida qilinadigan ikki sajdadir. Sajda sahvi qilishni vojib qiladigan ishlar. 364 savol. Qaysi vaqtda sajda sahvi qilish vojib bo'ladi? Javob. Tuvandagi ishlarda sajda sahvi qilish vojib bo'ladi. Birinchi, namozning farzidan birasini o'z o'rnidan kechiktirib qo'yish. Masalan, namozning oxiridagi o'ltirishda o'ltirmasdan, sahvanlikdan yana bir rakat uchun turib ketganga o'xshash. Chunki namozning oxiridagi o'ltirish namozning farzlaridan sanaladi. Bu o'ltirishda o'ltirmay, yana bir rakat turib ketgan kishi Fatiha surasini o'qib bo'lganchilik vaqt o'tgandan keyin esiga kelib o'ltirsa, farz bo'lgan bu o'ltirishni kechiktirgan bo'ladi. Agar shu rakatning sajdasini qilib bo'lgandan keyin esiga kelsa, o'ltirmay shu rakatga yana bir rakatni qo'shib o'qib namozni tamomlaydi. Bu ortiq 2 rakat namoz nafl bo'lib hisoblanadi. Har ikki holatda sajda sahvi qilish vojib bo'ladi. Ikkinchi, namozning vojiblaridan birasini sahvanlikdan tark etish. Masalan, namozda Fatiha surasi o'qishni sahvanlikdan tark etganga o'xshash. Uchinchi, namozning vojiblaridan birasini o'z o'rnidan kechiktirish. Masalan, Fatiha surasini boshqa suradan keyin o'qiganga o'xshash. Chunki Fatihani boshqa suradan avval o'qish vojibdir. 4. Imomning o'nlik qiroat qiladigan yerda maxfiy qiroat qiladigan yerda o'nlik qiroat qilishimi sajda sahvini kerak qiladi. 365 savol. Namozdagi har bir xatolik uchun sajda sahvi kelamdi? Javob. Bir namozda bir qancha qitim sajda sahvini kerak qiladigan xatoliklar yuz bergan bo'lsa-mu, hammasi uchun bir qitimli sajda sahvi qilish yetarlidir. Sajda sahvining vaqti va kayfiyati. 366 savol. Sajda sahvi qanday qilinadi? Javob. Namozning oxirgi o'ltirishida at-tahiyyatu duosini o'qib bo'lgandan keyinla o'ng tarafga salom berib bo'lib, odatdagidek 2 qitim sajda qilinadi. Ondan o'ltirib at-tahiyyatu Allahumma salli ala, Allahumma barik ala, Rabbana lani o'qib 2 tarafga salom berdi. Sajda sahviga munosabatli masalalar. 367 savol. Sajda sahvi kechirim qilinadigan Allah qaysilar? Javob. Sajda sahvi kechirim qilinadigan Allah tuvandikilar. Birinchi, sajda sahvi qilishni unutib qilish. Masalan, namozda sajda sahvi kerak qiladigan xatolik o'tkazib qo'ygan kishi namozning oxirida sajda sahvi qilishni unutib qilib, salom berib bo'lgandan keyin esiga kelsa, uningdan sajda sahvi kechirim qilinadi. O'qigan namozi nuqsonsiz durust bo'ladi. Ikkinchi, bomdod namozining oxirida salom berib bo'lgandan keyin sajda sahvini qilishdan burun quyoshning chiqib qolishi. Uchinchi, asr namozining oxirida salom berib bo'lgandan keyin sajda sahvi qilishdan burun kunning qizirishi. Chunki kun qizirayotgan va qizargan vaqtlarda namoz o'qilmaydi. Shunga sajdimi namozning muhim bir asosi bo'lg'achqa, bu vaqtlarda sajda sahvi qilinmaydi. Namozdagi xatoliklarni kechirim qilinadi. Qilinmagan sajda sahvining qazosi qilinmaydi. 4. Salom berib bo'lgandan keyin namozga davom qilishga to'sqin bo'ladigan ishlarning yuz berishi. Masalan, tahorat sunğanga o'xshash. 368 savol. Namozda tahorat buzilsa nima qilish kerak? Javob. Namozda tahorat buzilsa, so'zlashmasdan, yeb ichmasdan va boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lmasdan tahorat elib kelib, namozning buzilgan yerdan qolgan qismini to'liqlasa bo'ladi. Bu holatda eng yaxshisi namozni qaytadan o'qishdir. Sutr va uningga munosabatli masalalar. 269 savol. Sutra degan nima? Javob. Sutra namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tganlarga qarish qo'yilgan to'saq demakdir. 370 savol. Namozxonning oldidan o'tish gunohmi? Javob. Namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tish cho'ng gunohdir. Chunki bunda qilish namozning ulug' sha'niga hurmatsizlik qilmoqdir.
Payg'ambar alayhissalom namoz o'qiyotganlarning oldidan o'tguvchilarga koyib mundaq degan: namoz o'qiyotgan odamning oldidan o'tguchi bu ishning qanchalik og'ir gunoh ekanligini bilsa edi, namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tgandan ko'ra saqlab turish uning uchun yaxshi bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat. Ammo Masjidi Haram zaruriyat yuzasidan bu masaladan mustasno. 371-savol. Oldiga sutur qo'ymay namoz o'quvchining oldidan o'tishga to'g'ri kelganda nima qilish kerak? Javob. Oldiga sutur qo'ymay namoz o'quvchining oldidan o'tishga to'g'ri kelganda, uning sajda qiladigan yerdan boshlab 3 gaz miqdori 1,5 metr yiroqdan o'tishga bo'ladiganligiga islom ulamolari fatvo bergan. 372-savol. Sutur qanchalik bo'ladi? Javob. Sutur eng kam deganda 1 gaz 47 sm egizlikda bo'lishi lozim. Namoz o'quvchining oldidan odam o'tish ehtimoli bo'lgan yerlarda namozni daraxtning yoki mo'mining orqasida o'qish yoki oldiga xoda yoki tayoq tiklash va yoki o'rindiq qo'yish lozim. Agar yer qattiq bo'lib xodini yoki tayoqni qadash mumkin bo'lmasa, uni yotqizib qo'yish, tikligidek xoda yoki g'asi tepilmasa, oldiga bir siziq sizib qo'yish kerak. Buningdan maqsad namozxonning oldidan o'tguvchilarni ogohlantirish. Payg'ambar alayhissalom bir hadisda sizlar ochiq joylarda namoz o'qiganda biror o'qchaqliq narsa bo'lsa-mu oldinglarga sutur qilib qo'yinglar deb ko'rsatgan. Hokim rivoyati. Tilovat sajdasi va uning ahkomlari. 373-savol. Tilovat sajdasi degan nima? Javob. Tilovat sajdasi sajda oyatini o'qigan yoki anglagan yoki anglash niyati bilan bo'lmasa-mu ishtib qolganlik sababdan qilinadigan sajda demakdir. Bu hollarda tilovat sajdasini qilish vojibdir. Tilovat sajdasini vojib qiladigan sabablar. 374-savol. Tilovat sajdasini vojib qiladigan sabablar qaysilar? Javob. Tilovat sajdasini vojib qiladigan sabablar 3 bo'lib, ular tuvandikilar. 1. Sajda oyatini o'qish. Mayli namozda bo'lsin, mayli namoz sirtida bo'lsin, mayli o'zi pang bo'lib o'qiganlarni o'zi anglamagan bo'lsin, har holatda sajda oyatini o'qigan kishiga tilovat sajdasi qilish vojib bo'ladi. 2. Sajda oyatini anglash yoki ixtiyorsiz eshitib qilish qandaqli sabab bilan bo'lsin, sajda oyatini eshitgan kishi uchun sajda qilish vojibdir. 3. Jamoat bilan namoz o'qiganda imomning sajda oyatini o'qishi. Gerçi jamoat imomning sajda oyatini o'qiganligini to'liq anqaramagan bo'lsa-mu, imom sajda qilgan aman jamoatning imom bilan birlikda sajda qilishi vojibdir. Tilovat sajdasining vaqti va kayfiyati. 375-savol. Tilovat sajdasi qanday qilinadi? Javob. Allohu akbar deb takbir etib, namozdagi sajdaga o'xshash bosh yerga qo'yiladi, ammo qo'llar ko'tarilmaydi. Sajdada odatda namozning sajdasida o'qiladigan Subhan Rabbiyal A'la 3 qatim o'qiladi. Sajdadan turish uchun yana takbir etiladi. 376-savol. Tilovat sajdasining vaqti qachon? Javob. Sajda oyatini o'qigan kishi namozda bo'lsa darhol takbir etgan holda bir qatimli sajda qiladi. Yana takbir bilan o'rnidan turib, namozni kelgan yerdan davomlashtiradi. Agar namozning sirtida bo'lsa, uni darhol qilish zarur emas, balki oldirmasdan taharati bo'lmasa taharat olganda qilib bo'ladi. Agar bu sajdani unutib qolsa, qazosi kelmaydi. Tilovat sajdasiga munosabatli masalalar. 377-savol. Tilovat sajdasi qilishni salohiyatli qiladigan shartlar qaysilar? Javob. Sajda oyatini anglagan kishining sajda qilishining vojib bo'lishi uchun sajda oyatini o'quvchining inson bo'lishi, uyg'oq va aql o'shi joyida bo'lgan biri bo'lishi shartdir. Buningga asosan shotutning og'zidan anglagan sajda oyati uchun sajda qilish vojib bo'lmaydi. 378-savol. Radio yoki televizorlardan sajda oyatini anglagan odamga sajda qilish vojib bo'lamdi? Javob. Sajda oyatini radio yoki televizordan anglagan kishi uchun sajda qilish vojib emas. 379-savol. Tilovat sajdasi uchun tahorat va qiblaga yuz keltirish shartmi? Javob. Tilovat sajdasini qilish uchun tahorat va qiblaga yuz keltirish albatta shart qilinadi. Chunki tahoratsiz sajda qilinmaydi va sajda faqat qiblaga qarab qilinadi. 380-savol. Sajda oyatining takrorlanishi ko'p qitim sajda qilishni lozim qilamdi? Javob. Sajda oyatidan birini bir o'rinda turib ko'p qitim takror o'qigan kishi uchun bir qitimli sajda qilish kifoya qiladi.
Agar shu sajda oyatini bir qancha o'rinda o'qigan kishiga qancha qitim o'qigan bo'lsa, shuncha qitim tilovat sajdasi qilish vojibdir. 381 savol. Sajda oyatini o'z ichiga olgan suralar qaysilar? Javob. Qur'on Karimning 14 surasida sajda oyati bo'lib, ular 1-A'rof surasi 206-oyat, 2-Ra'd surasi 15-oyat, 3-Naml surasi 49-oyat, 4-Isro surasi 107-oyat, 5-Maryam surasi 58-oyat, 6-Haj surasi 18-oyat, 7-Furqon surasi 60-oyat, 8-Naml surasi 24-oyat, 9-Sajda surasi 16-oyat, 10-Sod surasi 24-oyat, 11-Fussilat surasi 37-oyat, 12-Najm surasi 62-oyat, 13-Inshiqoq surasi 13-oyat, 14-Alaq surasi 19-oyat. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Qazo namozlarga oid masalalar. 382-savol. Qazo degan nima? Javob. Qazo belgilangan vaqti chiqib ketgan ibodatlarni keyin o'rindash demakdir. Musulmon kishining namozlarni vaqtida ado qilishiga ahamiyat berishi nihoyat muhim bo'lgan bir diniy majburiyatdir. O'zirsiz turib namozlarning vaqtini keyniga surish gunohdir. 383-savol. Namozlarni kechiktirishning o'zirlari qaysilar? Javob. Uyqu yoki unutilib qolganlik sababdan vaqtida o'qiyanmagan namozlarning qazosini uyg'ongan yoki esiga olgan hamon o'qisa qazo qilganlikning kechiktirilganlikning gunohi afv qilinadi. Chunki uyqu yoki unutish o'zirlari shariatda e'tirof qilingan o'zirlardir. Ammo namozni qasdan, ya'ni g'ururlik, dunyo halakchiligi, namoz vaqtiga ahamiyat bermaslik sababidan qazo qilib o'qigan kishi gunohkor bo'ladi. Biroq o'qigan namozi ado topgan bo'ladi. 384-savol. Namozning kechirim qilinishiga turtki bo'lgan o'zirlar qaysilar? Javob. Oylik odatini ko'rayotgan hayzdor va tug'utning qinidan poklanib bo'lolmagan nifoslar ayollardan namoz kechirim qilinadi. Keyin qazosini o'qimaydi. Shundaqla amdili musulmon bo'lgan kishi uchunmi burun kofirlik holatida o'qimagan namozlarning qazosi yuklanmaydi. 385-savol. Qazo namozlar qanday o'qiladi? Javob. Qazo namozlar mayli safar ustida bo'lsin, mayli muqim o'z yurtida bo'lsin, qazoga qoldirgan vaqtdagi usuli bo'yicha o'qiladi. Masalan, safar ustida o'qimay qazo qilgan namozlarni muqim holatida o'qimoqchi bo'lgan kishi bu namozlarni safardagi usuli bo'yicha qasr qilib, qisqartib, 4 rakatlik farz namozlarni 2 rakat qilib o'qiydi. Agar muqim holatida qazo qilgan namozlarni safarda o'qimoqchi bo'lganda 4 rakat qilib to'liq o'qiydi. Qazo namozlarni o'qish tartibi. 386-savol. Qazo namozlarni o'qishning tartibi qanday? Javob. Qazo namozlarni o'qishda qazo namozlar bilan shu vaqtning namozi o'ttirsidagi tartibga rioya qilinadi. Ya'ni avval ustimizdagi qazo namozlarni o'qib bo'lib, ondan shu vaqtning namozini o'qishimiz kerak. Masalan, birov bomdod namozini vaqtida o'qiy olmagan bo'lib, uning qazosini peshin vaqtida o'qimoqchi bo'lsa, avval bomdodning qazosini o'qib bo'lib, ondan keyin peshin namozini o'qish kerak, ya'ni vojibdir. 387-savol. Qazo namozlarni o'qish tartibi qaysi ahvollarda amaldan qoladi? Javob. Tartib tuvandagi 3 holda amaldan qoladi. 1. Qazo qilingan namozlarning soni vitrdan boshqa 6 vaqtga yetib qolgan bo'lsa, ya'ni bir kunlik 5 vaqt namozning hammasi, yana atining bir vaqt namozi bo'lib, jami 6 vaqt namoz yoki uningdan ko'p namoz qazo bo'lgan bo'lsa, tartib amaldan qoladi. Bu namozlarni qachon qolsa shu vaqtda o'qib ado qilsa bo'laveradi. 2. Vaqtning torligi, ya'ni shu vaqtdagi namozning vaqti qazo namozlar bilan shu vaqtning namozini o'qishga tor kelsa, qazo namozini o'qimasdan avval shu vaqtning namozi o'qiladi. Qazo namozini xohlasa shu vaqtning namozidan keyin yoki boshqa bir vaqtda o'qisimi bo'ladi. Masalan, peshin namozining oxirgi vaqti bo'lib qolib, peshindan avval qazo namozlarini o'qib, ondan peshin namozini o'qisa vaqt yetishmaganlikdan namozning vaqti kechikib ketib, o'qimoqchi bo'lgan peshin namozini qazo qilib qo'ymaslik uchun
tartibga rioya qilmasdan avval peshin, andin qazo namozlari o'qiladi. 3. Unutish, ya'ni shu vaqtdagi namozni o'qiydigan chaqda ustimizda qazo namoz borligini unutib qolganlikdan avval qazoni ado qilmasdan shu vaqtning namozni o'qigan bo'lsak, namoz durustdir. Tartib amaldan qolgan bo'ladi. Qazosi o'qiladigan namozlar. 388-savol. Qaysi namozlarning qazosi o'qiladi? Javob. 5 vaqt namozning farzlari, vitr namozi va bomdod namozlarining sunnatining qazosi agar farzi bilan birga qazo bo'lgan bo'lsa va peshin vaqtigacha o'qimoqchi bo'lsa o'qiladi. Ammo juma, eid, jinoza namozlari va 5 vaqt namozning sunnatlarining qazosi o'qilmaydi. Qazo bo'lgan namozlarni namoz o'qish ma'ni qilingan vaqtlardan boshqa kech kunduzning qaysi bir vaqtlarda o'qishga bo'ladi. 389-savol. Namoz o'qimay o'lgan kishining qaysi holatdagi namozi kechirim qilinadi? Javob. Kesal kishi yotgan yerida beshi bilan imo ishorat qilib bo'lsa-mu, namoz o'qishdan ojiz qolganlik tufayli namoz o'qimasdan vafot bo'lgan bo'lsa, bu kishining namoz o'qishga qodir bo'lmagan shu holatdagi namozlari afo qilinadi. Shuningdek, musofir yoki kesal kishi Ramazonda ro'za tutmagan bo'lib, musofir yurtiga qaytishdan, kesal saqishdan burun o'lgan bo'lsa, uningdan ro'za kechirim qilinadi. Bu ikki sababdan boshqa sabablar tufayli ro'za tutolmasdan o'lib ketgan kishining varislari tutuvassa yoki uning tutanmagan ro'zasining har bir kuni uchun normal darajadagi bir vaqt taom miqdorida yo'qsillarga sadaqa qilivassa bo'ladi. Namozning kafarati yo'q. 390-savol. O'qiyanmagan namozlarning kafarati bormi? Javob. Birov hayot vaqtida qaysi bir sabab bilan o'zi o'qimagan namozlarga kafarat fidya berish bilan ado topmaydi. Boshqalarning o'qib qo'yishi bilan mu ado topmaydi. Hanafi va Shafiy mazhablarining keyingi o'limalaridan, xususan Mavara un-Nahr o'limalaridan ba'zilari namozni ro'zaga qiyos qilib, tutalmagan ro'za uchun kafarat berish durust bo'lgan ekan, o'qiyanmagan namozlar uchun kafarat fidya basi bo'ladi deb chiqargan fatvo bo'lib, ko'pchilik o'limalar tarafidan rad qilinadi. Chunki ro'zaga kafarat berish masalasi Payg'ambar alayhissalomning hadisi orqali bekitilgan hukm. Ammo namozning kafarati haqida Qur'oni Karim yoki hadisdan dalil yo'q. Namozlarni jami qilib o'qish masalasi. 391-savol. Namozlarni jami qilish degan qanday bo'ladi? Javob. Ikki namozni oldinqisining vaqtiga birlashtirib, orqa-orqadan o'qish jami taqdim. Ikki namozni keyingisining vaqtiga birlashtirib, orqa-orqadan o'qish jami ta'xir deb ataladi. 392-savol. Qaysi sharoitlarda namozlarni jami qilib o'qishga bo'ladi? Javob. Tövəndəki şəraitlərdə namazlarını cəmiyə qılıb oxuşqa болады. 1. Hacılarning Arafatda əsr bilan peşin namazlarını peşin vaqtida, Muzdalifada Şam bilan xuftan namazlarını xuftan vaqtiga cəmiyə qılıb oxushi joiz bo'lib qolmasdan, balki sunnatdir. 2. Yo'lovchilar namazlarning qazo bo'lib ketishidan ansirsa, birinchi namazning vaqtini bir oz kechiktirib, avval birinchisini, ondan ikkinchisini bir vaqtda jami taqdim qilib, yoki ikkinchi namozning vaqtida ikki namozni jami ta'xir qilib o'qisa bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom safarga chiqqanda namozlarni jami qilib o'qigan. Tabuk g'azoti bo'lgan kunida peshin bilan asr namozini va shom bilan xuftan namozini jami qilib o'qigan. Sahih Muslim 5-tom 176-bet. 3. Kesal sababi bilan namozlarni jami qilmasa mushaqqat tortib qilishi aniq bo'lgan kishilar ikki namozni bir vaqtda o'qisa bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom Madinada peshin bilan asr namozini va shom bilan xuftan namozini xavfsiz va yomg'irsiz vaqtlarda jami qilib o'qigan. Sahih Muslim 5-tom 178-bet. 4. O'zirlik hamisha qini eqib turadigan ayollar ikki namozni bir vaqtda o'qisa bo'ladi. Suhayl qizi Sahli bilan Jahsh qizi Zaynab ikkisining o'zirlik vaqtlarida Payg'ambar alayhissalom ularni peshinning vaqtini keyniga, asrning vaqtini oldiga surib, ikki namozni bir vaqtda bir tahorat bilan o'qishga amr qilgan. Navavining Sahih Muslim sharhi 5-tom 214-bet. 5. Bola emitadigan ayol uchun bovuqining taratlaridan kiyimini hamisha yuvib bo'lish qiyin bo'lganlikdan
oldingi namozning vaqtini oxirgi vaqtgacha kechiktirib, ikkinchi namozning avvalgi vaqtida ikki namozni jami qilib bir vaqtda o'qishni islom fiqhshunos olimlari durust sanaydi. 6. Suydiki to'xtamaydigan o'zurli kishi har namozga ayrim tahorat elishga ojiz kelsa, uning ikki namozni bir vaqtda bir tahorat bilan o'qishi joiz sanalgan. Buningdan boshqa qattiq sovuq yoki qattiq yomg'irli kunlarda namozlarni jami qilish joiz ko'rilgan. Biroq buning sharti, agar jami qilmasa, rostila mushaqqat tortib qolsa yoki tan sog'ligiga ziyon yetadigan sharoitda bo'lsa, jami qilishga bo'ladi. Qatnash qurollari ustida namoz o'qish masalasi. 393-savol. Qatnash qurollari ustida bo'lganda namozni qanday o'qish kerak? Javob. Paraxod, kema, aeroplan, poyezd, avtomobil qatorliq qatnash qurollari ustida safar qilganda namoz o'qish kayfiyati tuvandikicha. 1. Paraxod yurganda namozlarni o'ri turib odatdagidek o'qish kerak. Chunki paraxodda boshqa yesh yoki yiqilib ketish xavfi bo'lmaydi. Chunki paraxod uyga o'xshashdir. 2. Kemada yurganda kema kichik bo'lib, o'ri tursa besh qiyish yoki yiqilish ehtimoli bo'lsa, o'ltirib o'qish joizdir. Farz, vojib, sunnat va har qanday namozni o'ltirib o'qish bo'ladi. 3. Aeroplanda yurganda o'rindiqdan chiqib bo'sh joylarda o'ri turib namoz o'qishga imkoniyat bo'lsa, namozni odatdagidek o'ri turib o'qish kerak. Agar bo'sh o'rin tepilmaganlikdan yoki boshqa sabablar tufayli o'ri turib o'qishga imkoniyat bo'lmagan yoki o'ri tursa beshib qaydigan sharoitlarda o'ltirib imo ishorat bilan namoz o'qish joizdir. 4. Mashinada yurganda namozni o'ri turib o'qish haqiqatan imkonsiz bo'lganlikdan, agar namozni kechiktirsa, uning vaqti chiqib ketish ehtimoli bo'lgan sharoitlarda o'ltirib imo ishorat bilan mashinaning yo'linishiga qarab namoz o'qish joizdir. 5. Farz, vojib, ta'kidlik sunnat bo'lgan namozlardan boshqa nafliga o'xshash namozlarni o'zirsiz oldimi, qaysi bir vaqtda o'ltirib yoki ishorat bilan o'qish joizdir. Biroq savob jihatda farqli bo'ladi. O'ri turib o'qigan namozning savobi o'ltirib o'qigan namozning savobidan ortiq bo'ladi. Namozning turlari. 394-savol. İslamda qancha turlik namoz bor? Javob. İslamdagi namozlar tuvandikicha. Jamoat namozi 5 vaqt namozning jamoat bilan o'qilishini demakchi. Juma namozi, yo'lovchi namozi, hayit namozlari, tarovih namozi, kesal namozi, suv tilash namozi, kusuf namozi, xavf namozi, tahiyatul masjid namozi, chashgoh namozi, tahajjud namozi, tavob namozi, tavba namozi, istixora namozi, hojat namozi, jinoza namozi. Jamoat namozi. 395-savol. Jamoat namozi degan qanday namoz? Javob. Jamoat namozi farz, vojib va tarovih namozlarini imomning orqasida turib ado qilish demakdir. 396-savol. Jamoat namozining hukmi nima? Javob. Jamoat bilan namoz o'qish erlar uchun ta'kidlik sunnatdir. Jamoat bilan o'qigan namozning savobi o'z oldiga yolg'iz o'qigan namozdan 27 esa ortiq bo'ladiganligini payg'ambar alayhissalom bayon qilgan. 397-savol. Ayollarning jamoat bilan namoz o'qishi durustmi? Javob. Ayollarning jamoat bilan namoz o'qishi joiz bo'lib qolmasdan, balki to'limi yaxshidir. Ularmi jamoat bilan namoz o'qiganda erlarning erishgan savobiga o'xshash savobga erishadi. Chunki bolalarning tunji muallimlari bo'lgan onalar masjidlarda vaz nasihatlarni anglab, bolalarni islomiy ongda yaxshi tarbiyalash fursatiga ega bo'ladi. Masjidga berishning adablari. 398-savol. Masjidga berishning adablari qaysilar? Javob. Namoz o'qish uchun masjidga kelishning adablari tuvandikilar. 1. Kamtarlik bilan Alloh taolaning uyiga, "Ey Alloh, menga rahmat eshigingni ochqin" deb duo qilish bilan kirish. Imom Muslim rivoyati. 2. Masjidga kirganda o'ng put bilan kirish, chiqqanda so'l put bilan chiqish. 3. Masjidga kirgan aman o'ltirmasdan 2 rakat tahiyatul masjid namozi o'qish. Qaysi bir maqsad bilan kirgan kishimi o'qiydi. 4. Savobning ko'proq bo'lishi uchun masjidga salmoq qadam bilan berish. Chunki masjidga berish uchun olgan har bir qadamga ayrim savob yoziladi.
5. Jamoat bilan namoz boshlang'ichilik qibliga qarab o'ltirib, Alloh taolaning zikri bilan mashg'ul bo'lish. 6. Har qanday cho'ng kichik gunohlar uchun tavbani yengalash. 7. Namozda turganda safni tuzash, bo'sh o'rinlarni to'ldirish. Namozda safni tuzash nihoyat muhimdir. 8. Namozga chiroyli kiyinib berish. İslam dini güzellik ve pakizlik dini bo'lganlikdan, o kishilarni hamisha madaniyatlik ve pakiz bo'lishga chaqirdi. Xususan, masjidga borganda kiyimlarni tuzab, alayda go'zal yarishimli qoldi berish savobdir. 9. Masjiddan chiqishda: "Ey Alloh, gunohlarimni mag'firat qilgin, xatoliklarimni kechirgin, shaytonning sharridan saqlagin" deb duo qilish bilan chiqish. Ibn Majah rivoyati. İmamlık ve onun şartları. 399. İmam degan kim? Cevap: İmam cemaatning oldida turib ularga namozni boshlab o'qib beradigan kishi demakdir. 400. savol: İmamlikning shartlari qaysilar? Javob: İmamlikning shartlari tuvandikilar. 1. İmam bo'lgan kishining musulmon bo'lishi, 2. baliq, 12 yoshdan yuqori bo'lishi, 3. aql, aql o'yishi joyida bo'lishi, 4. er bo'lishi, 5. Qur'on suralarini yoda va to'g'ri o'qishni biladigan bo'lishi, 6. özürlük, köp burnu kanaydigan yoki suydigini tutanmaydigan bo'lmasligi shartdir. 401. savol: Ayollarning erlarga imom bo'lishi durustmi? Javob: Ayollarning erlarga imom bo'lishi durust emas. Bu ish payg'ambar alayhissalomning zamonidan kunimizga qadar birdek chekilinib kelgan ish bo'lib, hozirgi zamonning katta o'limalaridan doktor Yusuf al-Qardaviy ayollarning erlarga imom bo'lmasligining islom o'limalarining ijmo birdek ittifoqqa kelishi bilan keskinlashgan masala ekanligini so'zlaydi. 402. savol: Ayollar maxsus ayollar jamoatiga imom bo'lsa bo'lamdi? Javob: Ayollarning maxsus ayollardan tashkil topgan ayol jamoatiga imom bo'lishi durustdir. Hatto ayollarning jamoat bo'lib namoz o'qishi mustahab, savobli ishdan sanaladi. Ayollarga imom bo'lib namoz o'qigan ayol imom safning oldiga chiqmasdan birinchi safdagi ayollarning o'ttirisida turadi. Payg'ambar alayhissalomning ayollardan Oysha va Ummu Salama, shundaqla ba'zi sahobiy ayollarning shunday qilganligi haqida hadislar kelgan. 403. savol: İmomlikqa eng haqli bo'lgan kishilar kimlar? Javob: Jamoatning hammasi yoki ko'p qismi imomlikning shartlariga to'shqan bo'lib, hammasi o'xshash saviyada bo'lib qolganda, oldi bilan diniy masalalarni, xususan namoz ahkomlarini boshqalardan yaxshi biladigan, uningdan qolsa Qur'ondan ko'proq yodi biladigan va eng chiroyli ham to'g'ri qiroat qila oladigan, uningdan qolsa eng taqvodor bo'lgani, ondan axloqi go'zal bo'lgani, ondan yeshi cho'ngaroq bo'lgani imomlikqa tanlanadi. 404. savol: Masjidning imomligiga haqli kishilar kim? Javob: Har qanday bir masjidning imomi shu masjidda imomlikqa boshqalardan haqlidir. Faqat davlat muftisi yoki shaharning cho'ng imomi boyada ulardan boshqalar imom bo'lolmaydi. Mufti yoki qozidan boshqa qaysi bir diniy amaldor yoki ulamo masjidning rasmiy imomining oldiga o'tib namoz o'qiy olmaydi. Faqat rasmiy imom ruxsat bergandila o'qiy oladi. Chunki rasmiy imom o'z masjidida imomlikqa ulardan haqliq albatta. 405. savol: Fikr eqimi boshqacha bo'lgan kishiga iqtido qilish durustmi? Javob: Islom ummatidan bo'lgan har xil mazhab, har xil jamoat va har xil toifa kishilarni ularning islom shariati rad qiladigan bid'at, dindan sanalmaydigan ishlarni sodir qilganligi yoki kufrlik doirasiga kirmaydigan darajadagi fikr eqimi sababli chetga qiqishga bo'lmaydi. Islom fiqhi va uning dalillari 2. tom
187 bet. Bununğa asasen özü pasiq yoki bid'at ish qiladigan bo'lsa-mu, xususan jamoat qo'llagan imomga iqtido qilib namoz o'qisi bo'laveradi. Bu imomlikqa uningdan afzalroq bir kishi chiqmaganda shundoq bo'ladi. Imomga ergishishning shartlari. 406-savol. Imomga ergishishning, iqtido qilishning shartlari qaysilar? Javob. Imomga ergishishning shartlari tuvandikilar. 1. Imomga iqtido qilishni niyat qilish. Imomga iqtido qilmoqchi bo'lgan kishi namozni boshlashdan burun ham o'z namoziga, ham imomga iqtido qilishga niyat qilishi lozim. Masalan, shu vaqtning farzini o'qish uchun imomga iqtido qildim deganni ko'ngliga pukkanga o'xshash. 2. Imom bilan jamoat o'rtasida ayollar sepi bo'lmasligi. 3. Jamoatning imomning orqasida turishi. 4. Imom bilan jamoat ayni namozning farzini o'qishi. 5. Jamoat imomni ko'ra olishi yoki hech bo'lmaganda ovozni anglay olishi. 6. O'zirsiz holda imom bir binoda, jamoat boshqa bir binoda bo'lmasligi lozim. 7. Imom bilan jamoatning orasida qiyiq o'taligidek o'stang yoki g'arvu ma'aligidek yo'l bo'lmasligi. 8. Jamoat bir kishidan ko'p bo'lganda, imomning jamoatdan eng oz deganda 1 metr oldida turish. Agar imomdan boshqa jamoat birli kishi bo'lsa, uning o'shqi imomning o'shqidan orqada turish shart. 407-savol. Iqtido qilishga bo'lmaydigan kishilar qaysilar? Javob. Erning ayolga yoki kichik bolaga, o'zirsiz kishining o'zirli kishiga, olim va qorining namoz ahkomlarini bilmaydigan biriga iqtido qilishi joiz emas. Jamoat sepi va jamoatga ulgurish masalasi. 408-savol. Jamoat sepining tartibi qanday bo'ladi? Javob. Imomdan keyin avvalgi sapda erlar, ondan keyingi sapda bolalar, ondan xunsalar, ikki jinsliklar, eng oxirida ayollar sap bo'lib turadi. Ayollarning erlar bilan bir sapda turib namoz o'qishi joiz emas. 409-savol. Oldingi sapda turishning fazilati nima? Javob. Jamoat bilan namoz o'qiganda oldingi sapda turishga tirishish mustahab amallardan sanaladi. Chunki bunda qilishning savobi ko'p bo'ladi. 410-savol. Sapning orqasida yolg'iz turgan kishining namozi qanday bo'ladi? Javob. Islom fiqhshunoslari jamoat namozining eng oxirgi sepida o'zi yolg'iz turib, imomga iqtido qilgan kishining namozi qabul bo'lamdi yoki qabul bo'lmamdi degan masala ustida ixtiloflashgan. Hanafiy mazhabidan boshqa mazhablarga ko'ra, bundaq kishining namozi durustdir. Yolg'iz qolmaslik uchun oldingi sapdan biror odamni yeniga tortib kelmasimi bo'ladi. 411-savol. Jamoat bo'lishning eng oz soni qancha? Javob. Jamoatning eng oz soni 2 bo'lib, biri imom, yana biri imomga iqtido qilgan kishidir. Ya'ni boshqa ko'p jamoat bo'lmagan yerda 2 odamning biri yana biriga imom bo'lib namoz o'qisa, ular jamoat bilan namoz o'qiganning savobini topadi. 412-savol. O'z oldiga farz namoz o'qiyotgan bir kishi bor joyda shu farz namozni jamoat bilan o'qish boshlansa, u kishi qanday qilish kerak? Javob. O'zi yolg'iz namozga boshlab, texi sajda qilmagan bo'lsa, namozni buzib, hamon jamoatga qo'shiladi. Agar bir qitim sajda qilingan bo'lsa, u vaqtda qarash kerak. O'qiyotgan namozi bomdod yoki sham namozi bo'lsa, namozni buzadi-da, imomga ergishadi. Agar bu namozlarning ikkinchi rakati uchun sajdaga bosh qo'ygan bo'lsa, namoz to'xtatilmaydi, tamomlanadi. Chunki bomdod namozidan keyin nafl namoz o'qishga bo'lmaganidek, 3 rakatlik namoz nafl qilib o'qilmaydi. Agar o'qiyotgan namoz peshin yoki asr namoziga o'xshash 4 rakatlik farz namoz bo'lsa, o'qilgan 1 rakatga yana 1 rakat qo'shib, 2 rakatni tamomlab, tahiyatni o'qib salom beradi va darhol imomga ergishadi. O'zi yolg'iz o'qigan 2 rakat namozi nafl namoz bo'lib hisoblanadi. 413-savol. Bomdod namozi jamoat bilan o'qilganda qanday qilish kerak? Javob. Bomdod namozi jamoat bilan o'qilayotganligini ko'rgan odam jamoatga ulgura oladiganligiga ko'zi yetsa, darhol bomdod namozining sunnatini o'qiydi. Sunnatni o'qishda xolisa vaqtni tejash uchun sana, ta'azzu bilan va bismillahlarni o'qimayli yolg'iz Fatiha surasini o'qiydi. Ruku bilan sajdalarda o'qiladigan tasbihlar Subhan Rabbiyal Azim,
Subhan Rabbiyal Alani bir qitimdilla aytadi. Salomdan keyin darhol imomga moslashadi. Agar jamoatga ulgurdiganligiga zodi ko'zi yetmasa, sunnatni boshlamasdilla imomga agishadi. Chunki jamoat bilan namoz o'qishning savobi sunnat o'qishdan cho'ng. O'qiyolmagan bu sunnatning qazosini keyin kun chiqib bo'lganda o'qivasi bo'ladi. Agar o'qiyanmasa gunoh bo'lmaydi. 414-savol. Qanday kishi jamoatga yetishgan bo'ladi? Javob. Imom birinchi salomni berishdan burun jamoatga yetishib namozga qo'shilgan kishi garchi boshdan imom bilan birga bo'lolmagan bo'lsa-mu, jamoatga ulgurgan va jamoat bilan birlikda namoz o'qiganning savobini topadi. 415-savol. Qanday kishi rakatga ulgurgan bo'ladi? Javob. Imom rukudan beshini ko'tarishdan burun namozga boshlab rukuga ulguradigan odam shu rakatga ulgurgan bo'ladi. Bu kishidan shu rakatning qiroati soqit bo'ladi. Jamoat bilan imomning ishlari. 416-savol. Qaysi ishlarni imom qilmasa jamoatmi qilmaydi? Javob. Tuvandikilarni imom qilmasa jamoatmi qilmaydi. Birinchi. Taravih namozining oxirgi rakatida imom qunut duosini o'qishni unutib qilib, ruku qilsa, jamoatmi o'qimasdan ruku qiladi. Ikkinchi. Imom sajda sahvi qilmasa jamoatmi qilmaydi. Uchinchi. Imom tilovat sajdasi qilmasa jamoatmi qilmaydi. To'rtinchi. Imom hit namozlarining ortiq takbirlarini aytmasa jamoatmi aytmaydi. Beshinchi. Imom 4 rakatlik namozning 2-rakatida o'ltirmasa jamoatmi o'ltirmaydi. 417-savol. Qaysi ishlarni imom qilsa jamoat qilmaydi? Javob. Tuvandikilarni imom qilsa jamoat qilmaydi. Birinchi. Imom jinoza namozlarida 4 dan ortiq takbir etsa jamoat etmaydi. Ikkinchi. Imom hit namozlarining qiyomida turishida bir rakatda 3 dan ortiq takbir etsa jamoat etmaydi. Uchinchi. Imom xatolashganlikdan namozning oxirgi rakatida o'ltirmasdan yana bir rakatda turib ketsa jamoat turmaydi. Balki imomni kutadi. Jamoat bu orada gelni qirish yoki subhanalloh deyish orqali imomni ogohlantirishmi bo'ladi. Agar imom jamoatning ogohlantirishini bilib o'ltirsa, bu namoz durustdir. Oxirida sajda sahvi qilish kerak bo'ladi. Agar imom shu turg'inicha qaytmasdan bu ortiq rakatning sajdasini qilgan bo'lsa, jamoat imomga agashmasdan o'z oldiga salom berib namozdan chiqadi. Agar imom xatolashganda, jamoatmi imom bilan birga turib ortiq rakatning sajdasini qilgan bo'lsa, bu vaqtda imom bilan jamoat hammasining namozi buziladi. Namozni qayta o'qishga to'g'ri keladi. 4. Imom 2 dan ortiq sajda qilsa jamoat qilmaydi. 418-savol. Qaysi ishlarni imom qilmasimi jamoat qiladi? Javob. Tuvandikilarni imom qilmasimi jamoat qiladi. 1. Namozga boshlash takbirlarida qo'llarni ko'tarish. 2. Sana o'qish. 3. Rukuga egilishda takbir aytish. 4. Sajdalarga borganda va uningdan turganda takbir aytish. 5. Ruku va sajdalarda tasbih aytish. 6. Imom Sami Allahu liman hamida demasimi jamoat Rabbana va lakal hamdu deyish. 7. At-tahiyatu duosini boshqa durud va duolar bilan to'liq o'qish. 8. Namozdan keyin salom berish. 9. Qurbon hayitining tashriq takbirlarini aytish. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din ve Hayat 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Juma namozi. Juma namozi va uni ado qilish qoidalari. 419-savol. Juma namozi qanday namoz? Javob. Juma namozi haftaning juma kuni peshin vaqtida jamoat bo'lib o'qiladigan namoz bo'lib, kishilar bir yerga to'planib o'qiladigan namoz bo'lganligi e'tibor bilan juma aslisi jumaa ya'ni to'planish, jam bo'lish deb atalgan. 420-savol. Juma namozining hukmi nima? Javob. Juma namozini jamoat bilan o'qish farz ayindir. Uni ko'ngil bo'lmaganlikdan ado qilmagan kishi gunohkor bo'ladi. 421-savol. Juma namozi farz bo'lgan kishilar kimlar? Javob. Birinchi er bo'lishi. Ayollarga juma namozi farz emas. Ammo o'qisa savobga erishadi. Ulardan shu kunning peshin namozi saqit bo'ladi.
ikkinchi hur bo'lish. Asri yoki so'loqda bo'lganlarga juma farz emas. Uchinchi safar ustida bo'lmaslik. Yo'lovchilarga juma farz emas. To'rtinchi ama ko'r bo'lmaslik. Ko'rlarga juma farz emas. Beshinchi meyib bo'lmaslik. Jismoniy meyib kishilarga juma farz emas. Oltinchi kasal bo'lmaslik. Mang'almaydigan ig'ir bemorlarga juma farz emas. Yettinchi ko'nglida juma vahimasi bo'lmaslik. Jumaga barsa hayoti tahdidga uchrash ehtimoli bor kishilarga juma farz emas. Juma namozi o'qigan kishilardan shu kunning peshin namozi soqit bo'ladi. 422-savol. Juma namozining farzlari qaysilar? Javob. Juma namozining farzi 2 bo'lib, biri jumaning 2 rakat farzini jamoat bilan o'qish, ikkinchisi namozdan burun xutba, 2 xutba o'qilishidan iboratdir. Juma namozining durust bo'lishining shartlari. 423-savol. Juma namozi o'qishning durust bo'lishining shartlari qaysilar? Javob. Juma namozi o'qishning durust bo'lishining shartlari tuvandikicha. Birinchi, diniy ishlarni boshqaradigan organning juma o'qish shartiga to'shgan masjidlarda juma o'qishga ruxsat qilgan bo'lishi. Ikkinchi, juma namozi o'qiladigan joyning juma namozini o'qishga yetarli sonda belgilik jamoatga ega bo'lgan shahar, yeza yoki mahalla bo'lishi. Aholisidan juma o'qish salohiyatiga to'shgan erlari eng cho'ng masjidga sig'maydigan yeza yoki mahalla juma namozi o'qishga salohiyatli hisoblanadi. Uchinchi, jumaning peshin vaqtida o'qilishi. Juma namozi peshin vaqtida o'qiladi. Peshin vaqtning chiqib ketishi bilan jumaning vaqti chiqib ketgan bo'ladi. Juma vaqtida o'qilmasa, uning qazosi kelmaydi. 4. Jumaning farzdan ilgari xutba o'qilishi. Xutba o'qilmagan juma odat topmaydi. Payg'ambar alayhissalom bir jumani xutbasiz o'qimagan. Juma namozi o'qiladigan joyning hamma kishiga kirish ruxsat qilingan ochiq joy bo'lishi. Chunki juma o'qiladigan joy xohlagan odam kira oladigan, hammaga ochiq joy bo'lmasa, u yerdagi to'planish oshkora va erkin to'planish amalga oshmaydi. Oshkor va erkin to'planolmaydigan joyda juma o'qilmaydi. 6. Jamoat. Eng oz deganda imomdan boshqa 3 kishining jamoat bo'lib hozir bo'lishi shartdir. O 3 kishi juma o'qishi farz bo'lmagan musofir yoki kasallardan bo'lsa-mu bo'laverdi. Xutba va uningga munosabatli masalalar. 424-savol. Xutba degan nima? Javob. Xutba Alloh taoloni yod etish, uningga hamd sano etish va jamoatga vaz nasihat qilish demakdir. 425-savol. Xutbani arabcha o'qish shartmi? Javob. Xutbani arab tilida o'qish shart emas. Uni arabcha o'qishga bo'lganidek har millat o'z tilida o'qisa yaxshi. Hamd sano, Allohni madhilash bilan durud, payg'ambar alayhisalomga o'qiladigan duo ikkisini arab tilida etsimi, xutbadagi vaz nasihatlarning hammasini jamoatning tushunishi uchun har millatning o'z tilida so'zlashi to'limi zarurdir. Jamoatning xutbani anglishi o'z oldiga ayrim bir farzdir. Buningga binoan xutbaga ulgurmagan kishining namozi durust bo'ladi. Juma kuniga maxsus hukmlar. Juma kunidagi sunnat amallar. 426-savol. Juma kunida yoki juma o'quvchilar uchun qilish sunnat bo'lgan ishlar qaysilar? Javob. Juma kunida yoki juma o'quvchilar uchun qilish sunnat bo'lgan ishlar tuvandikicha. 1. Juma namoziga berishdan burun g'usl qilish, o'ziga ham kiyimlarga xushbo'ylarni chechish va chiroyli kiyinib berish. 2. Juma kunlikda juma namozining farzidan keyin 4 yoki 2 rakat sunnat namozi o'qish. 3. Juma kunlikda Kaf surasini o'qish. 4. Payg'ambar alayhissalomga ko'plab durud etish. 427-savol. Juma kunida harom bo'ladigan ishlar qaysilar? Javob. Juma kunida qilish harom qilingan ishlar tuvandikicha. 1. Juma namozini o'qish shartiga to'shgan shahar, yez va mahallada peshin namozini jamoat bo'lib o'qish. Chunki bunda qilish juma kunidagi juma o'qish uchun to'planishdan iborat islomiy an'anaga qarshi harakat sanaladi. 2. Juma kunida imom xutba o'qish uchun munbarga chiqqan vaqtda so'z-sitq bilan shug'ullanish. 3. Masjidda birovni o'rnidan turg'izib etib o'zi o'ltirish. Chunki masjidlar Alloh taolaning uylari bo'lib, uningga kirganlar bir-biridan ilm, mansab, martaba, boylik va boshqa taraflardan qanchalik farqli bo'lib ketsin, hammasi bu joyda o'xshashdir. 4.
Masjidda imomdan boshqalarning jamoatning mursidan atlab o'tishi bir harom ishni sodir qilganlikdir. Ammo oldida bo'sh o'rin bo'lsa, boshqalarga arziyat bermasdan adab bilan borsa bo'ladi. Juma namozini tark etishning gunohi. 428-savol. Juma namozini tark etishning gunohi qanday? Javob. Jumaning farzi peshin namozining farzidan muhim va ulug' hisoblanadi. Bundaq bo'lgan ekan, juma namozini tark etishning gunohining boshqa farz namozlardan birisini tark etganlikning gunohidan ig'ir ham qattiq bo'lganligi tabiiydir. Chunki bu musulmonlarning haftalik cho'ng qurultiyi o'rnida turadigan, ularni bir-biri bilan yuz ko'rishtiradigan, vaz-nasihatlar bilan ularning taqvoligini oshiradigan, g'aflatdagilarni uyg'otadigan va ularning birligini kuchaytiradigan muhim ibodatdir. Payg'ambar alayhissalom o'zrisiz turib 3 jumani orqa-orqadan tark etgan kishining qalbini Alloh hidoyatdan burib etadi deb ogohlantirgan. Imom Muslim rivoyati. Yo'lovchilar namozi. 429-savol. Yo'lovchi namozi degan qaysi namoz? Javob. Yo'lovchi namozi safar ustida bo'lganlarning 5 vaqt namozlarining farzlarini qasr qilib, 4 rakatni 2 rakatga qisqartib o'qishi deganlikdir. 430-savol. Shariatda qanday kishi yo'lovchi hisoblanadi? Javob. Shariatda yo'lovchilik belgilik bir musofaga berishni ko'rsatadi. 15 kundan oz turish niyati bilan 85 kilometrlik bir musofani niyat qilib yo'lga chiqqan kishi yurtining oxirgi manzillaridan ayrilgandan boshlab yo'lovchi hisoblanadi. 85 kilometrlik bu musofani mayli aeroplan bilan, mayli poyezd bilan, mayli boshqa qatnash qurollari bilan, mayli piyoda bossin, har holda bu safar yo'lovchilik hisoblanadi. Yo'lovchilarga oid hukmlar. 431-savol. Yo'lovchilarga oid hukmlar qaysilar? Javob. Yo'lovchilarga oid hukmlar tuvandikilar. Birinchi, yo'lovchilar 4 rakatlik farz namozlarni qasr qilib, 2 rakatga qisqartib o'qiydi. Ammo 2 rakatlik va 3 rakatlik farzlar qisqartilmaydi, balki to'liq o'qiladi. Ikkinchi, yo'lovchilar 5 vaqt namozning sunnatlaridan peshin, shom va xuftan namozlarining sunnatlarini o'qimaydi. Chunki Sahih Buxoriydagi 1102-hadisda, Sahih Muslimdagi 689-hadisda Payg'ambar alayhissalomning safarda bu sunnatlarni o'qimaganligi bayon qilingan. Ammo vitr namozi, bomdodning sunnati, tahajjud namozi, chashgoh namozi, tahiyatul masjid namozi qatorliqlarni o'qiydi. 3. Yo'lovchilar 2 namozni jami' qilib bir vaqtda o'qisa bo'ladi. Namozlarni jami' qilish degan mavzuda tafsili so'zlandi. 4. Yo'lovchilar tahorat bilan kiyilgan, masih qilishga salohiyatlik oyoq kiyimlari yoki qilin paypoqlarining ustiga 3 kecha kunduz masih qilsa bo'ladi. Oyoq kiyimlarga masih qilish degan mavzuda tafsili so'zlandi. 5. Yo'lovchilar Ramazonda xolis ro'za tutadi, xolis tutmaydi. Yo'lovchiligi tamomlangandan keyin qazosini tutadi. Ammo Ramazonda qiynalib qolmasa, tutqini afzaldir. 6. Yo'lovchilik muddati kishi o'z mahallasining oxirgi manzilidan ayrilgandan boshlab toki o'z yurtiga qaytib kelganga qadar davom qiladi. O'z yurtiga yoki tug'ilgan yurti bo'lmasa-mo, o'ltiraqlashib qolgan yerdagi oilasiga qaytib kelishi bilan uning yo'lovchilik muddati tugagan bo'ladi va namozlarni qasr qilmasdan to'liq o'qishga boshlaydi. 7. Safarda namozni qazo qilgan kishi yurtiga qaytgandan keyin uni safardagi bo'yicha qasr qilib o'qiydi. Muqimlik holatida qazo qilgan namozlarni safarda ado qilmoqchi bo'lsa to'liq o'qiydi. O'ltiraqlashib qolgan yurtidan tug'ilgan yurtidagi oilasini ziyorat qilish uchun borgan kishimi namozlarni qasr qilmasdan to'liq o'qiydi. 8. Yo'lovchi muqim yo'lovchi bo'lmagan imomga iqtido qilib namoz o'qisa 4 rakatni to'liq o'qiydi. Ortiq o'qigan keyingi 2 rakat namoz nafl namozi bo'lib qabul qilinadi. 9. Yo'lovchi muqimlarga imom bo'lib namoz o'qimoqchi bo'lsa, namozga turishdan avval jamoatlarga o'zining yo'lovchi ekanligini bildirib qo'yishi yoki salomdan keyin men yo'lovchiman, namozinglarni to'liqlanglar deb qo'yishi yaxshidir. Yo'lovchi imom 2 rakatdan keyin salom berganda, jamoat salom bermasdan o'rnidan turib, qolgan 2 rakatni o'z oldiga o'qib tamomlab bo'lib, ondan salom berdi. 10. Yo'lovchi bir vaqt namozning vaqti kirib bo'lgandan keyin safarga otlanib, bu namozni yo'l ustida o'qimoqchi bo'lsa, qasr qilmasdan 4 rakat qilib to'liq o'qiydi.
Chunki bu namoz uning muqimlik holatida, uning zimmasiga 4 harakat bo'lib tayinlanib bo'lgan bo'ladi. Muqimning yo'lovchining muqimlik hukmiga kirishi. Muqimning yo'lovchilik hukmiga kirishining shartlari. 432-savol. Muqimning yo'lovchilik hukmiga kirishining shartlari qaysilar? Javob. Muqim tövəndəki şəraitlərdə yo'lovchilik hukmiga kirib, namozlarni qasr qilib o'qish salohiyatiga ega bo'ladi. 1. Safar qilishga bel bog'lab yo'lga chiqish. Safar mayli ibodat uchun bo'lsin, mayli sayohat yoki tijorat uchun bo'lsin, mayli gunoh ishlash uchun bo'lsin, farqi yo'q. 2. Yo'lga chiqib mahallasining oxirgi manzillaridan ayrilishi. Yo'lga chiqmasdan safarni niyat qilgan kishi yo'lga chiqmaguncha shariatning kengchiliklaridan bahramon bo'la oladigan yo'lovchi bo'lib hisoblanmaydi. 3. Safar musofasining 85 kilometrdan kam bo'lmasligi shartdir. Yo'lovchining muqimlik hukmiga kirishining shartlari. 433-savol. Yo'lovchining muqimlik hukmiga kirishining shartlari qaysilar? Javob. Yo'lovchining muqimlik hukmiga kirib namozlarni qasr qilmasdan to'liq o'qish salohiyatiga ega bo'lishning shartlari tuvandikicha. 1. Yo'lovchi borgan yerida 15 kundan ko'p turishni ko'ngliga pukishi bilanla muqimlik hukmiga kiradi. Shu vaqtdan boshlab namozlarni to'liq o'qiydi. Ammo 15 kun turish birli shaharga maxsus bo'lmasdan 2 yoki uningdan ko'p shaharlarda turadigan bo'lsa, bu vaqtda muqim hisoblanmaydi. Masalan, Urumchidan 15 kunlik safarni niyat qilib yo'lga chiqqan yo'lovchi bu 15 kunning yarmini Xotanda, qolgan yarmini Qashqarda o'tkazmoqchi bo'lsa, bu vaqtda u muqim emas, balki yo'lovchi hisoblanadi. 2. Yo'lovchining bormoqchi bo'lgan yerining muqim bo'lib, turish uchun salohiyatli bo'lishi shartdir. Masalan, birov safarga otlanib uydan chiqib, mahallasining qatnash bekatlarining birida yoki yo'l ustidagi bekatlarda qatnash kutib yoki boshqa ehtiyojlari sababli vaqtli turib qolgan bo'lsa, uning bu turishi yo'lovchilik hisoblanadi. Buningga binoan kutish jarayonida vaqti kirgan namozlarni qasr qilib o'qiydi. 2 hit namozlari. 434-savol. Hit namozi degan qandoq namoz? Javob. Hit so'zining lug'atdagi ma'nosi qaytish, qaytalash va bir-birini yo'qlash deganlik bo'lib, shariat istilohida Alloh taolaning bandalariga har yili xushalligini qaytlab berishi demakdir. Bir yil ichida musulmonlar uchun 2 hit bo'lib, biri ro'za hit, yana biri qurbon hitdir. Her 2 hitda 2 rakat hit namozi o'qish vojibdir. 435-savol. 2 hit namozi kimlarga vojib bo'ladi? Javob. 2 hit namozlarini o'qish juma namozi farz bo'lgan kishilar uchun vojibdir. Hit namozlarining vaqti. 436-savol. Hit namozlari qachon o'qiladi? Javob. Hit namozlari hitning birinchi kuni kun to'liq chiqib, taxminan 30 minutdan keyin o'qiladi. Kun to'liq chiqib bo'lmasdan o'qigan hit namozi ado topmaydi, balki u nafl namozi hisoblanadi. Hit namozlarining vaqti peshinning oldingi vaqtlarga qadar davom qiladi. Namozdan keyin xutba o'qiladi. Xutbani anglash sunnatdir. Hit namozlari jamilarda yoki cho'ng maydonlarda o'qiladi. Kichik masjidlarda o'qish makruhdir. Hit namozlarining o'qilish kayfiyati. 437-savol. Hit namozlari qanday o'qiladi? Javob. 2 rakatdan iborat hit namozlarining birinchi rakatida sana Subhanakallahummadan keyin imom jarangliq ovozda 3 qatim Allohu akbar deb takbir etadi. Jamoatmi imomga egishib, har bir takbirda qo'llarini quloqlarga ko'tarib takbir etadi va takbirdan keyin qo'llarini ikki yon tarafga tushiradi. Faqat 3-takbirdan keyin qo'llar yon tarafga tushirilmasdan kindikning ustiga qo'yiladi. Ondan imom Fatiha surasi bilan yana bir sura o'qib bo'lib, takbir etib rukuga egilganda, jamoatmi birga ruku qiladi va birga sajdalarni qilib bo'lib, ikkinchi rakatga turishadi. Ikkinchi rakatda imom qiroat, Fatiha bilan yana bir surani o'qib bo'lib, rukuga egilishdan avval yana 3 qatim Allohu akbar deb takbir etadi. Jamoatmi imomga egishib 3 takbirni xuddi oldingi rakatdagidek etadi. Har qatimda qo'llar quloqlarga ko'tariladi. Ondan 2 yon tarafga tushiriladi. Ondan imom yana takbir bilan rukuga egiladi. Jamoatmi birlikda ruku va sajdalarni tamomlab o'ltiradi. Ondan tahiyat, salli, barik va Rabbanalarni o'qib bo'lgandan keyin imom ikki tarafga salom berdi.
jamoatmi birga salom berdi va namozdan chiqadi. Tashriq takbirlari. 438-savol. Tashriq takbirlari degan qanday takbir? Javob. Tashriq takbirlari mono takbirlardir. Allohu akbar, Allohu akbar. La ilaha illalloh, vallohu akbar. Allohu akbar va lillahil hamd. 439-savol. Tashriq takbirlari qachon o'qiladi? Javob. Tashriq takbirlari Qurbon hayitining arfa, Hayit degan kuni bomdod namozidan boshlab, hayitning 4-kuni asr namozigachilik jami 23 vaqt namozining farzidan keyin o'qiladi. 440-savol. Tashriq takbirlarining hukmi nima? Javob. Tashriq takbirlarini har bir farz namozdan keyin mayli yolg'iz bo'lsin, mayli jamoat bilan bo'lsin, mayli yo'lovchi bo'lsin, mayli muqim bo'lsin, har qanday musulmon, oqil, baliq erlarning o'qishi vojibdir. 441-savol. Tashriq takbirlarini aytishni unutib qolgan odam qanday qiladi? Javob. Tashriq takbirlarini aytishni unutib qolgan odamga uning qazosi kelmaydi va uningdan saqit bo'ladi. Hayit namozlariga berishdagi sunnat amallar. 442-savol. Hayit namozlariga berishda sunnat bo'lgan ishlar qaysilar? Javob. Hayit namozlariga berishda sunnat bo'lgan ishlar tovandikicha. Birinchi, ro'za hayit namoziga berishdan burun bir narsa yeyish. Ikkinchi, Qurbon hayit namoziga berishdan burun yemaslik. Uchinchi, har ikki hayit namozida yuyinib, esil kiyinib berish. To'rtinchi, har ikki hayitda sadiqani ko'p berish. Beshinchi, har ikki hayit namoziga berishda yo'lda takbir etib berish. Taravih namozi. 443-savol. Taravih namozi degan qanday namoz? Javob. Taravih namozi Ramazon oyida oqshomlari o'qiladigan maxsus namozdir. 444-savol. Taravih namozi qachon o'qiladi? Javob. Taravih namozi Ramazon oqshomlari xuftan namozidan keyin o'qiladi. Xuftandan burun o'qisa taravih hisoblanmaydi. 445-savol. Taravih namozi qancha rakat? Javob. Taravih namozini 20 rakat o'qish afzal. Ammo 8 rakat o'qisimi ado topadi. 446-savol. Taravih namozi o'qishning hukmi nima? Javob. Ramazon oyida bir oy taravih namozi o'qish ta'kidli sunnatdir. 447-savol. Taravih namozini jamoat bilan o'qish shartmi? Javob. Taravih namozini jamoat bilan o'qish afzal. Ammo yolg'iz o'qisimi ado topadi. Ammo bu namozni bir mahallada hech kim jamoat bo'lib o'qimasa, shu mahalla jamoatlarining hammasi gunohkor bo'ladi. Chunki taravih namozini Ramazonda jamoat bo'lib o'qish ta'kidli sunnatdir. Taravih namoziga munosabatli masalalar. 448-savol. Taravih namozi qanday o'qiladi? Javob. Taravih namozini 2 rakatda bir salom berib, 4 rakatda bir salom beribmi o'qish mumkin. Taravih namozini 2 rakatdan qilib o'qimoqchi bo'lganda, u xuddi bomdod namozining farzini o'qigandek o'qiladi. Taravih namozini 4 rakatdan qilib o'qimoqchi bo'lganda, u xuddi xuftan namozining 4 rakat farzini o'qigandek o'qiladi. O'xshamaydigan yeri 4 rakatning hammasida qiroat, Fatiha bilan oyatlar o'nlik o'qiladi. 449-savol. Ramazondagi taravih namozi jarayonida Qur'onni xatmi qilish shartmi? Javob. Bir oylik taravih namozida Qur'on Karimni xatmi qilish shart emas. Ammo bunda qilish savobi ko'p bo'lgan bakmu ahamiyatli sunnat amallardan sanaladi. Chunki Qur'on Karim Ramazon oyida payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalomga Alloh tarafidan tushishga boshlagan va payg'ambar alayhissalomma Ramazon oyida Qur'on tilovati bilan intayin ko'p mashg'ul bo'lgan. Taravih namozini jamoatni zeriktirib qo'ymaydigan shaklda yeni kerak o'qish yaxshidir. 450-savol. Ramazonda taravih namozi o'qiy olmagan yoki kam o'qigan kishiga uning qazosi kelamdi? Javob. Taravih namozini Ramazonda o'qiy olmagan kishiga uning qazosi kelmaydi. Chunki u sunnat amal. Sunnatning qazosi qilinmaydi. 451-savol. Balog'atga yetmagan bolaning taravih namoziga imom bo'lishi durustmi? Javob. Balog'atga yetmagan bolaning taravih namoziga imom bo'lishi to'g'riliq islom fiqhshunoslari ixtiloflashgan. Ba'zisi durust emas degan qarashda bo'lsa, ko'p sonliqi durustligini so'zlagan. Durust deguvchilar payg'ambar alayhissalomning navrisi Hasan ibn Ali radhiyallohu anhuning Oysha radhiyallohu anhaga imom bo'lib taravih namozi o'qiganligini dalil qilib keltirgan.
Ammo farz namozlarda balog'atga yetmagan bolalarning imom bo'lishining durust emasligida islom fiqhshunoslari birlikka kelgan. Kesal kishining namoz o'qish kayfiyati. 452 savol. Kesal kishi namozni qandoq o'qiydi? Javob. Kesal kishi kuchining yetishicha namoz o'qishi kerak. O'ri turolmasa o'ltirib, o'ltiramasa yotgan yerda imo ishorat bilan namoz o'qiydi. 453 savol. O'ri turolmaydigan bemor namozni qandoq o'qiydi? Javob. O'ri turolmaydigan yoki o'ri tursa, kesilining og'irlashib ketishiga yoki shifo tepishining kechikib ketishiga sabab bo'lganligi aniq bo'lgan bemor o'ltirib ruku va sajdalarni normal kayfiyati bo'yicha qilib namoz o'qiydi. O'ri turishga qodir bo'la olgan bo'lsa-mu, ruku bilan sajdalarni qilishdan ojiz kelgan bemor o'ltirib namoz o'qisa bo'ladi. O'ltirib o'qigan namozda ruku va sajdalarni qilishdan ojiz kelgan bemor ruku bilan sajdalarni imo ishorat bilan qiladi. Ammo uning oldiga sajda qilish uchun yostiq yoki o'rindiq qo'yib berilmaydi. Chunki sajda yerga qilinadi. Yerga sajda qila olmasa, boshqa narsa ustiga sajda qila olmaydi. Bu vaqt sajda faqat imo ishorat bilan qilinadi. 454-savol. O'ltirishga kuchi yetmagan bemor qanday qiladi? Javob. O'ltirishga kuchi yetmaganlikdan o'ngdisiga yetib ishorat bilan namoz o'qimoqchi bo'lgan bemor ikki putini qibla tarafga qayirib yotadi. Mumkinchilik bo'lsa, ikki putini qiblaga uzatmasligi uchun ikki tizi ozroq ko'tariladi va bemorning osmonga qaramasdan qiblaga qarashi uchun uning beshiga egizroq yostiq qo'yiladi. Ammo yenicha yetib imo ishorat bilan namoz o'qimoqchi bo'lgan bemor o'ng tarafini besib qiblaga qarab yotadi. Ruku bilan sajdalarga beshi bilan imo ishorat qiladi. Ammo yenicha yetib o'qigandan o'ngdisiga yetib o'qish afzaldir. İma işaret bilen namaz o'qish. 455-savol. İma işaret degan nima? Javob. İma işaret namozda ruku va sajdalarga ishorat qilish uchun kuchining yetishicha boshni egish demakdir. Agar bemor beshi bilan ima ishorat qilishdan ojiz kelsa, ko'zi bilan ishorat qilib o'qiydi. Uningdan ojiz kelsa, namozni o'qimaydi yoki uni Alloh kechiradi. Chunki Qur'on Karimda taqatinglarning yetishicha Allohga taqvodorlik qilinglar deyilgan. Sura Tag'abun 14-oyat. Payg'ambar alayhissalom sizlarni bir ishga buyursam, uni taqatinglarning yetishicha o'rindanglar degan. Buxoriy rivoyati. Taqati yetmaganlikdan ibodatlarni o'rindayolmaganlarning bu kamchiligini Alloh taolo kechiradi. Istisqa, kusf, xusf va qo'rqinish namozlari. Istisqa namozi va uning o'qilishi. 456-savol. Istisqa namozi degan qandoq namoz? Javob. Istisqa ehtiyoj tuyulganda maxsus namoz, xutba va duolar orqali Alloh taolodan mag'firat va yomg'ir tilash demakdir. 457-savol. Istisqa namozi qandoq o'qiladi? Javob. Istisqa namozida azonning o'rniga as-salatu jami'atun, ya'ni to'planib namoz o'qiladi deb kishilar namozga chaqiriladi. Ondan azon yoki takbir etmasdan xuddi hit namoziga o'xshash qiroatini o'nli qilib 2 rakat namoz o'qiladi. Namozdan keyin imom hit namoziga o'xshash 2 xutba o'qiydi. Xutbada Alloh taolodan yomg'ir so'rab duo qilinadi. Kusf namozi va uning o'qilishi. 458-savol. Kusf va xusf namozlari degan nima? Javob. Kusf kunning tutilishi. Xusf oyning tutilishi deganlikdir. Kun tutilganda Allohdan gunohlarni mag'firat qilishni so'rab, xuddi juma yoki hit namozlariga o'xshash jamoat bilan 2 rakat namoz o'qish sunnatdir. Ammo oy tutilgan vaqtda jamoat bo'lib masjidda yoki har kim o'z uyida o'z oldiga xuddi nafl namozlarga o'xshash 2 rakat xusf namozi o'qish sunnatdir. Qo'rqinish namozi va uning o'qilishi. 459-savol. Qo'rqinish namozi degan nima? Javob. Qo'rqinish namozi dushman yoki yirtqichlarning tuyuqsiz hujum qilish vahimasi aniq bo'lgan sharoitlarda farz namozlarni 2ga bo'linib ayrim kayfiyat bilan o'qish demakdir. 460-savol. Qo'rqinish namozi qandoq o'qiladi? Javob. Alloh taolo Qur'on Karimda qo'rqinish namozining o'qilish kayfiyatini bayon qilib bundoq degan. Ey Muhammad, sen mu'minlar bilan jihadda birga bo'lib, ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda ularning bir qismi sen bilan birlikda namozga tursin.
Qur'onlarni ehtiyot yo'sidan yenida tutsin. Sajdaga berib bo'lgandan keyin ular orqanglarga o'tib tursin, ya'ni namoz o'qib bo'lgan firqa orqanglarda ko'zatchilik qilib tursin. Ularning o'rniga namoz o'qimagan ikkinchi bir firqa kelib, sen bilan birlikda, ya'ni orqangda namoz o'qisin. Düşmanlardan ehtiyotchanlik bilan ho'shyor tursin. Qur'onlarni yenida tutsin. Kafirlar sizlarning qur'onlaringlardan, ashyolaringlardan g'aflat qilishinglarni, shuning bilan sizlarga birdilla tuyuqsizdan hujum qilishni orzu qiladi. Agar sizlarga yomg'ir sababli garaj bo'ladigan bo'lsa, yoki kasal bo'lsanglar, bu chaqda qur'onlaringlarni qo'yib qo'ysanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ehtiyotchan va ho'shyor bo'linglar. Alloh haqiqatan kafirlar uchun qo'rlig'uvchi azob tayyorladi. Sura Nisa 102-oyat. Qo'rqinish namozida islom fiqhshunos olimlarining birdek ittifoqi bilan tuvandagi ikki ish joizdir. Birinchi, urush asnosida mujohidlarning farz namozlarini yuqorqi oyat ko'rsatilgan shaklda o'qishi joizdir. Ikkinchi, shiddatli qo'rqinish tufayli mujohidlarning bir yerga kelib jamoat bo'lib namoz o'qishi mumkin bo'lmagan sharoitda ularning namozlarini o'zlari turgan yerida yolg'iz o'z oldiga o'qishi joizdir. Shundaqli qatnash qurallari ustida bo'lib, namozni to'liq kayfiyati bilan o'qish qiyin bo'lganda, qatnash ustida turgan peti imo ishorat bilan o'qishi joizdir. Ularning yuzlangan tarafi qiblaga to'g'ri kelsin yoki kelmasin farqi yo'qdir. Ya'ni qatnash qaysi tarafga yuzlangan bo'lsa, shu taraf ularning qiblasi bo'lib belgilangan bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mustahab namozlar. 461-savol. Mustahab namozlar qandoq namozlar va ular qaysilar? Javob. Mustahab namozlar payg'ambar alayhissalom ba'zida o'qigan yoki boshqalarning o'qishiga yo'l qo'ygan ta'kidli sunnat darajasiga yetmagan namozlar bo'lib, ta'kidsiz sunnat qatoridan sanaladi. Ular tuvandikicha. Birinchi tahiyatul masjid namozi, ikkinchi chashgoh namozi, uchinchi tahajjud namozi, to'rtinchi tavof namozi. Tahiyatul masjid namozi. 462-savol. Tahiyatul masjid namozi degan qandoq namoz? Javob. Tahiyatul masjid namozi masjidga salom berish degan ma'noda bo'lib, qandoqli bir vaqtda qaysi bir maqsad bilan masjidga kirgan musulmon kishining namoz o'qish ma'ni qilingan vaqtlarning sirtidagi qaysi bir vaqtda 2 rakat tahiyatul masjid namozi o'qish mustahabdir. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Sizlar masjidga kirganinglarda 2 rakat namoz o'qimasdan o'ltirmanglar." Buxoriy va Muslim rivoyat. Chashgoh namozi. 463-savol. Chashgoh namozi degan qandoq namoz? Javob. Chashgoh quyosh to'liq chiqib bo'lgandan boshlab peshin vaqtiga 45 minut qog'ichilik bo'lgan vaqtlar demakdir. Chashgoh vaqtida eng oz deganda 2 rakat namoz o'qish mustahabdir. Payg'ambar alayhissalomning chashgoh namozini go'yida 8 rakat, go'yida 6 rakat, go'yida 4 rakat o'qiganligi rivoyat qilingan. Tahajjud kecha namozi. 464-savol. Tahajjud kecha namozi degan qandoq namoz? Javob. Tahajjud kechada Alloh taolaning toat ibodati bilan mashg'ul bo'lish deganlik bo'lib, bu o'rinda kechalari o'qiladigan ixtiyoriy namoz ko'zda tutiladi. Farz namozlardan qolsa tahajjud namozining savobi nihoyat ko'pdir. Payg'ambar alayhissalom kecha namozining fazilati haqida kecha namozini ching tutinglar, chunki u yaxshilarning odati. Sizlarni Parvardigoringlarga yaqinlashtiradigan, gunohinglarni yo'q chiqaradigan amaldir, deb ko'rsatgan. Imom Muslim rivoyat. 465-savol. Tahajjud namozi qancha rakat va qandoq o'qiladi? Javob. Tahajjud namozining ezi 2 rakat, ko'pining cheki yo'q. Har 2 rakatda yoki 4 rakatda bir salom beribmi o'qiladi. Ammo har 2 rakatda bir salom berib o'qish afzaldir. 466-savol. Tahajjud namozining eng afzal vaqti qaysi? Javob. Tahajjud namozining eng afzal vaqti kechining 3dan birining oxirgisidir. Bu vaqt duolarning ijobat bo'lishi va gunohlarning mag'firat qilinishi uchun eng munosib vaqtdir. Tavof namozi. 467-savol. Tavof namozi degan qaysi namoz? Javob. Ka'bani tavof qilgan kishilar tavofni oxirlashtirib bo'lgandan keyin o'qiydigan 2 rakat namoz bo'lib, uni o'qish mustahabdir.
Payg'ambar alayhissalomning Ka'bani tavob qilib bo'lgandan keyin maqomi Ibrohim alayhissalomning Ka'bani bino qilganda ustiga dastlab turgan tosh bo'lib, o'rni Ka'baning sharq-shimol tarafidagi nafs sheshining ichida. Orqasiga kelib turib 2 rakat tavob namozi o'qiganligi rivoyat qilingan. İmam Tirmizi va Nasai rivoyat. 468-savol. Tavob namozini maqomi Ibrohimning orqasida o'qish shartmi? Javob. Tavob namozini maqomi Ibrohimning orqasida turib o'qish afzal bo'lsa-mu, uni Masjid-i Haramning qaysi bir yerda o'qishga bo'ladi. Xususan, haj kunlariga o'xshash odam ko'p. Haram qistilang'i vaqtlarda bu namozni boshqa ozodi joyda o'qish yaxshidir. Nafl namozlar. 469-savol. Nafl degan qanday namoz? Javob. Nafl lug'atda ziyoda demakdir. Shariat istilohida farz, vojib yoki sunnat bo'lmagan, ammo dinimizda yo'lga qo'yilgan ixtiyoriy amal ibodat demakdir. Nafl ibodatlarning savobi ko'pdir. 470-savol. Nafl namozlar qachon o'qiladi? Javob. Nafl namozlarni kecha kunduzning namoz o'qish ma'ni qilingan vaqtlarning sirtida qaysi bir vaqtlarda o'qishga bo'ladi? 471-savol. Nafl namozlar qaysilar? Javob. Nafl namozlari intayin ko'p bo'lib, tövanda bir qanchasi beriladi. Birinchi tavba namozi, ikkinchi istixora namozi, uchinchi hojat namozi. Tavba namozi. 472-savol. Tavba namozi degan qanday namoz? Javob. Tavba namozi Alloh taolodan mag'firat talab qilib o'qiladigan namoz bo'lib, bu namozning buyurilganligida butun islom ulamolari birdek ittifoqdir. Payg'ambar alayhissalom kimki tahoratni komil elib, 2 yoki 4 rakat namoz o'qib, Allohdan gunohlarga kechirim so'raydi ekan, Alloh uning gunohlarini cho'qim mag'firat qiladi deb ko'rsatgan. 473-savol. Tavba namozi qachon o'qiladi? Javob. Tavba namozi umuman gunoh sodir qilgandan yoki bu namozni o'qishni ko'ngliga pukkandan keyin hamon o'qiladi. Gunoh qilgan kishi darhol tavba qilishi lozim. Tavbadan keyin tahorat elib 2 rakat namoz o'qishi va gunohi uchun Allohdan mag'firat tilashi, uning gunohining mag'firat qilinishiga vosita bo'ladi. Istixora namozi. 474-savol. Istixora namozi degan qanday namoz? Javob. Istixora Alloh taolodan yaxshilik so'rash demakdir. Bir ishning xayrlik bo'lib bo'lmasligi to'g'riliq Alloh taolodan ma'naviy bishorat elishni xohlagan odam 2 rakat namoz o'qib, Alloh taologa duo qiladi. Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bizga istixora qilishni xuddi Qur'on suralarini o'rgatgandek o'rgatdi va shunday deydi. Sizlar bir ishga otlanmoqchi bo'lsanglar, 2 rakat nafl namoz o'qib bo'lib, buni duoni o'qinglar. Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika va astaqdiruka bi qudratika va as'aluka min fadlikal azim fa innaka taqdiru va la aqdiru va ta'lamu va la a'lamu va anta a'lamul ghuyubi. Allahumma inni kunta ta'lamu hazal amr khayran li fi dini va ma'ashi va aqibati amri وعاجله فاقدروا لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كنت تعلم أنه شر لي في ديني ومعشي وعاقبة أمري عاجله وعاجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم رديني به. ترجمesi. Ey Allah, senin çeksiz ilminge sığınıp senindin yaxşılık sorayman. Senin kudretinge sığınıp senindin güç kuvvet dileymen. Senin uluk fazilangdan sorayman. Sen hakikaten her nersege qadirsen, men acizmen. Sen hemmini bilisen, men bilmeymen. Sen bütün gayiplerini bilgüçsen. Ey Allah, mening bu iş, mening dinim, dunyoligim ve ahiretligim üçün hazırda ve kelajekte yaxshi bo'ladiganligini bilsang, onu manga taqdir qilgin ve manga onu oson qilgin. Ondan oningdan manga berkat ato qilgin. Agar bu ish mening dinim, dunyoligim ve ahiretligim üçün hazırda ve kelajekte ziyonli bo'ladiganligini bilsang, onu mendan yiroq qilgin ve menimi oningdan yiroq qilgin. Nadil bo'lsin, manga yaxshilikni nasib qilgin. Ondan meni uning bilan mamnun qilgin. Ondan Alloh taoladan hojitinglarni so'ranglar. Buxoriy rivoyat. Bu hadisning ko'rsatmasiga asosan bir ishning xayrlik bo'lib bo'lmasligi to'g'riliq Alloh taolo tarafidan ma'naviy ishorat elishni xohlagan odam 2 rakat istixora namoz o'qiydi.
İstixara namozi xuddi bomdodning sunnatini o'qigandek o'qiladi. Namoz o'qilib bo'lgandan keyin yuqorqi duoni o'qib bo'lib, Alloh taoladan hojatlarini so'raydi. 475 savol. İstixara qilgan kishi ma'naviy bishoratni qanday oladi? Javob. İstixara qilgan kishining tushida bir narsa ko'rishi shart emas. Faqat istixara qilgandan keyin ko'nglining moyilligi kuchli kerak bo'lgan ishni qilishga otlanib, Allohga tavakkul qilishda ziyon yo'q. Hojat namozi. 476 savol. Hojat namozi degan qanday namoz? Javob. Dunyo va oxiratga munosabatlik ehtiyoji bo'lgan kishi tahoratni komil elib 2 rakat namoz o'qiydi. Namozdan keyin Alloh taologa hamd sana va payg'ambar alayhissalomga durud aytadi. Ondan hojat duosini yoki o'zi biladigan duolarni o'qib bo'lib, hojatining amalga eshishini Allohdan so'raydi. 477 savol. Hojat namozida qaysi duoni o'qish afzal? Javob. Hojat namozida payg'ambar alayhissalom ko'rsatgan buni duoni o'qish afzal. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As'alukal mujibati rahmatika va azamihi maghfiratika wal ismata min kulli zambin wal ghanimata min kulli birri والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا فرجتها يا أرحم الراحمين. ترجمة. Allah'tan başka haqiqiy ilah yo'qdir. O to'limi halimdir. Uluq arşinin egisi bo'lgan Allah barcha nuqsonlardan pokdir. Hamda sana olamlarning parvardigori bo'lgan Allohga xosdir. Ey Alloh, seningdan sening rahmatingga erishtiradigan amalni, mag'firatingga muyassar qiladigan tavbani, meni har qanday gunohdan saqlashingni, butun yaxshiliklarga erishtirishingni va har qanday yomonlikdan omon qilishingni tilayman. Ey Alloh, mening butun gunohlarimni mag'firat qilgin, barliq qiyinchiliklarimni hal qilib bergin va sening roziligingga erishishim uchun Türkü bo'ladigan har qanday hojatlarimni ravo qilib bergin. Ey rahim qilguvchilarning eng shafqatligi bo'lgan Alloh. Yuqorqilardan boshqa nafl namozlari ko'pdir. Jinoza namozi yoki meyit namozi. 478 savol. Jinoza namozi qanday namoz? Javob. Jinoza namozi o'lgan musulmon kishini dafn qilishdan burun o'qiladigan duo xarakterlik namozdir. 479 savol. Jinoza namozi o'qishning hukmi nima? Javob. Musulmon meyitning jinoza namozini o'qish meyitning varislari uchun meyitning haqqi va umumiy musulmonlar uchun farz kifoyadir. 480 savol. Jinoza namozining imomligiga haqli kishilar kimlar? Javob. Meyitning jinoza namozini shu shahardagi cho'ng jamining imomi xotiba o'qiydi. U bo'lmaganda shu mahalladagi masjidning imomi o'qiydi. İmam kelmese, meyitning egilari, yani otisi, yoki o'g'li, yoki tog'lardan birasi imom bo'lib jinoza namozini o'qiydi. Namozi o'qilmaydiganlar. 481 savol. Qanday kishilarning namozi o'qilmaydi? Javob. Kofirlarning, munofiqlarning, jinoyat ustida o'lgan qaroqchilarning, islom davlatining adolatli hokimiyatiga qarshi chiqish yo'lida o'lganlarning, ota-onasidan birasini o'ltirgan qotilning namozi o'qilmaydi. Jinoza namozi o'qishning shartlari. 482 savol. Jinoza namozi o'qishning shartlari qaysilar? Javob. Jinoza namozining shartlari tuvandikilar. Birinchi, meyitning musulmon bo'lishi. Ikkinchi, meyitning tirik tug'ilgan bo'lishi. O'lik tug'ilgan yoki vaqti kuni tug'ilishdan burun tushib ketgan buvoqning namozi o'qilmaydi. Uchinchi, meyit yuvib tozlangan va kepanga elingan bo'lishi. 4. Meyitning qibla tarafga jamoat oldida hozir qilinishi. 5. Meyitning jasadining to'liq hozir qilinishi yoki jasadining ko'proq qismi hech bo'lmaganda beshi bilan yerim badani hozir qilinishi. 6. Meyitning qatnash qurollari yoki kishilarning mursidi bo'lmasligi, balki yerga qo'yilishi shartdir. Jinoza namozining farz va vojiblari. 483 savol. Jinoza namozining farzlari qaysilar? Javob. Jinoza namozining farzlari 2 bo'lib, ular: birinchi, jinoza namozining takbirining hammasini to'liq aytish. Ikkinchi, jinoza namozini o'ri turib ado qilish. Jinoza namozining sunnatlari va o'qish kayfiyati. 484 savol. Jinoza namozining sunnatlari qaysilar, qanday o'qiladi? Javob.
Janoza namozining sunnatlari monola. Birinchi, meyit mayli er bo'lsin, mayli ayol bo'lsin, imomning uning ko'ksiga o'dilinib turishi. Ikkinchi, birinchi takbirdan keyin sana subhanakallohumma ni o'qish. Uchinchi, ikkinchi takbirdan keyin payg'ambar alayhissalomga Allohumma salli ala, Allohumma barik ala deb durud o'qish. To'rtinchi, uchinchi takbirdan keyin meyitqa va butun mu'minlarga duo qilib bo'lib, ikki tarafga salom berish bilan namozdan chiqish. Jinoza namozida o'qiladigan duolar. 485-savol. Jinoza namozida qaysi duolar o'qiladi? Javob. Jinoza namozi uchun muayyan bir duoni o'qish shart emas. Har kim o'z tilida, o'zining bilginicha duo qilsa bo'ladi. Jinoza namozida payg'ambar alayhissalom o'qigan tuvandagi duolarning qaysi birini o'qish afzaldir? Birinchi, Allahumma g'fir lahu varhamhu va afihi wa'fu anhu va akrim nuzulahu va wasih mudkhalahu waghsilhu bil ma'i والثلج والبرد والنقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار. ترجمة: Ey Allah, onunğa mağfiret qılğın, onunğa rahim qılğın, onunğa amanlıq ata qılğın, onu keçirgin, onun qarargahını yaxşı qılğın, qabirsini keng qılğın, ah kiyimini kirlardan paklığınыңdek, onu su, qar va muz bilan yuyib xatoliklardan paklığın. Onunğa dunyodagi uyidan yaxshiroq qarargoh, oilasidan yaxshiroq oila va jo'risidan yaxshiroq jo'ri ata qılğın. Onu jannatga kirgizgin, onu qabra va do'zax azobidan saqlag'in. İkinci, Allahümme gfir li hayyana ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve unthana. Allahümme men ahyeytehu minna ve ahyihi alel islami ve men tevaffeytehu minna ve tevaffihi alel imani. Tercümesi: Ey Allah, bizning tirikligimizga, o'likligimizga, bu namozga kelgan va kelmagan butun dindoshlarimizga, kichiklarimizga, cho'nglarimizga, erlarimizga, ayollarimizga mag'firat qilgin. Ey Alloh, bizdan kimni hayot qoldirsang, uni islom bilan yashatgin. Bizdan kimni vafot qildirsang, uni iymon bilan vafot qildirgin. 486-savol. Janoza namozi nerda o'qiladi? Javob. Janoza namozi kengri maydonlarda o'qiladi. Janoza namozini masjidning ichida o'qish makruhdir. Sakratga tushgan odam uchun qiladigan ishlar. 487-savol. O'limning haqiqati nima? Javob. O'lim jonning tandan ayrilishi deganlik bo'lib, u fani olam bilan boqiy olam o'rtasidagi bir ko'rik. Bu dunyo oxiratning ekinzorligidir. Bu dunyodagi hayotda iymon va yaxshi amallarni qilganlar oxiratning azobidan qutulib qoladi va hisob berish oson bo'ladi. Shundaqla jannatlarda keng tashan ne'matlangan holda huzur va halovat ichida mangu qog'uvchilardan bo'ladi. Ammo hayotini kufr, zalolat va gunoh ma'siyatlar bilan o'tkazganlar oxiratning azobiga duchor bo'lg'uvchilardir. 488-savol. Birovning sakratga tushib qolganligi qanday bilinadi? Javob. Birovning sakratga tushganligi, uning putlarining bo'shib so'zilishi, putining muzlashi, dimiqining qisilib gap so'zning titrishi va ichki chekisining qo'rilib qolishidan bilinadi. 489-savol. Sakratga tushgan kishi uchun nima qilish kerak? Javob. Sakratga tushgan kishi uchun qilinadigan ishlar monolar. Birinchi, sakratga tushgan kishini o'ng yoniga yotqizish va qiblaga qaratish. Ikkinchi, sakratga tushgan kishiga la ilaha illalloh Muhammadar Rasululloh, Allohdan boshqa iloh ma'budi yo'q, Muhammad alayhissalom Allohning barhaq elchisidir degan shahodat kalimasini talqin qilish, ya'ni o'gitish, yetqizish. Payg'ambar alayhissalom sakratdagi kishilaringlarga la ilaha illalloh degan kalimani talqin qilinglar deb ko'rsatgan. Imom Muslim rivoyat. Talqin qilish past ovozda shahodat kalimasini o'qish degan ma'noda. Yana bir hadisda oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lgan kishi jannatga kirishga haqli bo'ladi deb kelgan. Imom Ahmad, Abu Davud rivoyati.
Ammo hayotida iymon etmagan odamning sakratga tushganda aytgan iymoni qabul bo'lmaydi. Bu xuddi Fir'avnning iymoniga o'xshash rad qilinadi. Meyitni dafn qilishdan avval qiladigan ishlar. 490-savol. Meyitni dafn qilishdan avval qiladigan ishlar qaysilar? Javob. Meyitni dafn qilishdan avval aldirab qilishga tegishli muhim ishlar 3 bo'lib, ular: birinchi, meyitni yuvib kepallash. Ikkinchi, uning qarzlari bo'lsa to'lash. Uchinchi, vasiyatlari bo'lsa o'rindash. 491-savol. Meyitning haq-huquqlari qaysilar? Javob. Meyitning farzandlari va qarindoshlari, shundaqla urug' tuqqan, yaqin yo'riqlari ustida 4 haqqi bo'lib, bu haqlarni ado qilish meyitning varislari uchun farzdir. Ular: 1. Meyitni yuyish, kepallab namozni o'qish. 2. Meyitning jinozasini ko'tarish. 3. Jinozaning orqasidan yurish. 4. Meyitni dafn qilish. 492-savol. Meyitni kim yuydi? Javob. Meyitni yuyishda har jins o'z jinsini, ya'ni meyitni ayol meyitni ayol yuydi. Hatto biror meyitni yuyish uchun musulmon bir ayol bilan boshqa dindagi bir erdan boshqa hech kim tepilmagan sharoitda meyitni yuyish uchun boshqa dindagi musulmon ayoldan haqliqdir. Kepan va uning o'lchimi. 493-savol. Kepan degan nima? Uning o'lchimi qanday bo'ladi? Javob. Kepan o'lgan kishini yuyib bo'lgandan keyin uningga kiygizilgan maxsus o'lim kiyimidir. Meyitning kepani izar, qamis va lifafadan iborat 3 parchadan tarkib topadi. Tuvanda bularning tartiblari va o'lchimi. Birinchi, izar. Meyitning cho'qqisidan tortib 2 putiga yetkichilik uzunlikdagi ishton demakdir. Ikkinchi, qamis. Meyitning bo'yidan 2 putiga yetkichilik uzunlikdagi ko'nglak demakdir. Uchinchi, lifafa. Meyitning beshi bilan 2 putini to'liq yo'gab turg'uchilik miqdorida uzun va keng yo'ganchi demakdir. Izhar bilan qamisga yonchoq yoki tugma bekitilmaydi. Ayol meyitning kepini 5 parchadan tarkib topgan bo'ladi. Ular izhar, qamis, yog'liq, xirqa va lifafadan iboratdir. Bularning tartiblari va o'lchimi tuvandikicha. Ayol meyitga kiydiriladigan izhar bilan qamis va ayol meyitni yo'gaydigan lifafaning o'lchimi meyitning izhari bilan qamisi va lifafasiga o'xshash bo'ladi. Yog'liq ayol meyitning yuzi bilan beshini yo'gab tura oladigan o'lchamdagi kengroq yog'liqdir. Xirqa ayol meyitning ko'ksining yuqorisidan kindikining ostigacha bo'lgan o'rniga kiydiriladigan uzun va kengroq xaltadir. Meyitni kepallash usuli. 494-savol. Meyitni kepallash usuli qanday? Javob. Meyitni kepallashda avval lifafa yeyib selinadi. Ondan uning ustiga izzar selinadi. Ondan uningga qamis kiydiriladi. Ondan ostiga selingan izzar bilan yo'giladi. Yo'gash meyitning so'l tarafidan boshlanib, o'ng yonida oxirlashadi. Ondan lifafa bilan uning beshining cho'qqisidan boshlab 2 putining uchilarigacha to'liq yo'giladi. Lifafa meyitning bosh tarafi bilan oyoq tarafidan eshib turadi. Jasadning ichilib qolishidan qo'rqsa, kepanning ustidan bog'lab qo'ysa bo'ladi. Meyitning beshiga salla o'rash makruh sanaladi. Ayol meyitni kepallashda avval lifafa yeyib selinadi, ondan uning ustiga izzar selinadi. Ondan ayol meyit bu ikkisining ustiga yotqiziladi. Ondan uningga qamis kiygiziladi. Ondan beshiga yog'liq tengiladi. Ondan xirqa ko'nglikining ustidan ko'ksiga kiygiziladi. Chechi 2 bo'g'im qilib o'rilgan holda ko'ksiga, ko'nglak ustiga qo'yiladi. Ondan izhar bilan yo'giladi. Uning ustidan lifafa bilan yo'giladi. Meyitni dafn qilish va uning qoidasi. 495-savol. Meyitni dafn qilishning hukmi nima? Javob. Meyitni dafn qilish farz kifoyadir. Odam bolasini dafn qilish Hazreti Odam alayhissalom davridan beri davom qilib kelgan bir diniy yo'sindir. 496-savol. Meyitni dafn qilishda kechiktirishga bo'lamdi? Javob. Meyitni jon uzganidan keyinla darhol yuyib kepallab, namozini o'qib dafn qilishga oldirash fazilatli ishdir. Uni kechiktirish yaxshi emas. 497-savol. Qabrning o'lchimi qanday bo'ladi? Javob. Qabrni normal bo'yliq odamning ko'ksiga kelgichilik cho'nqurlikda, meyitning bosh oyog'i ozodi turg'uchilik uzunlikda va meyitning bo'yining yarmichilik kenglikda ko'lash kifoyadir. Buning bilan farz ado bo'ladi. Bu miqdordan texmi cho'nqurroq, uzunroq va kengroq ko'lash afzaldir.
498 savol. Meyitni dafn qilish usuli qandaq? Javob. Jinoza qabrning qibla tarafida qo'yiladi. Meyitni lahatga, qabrning ichiga elib kirishda qibla tarafdan elib kiriladi. Meyit lahatga kirgizilib bo'lgandan keyin u o'ng tarafiga yotqizilgan holda yuzi bilan ko'ksi qiblaga qartiladi va kepanni bog'lagan yiplar yeshib etiladi. Meyitning o'ngdisiga yetib qolmasligi uchun uning dumbasiga xamxishlardan yoki tuproqdan yo'lab qo'yiladi. Ayol meyitni lahatga elib kirishda o'zining eri yoki mahram nikohi bog'lanmaydigan tuqqanlardan biri ko'taradi. Qabr va uningga munosabatli masalalar. 499 savol. Qabr qanchalik ko'tariladi? Javob. Qabr faqat bir g'irish, taxminan 22,5 cm egizlikda ko'tariladi. Bu kishilarning uning qabri ekanligini bilishi va tonib duo qilishi uchundir. 500 savol. Meyitni qabrsidan yo'tkashga bo'lamdi? Javob. Meyit dafn qilinib bo'lgandan keyin uni boshqa mozorga yo'tkash joiz emas. Islom peshvolari bu masalaga birdek harom deb qaraydi. Agar dafn qilingan joy boshqalarning tayyorlab qo'ygan yerligi bo'lgan bo'lsa yoki haqsiz elib olingan yer bo'lsa, bu holatda haq egasiga uning yerligining haqqini to'lab, uni rozi qiladi, meyit qabrdan chiqarilmaydi. 501 savol. Qabrlarning hurmati qanday saqlanadi? Javob. Qabrlarning hurmatini saqlash tuvandikidek bo'ladi. 1. Qabri ustida namoz o'qimaslik, uxlamaslik, tarat qilmaslik, yotmaslik va orom ilish niyati bilan o'ltirmaslik. 2. Meyitning so'ngaklari teqchirib ketmagan holatda bo'lsa, qabrni ochmaslik. 3. Meyitni dafn qilib bo'lgandan keyin yo'tkamaslik. 4. Bir qabrga birdan ortiq odamni dafn qilmaslik. Ammo haqiqiy zaruriyat tepilgan chaqlarda bunday qilishga bo'ladi. 5. Qabristonliklarga berib o'liklardan madad so'rash, farzand tilash, barakat tilash, kasallarga shifolik tilash qatorliq ishlarni qilmaslik. Bunda qilgan odam imondan ajraydi. 502 savol. Qabrlarni ziyorat qilishning hukmi nima? Javob. Qabrlarni ziyorat qilish erlar uchun mustahab ekanligida butun mazhablar birdek ittifoqdir. Ammo ayollarning qabrlarni ziyorat qilish masalasida mazhablar ixtiloflashgan. Hanafi mazhabi bizning mazhabimizga ko'ra qabrlarni ziyorat qilish er va ayol har qanday musulmon kishi uchun o'xshashli mustahabdir. 503 savol. Qabrlarni qanday ziyorat qilish kerak? Javob. Qabrlarni ziyorat qilganda buni duoni o'qish yaxshidir. Assalomu alal ahlil diyari minal mu'minina val muslimina va yarhamullohul mustaqdimina minna val mustakhirina va inna inshaalloh bikum laahiquna as'alullohu lana va lakum al-afiyata. Tarjimasi. Allohning omonligi bu joyda yotgan mu'min musulmonlarga bo'lsin. Bizdan vafot bo'lganlar va hayot qolganlarning hammasiga Alloh rahim qilgay. Bizmi Alloh xohlagan vaqtda albatta sizlarga qo'shilamiz. Alloh taoladan bizga va sizlarga omonlik tilayman. Imom Muslim rivoyat. 504 savol. Meyitga atalgan savoblar ularga yetamdi? Javob. Qur'on o'qib, sadaqa berib, uning savobini meyitga atash, meyitning gunohlari uchun Alloh taoladan mag'firat tilash va vakolat bilan qilib bo'ladigan zakotga o'xshash iqtisodiy ibodatlarni, hajga o'xshash ham iqtisodiy ham jismoniy ibodatlarni musulmon meyit uchun o'rindab qo'yish joizdir. Bu amallarning savobi meyitga yetadi. Shahid va uni yerlik qo'yish usuli. 505 savol. Shahid degan kim? Javob. Shahid Alloh yo'lida g'azot qilib o'ldirilgan kishi demakdir. Shundaqla qaroqchilar yoki bulonchilar yoki o'g'irlar tarafidan kechida yoki kunduzda o'z uyida qandoqli bir narsa bilan urib o'ldirilgan odammi shahid hisoblanadi. Ammo shahidlikning eng yuqori martabasi Allohning dinini va musulmonlarning diyorlarini qo'g'dash yo'lida o'lishdir. 506 savol. Shahidlar qandoq dafn qilinadi? Javob. Shahid bo'lgan kishi yuvilmasdan, qonlari surtilmasdan, o'z kiyimiga o'rab turib namozi o'qiladi va shu peti dafn qilinadi. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Zakat va uning ahkomlari. Zakatning ma'nosi.
507 savol. Zakat so'zining ma'nosi nima? Javob. Zakat lug'at e'tibori bilan poklash va o'stirish degan ma'nolarni ifodalaydi. Zakatning islom istilohidagi ma'nosi maxsus shartlarga asosan muayyan miqdordagi pul molni haqli bo'lgan shaxslarga topshirib berish deganlikdir. 508 savol. Zakat qachon farz bo'lgan? Javob. Zakat payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalom Makkadan Madinaga hijrat qilib 18 oydan keyin Hijriyaning 2-yili 623-yili, ya'ni milodiy 623-yili Shavval, qamariya oylardan 10-oyda Madina Munavvar shahrida farz qilingan. Zakatning islom dinidagi o'rni. 509 savol. Zakatning islom dinida qanday o'rni bor? Javob. Zakat islom dinidagi 5 cho'ng farzning biri va zarur bo'lgan ijtimoiy ibodat bo'lib, iymondan keyinli buyurilgan eng birinchi farz namoz bilan yondashib kelgan eng ahamiyatli farzdir. Shunga Qur'on Karim oyatlarida zakat hamisha namoz bilan birga bayon qilingan. Alloh taolo qo'lida bor musulmonlarni zakat farzini ado qilishga buyurib, namozni ado qilinglar, zakatni o'z joyiga berib ado qilinglar degan. Sura Baqara 43-oyat. Alloh taolo bergan pul molning zakatini islom shariatida ko'rsatilgan bo'yicha ado qilish eng fazilatlik va ulug' ibodatlarning biri bo'lganidek, haqiqiy musulmonlikning ifodasidir. Alloh taolo Baqara surasining 5-da haqiqiy mu'minlarning sifatlarini bayon qilib mundaq degan: ular g'aybga ishonadi, namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'lida sarf qiladi. Sura Baqara 3-oyat. Zakat berishning fazilati. 510 Zakat berishning qanday fazilati bor? Javob. Pul mol egalarining qo'lidagi pul molning zakati jamiyatdagi ehtiyoj egalarining Alloh bergan haqqidir. Shunga zakat bergan kishining ehtiyoj egalariga zakat berganligi uchun minnat qilish haqqi yo'q. Chunki u ularning haqqini bergan bo'ladi. Alloh taolo zakatlarni to'liq ado qiluvchilarni hargiz mukofotsiz qo'ymaydi. Pul molni Alloh yo'lida ehtiyojli taraflarga sarf qilgan kishining har bir tiyin puli uchun 700 tiyindan va uningdan ortiq ko'paytib beradiganligini Qur'on Karim va'da qilgan. Bular yordamning bu dunyolik mukofoti bas. Ammo u oxiratdagi mukofotidan so'z ochadigan bo'lsak, Alloh taolo mundaq deydi: pul melini Alloh yo'lida sarf qiladigan, orqasidan uningga mehnat qilmaydigan va xayr saxovatga erishganlarni ranjitmaydigan kishilar Parvardigorning dargohida savob topadi. Ularga qiyomat kuni qo'rqinish va g'am qayg'u bo'lmaydi. Sura Baqara 262-oyat. Zakatning farz qilinishining sabablari. 511 Zakat nima uchun farz qilingan? Javob. Faqirlik musulmonlar jamiyat uchun bir nuqsondir. Faqirlarning ehtiyojlarini hal qilib, jamiyatdagi barliq musulmonlarni o'xshash farovonlikqa, barobarlikka va baxtli turmush tarziga ega qilishning birdan-bir chorasi musulmon boylarining ustiga ma'lum miqdorda zakatni farz qilib buyurib, uning bilan faqirlarning hojatlarini ravo qilishdan iboratdir. Islom dini musulmonlarga bu muqaddas farzni belgilash orqali jamiyatda ijtimoiy adolatni barpo qilishni maqsad qilgan. Zakat bir-biri bilan yordamlashadigan, bir-birini suyadigan, adolatlik, shafqatlik bir jamiyatni barpo qilishning eng oldingi omilidir. Chunki zakat boylarning vositasi bilan jamiyatdagi faqirlarning holi yaxshilanganligi sababi bilan faqirlarning ko'nglidagi boylarga qarta o'shmanlik, dushmanlik va ko'ranmaslik tuyg'ularini yengib, boylar bilan faqirlar o'rtasidagi o'zaro sevgi va hamkorlikni paydo qilish va diniy qarindoshlikni kuchaytirish orqali ularning baxtli hayot surishiga kepillik qiladigan bir esil ibodatdir. Qur'on Karim bizga rafohiyatlik, farovonlik, bir esil jamiyatni barpo qilish yo'lida ishlab chiqarish va taqsim qilishning eng yuksak saviyasidagi madaniy ham ilmiy prinsiplarni o'rgatgan. Jamiyatdagi iqtisodiy mushkullarni hal qilishda Qur'on prinsiplari yer yuzidagi eng mukammal prinsiplar hisoblanadi. Chunki islom dinining iqtisodiy prinsipi shaxsiy mulkchilik bilan kollektiv mulkchilik o'rtasidagi eng adolatlik va eng munosib yo'lni tutgan. Islom nazarida pul molning mohiyati. 512 Islom nazarida pul molning mohiyati nima? Javob. Islom nazarida insonlar qanchalik pul mol egasi bo'lib kelsin
va bularni qanchalik jafo bilan ishlab topgan bo'lsin, ular qo'llaridagi mol-mulkning asli egalari emasdir. Balki ular bu pul mollarni tasarruf qiluvchi vakillar bas. Chunki mol-mulkning asli egasi va ato qiluvchisi Alloh taolodir. Qur'oni Karim bu haqiqatni jakarlab mundaq degan: Osmonlardagi, zimindagi, ularning orasidagi va yer ostidagi shaylarning hammasi Allohningdir. Sura Taha 6-oyat. Alloh taolo mol dunyoni insonlarga ikki maqsad bilan beradi. Biri ularga ihson va in'om qilish, yana biri ularni bu mol dunyo bilan sinash yuzidan beradi. Mol dunyo kishilarning iqtidori va kuch-quvvatiga ko'ra keladigan narsa emas, balki u Alloh taoloning ato ihsonidir. O'xshash iqtidorga, o'xshash diplomga ega bo'lib, o'xshash ishda ishlaydigan ikki odamning birini Alloh taoloning boy qilganligi, yana birini uningdan tuvanroq yoki peqir qilganligi bir reallikdir. Islom nazarida pul molning vazifasi. 513-savol. Islom nazarida pul molning vazifasi nima? Javob. Islom shariati bo'yicha pul molning vazifasini tuvandagidek 3 qisqartirishga bo'ladi. 1. Pul molni islom shariatida ko'rsatilgan va buyurilgan yo'llar bilan o'stirish. 2. Pul molni ehtiyojiga qarab isrof qilmasdan, haddidan oz qisib olmasdan normal darajada sarf qilish. 3. Pul molning zakotini to'liq ayirish va sadiqa, yordam, xayri ihsonga o'xshash ixtiyoriy yordam vositalari bilan ehtiyoj egalarining hojatlarini ravo qilish. Islom nazarida ishlashning qimmati. 514-savol. Islom nazarida ishlashning qanday qimmati bor? Javob. Islom dini musulmonlarga ishlashni farz qilib belgilagan va ishlaganning sha'nini, qadr-qimmatini alohida yuqori ko'targan yagona dindir. Musulmonlar jamiyatining qudrat tepishi va xalqaro raqobatga dodil kirib, o'zining yuksak o'rnini saqlab qolish yo'lida ishlashning roli alohida cho'ngdir. Alloh taolo Qur'oni Karimda inson faqat o'zining ishlagan narsasining natijasini ko'radi deb ko'rsatgan. Sura Najm 39-oyat. Xalqimizdami ishlagan ishlaydi deydigan hikmat bor. Halol rizq tepish yo'lida ishlash ibodatdir. Payg'ambar alayhissalom halol rizq tepish yo'lida ishlash jihoddir degan. Suyuti rivoyat. Bir hadisda mundaq kelgan: dunyolikni deb oxiratlikni yoki oxiratlikni deb dunyolikni tark etgan kishi sizlarning yaxshilaringlar emas. Har ikkisi uchun ishlash kerak. Chunki dunyo oxirat yo'lidagi bir qo'nalg'idir. Ishlanglar, kishilarga yuk bo'lib olmanglar. Qur'oni Karim oyatlari, Payg'ambar alayhissalomning hadislari va burunqilarning asarlari ishlashning islom nazarida qanchalik qadr-qimmatga ega ibodat ekanligini so'zlamoqda. Qur'oni Karimda ishlash degan ibora 359 o'rinda tilga ilingan. Islom dini kishilarni ishlashga va shu orqali taraqqiy qilishga chaqiradi. Ishlashga qodir bo'lganlar uchun ishlashni farz qiladi. Demak, ishlash haqiqiy iymonning asoslaridan biridir. Shunga Alloh taolo Qur'oni Karimning ko'p oyatlarida amal, ya'ni ishlashni iymonga yondashtirib bayon qilgan. Zakot bermaslikning gunohi. 515-savol. Zakot bermaslikning jazosi nima? Javob. Pul mol yaxshi ishlarni qo'lga keltirish uchun eng yaxshi yordamchi bo'lgandek, pul molga munosabatlik haq-huquqlarni tonimaganlik va ado qilmaganlik yoki pul molni isrof qilganlik sababdan go'yida pul mol kishilarga baloyi ofat va baxtsizliklarni olib keladi. Alloh taolo insonlarga mol dunyoni ato qilish bilan birga uni yaxshi yo'llarga ishiltishga va ehtiyoj egalarining uningdagi haqlarini to'liq ado qilishga buyurgan. Alloh senga yaxshilik qilgandek, sen bu Allohning ehtiyojli bandalariga yaxshilik qilgan. Sura Qasas 77-oyat. Ularning, ya'ni musulmon pul egalarining pul mollarda tilaydigan peqirga va tilamaydigan peqirga berishga tegishli bo'lgan muayyan haq, ya'ni zakot bordir. Sura Muarij 24-25-oyatlar. Alloh taolo Qur'oni Karimning ko'plagan oyatlarida zakotni ado qilishning zarurligini ta'kidlagan va zakotni bermaganlarning oxiratda qattiq azob oqibatlarga duchor bo'lganligini jakalagan. Allah o'z fazildan bergan narsalarga, ya'ni pul molga bexillik qiladiganlar, bexillikni o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amaliyotda bu ular uchun ziyonliqdir. Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kunida ularning bo'yniga taqoq qilib selanadi. Sura Al-Imron 180-oyat. Bexillikqa odatlangan xalq nijot topolmaydi. Bexillikqa odatlangan xalq
mal dunyosiga bexillik qilganlikdan, jinidan, nomusidan, hatto vatanidan ayrilib qoladi. Chunki odatdagi ehtiyojli taraflarga pul mol sarf qilishdan bexillik qilishga odatlanib kelgan bir xalqning vatanini qo'g'dash yo'lida pul mol sarf qilishi mumkin emas. Vatani uchun pul meliga bexillik qilganlarning uning yo'lida jinini beralishi texmi mumkin emas. Mana bu tarixning yakuni. Millatlar o'zaro yordamsuyarlik bilan gullab yashnaydi. Har qanday bir millatning ro'naq tepib gullanishi va qad ko'tarib dunyo bilan butunlashishidagi asosli omil shu millat xalqining o'zaro qarindoshlarcha mehribonligi, bir-birini yo'lab qiyinchiliklardan qutuldirishi va xolisona yordamlashishi bo'lsa kerak. O'zaro yordamlashmagan, bir-birini qiyinchiliklardan qutqizmagan bir millatni boshqalarning yordam qilib yo'lishi va muhtojlikdan qutuldirishi mumkin emas. Agar boylarimiz zakotni to'liq ado qilib, yo'qsillarga xolisona yordam qiladigan, o'qiy olmagan bolalarni o'qitib, har xil moddiy qiyinchiliklarni tang ko'radigan bo'lsa edi, biz albatta baxtli bir millat bo'lar edik. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh taolo ato qilgan pul molning zakotini bermagan kishiga qiyomat kuni uning mol dunyolari ikki ko'zining ustida qo'rqinchli qora menga bo'lgan hayvatli bir ilonga aylanib kelib, uning bo'yniga yog'ishidi va uningga "Men sening dunyoda yiqqan mol dunyoying" deydi. Buxoriy rivoyat. Zakat farz bo'ladigan kishilar va zakat o'lchimi. 516-savol. Qanday kishilarga zakat farz bo'ladi? Javob. Zakat tövəndəki şərtlərə toşqan kişilərə farz bo'ladi. Birinci musulmon bo'lishi, ikkinchi balog'atga yetgan bo'lishi, uchinchi aql o'shi joyida bo'lishi, to'rtinchi pul mili zakat berish miqdoriga yetgan bo'lishi, beshinchi pul molga ega bo'lganiga 1 yil to'shishi, oltinchi qarzdor bo'lmasligi. Agar o'zining zakat kagidek pul mili bor turib, tijorat qilish maqsadida qarz olgan bo'lsa, o'zining idorchiligi bo'lgan puldan zakat beradi. 517-savol. Pul molning zakat miqdoriga yetish o'lchami nima? Javob. Pul molning zakat berish miqdoriga yetish o'lchami 85 gram oltin yoki uning xalq pulidagi qimmatidir. Ya'ni birov o'zining va oilasining ehtiyojlaridan tashqari eng oz deganda 85 gram oltin kagidek pul molga ega bo'lgan bo'lsa, u kishining zakat ayirishi farzdir. Zakat keladigan mollar. 518-savol. Zakat keladigan mollar qaysilar? Javob. Zakat keladigan mollar tuvandikilar. Birinchi naqd pul, ikkinchi tijorat mollari, uchinchi oshliq, meva va ko'ktatlar, to'rtinchi chorva mollari, beshinchi yer osti boyliqlari, oltinchi dengiz boyliqlari, yettinchi shirkat assidorligi. Naqd pulning zakati. 519-savol. Naqd puldan qanchalik zakat beriladi? Javob. Oltin, kumush, lira, tanga, so'm, real, dollar va boshqa xalq pullarining zakat miqdori 2,5%, 100dan 2,5%dir. Ya'ni normal oila ehtiyojining sirtida 21 eralik oltindan 85 gram oltin yoki 595 gram kumush yoki buning qimmatini naqd pul bo'lgan kishining qo'lidagilarning umumisidan 2,5% ni zakatga berishi farzdir. Tijorat mollarining zakati. 520-savol. Tijorat mollari degan qanday mol? Javob. Tijorat mollari tijorat va boshqa har qanday bir qonunli yo'l bilan o'stirish uchun tayyorlangan mollar demakdir. 521-savol. Tijorat mollaridan qanchalik zakat beriladi? Javob. Tijorat mollarini naqd pulga sundirib, umumiy pul miqdoridan 2,5% ni zakatga beradi. Chorva mollarining zakati. 522-savol. Chorva mollari qaysi mollar? Javob. Chorva mollaridan to'ga, ot, kala, qo'y va o'shki qatorliq go'shi yeyiladigan hayvonlar ko'zda tutiladi. 523-savol. Chorva mollariga zakat kelishning sharti nima? Javob. Tövəndəki 3 shart bilan chorva mollariga zakat keladi. Birinchi, yilning hammasida yoki uning ko'pragida yayloqlarga qo'yib berilib beqilgan bo'lishi. Ikkinchi, egisining mulkiga o'tganiga to'liq 1 yil to'shqan bo'lishi. Uchinchi, zakatning farz bo'lishi uchun belgilangan o'lchamga yetgan bo'lishi. 524-savol. To'gining zakat o'lchami va miqdori qanchalik? Javob. Soni 5 ga yetmagan to'giga zakat kelmaydi. To'gining soni 5 ga yetganda uningdan 1 qo'y, 10 ga yetganda 2 qo'y zakat beriladi.
5dan 20gacha har bir 5 to'gi uchun birdan qo'y zakat beriladi. To'gining soni 25dan oshgandan keyin ahvol boshqacha bo'ladi. 525-savol. Kalaning zakat o'lchami va miqdori qanchalik? Javob. Kala soni 30 ga yetmagichilik zakat kelmaydi. Kala soni 30 ga yetsa, ulardan 2 yoshli kaladan 1 kala zakat beriladi. 526-savol. Qo'yning zakat o'lchami miqdori qanchalik? Javob. Soni 40 ga yetmagan qo'ylarga zakat kelmaydi. Qo'ylar soni 40 ga yetsa, ulardan 1 qo'y zakat beriladi. 40 dan 120 gachilik ahvol shundoq bo'ladi. 527-savol. Uyda beqilgan yoki bodab setish uchun tutilgan chorva mollarining zakati qanday bo'ladi? Javob. Bundaq chorva mollarining zakati naqd pul hisobida beriladi. Ya'ni mollarni naqd pulga sundirib, uningdan 2.5% zakatga beriladi. Oshliq va ziroatlarning zakati. 528-savol. Oshliq, meva va ko'ktatlardan qanday zakat beriladi? Javob. Oshliq, meva va ko'ktatlar yomg'ir suvi bilan sug'urilib yetishgan bo'lsa, uningdan 10%, agar odam kuchi bilan sug'urilgan bo'lsa, uningdan 5%, agar yomg'ir suvi ham odam kuchi har ikkisi bilan sug'urilgan bo'lsa, uningdan 7.5% zakat beriladi. Yer osti boyliqlarining zakati. 529-savol. Yer osti boyliqlaridan qanchalik zakat beriladi? Javob. Oltin, kumush, mis, temir, yoqut, marjon, toshtashi, marvoyit, qimmatli tosh va neftga o'xshash yer osti boyliqlaridan o'zining egidorchiligi ostidagi joydan tepilmagan bo'lishi sharti bilan 20%, ya'ni 5dan 1 zakat beriladi. 530-savol. O'zining egidorchiligidagi yerdan tepilgan yer osti boyligining zakat miqdori qanchalik? Javob. Birov o'z g'o'ylisidan yoki o'ziga oid bo'lgan joydan boylik topgan yoki qazgan bo'lsa, uningdan hamon zakat berish kerak emas. Chunki zamin uning o'ziga oid bo'lganlikdan, uningdan chiqqan boyliqlarmi o'zining mulki hisoblanadi. Bu boyliqqa ega bo'lgandan to'liq 1 yil o'tgandan keyin naqd pul zakatining miqdori bo'yicha 2.5% zakatga beriladi. 531-savol. Dengiz boyliqlaridan qanchalik zakat beriladi? Javob. Dengizdan beliq va boshqalarga o'xshash dengiz hayvonlarini tutib setishni kasb qilgan kishilar bu kasb bilan topgan pullari zakat berish miqdoriga yetsa, uningdan 2.5% zakat beriladi. Şirket əsidorligining zakati. 532-savol. Şirket əsidorligidan qanchalik zakat beriladi? Javob. Har qanday bir şirketga hassador bo'lib, uningga pay solgan kishining yil oxiridagi naqd pulning hisobi bo'yicha 2.5% zakat berish farzdir. Zakat kelmaydigan narsalar. 533-savol. Zakat kelmaydigan narsalar qaysilar? Javob. Tövandagi narsalarga zakat kelmaydi. 1. Kishining o'zi yoki bolalari o'ltirayotgan uylari. 2. O'zi yoki bolalari ishlatayotgan uy ashyolari. 3. Kiyilgan kiyim-kechaklar. 4. Oilaning yeyish uchun to'plagan oziqlari. 5. O'zi yoki bolalari ishlatayotgan avtomobillar. 6. Kishining o'z kasbi uchun ishlatayotgan saymonlari, ashyolari va materiallari. 7. Zinnat uchun va ayollarning ehtiyoji uchun tutilgan har qanday narsalarga zakat kelmaydi. Ammo naqd pul o'rnida saqlangan oltin, kumushga, qosh teshiga va shundoqla pulga yaraydigan ehtiyoj sirtidagi har qanday qimmatli narsaga zakat keladi. Zakat berishning vaqti. 534-savol. Zakat qachon beriladi? Javob. Oilaning normal ehtiyojidan tashqari zakat berish miqdoriga yetgan pul molga ega bo'lgan kishining uningga ega bo'lganiga to'liq 1 yil to'shgan bo'lishi bilan uning zakatni kechiktirmasdan hamon ado qilish farzdir. Zakat beriladiganlar. 535-savol. Zakat kimlarga beriladi? Javob. Zakat tövandagi 8 turli shaxsning qaysi biriga berish bilan ado topadi. Birinchi peqirlarga, ikkinchi miskinlar, hech narsa yo'q kishilarga, uchinchi qarzdorlarga, to'rtinchi Allohning yo'lidagi mujohidlarga va ilm tahsil qilayotganlarga, beshinchi yo'lda qolgan pulsiz musofirlarga, oltinchi zakat to'plashga mas'ul bo'lgan zakat xodimlariga, yettinchi qullarning ozodligi uchun, sakkizinchi ko'ngillarni islomga moyil qilish ko'zda tutilganlarga beriladi. Zakat berilmaydiganlar.
536 savol. Zakat kimlarga berilmaydi? Javob. Zakat tövəndəki 5 xil şəxsə berilmaydi. 1. Baylarga. 2. Kuffarlarga. 3. Zakat bəgüçünün ata-analarına, bovu-momalarına. 4. Zakat bəgüçünün balalarına, nəvərlərə, çəvərlərə. 5. Zakat bəgüçünün jorisiga berilmaydi, yəni ərning ayolga, ayolning eriga zakat berishi durust emas. Bəgəndimi ada tapmaydı. 537 savol. Zakat bəgüçünün zakatni ağuchiga bu zakat deb aytish shartmi? Javob. Zakat bəgüçünün zakatni bergan vaqtida uni alg'uvchiga bu zakat deb bildirishi shart emas. Balki ko'ngilda zakatni niyat qilib turib, uni hadiya yoki yordam nomi bilan atab bersimi zakat ado topadi. 538 savol. Birovni peqir deb o'ylab zakatni uningga berib bo'lgandan keyin, uning peqir emasligi o'tirg'i chiqsa, uningga berilgan zakat ado topamdi? Javob. Zakatni berishga rostilla ehtiyojli bo'lganlarni tepib berish zarurdir. Chunki Qur'on Karimda zakat berishga buyurilgan oyatdagi va'atu zakata degan so'zning ma'nosi butun tafsirshunoslarning ittifoqi bo'yicha zakatni beringlar deganlik emas, balki zakatni haqli bo'lganlarga yetkazinglar deganlikdir. Ammo zakat berguvchi zakatini haqli kishilarga tekkizish yo'lida kuch sarf qilgandan keyin, birovni peqir deb o'ylab zakatni uningga berib bo'lgandan keyin, zakat og'uvchining peqiri emasligi o'ttirg'i chiqsa, zakatni berguvchining uni bergan vaqtdagi, uni peqir deb bilgan iqtisodiy e'tibor bilan uning bergan bu zakati ado topadi. Zakatga munosabatlik savollarga javob. 539 savol. Qarzni zakatga hisoblashga bo'lamdi? Javob. Birov boshqa biriga qarz berib turgan bo'lib, qarzni olg'uvchining peqirligi sababli uni to'layolmagan bo'lsa, bu qarzni qarz egasi shu kishiga zakatga hisoblab bervasi bo'ladi. Zakat ado topadi. Lekin bu ishda qarzi olgan kishining qarzining zakatga aylanganligini bilib, uni qabul qilish shartdir. 540 savol. Balog'at yoshiga yetmagan kichik bolalarga zakat berishga bo'lamdi? Javob. Ota-onasi peqir bo'lgan kichik bolalarga, ular balog'at yoshiga yetmagan bo'lsa, zakat berish joizdir. 541 savol. Boyligi bor yetimga zakat berishga bo'lamdi? Javob. Yetim bola agar boy bo'lsa, uningga zakat berishga bo'lmaydi. 542 savol. 1 yoki 2 yillik zakatni oldin berish joizmi? Javob. 1 yoki 2 va uningdanmi ko'proq yilning zakatini oldin berishga bo'ladi. Chunki bu yaxshi ishlarni qilishga oldirganlikdan sanalib, uning savobi ortiq bo'ladi. 543 savol. Bankaning cheklari va kartalarga naqd pulga o'xshash zakat kelamdi? Javob. Bankadan naqd pulning badaliga berilgan cheklar va kartalarga albatta zakat keladi. Chunki ular naqd pulga o'xshashdir. Bularning zakati xalq pulidan beriladi. 544 savol. Bankaning o'simini zakatga hisoblab berishga bo'lamdi? Javob. Bankaning o'simi harom pul. Bundaq harom pulni o'zi ishlatishga halol bo'lmagan yerda, uni boshqalarga zakatga hisoblab berishga qat'iy bo'lmaydi. Chunki bankaning o'simi uning egasi uchun harom, uni ishlatilmaydi. Ammo uni zakat yoki sadaqa o'rinda emas, faqat haromdan qutulish uchun peqirlarga bersa, uni og'uvchilarga halol bo'ladi, berguvchiga haromdan qutulgan bo'ladi. 545 savol. Zakat puli berishdan burun halok bo'lsa qanday qilish kerak? Javob. Zakat uchun ayrilgan pulni haqli bo'lganlarga yetkazib berishdan burun, bu pul qaysi bir sabab bilan halok bo'lib ketgan bo'lsa, bu holatda zakat qaytib beriladi. Chunki beriladigan zakatni ayirganlik zakatni ado qilganga yetmaydi. Zakat faqat berish bilan ado topadi. 546 savol. Ota-onasi boy bo'lsa-mu o'zi muhtojlikqa qolgan kishiga zakat berishga bo'lamdi? Javob. Ota-onasi boy bo'lsa-mu, farzandlari ularning boyligidan mahrum bo'lgan yoki foydalanolmagan sababdan faqirlikda qolgan bo'lsa, bu farzandlarga zakat berishga bo'ladi. 547 savol. Bolalari boy bo'lsa-mu o'zlari muhtojlikqa qolganlarga zakat bersa bo'lamdi? Javob. Bolalari boy bo'lsa-mu, ularning yordamiga erishamagan va faqirlikda yashaydigan ota-onaga zakat berishga bo'ladi. 548 savol. Zakat olg'uvchining taqvo, diyonatli kishilardan bo'lishi shartmi? Javob. Musulmon va ehtiyoj egasi bo'lgan kishilarga zakat beriladi. Uning taqvo yoki fosiq bo'lishi surishti qilinmaydi. Agar uning zakat olgan pulini aroq ichish,
qimor o'ynash, nesh chekishga o'xshash harom ishlarga xajlaydiganligi aniq bilingan kishining uningga zakot berishi qat'iy to'g'ri emas. Chunki bunda qilish gunohga yordam qilganlik bo'ladi. 449-savol. Qimorvoz bilan aroqkashning oilasiga zakot berishga bo'lamdi? Javob. Topgan pulni qimorga yoki aroqqa xajlaydigan kishining oilasi agar faqir bo'lsa, farzandlari muhtojlikqa qolgan bo'lsa, zakotni bolalarning otasiga emas, onasiga berish yoki naqd pul bermasdan zakot bermoqchi bo'lgan pulga oilaning go'sht, moy, un, guruch, shakarga o'xshagan ehtiyojli narsa keraklarini ep berishga bo'ladi. 550-savol. Islomda zakotdan boshqa yordam vositalari bormi? Javob. Zakotdan boshqa yordam vositalari ko'pdir. Sadiqa, yordam, sil-rahim, xayr-ehson va boshqa atalg'ular ostida buyurilgan yordam vositalari uning misolidir. 551-savol. Tijorat mollarining zakoti uchun bu mollarning o'zidan berish kerakmi yoki qimmatinimi? Javob. Tijorat mollaridan zakot berguvchi mollarning o'z jinsidan berish yoki ularning qimmatini berish ixtiyoriga egadir. Masalan, un, moy, guruch, shakar, tuz va boshqa yemaklik moddalarini, kiyim-kechak, raxt material qatorliq buyumlarni sotadigan kishi faqirlarning ehtiyojiga qarab ularga bularning hammasidan yoki ba'zisidan ba'zi bo'ladi yoki bularning xalq pulidagi qimmatini ba'zimi bo'ladi. Muhim bo'lgani ehtiyoj egalarining hojatlarini ravo qilishdir. Ammo naqd pul berish eng afzal bo'lsa kerak. 552-savol. Qandoq tuqqanlarga zakot berishga bo'ladi? Javob. Ota-onasiga, buvi-mo'minlarga, bolalarga, nevarlarga, chavirlarga, er-xotinlar bir-biriga zakot berishga bo'lmaydi. Chunki bularga berilgan zakot qabul bo'lmaydi. Ulardan boshqa qarindoshlariga, tog'a aka, tog'a ochilarga, tog'a ammalarga va boshqa tuqqanlarga agar ular faqir bo'lsa zakot berish joizdir. O'zining faqir tuqqanlarga zakot berish ham zakot, ham sil-rahim hisoblanib, savobi ko'p bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom bu mavzuda faqirlarga berilgan zakotning savobi bo'ladi. Faqir tuqqanlarga berilgan zakotda ham zakotning, ham sil-rahimning savobi bordir. İmam Ahmed rivoyat. 553-savol. Pul molning zakotini vaqtidan kechiktirishga bo'lamdi? Javob. Zakotning farzi bo'lishi uchun yetarlik miqdorda pul molga ega bo'lganga, hijriya hisobida to'liq 1 yil o'tgandan keyin uning zakotini ado qilish farzi bo'lib belgilanadi va hamon uni ado qilish lozim keladi. Xuddi namozning vaqti kirgan hamon namozni ado qilish farz bo'lgandek. Zakotning shartlari to'liqlanib ado qilish vaqti kelgan hamon kechiktirmasdan ado qilish farzdir. Zakotni uzrsiz kechiktirgan odam gunohkor bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom zakotni vaqtida ado qilishning zarurligini ifodalab, molga aralashgan zakot u molni halok qilmaydi deb ko'rsatgan. Buxoriy rivoyat. Ya'ni zakotini bermagan pul mol barkatdan mahrum bo'lganlikdan tezli to'zib ketadi yoki Allohning g'azabiga uchirganlikdan bira baloyi ofat bilan halok bo'ladi deganlikdir. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Roza va uning ahkomlari. 554-savol. Roza degan nima? Javob. Roza so'zining lug'atdagi ma'nosi o'zini bir narsadan to'sish deganlik bo'lib, İslam istilohida tong yo'rg'andan boshlab quyosh patqanga qadar Alloh taologa ibodat qilish niyati bilan yemak-ichmak va jinsiy aloqadan o'zini to'sish deganlikdir. 555-savol. Roza qanday ibodat? Javob. Ramazon oyida bir oy roza tutish islomdagi 5 chong asosli farzdan biri va tarbiya xarakterlik ibodatdir. 556-savol. Ramazon rozasi qachon farz bo'lgan? Javob. Ramazon rozasi hijriyaning 2-yili Madina Munavvar shahrida farz qilingan. Roza tutish farz bo'lganlar. 557-savol. Roza kimlarga farz bo'ladi? Javob. Yilda bir oy Ramazon rozasini tutish har qanday musulmon, aql, baligh va roza tutishga toqati yetadigan kishi uchun farzdir. Rozani buzadigan omillar. 558-savol. Rozani buzadigan omillar qaysilar? Javob. Rozani buzadigan omillar rozani buzish bilan birga qazo va kafarati lozim qiladigan omillar.
Yana biri ro'zani buzish bilan birga qazonili lozim qiladigan omillar deb ikkiga bo'linadi. 559-savol. Ro'zani buzish bilan birga qazo bilan kaforatni lozim qiladigan omillar qaysilar? Javob. Ro'za tutgan kishining Ramazon kunduzida qasdan jinsiy munosabat o'tkazishi, yeyishi, ichishi uning ro'zasini buzadi ham qazo bilan kaforatni lozim qiladi. Ro'zaning kaforati. 560-savol. Kaforat degan nima? Javob. Kaforat moddiy jazo deganlikdir. 561-savol. Buzib o'tgan ro'zaning kaforati qanday ado qilinadi? Javob. Bir kun qazo, 60 kun kaforat bo'lib, orqa-orqadan 61 kun ro'za tutish, uni qilolmasa, yo'qsillardan 60 miskinga bir vaqt tomoq berish yoki 60 kishining har biriga Ramazondagi fitr sadaqasining miqdoridan naqd pul berish bilan ado topadi. Ro'zaning qazosi. 562-savol. Qazo degan nima? Javob. Qazo vaqtida ado qilinmagan ibodatlarni boshqa bir vaqtda ado qilish demakdir. 563-savol. Ro'zani buzib qazosiga keladigan ishlar qaysilar? Javob. Ro'zani buzib qazosiga keladigan ishlar tuvandagidek. Birinchi, qum, tuproq va ko'p miqdordagi to'pichonga o'xshash odatiy yeyilmaydigan narsalarning oldini o'tib ketishi. Ikkinchi, qasddan qusish, ammo ixtiyorsiz holda qusgan kishining ro'zasi buzilmaydi. Uchinchi, iftorning vaqti kelganligini gumon qilib, eg'izini kun o'ltirishdan burun ichib etish yoki tong yo'rimidi degan gumon bilan tong yo'rib bo'lgandan keyinmi yeyishga davom qilish. To'rtinchi, o'zidan qasddan isparma chiqarish. Beshinchi, boshqa birining zo'rlashi bilan ro'zasini buzish. Oltinchi, burniga yoki quloqqa dori temitish, tomirga quvvat o'kollarini soldirish. Ammo davolanish maqsadi bilan badanning qaysi bir yeriga silingan normal o'kollar ro'zani buzmaydi. 7. İxtiyorsiz holda galdan qor, yomg'ir yoki suvning o'tib ketishi. 564-savol. Ro'zada esida yo'q bir narsa yeb ichib qo'ysa, ro'za buzilamdi? Javob. Ro'za tutgan kishi esida yo'q holda bir narsa yeb solsa yoki ichib solsa, esiga kelgan hamon to'xtab olsa, uning ro'zasi buzilmaydi. Ammo baribir buzildi degan e'tiqod bilan yeyishga davom qilsa buziladi. Ro'zaning turlari. 565-savol. Dinimizda qancha turlik ro'za bor? Javob. Dinimizda 6 turlik ro'za bo'lib, ular farz, vojib, sunnat, mustahab, harom, makruh va nafl ro'zalardir. 566-savol. Farz ro'zalar qaysilar? Javob. Farz ro'zalar tuvandikilar. 1. Ramazon oyining ro'zasi. 2. Kaforatning ro'zasi. 3. Ramazonda tutilmagan ro'zalarning qazosi. 567-savol. Vojib ro'zalar qaysilar? Javob. Vojib ro'zalar tuvandikilar. 1. Tutib buzib o'tgan sunnat yoki mustahab ro'zalarning qazosi. 2. Tutaman deb atayotganlik sababi bilan ustiga yuklangan ro'za. 568-savol. Sunnat bo'lgan ro'zalar qaysilar? Javob. Sunnat bo'lgan ro'zalar 3 bo'lib, ular tuvandikilar. 1. Qamariya oylaridan Muharram 1-oyning 9-10 kunlari yoki 10 va 11 kunlari ro'za tutish. 2. Haj faoliyatida bo'lmaganlarning Arafat kunida 1 kun ro'za tutishi. 3. Shavvol oyidan 6 kun ro'za tutish. 569-savol. Mustahab ro'zalar qaysilar? Javob. Mustahab ro'zalar tuvandikilar. 1. Shanba va payshanba kunlarida. 2. Qamariya oylaridan har oyning 13, 14, 15 kunlarida. 3. Şaban oyida xohlagancha ro'za tutish mustahabdir. 570-savol. Qaysi kunlarda ro'za tutish harom bo'ladi? Javob. Tuvandagi kunlarda ro'za tutish harom bo'ladi. 1. Ro'za itning 1-kuni. 2. Qurbon itning 1-kunidan 4-kunigacha bo'lgan it kunlarida ro'za tutish haromdir. Chunki musulmonlar bu bayram kunlarida ro'za tutmasdan og'zini ochiq qo'yib et qilishga buyurilgan. 571-savol. Qaysi kunlarda ro'za tutish makruh bo'ladi? Javob. Tuvandagi kunlarda ro'za tutish makruh bo'ladi. 1. Nafl ro'za tutmoqchi bo'lgan kishining juma kunida ayrim bu kunda ro'za tutishi makruhdir. Juma kunida ro'za tutmoqchi bo'lgan kishi uningga payshanbani yoki shanbani qo'shib tutishi lozim. 2. Ashura kunida ro'za tutmoqchi bo'lgan kishining Ashura kunini yolg'iz tutishi makruhdir. Sunnat
onun oldidan yoki keynidan bir kunni qo'shib tutishdir. 572 savol. Ashura kuni degan qaysi kun? Javob. Ashura kuni qamariya oylardan Muharram 1-oyning 10-kunidir. 573 savol. Nafl ro'zalar qaysi vaqtlarda tutiladi? Javob. Nafla ixtiyoriy ro'zalarni tutishning belgilik vaqtlari yo'q. Ro'za tutish harom yoki makruh bo'lgan kunlarning sirtida yilning qaysi bir kunlarida nafl ro'zalarni tutishga bo'ladi. Ramzan oyining ulug'ligi. 574-savol. Ramzan oyi nima uchun shuncha ulug' oy? Javob. Ramzan oyi nurg'ulg'an fazilatlari va ortiqchiliklari sababli butun oylardan ulug' hisoblanadi. Bu oyning ulug'ligi buni sabablardan. 1. Ramzan oyi Qur'on Karim Muhammad alayhisalomga tushishga boshlagan oydir. 2. Ramzan oyi qadr kechasi bilan sharaflangan oydir. 3. Ramzan oyi ibodatga berilish oyidir. 4. Ramzan o'zini savrchanlikqa chiniqtirish oyidir. 5. Ramzan oyi duolar ijobat bo'ladigan oydir. 6. Ramzan oyida qilingan umra payg'ambar alayhissalom bilan birga qilingan hajiga tengdir. Ramzan oyidagi eng fazilatli vaqtlar. 575-savol. Ramzandagi eng fazilatli kunlar qaysilar? Javob. Ramzandagi eng fazilatli kunlar Ramzanning oxirgi 10 kuni bo'lib, 1000 oydan ulug' va sharafli bo'lgan qadr kechasi bu kunlarda tepiladi. Ro'za tutmaslikka ruxsat qilinganlar. 576-savol. Ramzan ro'zasi kimlardan kechirim qilinadi? Javob. Ramzanda ro'za tutmaslikka ruxsat qilingan tövəndəki shaxslar. 1. Ig'ir oyoq yoki bola emitgan ayollar agar ro'za tutsa o'ziga yoki buviqiga ziyo yetadigan bo'lsa. 2. Ro'zaga bardoshlik berolmaydigan ig'ir kasallar. 3. Yashinib qolganlikdan ro'za tutolmaydigan kishilar. 4. Musofirlar. 5. Urush maydonidagi askarlar. 6. Boshqasi tarafidan agar ro'za tutsa jiniga daxl tarz yetadigan shaklda tahdidga uchirganlar. Ro'zaning fidyasi. 577-savol. Ramzanda ro'za tutmaganlar qanday qiladi? Javob. Ig'ir oyoq yoki bola emitganlik yoki kasallik, musofirlik va yoki urush maydonida bo'lganlik, tahdidga uchirganlik sababli Ramzanda ro'za tutmaganlar boshqa vaqtlarda bir kunga bir kunning qazosini tutadi. Ammo yashinib qolganlikdan yoki kasallikdan zodi ro'za tutolmaganlar tutilmagan ro'zalari uchun fidya beradi. 578-savol. Fidya degan nima va miqdori qanchalik? Javob. Fidya qilinmagan ibodat badaliga faqirlarga beriladigan sadaqa. Yashinib qolganlik yoki kasallik tufayli Ramzan ro'zasini tutolmaganlar tutilmagan ro'zaning har bir kuni uchun bir faqir to'yg'idek tamoq berdi. 579-savol. Tutalmagan ro'zasi qolgan holda o'lgan kishi uchun fidya basi bo'lamdi? Javob. Bundaq kishining tutalmagan har bir kunlik ro'zasi uchun bir faqir to'yg'idek miqdorda sadaqa basi bo'ladi. 580-savol. Kasallik yoki safarda bo'lganlik sababdan ro'za tutalmasdan o'lgan kishi uchun nima qilish kerak? Javob. Kasallik yoki safarda bo'lganlik sababidan tutalmagan ro'zasining qazosini tutib bo'g'ichilik o'lib ketgan kishi uchun ro'za tutish yoki fidya berish lozim kelmaydi. Agar boshqa sabablar bilan Ramzonning ba'zi kunlarida ro'za tutmagan bo'lib, uning qazosini tutib bo'g'ichilik o'lib ketgan va varislariga fidya berishni vasiyat qilgan bo'lsa, uning varislari uning qoldirgan merosidan 3dan 1dan ko'p bo'lmaslik sharti bilan uning tutalmagan har bir kuni uchun bir faqir to'yg'idek miqdorda fidya berdi. Fidya sadaqasi, sadaqai fitri. Sadaqai fitri va uning ahkomlari. 581-savol. Fitr sadaqasi degan nima? Javob. Fitr sadaqasi yoki sadaqai fitri Ramzon ro'zasi va hid xushalliqi sababi bilan faqirlarga berish belgilangan sadaqa bo'lib, xuddi namozning nuqsonlarini sajda sahvi to'liqlagandek, fitr sadaqasi Ramzon ro'zasini tutish jarayonidagi nuqsonlarni to'liqlaydi. Fitr sadaqasi berish vojib bo'lganlar. 582-savol. Fitr sadaqasini kimlar beradi? Javob. Fitr sadaqasini berish mayli cho'ng bo'lsin, mayli amdili tug'ilgan buvoq bo'lsin, mayli boy bo'lsin, mayli kambag'al bo'lsin, har qanday musulmonning ustiga vojibdir. Musulmon odam bu sadaqani o'zi va o'zining kafolatidagi oila a'zolari, ota-onasi qatorliq har bir kishi uchun beradi.
Fitr sadiqasini berish vaqti. 583 savol. Fitr sadiqasi qachon beriladi? Javob. Fitr sadiqasi ro'za hitning birinchi kuni atdigini tong etishi bilan vojib bo'ladi. Uni hit namozga berishdan burun berish afzal. Hit kunlari ichida bersimi yoki Ramazon ichida bervassimi bo'ladi. 584 savol. Fitr sadiqasining miqdori qanchalik? Javob. Fitr sadiqasining miqdori yarim sa. Sa qadimgi o'lchamlardan bo'lib, Hanafiy mazhabiga ko'ra 1 sa 3 kilo 250 gramga teng. 1 kilo 625 gram bug'doyning o'zi yoki xalq pulidagi qimmatidir. Fitr sadiqasi beradiganlar. 585-savol. Fitr sadiqasi kimlarga beriladi? Javob. Fitr sadiqasi zakat elishi durust bo'lgan kishilarga beriladi. 586-savol. Fitr sadiqasini bermagan kishining ro'zasi qanday bo'ladi? Javob. Fitr sadiqasi ro'zadan ayrim bir ibodat bo'lib, fitr sadiqasi bermagan kishining tutgan ro'zasi durust, biroq fitr sadiqasini ado qilmaguncha bu sadiqa o kishining ustida qarz bo'lib qoladi. Tutgan ro'zasiga daxli yetmaydi. E'tikof va uning ahkomlari. 587-savol. E'tikof degan nima? Javob. E'tikof Alloh taologa ibodat qilish niyati bilan ro'za tutgan holatda masjidda o'ltirish demakdir. 588-savol. E'tikof qilishning hukmi nima? Javob. E'tikof ikki turlik bo'lib, biri sunnat, yana biri vojib bo'lgan e'tikofdir. Birinchi, Payg'ambar alayhisalomning iziga varislik qilib, Alloh taoloning roziligiga erish maqsadi bilan qilinadigan e'tikof sunnat bo'lgan e'tikofdir. Ikkinchi, e'tikof qilishni niyat qilib otib sababdan vojib bo'ladigan e'tikofdir. 589-savol. E'tikof qachon qilinadi? Javob. Qaysi bir vaqtda e'tikof qilish sunnatdir. Ramazonning oxirgi 10 kunida e'tikof qilish ta'kidlik sunnat bo'lib, uning savobi nihoyat ko'pdir. Payg'ambar alayhisalom uni hech tark etmagan. E'tikofning shartlari. 590-savol. E'tikofning shartlari qaysilar? Javob. E'tikofning shartlari tövandikcha. 1. E'tikofni niyat qilish. 2. Erlarning masjidda o'ltirishi, ayollarning uyida o'ltirishi. 3. Ayollarning hayz va nafoslardan pok bo'lishi. 4. O'zrisiz masjiddan chiqmaslik. Ro'zaga munosabatlik savol-javoblar. 591-savol. Ramazon ro'zasining va boshqa ibodatlarning niyatini og'iz bilan aytish shartmi? Javob. Qandoqli bir ibodat uchun niyatni og'iz orqali ifodalash shart emas, balki ko'nglida niyat qilish yetarlidir. 592-savol. Intayin oz miqdorda bir narsa yeyish bilan ro'za buzilamdi? Javob. Oz miqdorda bir narsa yeyish bilanmi, hatto bir dona noqut yoki bir tomchi yomg'ir suyining goldan o'tib ketishi bilanmi ro'za buziladi. 593-savol. Ro'za tutgan kishining og'ziga chivin yoki chang to'zon kirib ketsa ro'zasi buzilamdi? Javob. Ro'za tutgan kishining og'ziga chivin yoki chang to'zon kirib ketib, hatto gelidan o'tib ketsimi, uning ro'zasi buzilmaydi. Ammo ushshaq tosh yoki kichik chalmachaqliq narsalarni yutib sog'an kishining ro'zasi buziladi va uningga bir kunlik qazo lozim bo'ladi. 594-savol. Ro'za tutayotgan kunlarda o'ziga attir chechish yoki gullarni purash bilan ro'za buzilamdi? Javob. Ro'za tutayotgan kunlarda o'ziga attir chechish yoki gullarni purash bilan ro'za buzilmaydi. 595-savol. Ramazon kunduzida ehtilom bo'lib qolgan kishining ro'zasi buzilamdi? Javob. Ramazon kunduzida ixtiyorsiz holda ehtilom bo'lib qolgan kishining ro'zasi buzilmaydi. Uningga g'usl qilish farz bo'ladi. İftardan burun g'usl qilsa ro'zasi buzilmaydi. 596-savol. Ramazon ro'zasini tutish kunining davlat tarafidan belgilanishi shartmi? Javob. Ro'za tutish kunining davlat tarafidan belgilanishi shart emas, balki oyni ko'rgan kishining ro'za tutishi farzdir. 597-savol. Ramazon kunduzida qon oldirgan kishining ro'zasi buzilamdi? Javob. Ramazon kunduzida qaysi bir sabab bilan qon oldirgan kishining ro'zasi buzilmaydi. 598-savol. Oylik odati ichidagi yoki tug'utliq ayollar ro'za tutsa bo'lamdi? Javob. Oylik odati ichidagi yoki tug'utliqning qinidan texib poklanib bo'lmagan ayollarning ro'za tutishi joiz emas. Tutgan taqdirdami hisoblanmaydi. 599-savol. Ramazon kunduzda hayz ko'rgan yoki tuqqan ayolning ro'zasi buzilamdi? Javob.
Ramzan kunduzda ayzi ko'rgan yoki tuqqan ayollarning ro'zasi buziladi, ular keyin qazosini tutadi. 600-savol. Suhurluq yeyotgan vaqtda bomdodga azon o'qisa nima qilish kerak? Javob. Suhurluq yeyotgan vaqtda bomdodga azon o'qilgan bo'lsa, hamon yeyishni to'xtatish kerak. Biroq tutgan ro'za durust bo'ladi. 601-savol. Junubat bilan ro'za tutish durustmi? Javob. Junubat ya'ni g'usl kerak qiladigan holatdan pok bo'lish namoz uchun shart, ammo ro'za tutish uchun shart emas. Shunga junubat bilan ro'za tutish durustdir. 602-savol. Ro'za tutmaslikqa ruxsat qilingan kasal qanday kasal? Javob. Ro'za tutmaslikqa ruxsat qilingan kasalning odatdagi bosh og'riqi, tish og'riqi va ko'z og'riqiga o'xshagan yenik kasallardan bo'lmasdan, balki ro'za tutsa texmo ig'irlashib ketish ehtimoli kuchli bo'lgan ig'ir kasallardan bo'lishi shart. 603-savol. Kafarat qaysi turdagi ro'zni buzg'anga keladi? Javob. Kafarat faqat Ramzonning ro'zasini qasddan buzganlik uchun lozim keladi. Ammo kafarat ro'zasini qazo va nafl ro'zalarni buzganlarga kafarat lozim kelmaydi. 604-savol. Nafli uchun ro'za tutish, uni buzgan kishi uchun uning qazosini tutish kerakmi? Javob. Sunnat yoki nafl ro'zalarni tutib, qaysi bir sabab bilan buzayotgan kishi uchun Hanafi mazhabiga ko'ra qazo lozim keladi. Ammo Shafiy, Maliki va Hanbali qatorliq 3 mazhabga ko'ra bu ro'zalar ixtiyoriy ro'zalar bo'lganlikdan buzayotganga qazo lozim kelmaydi. Hozirgi zamon ulamolari bu masalada bu 3 mazhabning ra'yini kuchli sanaydi. 605-savol. O'zining tukurugini yutish bilan ro'za buzilamda? Javob. Ro'za tutgan kishining kunduzda o'z tukurugini yutishi bilan ro'zasi buzilmaydi. 606-savol. Ro'za tutgan kishining kunduzda ko'zga surma tortishi va dori temitishi bilan ro'za buzilamda? Javob. Ro'za tutgan kishining kunduzda ko'zga surma tortishi va dori temitishi bilan ro'za buzilmaydi. 607-savol. Qaysi organga dori qo'yish bilan ro'za buziladi? Javob. Ro'za tutgan kishining kunduzda eg'iziga yoki burniga va yoki quloqiga dori temitishi bilan uning ro'zasi buziladi. Shuningdek, ikki avrat a'zosiga dori qo'yish bilan ro'zasi buziladi. Haj va umra. 608-savol. Haj qanday ibodat? Javob. Haj Baytullohni, Allohning uyi bo'lgan Ka'bani ziyorat qilish niyati bilan Makkaga berib, Zulhijja oyida ado qilinadigan iqtisodiy va jismoniy ibodat bo'lib, qudrati yetgan kishining umri ichida bir qatim ado qilish farzdir. 609-savol. Haj qachon farz bo'lgan? Javob. Hajning farz qilingan yili to'g'riliq islom ulamolari o'rtasida ixtilof bor. Eng ishonchli qarash Haj Hijriyaning 9-yili farz qilingan degan qarashdir. Haj farz bo'lgan kishilar. 610-savol. Hajning farz bo'lishining shartlari qaysilar? Javob. Birovga hajning farz bo'lishining shartlari tuvandikicha. 1. Musulmon bo'lish, 2. aql o'shi joyida bo'lish, 3. balog'atga yetgan bo'lish, 4. haj qilishga qodir bo'lishdan iborat. 611-savol. Haj qilishga qodir bo'lish deganning ma'nosi nima? Javob. Birovning haj qilishga qodir bo'lib, uningga haj farzining yuklanishi uchun uning haj chiqimlariga, hajga berib kelguncha uyda qolgan bola chaqalarining butun chiqimlariga yetkudek iqtisodga ega bo'lishi, tenining saq bo'lishi, haj yo'lining xotirjam va ochiq bo'lishi, o'zi ham mol mulki ziyonga uchirmaydigan bo'lishi, ham qarzdor bo'lmasligi shartdir. Hajga berishdan burun qilishga tegishli ishlar. 612-savol. Hajga berishdan burun qiladigan ishlar qaysilar? Javob. Haj yoki umra safariga otlanmoqchi bo'lganlar tuvandikilarni qiladi. 1. Haj yoki umra qilmoqchi bo'lgan odamning bu ibodatlar bilan faqat Alloh taolaning roziligiga erishishni maqsad va g'oya qilishi. 2. Bola chaqalarga shariat ahkomlariga rioya qilish, Alloh taolo buyurganlarni to'liq o'rindash va to'sqanlarni tark etish haqida vasiyat qilish. 3. Ustida qarz bos to'lab, haq egisi bilan rozilashishi, bola chaqalari va urug' tuqqanlari bilan chiroyli qo'shilishi. Boshqalardan elishi bo'lsa, bola chaqalarga yezib va guvohchilarni guvoh qilib qoldirishi, vasiyatlari bo'lsa qilib olishi. 4. Haj va umr qilishning qoida tartiblarini yaxshi o'rganish, haj qo'llanmasidan birini butun safar bo'yicha o'ziga amroh qilishi. 5.
Haramga berib kelgichilik barliq chiqimlar uchun halol pul ishlatilishi. 7. Bütün safari ichida tozlikqa, pokizlikqa zo'r ahamiyat berishi. 8. Haj safari jarayonida taqvolik bilan ish ko'rib, dunyoning har qaysi joylaridan kelgan musulmon qarindoshlardan ulgu elishi va o'zining go'zal axloqi bilan ularga ulgu bo'lishi. Hajning turlari. 613-savol. Hajning turlari qancha? Javob. Haj 3 turlik bo'lib, ular haj ifrat, haj tamattu va haj qirondir. 614-savol. Haj ifrat degan nima? Javob. Haj ifrat yakka haj degan ma'noda bo'lib, haj oylarida umr qilmasdan faqat hajni niyat qilib ihrom bog'lash bilan qilinadigan hajdir. 615-savol. Haj tamattu degan nima? Javob. Haj tamattu bahramon haj degan ma'noda bo'lib, haj oylarida haj bilan umr ikkisini ayrim-ayrim ihrom bog'lash bilan ado qilinadigan hajdir. 616-savol. Haj qiron degan nima? Javob. Haj qiron degan ulanma haj degan ma'noda bo'lib, haj bilan umr ikkisini ado qilishni niyat qilgan holda ihrom bog'lagan shu ihrom bilan avval umra, ondan haj faoliyatlari ado qilinadigan hajdir. Askartish. Har ifrat qiluvchilarga qurbonlik qilish vojib emas. Ammo haj tamattu va haj qiron qiluvchilarga qurbonlik qilish vojibdir. Hajning farz, vojib va sunnatlari. 617-savol. Hajning farzlari qancha? Javob. Hajning farzlari 3 bo'lib, ular tuvandikicha. 1. Haj qilishni niyat qilib ihrom bog'lash. 2. Arafat turish. 3. Ka'bani 7 qitim tavob qilish. Bu tavob ifoda deb ataladi. Askartish. Farz ismini olgan ishlardan birasining qasddan yoki savallikdan tark qilinishi bilan qilingan haj bekor bo'ladi. Bu ahvolda hajini yana bir yil qaytadan qilishga to'g'ri keladi. 618-savol. Hajining vojiblari qaysilar? Javob. Hajining vojiblari 7 bo'lib, ular tuvandikicha. 1. Miqot. Ihrom bog'lashga belgilangan o'rindan ihrom bog'lash. 2. Safa bilan Marva orasida sa'i qilish, ya'ni mengish. Safadan Marvaga bir qitim berish, bir sa'i. Marvadan Safaga berish yana bir sa'i hisoblanadi. 3. Muzdalifada az vaqt bo'lsa-mu turish, ammo bir kecha qo'nish sunnat. 4. Shaytonga tosh etish. 5. Boshni tushirish yoki chashni qisqartish. 6. Qurbonlik qilish. 7. Haramdan ayrilish oldida vido tavofini qilish. Askartish. Vojib ismini olgan ishlardan birasi qasddan yoki savallikdan tark qilinsa haj buzilmaydi. Biroq bir qo'y qurbonlik qilib, uning go'shidan yemasdan hammasini Makkada kambag'allarga tarqitib berish. Uningga qudrati yetmasa, haj kunlarida 7 kundan burun 3 kun, yurtiga qaytgandan keyin 7 kun, jami 10 kun ro'za tutish bilan nuqson to'liqlanadi. 619-savol. Hajining sunnatlari qaysilar? Javob. Hajining sunnatlari tuvandikicha. 1. Ihrom bog'lashdan avval yuyinish. 2. Ihromlik uchun 2 parcha oq, yangi va yuyilgan pokiz material ishlatilish. 3. Ihrom bog'lab bo'lib 2 rakat namoz o'qish. 4. Ihrom bog'lagandan keyin labbayka duosini aytish. 5. Makkaga yetib kelgan hamon Ka'bani tavob qilish. 6. Zulhijja oyining 11, 12 va 13 kunlari Minoda qo'nish. Muloyiza. Yuqorqi 3 kunda Minoda kechining yarmichilik bo'lsa-mu qo'nish Hanafi mazhabida ta'kidlik sunnatdir. Ammo Shafiy, Maliki va Hanbali mazhablarida vojibdir. Buningga binoan Minoda qo'nmagan kishiga bir qo'y qon keladi. Uni bo'g'izlab Makkaning yo'qsillariga tarqitib berish belgilanadi. Askartish. Hajning sunnatlari hajning kamolati uchun intayin muhim bo'lgan ishlar bo'lib, sunnat amallariga ahamiyat berish nihoyatda muhimdir. Ammo sunnat deyilgan ishlarning birasini yoki hammasini qasddan yoki savallikdan tark etish bilan hajining ado tepishiga ta'sir etmaydi. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Ihrom va uning ahkomlari. Ihrom ichida cheklangan ishlar. 620-savol. Ihrom bog'lagan kishi uchun cheklangan ishlar qaysilar? Javob. Ihromda cheklangan ishlar monolar. 1. Haj yoki umri uchun ihrom bog'lagandan keyin chosh yoki qo'ltiq tuklarini va tirnoqlarini elish.
Ammo ixtiyorsiz tushib ketsa va yoki esida yo'q elib tashlasa hech vaqasi yo'q. Ikkinchi, badaniga yoki ikramga, ayollar kiyimlariga har qanday attir va xushbaroq narsalarni chechish yoki surtish. Uchinchi, erlarning kiyim shaklida tikilgan narsalarni kiyishi, ayol har qanday kishining qo'llariga palay kiyib olishi. To'rtinchi, nikohlanish yoki boshqalarning nikohini qilish. Beshinchi, jinsiy munosabat o'tkazish. Oltinchi, quruqliq hayvonlardan har qanday bir jonliqni o'ldirish. Ammo yilon, chayon, seriq chashqan, qog'a, ishlaydigan g'aljir it, cho'shqa, pasha, qo'ng'iz va kishilarga arziyat beradigan har qanday hayvon va hasharotlarni ikrom ichida bo'lsa-mu o'ldirishga bo'ladi. 7. Boshqalar bilan jidallashish, urushish, tillashish va har qanday bir gunohni sodir qilish. 8. Erlarning beshini, ayollarning yuzini yo'g'ib olishi. Ammo ayollar yot erlar bor joydan o'tganda ulardan jamolini qochirish uchun yuzini yo'g'ib olsa bo'ladi. Bu cheklangan ishlar qatoriga kirmaydi. Cheklangan ishlarning jazosi va miqdori. 621-savol. Ikromda cheklangan ishlarni qilgan kishi nima qilish kerak? Javob. Ikromda cheklangan ishlarning birasini sodir qilgan kishining ahvoli mundaq 3 turlik bo'ladi. 1. Ikromda cheklangan jinsiy munosabatdan boshqa ishlarning birasini sodir qilgan kishi uni bilmaganlikdan yoki unutib qolganlikdan va yoki zo'rlanganlikdan sodir qilgan bo'lsa, u kechirim qilinadi. Gunoh bo'lmaydi, jazo kelmaydi. 2. Agar yuqorqilardan birasini ehtiyot yuzdan bilib turib qolgan bo'lsa, gunohkor bo'lmaydi, ammo jazo keladi. 3. Agar yuqorqilardan birasini o'zrsiz va ehtiyotsiz turib sodir qilgan bo'lsa, gunohkor bo'ladi va jazo keladi. 622-savol. Jazo miqdori qanchalik bo'ladi? Javob. Jazo miqdori mundaq 3 turlik bo'ladi. 1. Ikrom ichida cheklangan ishlarni sodir qilganlikning jazosi chosh yoki qo'ltiqning tuklarini elish, tirnoq elish, xushbo'y qo'llanish, qo'llarga palay kiyish, erlarning tikilgan narsa kiyishi, beshini yo'gishi, ayollarning sababsiz yuzini yo'gib olishi va ayolning jinsiy havasini qo'zg'aydigan harakatlarni qilish qatorliq ishlardan birasini sodir qilgan kishi tövəndəki 3 xil jazoning birini tanlaydi. 1. Arqa-arqadan yoki ara berib 3 kun roza tutish. 2. 6 peqirni bir qitim g'izolandirish. 3. Bir qo'y qurbonlik qilib go'shtidan o'zi yemasdan Makkaning fuqarolariga tarqitib berish. Bu xil jazo dam deb ataladi. 2. Ikrom ichida turib jinsiy munosabat o'tkazganning jazosi. Ikromdan chiqmay turib jinsiy munosabat o'tkazgan kishining qilgan hajjisi buziladi. Uni keyingi yillarda qayta qilishi lozim keladi. Ammo ikromdan chiqib bo'lgan bo'lsa-mu, farz tavob bilan sayi qilishdan burun jinsiy munosabat o'tkazgan kishining hajjisi buzilmaydi. Faqat qurbonlikqa yaraydigan mollardan biri qo'y yoki biri o'shga qurbonlik qilish va yoki haj kunlarida 3 kun, yurtiga qaytgandan keyin 7 kun, jami 10 kun roza tutish bilan hajjisi to'liqlanadi. 3. Quruqliq hayvonlardan biri jonliqni o'ldirganning jazosi mundaq 2 turlik bo'ladi. 1. O'ltirgan narsasi chorva mollarga o'xshash qimmatini bog'liqli bo'ladigan narsa bo'lsa, jazosi tuvandagi 3 ishning birisini qilish bilan ado topadi. 1. O'ltirgan narsaning qimmatiga tushliq bir mol, masalan bir kiyini o'ltirib qo'ygan bo'lsa bir qo'y, to'gi qushidan birini o'ltirib qo'ygan bo'lsa bir kala elib qurbonlik qilib, haramdagi peqirlarga tarqitib berish. 2. Yoki o'ltirgan narsaning qimmatiga taom elib, Makkadagi peqirlarning har biriga yerimsa 1625 gramdan tarqitib berish yoki qimmatini berish. 3. Yoki har bir peqirga berilgan taomning o'rniga bir kundan hisoblab roza tutish. Ikkinchisi, o'ltirgan narsa chekatkiga o'xshash o'qishni topqili bo'ladigan jonliq bo'lsa, tuvandagi 2 ishning birini qilish lozim keladi. 1. O'ltirgan narsaning qimmatini hisoblab uningga taom yoki bug'doy elib Makkadagi peqirlarning har biriga yarim sodan tarqitib berish yoki qimmatini berish. 2. Yoki har bir peqirga beradigan taom o'rniga bir kundan roza tutish. Askartish. Jonliqni o'ltirgan kishining uzrisi qabul qilinmaydi. Mayli qasddan o'ltirgan bo'lsin, mayli esida yo'q yoki bilmasdan o'ltirgan bo'lsin, har holda uning jazosini to'laydi. Jinsiy munosabat o'tkazganlarmi shundoq. Ikrom ichida ruxsat qilingan ishlar. 623-savol.
Ehram ichida ruxsat qilingan ishlar qaysilar? Javob. Ehram ichida ruxsat qilingan ishlar tuvandikilar. Birinchi yuyinish, ikkinchi ehramni almashtirish va yoki yuyish, uchinchi puroqsiz surma tortish, to'rtinchi qo'lga soat selish, beshinchi belgi kamar yoki hamyon tikilgan bo'lsa-mu taqash, oltinchi qo'lga uzuk selish, yettinchi boshni yoki badanning qaysi bir yerini qashlash, tatlash, uvlash, sakkizinchi xushpuroqsiz normal sopullarni ishiltish. Haj va umrda ayollarga xos ahkomlar. 627 savol. Haj yoki umr qilishda ayollarga xos ahkomlar qaysilar? Javob. Ayollarga xos ahkomlar tövandagi ishlardir. Birinchi, ayollar haj safarida eri yoki mahram tuqqanining hamroh bo'lishiga ehtiyojlidir. Ikkinchi, ayollar ehrom bog'laganda erlarning aksicha tikilgan kiyimlarni kiyadi. Uchinchi, ayollar tavob va sa'iy qilish ishlarida bir xil ma'noda. Erlarga o'xshash tavobning oldingi uchida tezroq mangmaydi va Safa bilan Marva o'rtasidagi ikki yeshil chiroq orasida yugurmaydi. 4. Ayollar ihromdan chiqqanda beshini tushirmaydi, balki har bir chechining uchidan bir oz miqdorni kesadi. 5. Ayollar labbaykini ovozli o'qimaydi. 6. Ayollar Hajaral Aswadning yeniga qolgan vaqtda bormaydi. Faqat erlardan xoli bo'lgan maxsus vaqtlarda libosi bo'ladi. 7. Ayollar ehrom bog'laganda erlarning aksicha beshini yo'gaydi. 8. Odat ko'rish, hayz yoki bo'shinish ayollarning ehrom bog'lanishi uchun to'sqin bo'lolmaydi. Haj faoliyatining tartibi. 625-savol. Haj faoliyati qanday ilib beriladi? Javob. Haj faoliyatlari tovandikicha ilib beriladi. 1. Zulhijja oyining 8-kuni tarviya kuni turgan yerimizdan ehrom bog'laymiz. Ehrom bog'lashni 9-kuni Arafatda bo'ladigan kungacha kechiktirish kun bo'ladi. Biroq bunda qilish sunnatga xilof ish. Ehrom bog'lashdan avval g'usl qilamiz va imkoniyatimiz bo'lsa badanimizga xushbo'y buyumlarni chachimiz. Ondan ey Alloh, haj qilish uchun hozir bo'ldim deb niyat qilib ehromlikni kiyimiz. 2. Ondan Minoga chiqamiz. Minoda peshin, asr, sham va xuftan namozlarini o'z vaqtida o'qiymiz. Faqat peshin, asr va xuftan namozlarining farzlarini qasr 4 rakatni 2 rakat qilib o'qiymiz. Ammo sham aslidagisi bo'yicha 3 rakat qilib o'qiladi. Chunki 3 rakatlik namoz qasr qilinmaydi. 3. Zulhijjaning 9-kuni kun chiqqandan keyin Arafatga qarab yuramiz. Arafatga yetib borganda Arafat chegarasining ichiga to'liq kirib bo'lgan yoki bo'lmaganligimizni aniq bilishimiz lozim. Chunki Arafatning chegarasining sirtida turgan kishining qilgan hajjisi qabul qilinmaydi. Chunki bundaq kishi Arafatda turgan bo'lmaydi. 4. Arafatda Qur'on tilovat qilish, duo, takbir, Allohni ulug'lash, tasbih, Allohni pok deb ta'riflash, tahlil, Allohning yagona ekanligini aytish va istig'for, gunohlarga tavba qilib Allohdan kechirim so'rash qatorliq ibodatlar bilan ko'p mashg'ul bo'lamiz. 5. Arafatda peshin bilan asrni peshin vaqtida 2 rakatdan qilib, bir azon, 2 takbir bilan jamoat bo'lib, orqa-orqadan bir vaqtda o'qiymiz. 6. Quyosh potgandan keyin tamkinlik bilan yugurmasdan talbiya o'qigan holda Muzdalifaga qarab yo'l olamiz. Yo'lda yurganda boshqalarga azor beradigan, ularni qistab qo'yadigan, putlarga dastlab qo'yadigan ishlardan saqlanishimiz lozim. Chunki bularning hammasi ibodat. Ibodat boshqalarga azor berish bilan qilinmaydi. 7. Muzdalifaga yetib borgandan keyin shom bilan xuftan namozlarini bir azon, 2 takbir bilan jamoat bo'lib orqa-orqadan bir vaqtda o'qiymiz. Xuftan qasr qilinib 2 rakat o'qiladi, ammo shom to'liq o'qiladi. 8. Muzdalifada bir qancha minut bo'lsa-mu turish bilan vojib ado bo'ladi. Biroq adisi quyosh to'liq chiqib bo'g'ichilik Muzdalifada qo'nish sunnatdir. Bu bir kechilik qo'nish jarayonida duo va boshqa ibodatlar bilan ko'p mashg'ul bo'lamiz. Shaytonga otadigan toshlarni Muzdalifada yig'ishga bo'lgandek, qaysi bir joydan yig'ishmi joizdir. Ojiz yashangan ayollar bilan bolalarning Muzdalifada kechining 20ga qadar qo'nib ketib qolishga ruxsat bordir. 9. Zulhijjaning 10-kuni hit kuni quyosh ko'tarilgandan keyin Minoga qarab talbiya o'qigan holda yo'lga chiqamiz. Minoga yetib kelgandan keyin cho'ng shayton uchun
nishoni qilingan joyga berib talbiyani to'xtatamiz va shaytonga 7 tal tosh otamiz. Har bir toshni otganda Allohu akbar deb takbir aytamiz. 10. Shaytonga tosh etib bo'lgandan keyin qurbonlik qilamiz. Qurbonlikning go'shidan o'zimizmi yesak bo'ladi, qolganlarini peqirlarga tarqitib beramiz. 11. Qurbonlikni qilib bo'lgandan keyin chechimizni tushiramiz yoki qisqartamiz. Chashni tushirish qisqartishdan afzaldir. Ammo ayollar har bir chechining uchidan 1 santimetr miqdorda kesadi. Shuningdan keyin ehramdan chiqib, odatki kiyimlarimizni kiyamiz. Ehramdan chiqqandan keyin ehram ichida ma'ni qilingan ishlardan jinsiy munosabat o'tkazishdan boshqa hammasini qilishga bo'ladi. 12. Ehramdan chiqib bo'lgandan keyin Makkaga qarab yo'l olamiz. Masjidi Haramga yetib kelganda Ka'bani tavob qilamiz. Bu tavob ifoda, farz tavob deb ataladi. Tavobdan keyin imkoniyat bo'lsa maqomi Ibrohimning orqasiga o'tib 2 rakat namoz o'qiymiz. Agar haram qistilangu bo'lsa, bu namozni haramning qaysi bir yerda turib o'qisak bo'laveradi. Balki bunda qilish o'zimizning salomatligi va boshqalarning azorga uchirmasligi uchun eng afzaldir. Ondan Safa bilan Marvani sa'i qilamiz. Haj tamattu qilganlar yoki tavob qudum haramga qadam besish tavobini qilmaganlarning sa'ini shu kuni, ya'ni Hijning 1-kuni vaqtida qilishi lozim. Ammo haj qiron yoki haj ifrat qilganlarning Safa bilan Marva orasida sa'i qilish ishini keyingi kunlargacha kechiktirishi joizdir. 13. Haramda tavob bilan sa'ini tugatib bo'lgandan keyin shu kuni Minoga qaytamiz va Minoda Zulhajjining 11, 12 va 13 kechalari qonimiz. Bu kunlar tashrih kunlari deb ataladi. Ish oldirash bo'lganlar 2 kecha qoniblar 12 kuni kun peshindan avval qaytib kelsimi bo'ladi. Ammo Minoda 3 kecha qonish afzaldir. 14. Minoda 3 kun qonish jarayonida peshin, asr va xuftan namozlarining farzlarini qasr qilib o'z vaqtlarida o'qiymiz. Her günü 3 şeytanның her biriga 7 taldan taş atımız. Bu kunlardagi taş etiş kichik şeytandan başlanıp cho'ng şeytanda oxirlashadi. 3 şeytanның her biriga taş etishda Allahu akbar deb aytiladi. Birinchi va ikkinchi şeytanga taş etilib bo'lgandan keyin imkoniyat bo'lsa qibliga oldimizni qilib, qo'limizni ko'tarib duo qilib turamiz. Ammo cho'ng şeytanga taş atganda her bir taş bilan takbir etib to'xtamasdan qaytib ketamiz. Şunun bilan haj faoliyati tamomlangan bo'ladi. Hojilar yurtiga qaytishdan ilgari vida tavaf qilib haram bilan xo'shlashadi. Ömür faoliyatining tartibi. 626-savol. Ömür qandoq ibodat? Javob. Ömür Baytullohni ziyorat qilish degan ma'noda bo'lib, ömür qilish sunnatdir. Ömrini yilning qaysi bir oylari va kunlarida qilishga bo'ladi. 627-savol. Ömür qandoq qilinadi? Javob. Ömrü tövəndikirək qılınıdı. 1. Ömür qilishni niyat qilib ihram bağlash. 2. Ka'bani 7 qitim tavob qilish. 3. Safa bilan Marvani 7 qitim sa'i qilish. 4. Oxirda chashni tushirib yoki qisqartib ihramdan chiqish. Ömür faoliyatining tafsiloti tövəndikicha. 1. Ihram bağlab Masjidi Haramga yetib kelgandan keyin uningga o'ng putimiz bilan kiramiz. Kirishda Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulillahi. Allahümme gfirli zunubi vabtahli ebvabe rahmetike. Yani naiti mehir şefkatik Allah'ın namı bilen başlayman. Hem de sana alemlerinin perverdigarı Allah xastır. Peygamber aleyhisselam'a durut ve salamlar bolsun. Ey Allah, günahlarımını mağfiret kılgın ve bana rahmet işlerini aşkın diyen duanı okuyumuz. Bu cimi mescidlerge kirişte okuladigan dua. 2. Kabe'ge yetib kelganda tavob qilishni boshlaymiz. Tavobni Hajrul Aswadning udulidan Allohu akbar deb boshlaymiz. Haram qistilonga bo'lmagan ahvolda Hajrul Aswadni so'yishga boramiz. Odam ko'p, qistilonga vaqtlarda yiroqdan qo'l ishorati qilib salom beramiz. Bunda qilish afzaldir. 7 qitimliq tavobni yana Hajrul Aswadning uduliga kelganda oxirlashtiramiz. Tavobning oldingi 3ida tezroq ma'amiz, keyingi 4ida tamkinlik bilan ma'amiz. Tavobda o'ng qo'limizni ikramning sirtiga chiqarib qo'yib, o'ng mirimizni ochiq tutamiz. Butun tavob jarayonida duoni ko'p qilamiz. Barliq gunohlar uchun Alloh taolodan mag'firat tilaymiz.
Tavobda o'qish uchun maxsus duo belgilangan emas. Har kim o'zi bilgancha, xolisi o'z tilida, xolisi arab tilida duo qilsa bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom buni duoni o'qigan. Ey Parvardigorim, menga bergan rizqing bilan menga qanoat ato qilgin. Rizqimda menga barkat bergin. Qo'limdan ketib qilib, qayta erishishim mumkin bo'lmaydigan ishlar va narsalarning o'rnini menga yaxshilik ato qilish bilan to'ldirib bergin. 3. Rukuni Yamani Ka'baning janub tarafidagi Ajrul Aswadga qarab turadigan buloq. İmkoniyat bo'lsa, bismillahi vallohu akbar deb o'ng qo'limiz bilan uni silaymiz. Va Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Parvardigorimiz bizga dunyoda yaxshilik ato qilgin, oxiratda ham yaxshilik ato qilgin, bizni do'zax azobidan saqlagin degan duoni o'qiymiz. 4. Tavob oxirlashgandan keyin o'ng qo'limizni ehromning ichiga tiqib, o'ng mirimizni ehrom bilan yugaymiz. Ondan imkoniyat bo'lsa, maqomi Ibrohimning orqasida haram qistalang'liq bo'lsa, haramning qaysi bir yerda turib 2 rakat namoz o'qiymiz. Ammo maqomi Ibrohimning orqasini qistalang'u qilib turib olish yaxshi emas va boshqalarga azor berganlik bo'ladi. 5. Ondan zamzam suyidan qong'ichi ichimiz. Payg'ambar alayhissalom shunday qilgan va mundaq degan: Zamzam suyi nima uchun ichilgan bo'lsa, shuning uchundir. Ya'ni sen uni shifolik talab qilib ichsang, Alloh sana shifolik ato qiladi. Qo'risqonni to'yg'izish uchun ichsang, Alloh seni to'yg'izadi. Ussizlikdan ichsang, Alloh sening ussizligingni kesadi. Uni Jibril alayhissalom qazgan. U Ismoil alayhissalomga ichirilgan. 6. Ondan Safa tarafga qarab yo'l olamiz va Safaga kelganda innas safa val marvata min sha'airallohi. Ya'ni Safa bilan Marva haqiqatan Allohning dinining alomatlaridandir degan oyatni o'qiymiz. Ondan qiblaga qarab turib, buni duoni o'qiymiz. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu, lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illalloh vahdahu anjaza wahdahu va tasara ba'dahu va hazamal ahzaba wahdahu. Yani bir Allah'tan başka haqiqiy ilah yo'qdir. Onun hech sheriki yo'qdir. Padişahlık ve hamd sanalar onunğa xasdır. O her narsaga qodirdir. Bir Allah'tan başka haqiqiy ma'budi yo'qdir. Allah va'dasini amalga oshirdi. Bandasi Muhammad alayhissalomga madad berdi. İttifoqdosh dushmanlarni o'zi yolg'iz mag'lub qildi. Ondan Safadan Marva tarafga qarab yurimiz. Sahih Safadan boshlanib Marvada oxirlashadi. 7. Safa bilan Marva orasidagi 2 yeshil chiroqning o'ttirsida erlar qadamini tiziltidi, ammo ayollar odatdagidek ma'ud. 8. Safa bilan Marva orasida sa'i qilish jarayonidami zikr, tasbih, takbirlarni ko'p o'qiymiz va duoni ko'p qilamiz. 9. Safa bilan Marva orasida sa'i qilish faoliyatini to'g'ri holda qilsimi bo'ladi. Shuningdek ayollar tavobdan keyin hayzdor bo'lib qolgan taqdirda Safa bilan Marvani sa'i qilaversa bo'ladi. Chunki bu faoliyat uchun tahorat shart emas. 10. Safa bilan Marva orasidagi sa'iini tugatib bo'lgandan keyin chechimizni tushirib va qisqartib ekromdan chiqamiz. Chachni qisqartishdan tushirish afzaldir. Ammo haj yaqinlashib qolgan kunlarda bo'lsa, tushirishdan qisqartish afzaldir. Chunki haj kunlarida tushirish eng afzal. Shuning bilan umr faoliyati oxirlashgan bo'ladi. Umr faoliyatini yuqorida ko'rsatilgan bo'yicha ado qilgan odam umr qilishning butun farz, vojib va sunnat amallarining hammasini to'liq o'rinlagan bo'ladi. Qurbonlikqa munosabatli masalalar. Qurbonlikning turlari. 628-savol. Dinimizda qancha turli qurbonlik bor? Javob. Dinimizda 6 turli qurbonlik bor. Ular munolar. 1. Hojilarning haj faoliyati ichida qiladigan qurbonligi bo'lib, uhdiya deb ataladi. Bu xil qurbonlik hojilardan haj tamattu yoki haj qiron qilganlarga vojib bo'ladi. Ammo haj ifrot qiluvchilarga qurbonlik qilish vojib emas. 2. Haj yoki umr qilganlarning ikrom ichida o'tkazgan xatoliklari sababli belgilanadigan qurbonlik bo'lib, dam deb ataladi. 3. Qurboniyat kunlarida qo'lida bor kishilar qiladigan qurbonlik. 4. Allah yo'lida otib o'tgan qurbonlik bo'lib, uni o'rindash vojibdir. 5. Yangi tug'ilgan bola uchun kesiladigan qurbonlik bo'lib, aqiqa deb ataladi. O'g'il bovoq uchun 2 qo'y,
qiz buvaq uchun bir qo'y bo'g'izlab, peqirlarga tarqitib berish yoki ularga ziyofat berish sunnatdir. Payg'ambar alayhissalom shunday qilishga buyurgan. İmam Tirmizi rivoyat. 6. Savob tepish niyati bilan kesildigan nafla ixtiyori qurbonlik. Qurbonlik qilinadigan mollar va ularning sifati. 629 savol. Qurbonlik qilinadigan mollar qaysilar? Javob. Qurbonlik qilinadigan mollar qo'y, o'chka, kala va to'ga. 630 savol. Qurbonlik mollarning yosh va sifat o'lchami qanday? Javob. Qurbonlik mollarning yosh va sifat o'lchami tuvandikicha. 1. Qurbonlik qiladigan mollarning ko'rliq, to'kurliq va qattiq urilganlik qatorliq har qanday bir ayib nuqsondan sog'-salomat bo'lishi. 3. Qurbonlik qiladigan mollardan qo'yning 6 oylikdan cho'ng, o'shkining 1 yoshdan oshgan, kalaning 2 yoshni tugatgan va to'gining 5 yoshdan oshgan bo'lishi shart qilinadi. 631 savol. Qurbonlik qilinadigan hayvonlar qancha kishiga kifoya qiladi? Javob. Bir qo'y yoki bir o'shki bir odam uchun kifoya qiladi. Bir kala yoki bir to'ga 7 odam uchun kifoya qiladi. Ya'ni 7 kishi birlashib bir to'ga yoki bir kala qurbonlik qilsa, ular qurbonlik qilgan hisoblanadi. 632 savol. Qurbonlikqa yaramaydigan o'zirlik mollar qaysilar? Javob. O'zidagi ayib nuqsonlar sababli qurbonlik qilishga yaramaydigan mollar tuvandikilar. 1. Kesal yoki yuqumlangan hayvon. Chunki bunda hayvonning go'shi insonning tan sog'ligiga ziyonli bo'lganlik sababli qurbonlikqa yaramaydi. 2. Bir yoki ikkili ko'zi ko'r bo'lib qolgan hayvon. 3. Quloq yoki quyruqining yarmidan ko'pragi kesib etilgan hayvon. 4. O'ri turolmaydigan holatdagi to'kur hayvon. 5. Quloqsiz yoki quyruqsiz tug'ilgan hayvon. 6. Tishlarining ko'pragi tushib ketgan hayvon. 7. Qattiq o'riq hayvon. 8. Munguzlardan biri yoki ikkilisi tuvidan kesilgan hayvon. 633 savol. Qandoq o'zdirlik hayvonlar qurbonlikqa yaraydi? Javob. Tuvandikidek o'zdirlar bor hayvonlarni qurbonlik qilishga bo'ladi. 1. Oqsab mansimi o'zi saq bo'lgan hayvon. 2. Tug'ilishidan munguzsiz bo'lgan yoki munguzining ozroq qismi sungan hayvon. 3. Quloqlari teshilgan hayvon. 4. Tishlarining yarmidan ko'p qismi saq bo'lgan hayvon. 5. Pichib etilgan hayvon. Qurbonlikning go'shiga munosabatli masalalar. 634 savol. Qurbonlikning go'shini qanday qilish kerak? Javob. Qurbonlikning go'shi mundaq bir taraf qilinadi. 1. Haj yoki umrga ihrom bog'lagan kishining ihromda o'tkazgan xatoligi sababli uningga yuklangan qurbonlik damning go'shidan o'zi va oilasidagilar yemasdan hammasini Makkaning peqirlariga taqitib berish. 2. Allah yo'lida qurbonlik qilishni atavatganlik sababidan qilingan qurbonlikning go'shini qurbonlik qiluvchining o'zi va oilasidagilarning yeyish masalasida islom ulamolari ixtiloflashgan bo'lib, ba'zisi yeyishga bo'ladi desa, ba'zisi bo'lmaydi, chunki u peqirlarning haqqi degan. Yeyishni to'squvchilarning ra'yi peqirlarning manfaati uchun foydali va ehtiyotliq hukm. Ammo yesi bo'ladi deguvchilarning ra'yida kengchilik ko'zda tutilgan. Shunga qurbonlik qiluvchi agar peqir bo'lsa, qurbonlikning go'shidan yesi bo'ladi. 3. Qurboniyatdagi qurbonlik hojilarning haj faoliyati jarayonida qiladigan qurbonligi, uhdiya, aqiqa va ixtiyoriy qurbonliklarning go'shini 3 ga bo'lib, bir bo'lakini peqirlarga sadaqa o'rinda tarqitib berish, yana bir bo'lakini tuqqanlar, qo'shnilar va do'stlarga, garchi ular boy bo'lsa-mu, hadiya qilish. 3. bo'lakini oilasida yeyish tavsiya qilinadi. Agar qurbonlik qilgan odam kambag'al bo'lib, atrofidagilarning hammasi boy bo'lsa, qurbonlik qilgan melning go'shining hammasini o'z oilasida yesimi bo'ladi. Savob va gunohga munosabatli savol-javoblar. 635 savol. Savob degan nima? Javob. Savob arabcha so'z bo'lib, tartuq, in'om degan ma'noni ifodalasa, islom shariatida Alloh taolo buyurgan ishlarni qilganlarga Allohning beradigan mukofotidir. 636 savol. Islom dinida savob tushunchasi qanday? Javob. Islom dinida savob tushunchasi qisqacha mundaq. Alloh taoloni tonib, insonlarning yaratilishida g'oya qilingan, Alloh taologa bandichilik qilish burchini o'rindash va insonlik sha'niga uyg'un shaklda hayot kechirishga o'xshash Alloh taolo buyurgan ishlar savobli ishlar bo'lib hisoblanadi.
637 savol. Savob bo'ladigan ishlarning mukofoti nima? Javob. Savob bo'ladigan ishlarni qilishning mukofoti dunyoda huzurliq va xotirjam hayot kechirish, oxiratda jannatga erishishdir. Savobli ishlarning turlari. 638 savol. Islom dinida savob deyilgan ishlarning turlari qaysilar? Javob. Dinimizda savob deyilgan ishlarning turlari tuvandikilar. Birinchi, iymon etib e'tiqod qilishga buyurilgan islom aqidalariga yurakdan ishonish. Ikkinchi, dinimizda buyurilgan farz, vojib amallarni to'liq o'rinlash. Uchinchi, payg'ambarimizning sunnatlarini kuchining yetishicha o'rinlash. To'rtinchi, Allah haram qilgan ishlardan yiroq turish. Beshinchi, islom axloqi bilan zinnatlanish va har ishda axloq fazilatli bo'lish. 639 savol. Savobi eng ko'p va ulug' amal qaysi? Javob. Savobi eng ko'p, eng ulug' amal tavhid bo'lib, tavhid butun ibodatlarning javhiridir. Tavhidsiz qilingan amal ibodatlar Allohning dargohida qat'iy qabul bo'lmaydi. 640 savol. Tavhid degan nima? Javob. Tavhid Allohning bor va bir ekanligiga chin e'tiqod qilish va butun amal ibodatlarni uningga xos qilish demakdir. Savob bo'ladigan ishlar. 641 savol. Islom dinida savob bo'ladigan ishlar qisqacha qaysilar? Javob. Islom dinida savob sanaladigan ishlarning muhimroqi qisqacha munolar. Birinchi, sog'lom aqida va e'tiqodga ega bo'lish. Ikkinchi, kunda 5 vaqt namozni shariatda ko'rsatilgan shaklda ado qilish. Uchinchi, Ramazon oyida bir oy ro'za tutish. To'rtinchi, pul molning zakotini to'liq ayirish. Beshinchi, qudrati yetsa umr ichida bir qatim haj qilish. Oltinchi, payg'ambar alayhissalomning sunnatlarini o'rinlash, uning yo'liga izchil ergashish. Yettinchi, dinni, vatanni va musulmonlarni qo'g'dash uchun Alloh yo'lida jihad qilish. Sakkizinchi, har kishiga islomiy go'zal axloq doirasida muomala qilish. To'qqizinchi, Qur'on Karimni savobini ko'zlab, tajvid qoidalariga rioya qilib o'qish. 10. Alloh bergan ne'matlarga shukr qilish va uning shukronasini ado qilish. 11. Beshiga kelgan balo qazo va musibatlar uchun sabr qilib, Allohdan savob kutish. 12. Allohning azobidan qo'rqish va rahmatidan umid qilish bilan yashash. 13. Allohni har vaqt yod etish, butun ishlarni Alloh roziligi uchun qilish. 14. Gunohlarga tavba qilish. 15. Qalbida birovga o'chlik, dushmanlik, ko'ranmaslikka o'xshash nachar illatlarga o'rin bermaslik. 16. Ota-onaning xizmatini qitirqinib, ixlos bilan qilish. Urug' tuqqanlarni yo'qlab turish va ulardan moddiy va ma'naviy yordamlarni aymaslik. 17. Qo'shnilarga, xizmatdoshlarga, do'stlarga manfaatli bo'lish, ularni ziyonga uchratmaslik. 18. Din va insonlarga foydali ishlarni qilish va bundaq ishlarga yordam berish. 19. Din va dunyolikqa munosabatli masalalar ustida bilim elish, kitob o'qish. 20. O'zi o'rgangan to'g'ri va foydali bilimlarni turmushda amaliylashtirish va boshqalarga bildirish. 21. Cho'nglarga hurmat qilish, kichiklarni asrash. 22. Dunyo va oxiratlik har qanday bir ishni ixlos bilan qitirqinib qilish. 23. O'limni 1 minutmi esidan chiqarmaslik va uningga har zaman tayyorlik ko'rish. Gunoh va uning turlari. 642 savol. Gunoh degan nima? Javob. Gunoh Alloh to'sigan ishlardir. Masalan, aroq ichish, yolg'on so'zlashga o'xshash. 643 savol. Islom dinida gunoh tushunchasi qanday? Javob. Islom dinida gunoh tushunchasi qisqacha mundaq. İnsanlarning yaratilish g'oyasiga munosib kelmagan, insonlik sha'niga loyiq kelmagan va insonning dunyo va oxiratlik uchun ziyonli bo'lganligi sababli Alloh taolo to'sgan ishlar gunoh hisoblanadi. 644 savol. Islom dinida gunoh sanaladigan ishlarning turlari qisqacha qaysilar? Javob. Islom dinida gunoh sanaladigan ishlarning turlari ko'p. Qisqacha aytganda munolar. 1. İslamning asosiy aqidalariga ishonmaslik yoki shak keltirish. 2. Farz va vojib amallarni tark etish. 3. Harom qilingan ishlarni qilish va harom narsalarni iste'mol qilish. 4. İslomiy axloqqa uyg'un kelmaydigan nachar qiliqlarga odatlanish. 645 savol.
eng chong gunoh qaysi? Javob: eng chong gunoh Allohga sherik keltirish. 646-savol. Sherik degan nima? Javob: sherik e'tiqod, amal, ibodatlar va duolarda Allohga boshqa narsani sherik qilib qo'shish deganlikdir. Masalan, atalmış avliyolardan yoki mozordagilardan bir narsa so'rganga o'xshash. Sherik tavhidning aksidir. Gunoh sanalgan ishlar. 647-savol. Islom dinida gunoh sanalgan ishlar qisqacha qaysilar? Javob: islom dinida gunoh sanalgan ishlar qisqacha munolar. Birinchi, e'tiqod masalalarida xato fikr va ozg'un iqimlarni qabul qilish. Ikkinchi, farz, vojib bo'lgan ibodatlarni tark etish. Uchinchi, noq odam o'ldirish, o'zini o'ldirib olish. To'rtinchi, ota-onani qoqishtish, urug' tuqqanlar orasida sil-rahim qilishni tark etish. Beshinchi, zino qilish, qimor o'ynash, aroq ichish, oq chekish. Oltinchi, yolg'on so'zlash, g'ayvat qilish, birovga qora chaplash, kishilarga laqam qo'yish, ularni haqorat qilish va masxir qilish. Yettinchi, harom yeyish, yetimning haqqiga qo'l uzatish, o'sim bilan muomala qilish, go'shi yeyilmaydigan hayvonning go'shini yeyish, o'g'irlik qilish, pari yeyish, aldamchilik qilish, insonlarga va hayvonlarga azor berish. 8. Sehr qilish yoki qildirish, fal silish yoki soldirish, xurofotlarga ishonish. 9. Allohning rahmatidan va mag'firatidan umid uzish. 10. Ko'nglini yomon tuyg'u va yomon fikrlar bilan to'ldirish. 11. Dinga, vataniga va xalqiga xiyonat qilish. 12. Islomiy an'analarni va islomiy kiyinishlarni chetga qiqish yoki masxir qilish. 13. Hayosiz filmlar va suratli jurnallarga qarash, axloqini buzadigan naqsha, muzikalarni anglash, nomahramlarga tikilib qarash. 14. Harom kasb bilan shug'ullanish. Yuqorqilarning hammasi shariat istilohi bo'yicha aytganda haromdir. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Axloq haqida qisqacha tushuncha. İnsanlarning moddiy va ma'naviy ikki tarafi bordir. İnsanlarning moddiy tarafi tan, ma'naviy tarafi ruh deb ataladi. Ruhni ko'gili bo'lmaydi, ammo inson ruhining ta'siri bo'lgan go'zal xuylarni ko'gili bo'ladi. Bularni axloq deymiz. Axloq iymon bilan barobar turadigan muhim talab. İslomiy go'zal axloq bilan zinnatlanish Alloh taologa eng yaqinlik amal va ba'zi ibodatlardan ulug' ibodatdir. Payg'ambar alayhissalomning yeniga kelgan elchilar ummiga uningdan qandoq odamni Alloh hammadan yaxshi ko'rdi deb so'raganda, Payg'ambar alayhissalom eng axloqli bo'lgan odamni Alloh hammadan yaxshi ko'rdi. Imom Ahmad rivoyati deb javob bergan. Payg'ambar alayhissalom uchunmi eng yaqinlik odam eng axloqli odamdir. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga mundaq degan: "Sizlarga ishchanglardan men eng yaxshi ko'radiganlarni aytib beraymi? Eng axloqli bo'lganlaringlar mening uchun eng suyimli hisoblanasizlar." Imom Ahmad rivoyat. Hozirgi zamon musulmonlarning Payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalomning "Men faqat go'zal axloqlarni to'liqlash uchun evatildim" degan so'zida ifodasini topgan. Onun payg'ambarligining g'oyasi qilingan islomiy go'zal axloqlarni o'rganib, o'zlarini isloq qilishga va musulmonlikni to'liqlash orqali qaytadan qad ko'tarishga naqadar zo'r ehtiyojli bo'layotganligi hammaga ma'lum. Chunki bir millatning yuksalishi yoki cho'llishi uning axloqiga bog'liq ish. Axloq bilan har millat rivojlanib davom etar, ayrilganlar axloqdan zavolliqqa aman ketar. Axloq ana shunday millatning taqdirini belgilaydigan muhim omil. Axloq haqida umumiy bayon. Axloq va uning ahamiyati. 648-savol. Axloq degan nima? Javob. Axloq insonning ruhida yerlashib, odat holiga kelgan qiliqlar bo'lib, odamning ish-harakati, gap so'zi, ideyasi, mijoz xulqi, muomala, munosabati, urf-odatini o'lchamlashtirib qilib soladigan mezon. Axloq kundalik turmushda chetiladigan doiraning kengligi, umumligi, roli, ta'siri va tarbiya jihatdan ma'naviy kuchlarning sarxili hisoblanadi. Axloq go'zal axloq, ya'ni yaxshi axloq va yomon axloq, ya'ni nachar axloq deb ikkiga bo'linadi.
649 savol. Go'zal axloq degan qaysi? Javob. Go'zal axloq o'zimizga, atrofimizdagilarga, jamiyatga va butun insoniyatga foydali bo'lgan dinimizning prinsiplariga uyg'un kelgan va dinimizda buyurilgan axloqlardir. Bu islomiy go'zal axloqmi deyiladi. İslomiy go'zal axloq doirasiga kiradigan yaxshi ishlar va odatlar intayin ko'p. Ular har ishda to'g'ri, adolatlik, rostchil bo'lish, va'daga vafo qilish, omonatga ishonchlik, sevgi vafoliq, iymon e'tiqodlik bo'lish, oilasidagilarga mehribon, ota-onaga vafodor, urug' tuqqanlarga ko'yimchan, qo'shnilarga apo'chan, hayvonlarga rahimdil bo'lish, mayli dunyolik bo'lsin, mayli oxiratlik bo'lsin, o'z vazifasini bilish va o'z vaqtida o'rindash, xatoligini dodil e'tirof qilish, adabiy jasoratlik, sehi, mard, pokiz, madaniyatlik, ko'ksi keng bo'lish, har ishda haqiqatni ko'zlash, o'ziga ishonish, o'ziga yo'linish, vijdonliq, g'ururliq bo'lish, nomusini saqlashni bilish, vatanga, xalqqa va butun insonlarga manfaatli bo'lish va boshqalar. 650 savol. Yomon axloq degan qaysi? Javob. Yomon axloq o'zimizga, atrofimizdagilarga, jamiyatimizga va butun insoniyatga ziyonli bo'lgan, dinimizning prinsiplariga uyg'un kelmagan va dinimizda to'silgan qiliqlardir. Yomon axloqlarning turlari intayin ko'p. Ular yolg'on aytish, aldamchilik qilish, harom yeyish, ota-onani qaqshitish, oilasidagilarni ranjitish, qo'shnilarni azorlash, xizmatdoshlarga cho'ngchilik qilish, boshqalarga dushmanlik qilish, tuhmat qilish, ko'ranmaslik, qo'rqinchoqlik, so'zida turmaslik, hayvonlarni qiynash, o'rinliq, tamagarlik, fursatparastlik, fitnaxo'rlik, g'ayvatxo'rlik va boshqalardir. 651 savol. Islom dinida axloq tushunchasi qanday? Javob. Dinimizning buyurgan va to'sqanlarning hammasi insonlarni dunyo va oxiratda baxtli qilishni va insonlarni eng asl axloqlarga erishtirishni maqsad va g'oya qilgan. İnsanlar dinimizde buyurulganlarının hammasiga to'liq amal qiladigan bo'lsa, albatta ular eng go'zal, eng esil axloqlarga ega bo'lgan bo'ladi. Chunki dinimizning buyurganlari va to'sqanlarining hammasi insonlarni o'zlariga, oilasidagilarga, atrofidagilarga, jamiyatga, muhitga va butun insoniyatga ziyonli bo'lgan barliq nachar axloq va yomon xuylardan yiroqlashtirib, foydali ishlarga yuzlantiradi. Axloq rahmatning turtkisi bilan eng yaxshi ifodasini topadi. 652 savol. Axloq bilan rahmatning munosabati nima? Javob. Alloh taolo Qur'on Karimda Muhammad alayhissalomga "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", ya'ni biz seni olamlarga faqat rahmat qilib evatdik degan. Sura Anbiya 107-oyat. Bu oyatdan Muhammad alayhissalomning butun olamlar uchun rahmat bo'lib avatilganligi ifodalanadi. Ammo payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalom o'zining payg'ambarlik muddasini ochiqlab, "Men faqat go'zal axloqlarni to'liqlash uchun avatildim" degan. Imom Buxoriy rivoyati. Yuqorqi oyat bilan hadis o'ttirisida intayin zish munosabatning borligi ko'rinib turadi. 653-savol. Undaqda bu oyat bilan hadis o'ttirisida nima munosabat bor? Javob. Qani o'ylab ko'ring. Bir lahza men bilan birga tafakkur qiling. Aldamchilik, yolg'onchilik, xiyonatchilik, bir-biriga ishonmaslik, shafqatsizlik qatorliq nachar illatlar davr surgan bir jamiyatda rahmatni topqili bo'lamdi? Bir-biriga ishonch qilolmaydigan, bir-biriga xiyonat qiladigan, bir-birini aldaydigan, yolg'on so'zlaydigan bir oilada rahmatning iznosini ko'rgili bo'lamdi? Shunga keskin aytaolamizki, men faqat go'zal axloqlarni to'liqlash uchun evatildim degan hadis bilan biz seni olamlarga faqat rahmat qilib evatdik degan oyat o'ttirsidagi munosabat oldinqisi keyingisini ro'yatga chiqaradigan halqaliq munosabatdir. Chunki axloq bo'lmasdan rahmat amalga oshmaydi. 654-savol. Undaqda rahmatning ma'nosi nima? Javob. Rahmat so'zi lug'atda kuyinish, mehribonlik, shafqat, rahimdillik degan ma'nolarni ifodalaydi. Rahmat so'zini mashhur tilshunos olim Abduqodir Jurjani boshqalarga yaxshilik yetkazish deb ta'riflagan. Islohotchi olim Ibn Qayyim Javziy jafo tarsimi, ko'ngli xolimisimi boshqalarga manfaat yetkazishni taqozo qiladigan sifat deb ta'riflagan. 655-savol. Axloq ibodatdanmi muhimmi? Bu nima uchun shundoq? Javob.
Shaksizki, axloq ko'plagan ibodatlardan muhim. Chunki butun ibodatlarning eng asosli mevasi faqat axloqni isloh qilish va shu orqali Alloh taolo buyurgan bandichilik vazifasini ado qilishdan iboratdir. Agar shundoq bo'lmasa, ibodatlarning tantarbiya harakatlaridan farqi bo'lmay qoladi. İslomiy go'zal axloqning ibodatdanmi savobli amal ekanligini payg'ambar alayhissalom o'tirg'a qo'yib, qiyomat kunida musulmon kishining yaxshilik mezonida go'zal axloqdan salmog'roq keladigan hech narsa yo'qdir degan. İmam Tirmizi rivoyati. 656-savol. İbadetlerinin axloqni isloh qilishdagi roli nima? Javob. Dinimizda buyurilgan ibadetler ayni vaqtda insonlarning axloqidagi qing'irliqlarni tuzitish rolini o'ynaydi. Masalan, ibadetlerning beshi bo'lgan namoz haqida Alloh taolo Qur'oni Karimda innas solata tanha anil fahsha'i val munkar. Ya'ni haqiqatan namoz qabih ishlardan, gunohlardan to'sidi deydi. Sura Ankabut 45-oyat. Ma'lumki, qabih ishlar bilan gunohlar nachar axloqning natijasidir. Talabga loyiq holda samimiy niyat bilan ado qilingan namoz yomon axloqlardan cho'qim to'sidi va yaxshi axloqlarga yetaklaydi. Alloh taolo hadis qudusida mundaq degan: "Men namozni faqat mening ulug'liqim oldida o'zini tuvan tutadigan, bandalarimga yomonlik qilmaydigan, gunoh ma'siyatga davom qilmagan, kunduzlari meni yod etgan peqirlarga, musofirlarga, tullarga va xofliq tortib qolganlarga rahim shafqat qiladigan kishidanla qabul qilaman." Zubaydi rivoyati. Buningdan ko'rib olishga bo'ladiki, sizning namozingiz sizni insonlarga rahim shafqatli qilamasa, siz namoz o'qib uning mevasini ko'rmagan bo'lasiz. Zakotning g'oyasi va mevasidan maqsad go'zal axloqni yetildirishdir. Chunki o'zini zakot va sadiqalarni berishga odatlantirgan odam yo'qsillarga ish chog'irtish va shafqat qilishni, shundaqla saxiylikni o'rganadi. Zakotning buyurilishining g'oyasi haqida Qur'oni Karim mundaq deydi: "Xuz min ahvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha." Ya'ni ularni gunohlardan poklash va yaxshiliklarni ko'paytirish uchun ularning mollarining bir qismini zakot hisobida olgin. Sura Tavba 103-oyat. Odatdagi yaxshiliklarni degan ibora zakotning moddiy va ma'naviy barliq yaxshiliklarni ko'paytirganligini ifodalaydi. Saxiylik va mardlikdan iborat go'zal axloqmi zakot ko'paytirib beradigan yaxshiliklardan biridir. Go'zal axloqda cho'qim ibodatning savobi bor. Payg'ambar alayhissalomning birovga ochiqchira aytishingda sadiqaning savobi bor deganligi buningga ishorat qiladi. Tirmizi rivoyati. Ro'zaning buyurilishining g'oyasi haqida Qur'oni Karim mundaq deydi: "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alallazina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya'ni mu'minlar, gunohlardan saqlanishinglar uchun sizlardan ilgirkilarga ro'za farz qilinganidek sizlarga Ramazon ro'zasi farz qilindi. Sura Baqara 183-oyat. Oyatdagi gunohlardan saqlanishinglar uchun degan ibora ro'zaning insonni gunohdan yiroq tutadigan va yaxshilikni so'yadigan go'zal axloqqa ilib boradiganligini ifodalaydi. Hajjining buyurilishining g'oyasi haqida Qur'oni Karim yana mundaq deydi: "Al-hajju ashharun ma'lumatun faman farada fihinnal hajja fala rafatha ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعمله الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب." Yani hac vaqti ma'lum bir qancha oydir. Bu oylarda haj qilishni niyat qilgan, ya'ni ihrom bog'lagan odamning jinsiy aloqa qilishi, gunoh qilishi va jidal qilishi ma'ni qilinadi. Sizlar qandoqligi yaxshi amalni qilsanglar, Alloh uni bilib turadi. Oxiratliginglar uchun oziq elib olinglar. Eng yaxshi oziq taqvodorlikdir. Sura Baqara 197-oyat. Odatdagi gunoh qilish va jidal qilish ma'ni qilinadi degan ibora bilan eng yaxshi oziq taqvolikdir degan ibora haj ibodatining kishilarni gunohlardan, kishilarga azor berishdan yiroq bo'lgan taqvolik doirasiga ilib kiradigan go'zal axloqqa yetaklaydiganligini ifodalaydi. Yuqorqi va boshqa butun ibodatlar musulmonlar yetmoqchi bo'lgan mukammallikning shotisi va go'zal axloqlarga odatlanishning yo'lidir. O'rindog'uchisiga bu dunyoda foydasi bo'lmagan ibodatlarning oxiratda uningga foyda yetkazishini tasavvur qilib bo'lmaydi. Ibodat bilan axloq ayrilmas bir butunlik.
657 savol. Hozirgi musulmonlarning axloqiy ahvoli qanday bo'lmoqda? Javob. İnsan tantarbiya orqali jismoniy sog'lomlikka erishsa, ibodat orqali ro'y go'zallikka va go'zal axloqlarga erishadi. Ba'zi kishilar masjidda noiti axloqliq, ammo masjidning sirtida, jamiyatda, oilasida, ish o'rnida u boshqa inson. İbadet bilan axloq o'ttirsidagi mundaq cho'ng ayrilish natijasida islom dunyosida mundaq ikki xil insonlar mavjud. Biri axloqi nachar, ammo ibodatlarni vaqtida o'rindaydiganlar. Yana biri axloqi yaxshi, ammo ibodatlarni yaxshi o'rindamaydiganlar yoki hech o'rindamaydiganlar. Jamiyatda ba'zi kishilar borki, ular muomala ishlarida nihoyat rostchil, durust va ishonchlik, ammo namoz o'qimaydi. Yana bir kishilar borki, ular ibodatlarga nihoyat herisman bo'lsa-mu, axloqi nachar bo'lganlikdan birini aldaydi, yana biriga azor qiladi. Bu ikki firqaning hech qaysi islomdan emas. Ustoz Amir Xolidning Mu'minning axloqi nomli asridan. Suv bilan o't birlashmaganidek, talabga loyiq o'rindalgan ibodat bilan yomon axloq birlashmaydi. 658 savol. Ibodat bilan axloqqa qo'yilgan talab bir xilmi? Javob. Dinimizning ibodatlarni o'rindashga qo'ygan talabi bilan islomiy go'zal axloqlar bilan axloqlanishga qo'ygan talabi va chaqirg'i birdir. Ya'ni islom nazarida axloq bilan ibodat ikkisi birdir. Qur'on Karim va hadislarda buning misollarini ko'p ko'rgili bo'ladi. Rastli baxtga erishadigan haqiqiy mu'minlarning sifatlarini bayon qilgan jami oyatlar va hadislarda ularning axloqi bilan ibodati maqtalgan. Masalan, Mu'minun surasi mundaq boshlangan. Qad aflahal mu'minunallazina hum fi solatihim xoshi'un. Ya'ni mu'minlar haqiqatan baxtga erishdi. Ular shundaq mu'minlarki namozlarda Allohning ulug'ligidan, uningdan ayminib turg'uvchilardir. Bu ibodat. Vallazina hum anil lagwi mu'ridun. Ya'ni ular behuda so'z, behuda ishdan yiroq bo'lg'uvchilardir. Bu axloq. Vallazina hum liz-zakati fa'ilun. Ya'ni ular zakat berguvchilardir. Bu ibodat. Vallazina hum li furujihim hafizun. إلا على الأزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير مألوم فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Yani ular avratlarini özlerinin ayalları ve çörelerden başkalardan, yani haramdan saklagıcılardır. Öz ayalları ve çöreleri bilen cinsi yakınçılık kılgıcılar malamet kılınmaydı. Bunun sırtından cinsi talebini kandırışını talep kılgıcılar haddidan aşkıcılardır. Mana bu axloq. Vallazina hum li amanatihim va ahdihim ra'un. Yani ular o'zlariga topshirilgan omonatlarga va bergan va'dasiga rioya qiluvchilardir. Mana bu axloq. Vallazina hum ala salatihim yuhafizun. Yani namozlarini vaqtida talabga loyiq ado qiluvchilardir. Mana bu ibodat. Sura Mu'minun 1-9 oyatlar. Demek dinimizning bizdan talab qiladiğini ibodat bilan axloq har ikkisidir. 659 savol. Mu'minlarni Allohning sevgisiga erishtirgan narsa nima? Javob. Shaksizki musulmonlarni Alloh taolaning sevgisiga loyiq qilgan va uningga erishtirgan narsa go'zal axloq bilan samimiy ibodatdir. Qur'on Karim Allohning sevgisiga erishgan yaxshi bandalarning sifatlarini, ularning ibodati va axloqi bilan birga bayon qilgan. Mesela Furqan surasida mundaq degan. Wa ibadur rahmanillazina yamshuna alal ardi hawnan va iza khatabahumul jahiluna qalu salaman. Yani merhametlik Allah'ның yaxshi ko'radigan bandalari ziminda o'zlarini tuvan tutib tamkinlik bilan ma'ud. Nadallar ularga naloyiq so'z qilsa, ularga sizlarga omonlik tilaymiz deydi va o'z yo'liga davom qiladi. Mana bu axloq. وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Yani ular kechalarini Parvardigorga sajda qilish va uzun qiyamda turib namoz o'qish bilan o'tkazadi. Mana bu ibodat. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا إِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًا وَمَقَامًا. Yani ular Parvardigorimiz bizdan jahannam azobini yiroq qilgan. Jahannamning azobi haqiqatan sening dushmanlaringdan ayrilmaydi. Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir deydi. Mana bu ibodat.
وَالَّذِينَ إِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. Yani ular xarajat qilganda isrofchilikmi qilmaydi, bexillikmi qilmaydi. O'tirhol xarajat qiladi. Mana bu axloq. Sura Furqon 63-67 oyatlar. 660 Qiyomatda quruq qo'l qoladiganlar kimlar? Javob. Payg'ambar alayhissalom bir kuni sahobalardan kimning quruq qo'l qog'uvchi ekanligini bilamsizlar deb so'raganda, sahobalar hech qanday mol-mulki bo'lmagan kishini quruq qo'l qog'uvchi kishi deymiz deydi. Bu vaqt payg'ambar alayhissalom qiyomat kuni birov namoz, zakot va ro'za qatorliq ibodatlarni o'rnigan holda keladi. Ammo u birini tillagan, biriga tuhmat chaplagan, birining melini yavagan, birining qinini to'kkan, birini urgan bo'lib, bu sababdan uning yaxshiliklari shularga ilib beriladi. Uning yaxshiliklari tugisa, ularning gunohlari uningga ortiladi. Ondan u do'zaxga tashlanadi. Mana bu mening ummatimning quruq qo'l qog'uvchilaridir degan. İmam Müslim rivoyati. Hadisda anlaganimizdek ibodatning qabul bo'lmasligining va oxiratda asqatmaslikning birdan bir sababi yomon axloqlardir. 661 Sharkatning go'zal bo'lishi uchun nima qilish kerak? Javob. Sharkatning go'zal bo'lishi uchun nafsini poklash va ro'yini yuksaltish orqali ichki dunyosini isloh qilishdan boshlash kerak. Chunki insonning ichki dunyosi tuzalmasdan tashqi harakatining tuzalganligi ishga yaramaydi. Bundaq inson yasalmalikdan xoli bo'lolmaganlik sababli islomiy go'zal axloqni hosil qilolmaydi. İnsan ruhi dünyasını güzel edep ahlak bilen zinnetlegendila, cemiyette iş hareketi güzel, söz ifadesi güzel, muhiti güzel bolalaydı. İffet hayalık, güzel gayelik, qaytmas iradelik, çidam gayretlik, sabır taqatlik, tirishchan, samimi sadaqatlik, kamtar, ishchan, apuchan, muloyim, eg'ir besiq, ruhi dünyası mükemmel odam bolalaydı. Aksicha, adab axloq tarbiyasiga sal qaralsa yoki tashqi ko'rinishiga ahamiyat berilsa, go'zallik satlikka, yaxshilik yomonlikqa o'zgaradi. Axloqsiz odam yomon ish, yomon xuy, yomon illatni odatga aylantirib oladi. Mundaqlar ish harakati aski, so'zlari qo'pol, behayo, pastkash, nomussiz, vijdonsiz, rahimsiz, saxtipaz, vafosiz, yolg'onchi, aldamchi, oshko'z, nafsoniyatchi, manmanchi, cheqimchi, bexil, jidalxo'r qatorliq yomon qiliqlarga odatlanib qoladi. Natijada oilaning xotirjamligi, jamiyatning tartibi buziladi. Shunga dunyodagi barcha dinlar eng avval kishilarni go'zal axloq bilan zinnatlashga chaqirib kelgan. Islom dinida bo'lsa, go'zal axloq iymonning kamolati va ibodatning javhari sanaladi. Payg'ambar alayhissalom bir hadisda musulmon odam go'zal axloqi bilan kecha uxlamay namoz o'qigan va kunduzi ro'za tutganning savobiga erishalaydi deb ko'rsatgan. Ibn Hayyan va Hakim rivoyat. 662 insonlarni jannatga eng ko'p kirgizadigan amal qaysi? Javob. İnsanlarning jannatga kirishga eng ko'p sabab bo'ladigan amal go'zal axloqdir. Payg'ambar alayhissalom insonlarni jannatga kirgizadigan ishlarning eng ko'pi taqvolik bilan yaxshi axloqdir deb ko'rsatgan. İmam Tirmizi va Ibn Majah rivoyat. U go'zal axloqqa tashabbus qilib, men axloqi go'zal bo'lganlarning jannatdagi eng yuqori martabali qasriga kirishiga kafolat qila olaman deb ko'rsatgan. Abu Dawud rivoyat. Taqvolik go'zal axloqning ifodasidir. Hadisda insonlarni jannatga eng ko'p kirgizadigan narsa ibodat deyilgan emas, balki axloq deyilgan. Marhum ustoz Muhammad G'azzali, islohotchi, mutafakkur olim Muhammad G'azzali 1917-yili Misrning Buhayra rayonida dunyoga kelgan bo'lib, Misrning oliy diniy maqomlarida va qadimiy ilm yurti Azharning da'vat ishlari komitetida xizmat qilgan. Makkadagi Ummul Qura universitetida, Aljeriyadagi Islom universitetida ilgari keyin bo'lib, bir qancha yil ustozlik qilgan. Misrdagi Al-Ikhwanul Muslimun jamoatining aktiv a'zolaridan bo'lgan. Bu sababdan 2 qitim turmaga aylangan. Musulmonlarning holini isloh qilish va tarbiya mavzularida ko'plagan qimmatli islomiy asarlarni yozgan. 1996-yili Saudiya Arabistonining Riyod shahrida chaqirilgan islom qurultayida so'zlab turgan paytda yuragi to'xtab qolib olamdan o'tgan. Madinadagi
Baqi qabristonligiga dafn qilingan. Musulmonning axloqi nomli asrda mundaq deb yozadi. Iymon kishini pastlikdan saqlag'uvchi va ulug'liqni qo'zg'atg'uvchi kuchdir. O'zlarini dindorlardan sanaydigan bir qism kishilar ba'zi ibodatlarni o'rindab qo'ygani bilan talab qilingan axloqiy ibodatlarni ado qilishga sal qaraydi. Buning bilan qilgan ibodatlardan foydalanmaydi. Bir odam payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, uningga: "Ya Rasululloh, bir ayol bor, u namoz o'qiydi, ro'za tutadi va sadiqani ko'p qiladi. Lekin qo'shnisiga tili bilan arziyat beradi ekan" deganda payg'ambar alayhissalom: "U do'zaxga kiradi" degan. U odam yana bir ayol bor, namoz, ro'zasi oz, sadiqani oz beradi ekan, qo'shnisiga arziyat bermaydi ekan deganda payg'ambar alayhissalom: "U jannatga kiradi" degan. İmam Ahmad rivoyati. Bu javobda esil axloqning qimmatiga alohida e'tibor berilgan. Yana bir hadisda go'zal axloq xuddi suv qironi eritgandek xatoliklarni eritadi. Nachar axloq sirka asalni buzgandek hammani buzadi deb ko'rsatgan. İmam Bayhaqi rivoyati. 663-savol. Axloq bilan iymonning darajasi qandoq? Javob: Go'zal axloq iyonni takomillikka ilib boradigan va uni kuchlantiradigan omildir. Daraja jihatda axloq bilan iymon bir o'rinda turadi. Payg'ambar alayhissalom go'zal axloqning ahamiyatini bayon qilib, iymoni eng komil mu'min, eng axloqli kishidir deb ko'rsatgan. Imom Buxoriy rivoyati. Payg'ambar alayhissalom bir kuni Allohning nomi bilan qasam qilamanki, undoq odam mu'min bo'lolmaydi degan so'zni 3 qatim takrorlagan. Bu vaqtda sahobalardan biri uningdan: "Ya Rasululloh, u qandoq odam?" deb so'raganda, payg'ambar alayhissalom: "Qo'shnisi uning avorchiliklaridan xotirjam bo'lolmaydigan odam" deb javob bergan. Imom Muslim, Imom Ahmad rivoyati. Qani o'ylab ko'ring. Balkonga yaygan kirning suyini ostinqi qavatdagi qo'shnilarga yoki yo'lga eqitib kishilarga arziyat beradiganlar bilan mashinasini qo'shnisining eshigi oldiga to'xtatib olib, uni bearam qiladigan yoki qo'shnisining eshigi oldiga yunda va yoki axlatlarni to'kadigan, uyiga kirib chiqish jarayonida qo'shnilarini rahatsız qiladiganlar o'zlarini iymonimiz komil deb ayta olamdi. İnsanның vücudida razillik cho'nqurlashib, yomonligi kuchaygan siri, xuddi odam kiyimdan ayrilgandekla din ibodatdan ayrilib qoladi. Ixchamlab aytganda, axloq har qanday odamning dunyo va oxiratdagi g'alaba yoki mag'lubiyatiga bevosita ta'sir ko'rsatadigan muhim omil. 664-savol. Axloq tarbiyasining ahamiyati nima? Javob: Odam axloqiy tarbiya orqali haqiqiy odam bo'lib yetiladi. Avlodlarga ilib berilgan axloq tarbiyasi qayerda yaxshi ilib berilsa, shu yerdagi odamlarning ideya saposi, madaniyat saposi, axloq saposi, tan saposi yaxshi bo'ladi. Axloq tarbiya orqali avlodlarga qandoq odam bo'lish, qandoq g'oya turg'izish, davrga mos qadamda qandoq ilgirlash, qandoq qimmat yaratish, nemani qilish, nemani qilmaslik, nemani suyish, nemelardan nafratlanish to'g'risida ta'lim beradi. Shariat ahkomlarining axloq bilan munosabati. 665-savol. Shariat ahkomlarining axloq bilan qanday munosabati bor? Javob: Shariat ahkomlarining axloq bilan bo'lgan munosabati nihoyat zich munosabat bo'lib, axloq prinsiplari bilan shariat ahkomlarining prinsiplari bir. Balki shariatni bir yurish axloqdan iborat birli mavzuning ichiga kirgizishga bo'ladi. Chunki shariat ahkomlarini o'rindashga turtki bo'ladigan narsa yanala axloqdir. 666-savol. E'tiqodning axloq bilan qanday munosabati bor? Javob: Islom e'tiqodi haqiqatda ilmiy haqiqatlar bo'lib, uning Alloh taolaning borligiga, birligiga, sifatlariga, payg'ambarlariga, samoviy Alloh tushirgan kitoblarga, g'ayblarga munosabatlik taraflari bordir. Ilmiy haqiqatlarga bosh egish axloqiy fazilat bo'lib, bu ilmiy haqiqatlarni qabul qilishga turtki bo'lgan narsa yanala axloqdir. Chunki haqiqatni e'tirof qilish go'zal axloq bo'lsa, ilmiy haqiqatlarni inkor qilish va uningdan yuz o'rish razil axloqdir. Uningga turtki bo'lgan narsami nafsi xohishining ta'siri ostida qilib, haqiqatni rad qilish va uni yomon ko'rishdir. Haqiqatni suyish va uni o'zining ziniga bo'lgan taqdirdimi qabul qilishdan iborat go'zal axloq bilan axloqlangan odamning bu go'zal axloqi uni haqiqatga bosh egish va uni qabul qilish, haq egisini e'tirof qilishga ilib boradi. Ammo bu go'zal axloqdan mahrum bo'lib,
o'zining nafsi xohishini aqlga hokim qilib olganlar haqiqatni qabul qilmaydi, haq egisini e'tirof qilmaydi. Buningdan ma'lumki, dunyoda nurg'un kishilar orasida keng tarqalgan botil e'tiqodlar, axloqiy bulg'anishlardan kelib chiqqan xurofotlar bo'lib, bulg'anmagan sab axloqning turtkisi bundaq botil e'tiqodlarni albatta rad qiladi. 667-savol. Ibodatning axloq bilan qanday munosabati bor? Javob. İslam şəriətidəki ibadet faqat Allah Taala'nın özügə qılınadigan, onun buyruqlarını orundab, tosqanlardan yeniş bilan onunğa ibadet qilishni taqazzo qiladigan, onun ata qilgan sansız ne'matlarga shukr qilib, onunğa bo'ysunishni, onunğa yaqinchilik izlashni va uni chin dilidan sevishni talab qiladigan ulug'vor itoatchanlikning ifodasidir. İtaat qilinishi zarur bo'lgan biriga itoat qilish axloqiy burish bo'lib, onun turtkisi haqiqatni suyish, haq egisining haqqini ado qilishdan iborat go'zal axloqdir. Chunki ibodat qilinishi zarur bo'lgan birining ibodat qilinishi uning tabiiy haqqidir. Haq egisining haqqini ado qilish va haqiqat o'zining zitiga bo'lgan taqdirdimi, uni qabul qilishdan iborat go'zal axloq bilan axloqlangan odamning bu go'zal axloqi uni haq egisining haqqini ado qilishga ilib boradi. Natijada Allohning haqqi bo'lgan qulchilik burchini ado qilishga turtki bo'ladi. Ne'mat berguvchiga shukr qilishmi go'zal axloq bo'lib, bu uningga turtki bo'lgan narsa, yaxshilik qilganning mukofotini berish, ne'mat berguvchiga minnatdorlik bildirishdan iborat fazilatdir. Alloh taolo ne'mat berganligi uchun uningga shukr ado qilish bilan minnatdorlik bildirishga haqlidir. Go'zal axloqli odam Alloh taoloning bu haqqini ado qilgandek, insonlar tarafidan ko'rgan yaxshiliklarni mukofotsiz qo'ymaydi. Bunda qilish vafodorlikdan sanaladi. Vafodorlik bo'lsa go'zal axloqning o'zi. 668-savol. Pul mol muomalasining axloq bilan qanday munosabati bor? Javob. Pul mol muomalasi to'g'riliq bilan adolat ustiga qurilgan muomala bo'lib, to'g'riliq bilan adolatni suyish go'zal axloq qatoridan sanaladi. To'g'riliq va adolatparvarlikdan iborat go'zal axloq bilan axloqlangan odam pul mol muomalasi va qandoqli bir muomalada cho'qim islom prinsipi bilan ish ko'radi. Din muomaladir degan so'zmi bu sababdan aytilgan bo'lishi kerak. Ammo to'g'riliq va adolatparvarlikdan iborat bu go'zal axloqdan nisibisi bo'lmaganlar boshqalarning haq-huquqiga tajovuz qilish, haqsizlik qilib boshqalarga zulm qilish qatorliq yomonliklarni qiladi. Chunki haqsizlik bilan zulm haqiqat o'zining nafsi xohishiga zid kelgan vaqtida uni yomon ko'rish va uningdan yuz o'rishdan iborat axloqiy qing'irlikdan kelib chiqadigan narsa. 669-savol. Oila hayotidagi ahkomlar bilan axloqning qanday munosabati bor? Javob. Oila hayoti uchun belgilangan islomiy ahkomlar va qoida prinsiplar axloq bilan amalga oshadigan bo'lib, axloq bu munosabatlarning asosli yo'lanchigidir. Masalan, oila nizomi, shaxslarning haq-huquqlari va ularning vazifalarini misol qiladigan bo'lsak, oila a'zolari o'rtasida o'zaro hamkorlik, bir-birini tushunish va bir-biriga yo'l qo'yish, bir-birini kechirish, oiladagi mas'uliyatlarni har kim o'zining iqtidori va yoritilishidagi o'zgachiligiga asosan adolat bilan bo'lishish, o'ylanish, ajrishish, oilaning ehtiyojlarini qamdash, merosni haqqoni taqsim qilish qatorliq ishlarning hammasi boshdan oxir go'zal axloq prinsiplariga amal qilish bilanla to'g'ri yo'llanishga qarab yo'l oladigan ishlardir. Chunki adolatning qonun prinsiplari uy ichiga yaramaydi. Uy ichida faqat Allohdan qo'rqishdan iborat axloqiy va vijdoniy prinsiplar ishga yaraydi. Yemak-ichmak va islom ko'rsatmalariga munosib holda kiyinish ishlarimi bu mavzuga qo'shiladi. 670-savol. İjtimoiy munosabat bilan axloqning qanday munosabati bor? Javob. İjtimoiy munosabatlar axloq bilan zich munosabatli bo'lib, har bir shaxsning hayotidagi diniy va dunyolik vazifasini oila a'zolariga, qo'shnilarga, yurt jamoatga va butun musulmonlarga qartilgan burchini va vazifasini chin ko'ngildan qaytarqanib ado qilish ishi, kishidagi haqiqatni suyish, boshqalarga yo'l qo'yish, kechirish, umumning manfaati uchun o'z nafsining talablaridan voz kechishdan iborat go'zal axloqning turtkisi bilan amalga oshadi. 671-savol. Ahd misaq va kelishimlarning axloq bilan qanday munosabati bor? Javob. Ahd misaq kelishim va va'dalash ishlarini elib berishdan maqsad
insonlarning haq-huquqini qo'g'dash, haqsizlikka va zulmga yo'l qo'ymaslik uchundir. Bundaq muomalalarni birovning haqqiga tajovuz qilmasdan, haqqoniy holda elib berish faqat go'zal axloq doirasida ish ko'rish bilan amalga oshadi. Chunki go'zal axloq kishini o'z-o'zidan hisob elish, o'z e'tiqod qilayotgan dinning prinsiplariga amal qilish, haqsizlikka qarshi turish qatorliq fazilatlarga elib boradi. 672-savol. İslomiy qoida usullarning axloq bilan qanday munosabati bor? Javob. İslomiy qoida usullar insonning yurish-turishi va ish faoliyatlarida, shundaqla boshqalar bilan bo'lgan munosabatlarda ifodalanib turadigan bir xil to'g'riliq, haqqoniylik va adolatparvarlikni gavda qilgan ro'yi go'zallikdir. Uningda boshqalarni hurmatlash, ularga yaxshi va to'g'ri muomala qilish, ularni bearam qiladigan va ularning g'ururini dafsanda qiladigan har qanday gap so'z va harakatlardan yiroq turish qatorliq esil fazilatlar mujassam bo'lgan bo'ladi. Bu qoida usullar faqat go'zal axloqdan nasiba olgan kishilardala o'z ifodasini topa oladi. Chunki bu ishlar davlatning jazo qonuni bilan qo'rqitib qildirg'ili bo'ladigan ishlar emas. Balki bu ishlarni insonlarning ichki dunyosidan chiqqan va uning ish harakatlarini o'z kontroliga ostiga oladigan axloqning kuchi bilan qildirg'ili bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. İnsanlar cemiyeti güzel axloqlarga hamisha muhtoj. 673-savol. İnsanlar cemiyeti uchun axloqning ahamiyati qanchalik? Javob. Güzel axloq insoniy va ijtimoiy zaruriyat bo'lib, dunyoda hech qanday bir jamiyat uningdan behojat bo'lolmaydi. Axloq buzilgan aman, krizislar bosh ko'taradiganligida shak yo'q. Shak qabul qilmaydigan haqiqatlardan biri shuki, dunyoda insonlar to'plashib yashaydigan qandoqli bir jamiyat bo'lsin, uning a'zolari go'zal axloqqa bog'lanmasdan, ularning o'zaro bir-birini tushunib, bir-biriga yo'l qo'yib va bir-biri bilan hamkorlashib baxtli holda hayot kechirishi va rivoj tepishi mumkin emas. Bunda qilmasdanmi rivoj topgan insonlar jamiyati ba'da faraz qilsaqmi, u faqat moddiy manfaatlar bilan bog'langan hamkorlikdir. Bas. Bundaq jamiyat a'zolarida moddiy manfaat bog'lanishdan boshqa ulug'vor fazilatlar bo'lmaganda, ularning oqibati cho'qim krizisga yuz tutadi. Chunki har qanday bir jamiyatning sog'lom bo'lishi uchun eng oddiy talab a'zolar o'rtasidagi o'rtaq ishonch va bu ishonchni yerda qo'ymaydigan aminlikdan iborat go'zal axloqdir. Rostchilikdan iborat go'zal axloq hukm surmagan bir jamiyatda kishilarda haq-huquqlarning qo'g'dilishiga, ilm-fan, ma'rif va yangilik xabarlarining rostligiga ishonch bo'lamdi. Ishonchdan iborat go'zal axloqning nisbati bo'lmagan bir jamiyat kishilarida o'zaro hamkorlik, muqimlik, xotirjamlikning misollarini topqili bo'lamdi. Orasida birlik, inoqlik, o'zaro sevgi, muhabbat bo'lmagan bir millat qandoqmi parlaq kelajak qura olsin. O'zining haqqini talab qilish yo'lida dushmanlarga va zolimlarga qarshi shijoat, qo'rqmas iroda bo'lmagan bir millat qandoqmi asoratdan qutulsin. O'zini o'ylaydigan, nafsi havasini qondirish uchun yashaydigan, qurbon berishni yoqtirmaydigan bir inson qandoqmi insoniy kamolatlarga yetalisin. Tajribalar, tarixiy voqealar shuni isbotladiki, har qanday bir millatning ma'naviy yukselishidan bo'lgan nasibasi ularning axloq fazilatidagi yukselish darajasiga qarab bo'ladi. Qandoqli bir millatning ma'naviy tarafdan yiqilishi, ularning axloqiy tarafdan yiqilishi bilan bir vaqtda bo'ladi. Nafs va ruh. Nafs va uning xususiyatlari. 674-savol. Nafs degan nima? Javob. Nafs so'zi Qur'on Karimda insonning ichki qismidagi shaylar uchun qo'llanilgan bo'lib, u ta'siri insonning yurish-turishlarida ko'rinib turadigan ko'plagan insoniy sifatlar va xususiyatlarga egadir. Nafsning haqiqiy mohiyati insonlarga aniq ma'lum bo'lmasa-mu, ammo nafsning ko'plagan sifatlari va xususiyatlari insonning yurish-turishlarida o'zini ko'rsatib turadi. 675-savol. Nafsning xususiyatlari qaysilar? Javob. O'zini rohatlantiradigan va istaklariga qondiradigan narsalarga havas qilish, qiziqish, talab qilish, rohat va jafoni his qilish, shodlanish va g'amkin bo'lish, suyish va nafratlanish, yoqtirish va yomon ko'rish,
ta'sirli so'zlardan hissiyotga kelish qatorliq vijdoniy sifatlarning hammasi nafsining xususiyatlaridan sanaladi. Shuningdek, to'g'ri yo'lga hidoyat tepish yoki ezish, o'zini poklash yoki bulg'ash xususiyatlarimi nafsda bo'lib, yaxshilik va yomonlik manfaatlari, yaxshi bilan yomonni farqlantirish iqtidori va yaxshilik yomonlikdan xohlaganlarni qilish qobiliyati nafsda bordir. Nafsi yaxshilik va yomonlik ishlashga qodir bo'lib, qilganlarni bilib qilish xususiyatiga egadir. Shunga nafsining irodasining sirtida bo'lgan ishlar uning xususiyatlari yoki sifatlaridan sanalmaydi. Bu sababdan nafs qilganlardan o'zi mas'ul bo'lib, yaxshi qilganlarning mukofotini, yomon qilganlarning jazosini olishga haqli bo'lgan. 676-savol. Nafsining mas'uliyati qaysi darajada bo'ladi? Javob: mukofot bilan jazo mas'uliyatning mevasi bo'lib, mas'uliyat bo'lmagan ishda mukofot yoki jazo deganlar bo'lmaydi. Shunga nafsi yomon qilgan ishlari uchun malomatga, yaxshi qilgan ishlari uchun madiyaga loyiq bo'ladi. Nafs qilgan barliq ishlardan mas'ul bo'lgan ekan, uning yaxshi yomon barliq ishlari xotirlanib turadi. Shunga u qiyomat kunida bu dunyoda qilganlarning hammasini xotirlanib yozilgan holatda ko'rdi. Adolatning prinsiplaridan biri jazolashdan avval hisob elish bo'lganidek, hisob elishning qoidalaridan biri hisob berguchiga o'zini mudofaa qilish haqqini berishdir. Shunga qiyomat kunidagi hisob maydonida har bir nafs o'zini mudofaa qilish uchun tirishadi. Qur'on Karimdagi har odam o'zi bilan bo'lib ketadigan, har odam qilgan amalining mukofoti to'liq beriladigan, ularga zulm qilinmaydigan kunni eslagan degan oyat buni ifodalaydi. Sura Naml 111-oyat. Har nafs o'zining yaxshilik va yomonlikdan ishlaganliklarini bilib turib ishlaganligi uchun u o'zidan hisob elishni biladi. Shunga qiyomat kunida uningga nomi amalingni o'qigan, bugun o'zingga o'zing guvoh bo'lishing yetarlik deyiladi. Sura Isra 14-oyat. Nafsida yaxshilik va yomonlik manfaatlari, yaxshilik bilan yomonlikni idrok qilish qobiliyati va bularning qaysini qilishga yetarli turtki bo'lgan ekan, u yaxshi qilgan ishlardan xotirjamlik his qilish, yomon qilgan ishlar uchun beorom bo'lib, o'ziga malomat qilish xususiyati bordir. Chunki nafs qandoqli bir yomonlikni ishlashga yuzlanganida o'zining istaklarini, havaslarini va shahvatlarini tezroq qondirish va bu lazzatlar bilan vaqtlik huzurlanish turtkisi bilan harakatga o'tgan bo'ladi. Nafs qandoqli bir yaxshilikni qilishga yuzlanganida o'zidagi ijobiy turtkilar va vijdonning azobiga quloq solish, Alloh taolaning roziligiga erishish orqali jannatni qozonish qizg'inligi bilan harakatga o'tgan bo'ladi. Vijdon nafsini hamisha yaxshilikka chaqirib turadi. Ammo nafs uningga quloq berish yoki uni rad qilish ishida ixtiyor egasidir. Bu sababdan nafsi o'z qilmishlaridan javobgar bo'ladi. Nafsda bo'ladigan turtkilar. 677-savol. Nafsda bo'ladigan turtkilar qaysilar? Javob: Qur'on Karim oyatlariga asoslangan tushunchalarni tahlil qilganda har qanday bir nafsda 3 xil turtki bo'lib, bularning har biri nafsini o'z tarafiga qaratishga tirishadi. Ammo nafsi bu uchining o'ttirisida tanlash ixtiyoriga egadir. Bu 3 xil turtkining biri oliy hikmat turtkisi, ikkinchisi tuvanlik turtkisi, uchinchisi o'ttirhal turtkisidir. 678-savol. Nafsining oliy hikmat turtkisi degan nima? Javob: Nafsining oliy hikmat turtkisi uni yaxshilikka chaqirib turadigan, fazilatlarni his qiladigan, yomon qilgan ishlari uchun o'ziga malomat qiladigan, yaxshi qilgan ishlari sababli suyunadigan Rabbani tarafning turtkisidir. 679-savol. Nafsining tuvan qimmat turtkisi degan nima? Javob: Nafsining tuvan qimmat turtkisi uni yomon ishlarga chaqirib turadigan, gunoh ma'siyatlarni chiroyli qilib ko'rsatadigan, o'zini qoyil qiladigan, haqiqatdan shaklanish, to'g'ri yo'ldan odish qatorliq ozg'unliklarga tashabbus qiladigan shaytoniy tarafning turtkisidir. 680-savol. Nafsining o'ttiral turtkisi degan nima? Javob: Nafsining o'ttiral turtkisi uning ish harakatlarini belgilaydigan, yaxshilik bilan yomonlikning kuchli turtkilari o'ttirisida qolgan o'ttirhal turtkisidir. İnsan nafsi Rabbani tarafning chaqirig'iga quloq silib, yuqori tarafga o'rliginida, u aram topquchi nafs qatoridan o'rin olib, Alloh taolaning fazli kerami bilan o'zimi mamnun bo'lgan va Alloh taolani rozi qilgan nafsiga aylanadi. Qur'on Karimdagi: "Ey aram topquchi nafs, sen Parvardigoringdan mamnun, Parvardigoring sendan rozi bo'lgan holda uning dargohiga qaytgin. Sen mening yaxshi bandalarim qatoriga qo'shilgan, mening jannatimga kirgin." degan oyat bu ma'noni ifodalaydi.
Sura Fajr 27-30 oyatlar. Agar u shaytoni tarafning vasvaslariga, qiziqtirishlarga va tashabbuslarga ergishadigan bo'lsa, bu vaqtda u bearam nafs qatoridan o'rin olib, Alloh taolaning adolatining taqozosi bo'yicha nadomat chekuvchi va o'ziga malomat qiluvchi nafsi bo'lib qoladi-da, qiyomat kuni har bir nafsining qilgan yaxshi ishlari, yomon ishlari o'zining oldida ayon bo'ladi. Ular yomon ishlarini ko'rmasligini, o'zi bilan yomon ishlarning orasida Mashriq bilan Mag'ribning orasidagi uzun musofa bo'lishni orzu qiladi. Sura Al-Imron 30-oyat. Nafsining talablari. 681-savol. Nafsining talablarining hammasi so'kiladigan darajadami? Javob. Nafsining talablarining hammasi so'kiladigan darajada emas. Chunki nafsining yo'lliq talablari va yo'lsiz talablari bor. Nafsining yo'lliq talablari o'zini yoki boshqalarni ziyon zahmatga uchratmagan asosda qoida yo'sin bo'yicha o'zining moddiy va ma'naviy ehtiyojini qondirishdan iboratdir. Nafsining yo'lsiz talablari o'zini yoki boshqalarni ziyon zahmatlarga uchratish badaliga o'zining moddiy va ma'naviy havaslarini qoida yo'siniga yot bir shaklda qondirishdan iboratdir. Ruh va uning xususiyatlari. 682-savol. Ruh degan nima? Javob. Ruhning mohiyatini Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mundaq degan: Ular senden ruhning mohiyati haqida so'rashidi. Ruhning mohiyatini bilish Parvardigorimga xosdir degan. Sura Isro 85-oyat. 683-savol. Ruhning xususiyatlari nima? Javob. Ruhning xususiyatlaridan biri vujudni harakatlantirish bo'lib, hujayralardan tarkib topgan bu moddiy vujudda ruhning bo'lishi hujayralarni harakatchan, o'sadigan va yashaydigan qilish rolini o'ynaydi. Chunki ruh Alloh taolo yer yuzidagi jonliqlarga tarqatib o'tgan energiya bo'lib, hujayralarning harakatlanish, ko'payish va bo'linish qatorliq faoliyatlarini amalga oshiradi. Hujayra o'lgan amon uningdagi ruhmi tugishadi. Ruhning mohiyatini bilmasakmi, uning vazifasini belgili bo'ladi. Ruhning o'rnini ko'rgili yoki qiyos qilgili bo'lmaydigan, faqat natijasini ko'rgili bo'ladigan havo to'lqinlariga yoki elektr energiyasiga o'xshatishga bo'ladi. Chunki vujuddagi hujayralarni harakatlantiradigan narsa ruhdir. Bizning Uyg'ur tilimizda birovning birdilla faoliyatchan bo'lib ketganligini ruhlanib ketdi deymiz. Vaznasiyat yoki ta'sirlik she'r yoki so'zni anglab yoki kitob o'qib ta'sirlangan kishini ruhiy oziq oldi deymiz. Bu ifodalarning hammasi ruhning qo'zg'atqich kuchi ekanligini tushundiradi. Qisqasi, ruh inson vujudida motorga o'xshasa, nafsi rolga o'xshaydi. Nafsi vujudni uningdagi ruh bilan birga ya yomonlikqa ya halokatga boshlab menish rolini o'ynaydi. Shunga Qur'on Karimda nafsini yomonlikqa boshlag'uvchi deb sifatlagan. Nafs degan narsa haqiqatan yomon ishlarga ko'p buyuradi. Parvardigorim rahmat qilib saqlagan odam buningdan mustasno. Sura Yusuf 53-oyat. Nafsini poklashning choralari. 684-savol. Nafsini poklash deganning ma'nosi nima? Javob. Nafsini poklash degan nafsi ishtiho qiladigan va havas qiladigan barcha gunoh ma'siyatlar, harom va yomon qiliqlardan uni yiroq tutish, shaytonning turli nayranglari bilan uni bulg'ib etishdan saqlab, uni o'z kontrolligida tutish deganlikdir. İnsan nafsi poklanganda uning butun amallari va yurish-turishlari to'g'riliq, haqqoniylikqa qarab yo'l olgan bo'ladi. Qachonki inson nafsida bu poklanish amalga oshadi ekan, uningda go'zal axloq va fazilatlar biq urgan bo'ladi-da, uning ichki dunyosi yaxshiliklarning qaynamiga aylanadi. İnsonning nafsi poklangan, tabiati tuzalgan vaqtda uning ichki va tashqi ahvolining isloh qilinishida shak yo'q. İçi güzel bo'lmaganlarning tashqi go'zalligi foydasiz. 685-savol. Axloqni isloh qilishni nerdan boshlash kerak? Javob. Axloqni isloh qilishni nafsini poklashdan boshlash kerak. Chunki islohni insonning tashqi ko'rinishiga, zoiri tarafiga qaratganda bu maqsad amalga oshmaydi. Bu vaqtda teshpalpal ichga qolgan narsa bo'lib qolgan bo'ladi. Chunki bunda qilish tuyruksiz uy solganga o'xshaydi. Asosiy mahkam bo'lmagan har qanday bino yiqilishga mahkumdir. Uning ustiga insonning tashqi ko'rinishi ko'p hollarda uning ichki dunyosini ifodalab berolmaydi. Ba'zi kishilar ichki dunyosi xarob bo'lsa-mu, tashqi ko'rinishni pardozlab, xuddi esil fazilatli kishilarda qilib ko'rsatadi. Shu sababdan islom dini kishilarning tashqi ko'rinishidan ko'ra, uning ichki dunyosini isloh qilishga nihoyat zo'r ahamiyat bergan.
Chunki insonning ichki dunyosi tuzalgandala, tashqi tarafi tuziladi. Shunga o'zining ichki dunyosi xarob turib, yasalmalik bilan tashqi ko'rinishni nihoyat yaxshi va chiroyli ko'rsatishga uringanlar munofiq deb ataladi. Mundaqlarning axloqiy ko'rinishi tabiiy bo'lmagan bir xil yasalmalikdan iborat bir narsadir. Alloh taolo qalbga qaraydi. 686-savol. Alloh qalbga qaraydi deganning ma'nosi nima? Javob. Alloh taolaning nazari oldi bilan qalbga tushadi. Chunki Alloh taolaning amallarni ko'zatishi insonning niyati va ichki dunyosidan, ichki amallardan boshlaydi. Odatda tashqi amallar insonning ichki dunyosini to'liq ko'rsatib bera olmaydi. Ba'zi kishilar ko'nglidan bo'lmasa-mu yasalmalik bilan o'zini durust ko'rsatib, kishilarni qoyil qila oladi. Ammo Alloh taolani hargiz qoyil qila olmaydi va aldayamaydi. Payg'ambar alayhissalom bu haqiqatni jakarlab, Alloh sizlarning taqdir-turqonlarga va shaklinglarga qaramaydi, balki sizlarning qalbinglarga qaraydi. Imom Muslim rivoyat. Alloh taolaning nazarida amallarning savob tarafdan bo'ladigan qimmati bu amallarni qilguvchilarning niyatlarining qimmatiga qarab belgilanadi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundaq degan: amallarning qabul bo'lishi niyatlarga bog'liqdir. Har kim o'zi niyat qilgan narsasiga erishadi. Buxoriy va Muslim rivoyat. Payg'ambar alayhissalom taqvolikning o'rni qalb ekanligini ifodalab, taqvolik mana bu yerda degan so'zni 3 qatim takrorlab, o'zining yurkiga ishorat qilgan. Imom Muslim rivoyati. 687-savol. Ba'zi kishilarning din qalbimizda degan da'vosi to'g'rimi? Javob. Bu so'z ba'zi kishilarning islom dinida buyurilgan amal ibodatlarni ado qilishdan o'zlarini qochirish maqsadi bilan aytib kelgan bema'ni so'zidir. Ma'lumki, din, aqida, ibodat, axloq va muomala qatorliqlarning hammani o'z ichiga oladi. Aqida masalalari qalbda bo'lsa-mu, amal ibodatlar, muomalalar va boshqa amallar qalb bilan badanning birdek ishtirok qilishi bilan bo'ladi. Buningdan aniqki, din aqida bilan ado topmaydi, balki din hayotning hamma taraflarini o'z ichiga oladi. Din qalbimizda deguvchilarning bu da'vosi rost bo'ladigan bo'lsa, qalbdagi dinning alomatlari ularning tashqi faoliyatlarida ko'rilgan va ularning turmushida aks etgan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq deydi: bilinglarki, tanda bir parcha go'sht bo'lib, u tuzalsa tan butunlay tuziladi. Agar u buziladi ekan, tanning hammasi buziladi. Bilinglarki, u bo'lsa-mu qalbdir. Imom Buxoriy, Muslim rivoyat. Bu hadisning ma'nosiga ko'ra, qalbi tuzuk bo'lgan kishining ish harakatimi tuzuk, qalbi buzuq kishining ishlari buzuq bo'ladi. Kishilarni go'zal axloqqa tashabbus qilishning siri. 688-savol. Go'zal axloq bilan ibodat ikkisidan qaysining foydasi cho'ng? Javob. Shubhisizki, go'zal axloqning foydasi va dunyo oxiratdagi mevalar ko'plagan ibodatlarning savobidan va foydasidan cho'ngdir. Chunki ibodatlarni salohiyatli qiladigan narsa axloq. Nachar axloqlardan saqlanish ko'plagan oshkor gunoh ma'siyatlardan saqlanishdan muhimdir. Chunki ko'pincha gunoh ma'siyatlarning ziyni ko'p hollarda bu gunohlarni ishlaguvchilarga bo'ladi. Ammo nachar axloqning ziyni shu shaxsning o'ziga, oilasiga va umum xalqqa qadar yetib boradi. Go'zal axloqning Alloh taolaning nazaridagi qimmati zikr, istig'for va nurg'unlagan zohiriy ibodatlarning qimmatidan albatta yuqoridir. Shu sababdan islom dini go'zal axloqqa alohida zo'r qimmat va alohida ahamiyat bergan. Shunga islom manbalarida go'zal axloqqa kuchli tashabbus qilingan oyat va hadislarning intayin ko'pligini ko'ramiz. Payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalom go'zal axloqda butun insoniyatga ulgu edi. Uning go'zal axloqining ahamiyati haqida aytganlari va uni amaliyotida ko'rsatib o'tganlari nihoyat ko'p. 689-savol. Nima uchun eng afzal iymon axloq deyilgan? Javob. Payg'ambar alayhissalom qandoq iymon eng afzal iymon bo'ladi deb so'ralganida go'zal axloq deb javob bergan. Imom Ahmad rivoyat. Yana u iymoni eng komil mu'min, eng axloqli bo'lganidir degan. Imom Tirmiziy rivoyat. Payg'ambar alayhissalom yuqorqi hadislarda iymonda kamolat darajalariga yuksalishni go'zal axloq darajalariga yuksalishga bog'lagan. Chunki insonning ichki dunyosidan chiqqan haqiqiy go'zal axloq bilan uning chin qalbidan chiqqan haqiqiy iymonning turtkulari birdir. Chunki axloq eng yaxshi bo'lgan odam iymonida eng sodiq, niyatida eng xolis, Alloh taologa va insonlarga qartilgan muomalasida eng to'g'ri va eng mukammal bo'ladi.
İbadetni Allah Taala uchun samimiy qilish go'zal axloqning natijasidir. Chunki Alloh taologa samimiy ibodat qilib, uning haqqini ado qilish go'zal axloqdir. Chunki bandalar tarafidan ibodat qilinish Alloh taoloning yolg'iz haqqidir. Kishilarga to'g'ri va yaxshi muomala qilish go'zal axloqning natijasidir. Chunki boshqalarning moddiy va abadiy haq-huquqlariga rioya qilish go'zal axloqdir. Yuqorqilardan tushunganimizdan keyin iymoni eng komil mu'min, eng axloqli kishi ekanligini jazmlashtiramiz. Birovning axloqini o'lchaydigan mezon uning oilasidir. 690-savol. Oila nima uchun axloq mezoni deyiladi? Javob. Birovning axloqining qanchalik darajada ekanligini o'lchaydigan tarozilarning eng yaxshisi oila hayotidir. Payg'ambar alayhisalomning sizlarning eng yaxshilaringlar oilasidagilarga eng yaxshi bo'lganlardir. İmam Tirmizi rivoyat degan so'zi inson axloqining haqiqatini o'lchaydigan va o'ttirg'i chiqaradigan eng to'g'ri mezondir. Chunki ba'zi insonlar boshqalarning oldida o'zini noyati axloqli qilib ko'rsatadi. Bo'libmi yangidan tanishgan kishilarga ma'lum vaqtgachilik o'zini axloqli va yaxshi qilib ko'rsatadi. Ammo hamisha shunda qila olishi, hatto umr bo'yi shundoq yasalma axloq bilan ish ko'rishi notayin. Insonning ichki yuzini haqiqiy ravishda aniq va ro'shan ko'rib olishning eng yaxshi yo'li oila hayotidir. Oilada normalda er kuchlik, ayol ojiz bo'ladi. Uning ustiga ba'zida ayoldan erni savrchanlikdan chiqaradigan, keng qursoqlikdan yiroq qilib etadigan, rostchilik prinsipiga amal qilishdan to'sib qo'yadigan ba'zi qiliqlar va harakatlar sodir bo'lib turadi. Chunki turmush kishilar har kuni bir xil o'tmaydi. Mushu ishlarning hammasida o'zining esil fazilati va go'zal axloqini bir xil saqlab qola olgan rostilla eng axloqli erdir. 691-savol. Qiyomat kuni tarozda eng og'ir keladigan amal qaysi? Javob. Payg'ambar alayhissalom qiyomat kuni mu'min kishining mezonida go'zal axloqdan salmoqroq keladigan narsa yo'q degan. Imom Tirmizi rivoyat. Payg'ambar alayhissalom bu hadisda qiyomat kuni mu'min odamning amallari tortiladigan adolat tarozisida eng salmoq keladigan, eng fazilatli amal go'zal axloq ekanligini keskin e'lon qiladi. Ba'zi kishilar bu hadisni tushunishda qiyinchilik uchrashi mumkin. Ular eng afzal amal Alloh taolaning borligi va birligiga ishonib, amal ibodatlarni to'liq o'rindashtirsa, qandaqmi qiyomat kuni mu'min odamning mezonida eng salmoq keladigan amal iymon bo'lmay, axloq bo'lsin deb bayron qilishi mumkin. Lekin iymon bilan ibodatning islomiy go'zal axloq prinsiplari belgilangan zaruriyatlar qatoridan ekanligini, islomiy go'zal axloq yetilmasdan iymon bilan ibodat rolini joriy qildirilmaydiganligini bilgan aman bu hayronlik o'zligidan yo'qolib ketadi. 692-savol. Go'zal axloqning savobi ibodatdan cho'ngmi? Javob. Go'zal axloqning savobi nafli ibodatlardan, hatto ba'zi ulug' ibodatlardan cho'ng. Payg'ambar alayhissalom mu'min odam o'zining go'zal axloqi soyasida kechasi namoz o'qib, kunduzi ro'za tutganning savobini topadi degan. Abu Dawud rivoyat. Buningdagi sabab Alloh taolaning roziligini izlagan holda go'zal axloq doirasida ish ko'radigan kishilar ijtimoiy hayotidagi ko'pincha vaqtlarda go'zal axloqni taqozo qiladigan ishlarga uchrab turadi. Ularning shu vaqtlardagi holati ularni davom qilayotgan ibodatlar sohasiga elib kiradi. Chunki shu lahzalarda ochchig'ini yig'ib, savrchanligini oshirib, nafs havasini yengib, intiqom elish paylidan yenib, o'zini go'zal axloqning taqozosi bo'yicha ish ko'rish jarayonida tortgan jafolari haqiqatan kechasi uxlamay namoz o'qib, kunduzi ro'za tutgan obidning ibodatiga tanglashida go'ida ish pishadi. Ya'ni kelib birovning kecha uxlamay namoz o'qib, kunduzi ro'za tutish orqali ibodatga mahkam bo'lganligi katta savobli amal bo'lsa-mu, yana uning foydasi shu kishining o'zi bilan cheklanadi. Ya'ni uning ibodatidan boshqalarga foyda yetmaydi. Ammo birovning go'zal axloqi umumiy xalqqa manfaatli bo'lib, Allohning bandalari u kishining go'zal axloqining foydasini ko'radi. Uning yaxshiligidan hamma birdek bahramand bo'ladi. Natijada bu odamning axloqiy amallari Alloh taolaning nazarida katta ibodatlardan sanalib, u odam savobdan bahramand bo'ladi. Mana bular payg'ambar alayhissalomning mu'min odam o'zining go'zal axloqi soyasida kechasi namoz o'qib, kunduzi ro'za tutganning savobini topadi deganligining ma'nosidir. 693-savol. Yaxshilik va yomonlikning alomatlari qaysilar? Javob. Payg'ambar alayhissalom
yaxshilik go'zal axloqdir. Gunoh seni bearam qilgan va boshqalarning ko'rib qilishini yoqtirmagan ishdir degan. Imom Muslim rivoyat. Hadisdagi yaxshilik butun yaxshilik turlarini o'z ichiga oladigan ixcham so'z bo'lib, payg'ambar alayhissalom uni go'zal axloq deb ta'riflagan. Buningdan ma'lumki, go'zal axloq barliq yaxshilik turlarining hammasini o'z ichiga oladigan bir ismdir. Ammo gunohning ko'nglini bearam qiladigan va boshqalarning ko'rib qilishi yoqtirilmaydigan bo'lishi Alloh taolaning insonga ato qilgan vijdonning sababidan bo'lib, insonniki buzilmagan vijdon fazilatlarini his qilgandek gunohlarni his qiladi. Fazilatlik yaxshi ishlarni qilganida rohatlanadi, yomon ish qilganida o'ng'aysizlanadi. İnsan günah masiyat ishlaganda o'zida bearomlik his qilgan chig'ida agar bu ishni boshqalar ko'rib qolganida ularning shundoq his qiladiganligini biladi va o'zining sab tabiatiga zid keladigan bu yomon ishni qilganlik sabablik boshqalarning uni aybga buyurishidan qo'rqadi. Shunga qilgan yomon ishni boshqalarning ko'rib qilishini yoqtirmaydi. Payg'ambar alayhissalom so'zlagan bu o'lcham tabiiy hisob vijdoni uyg'oq kishilarning nazarida intayin to'g'ri va bakmun nozik o'lchamdir. 694-savol. Uchchong axloq qoidasini belgilagan hadis qaysi? Javob. Payg'ambar alayhissalom nadil bo'lgan Allohga taqvolik qilgan. Yomonlikdan keyin yaxshilik qilganki, uni o'chirsin. İnsanlarni yaratgan zot go'zal axloqlidir degan. Imom Tirmiziy rivoyat. Bu hadis amal qilgan kishini insoniy kamolatlarga yuksaldiradigan eng chong axloqiy prinsiplarni o'z ichiga olgan bo'lib, insonning o'zi bilan yaratquchisi va uning insonlar bilan bo'lgan munosabati haqida ta'limot beradi. İnsonning Alloh taolo bilan bo'ladigan munosabatining eng beshi uning oshkor va yoshirin, kech-kunduz nadil bo'lsin, taqvodorlik ichida bo'lishidir. Chunki Alloh taolo bandaning oshkor va yoshirin barliq ishlarini, hatto ko'ngliga keltirganlarini bilib turadi. Odam nadil bo'lsin va qandoqli bir ishni qilsin, taqvolikni ko'z oldidan ayirmasligi kerak. Aksicha, masjidda taqvodor, ilm setim ishlarda aldamchi, uyida din bilan kori yo'q yuradiganlar soxtipazlar bo'lib, Alloh taolo bundaqlarni yoqtirmaydi. Bu birinchi qoida. Ikkinchi qoida. Payg'ambar alayhissalomning yomonlikdan keyin yaxshilik qilganki, uni o'chirsin degan so'zi bo'lib, buningda o'zini isloh qilish, to'g'ri yo'lga qaytish va gunoh masiyat ishlash bilan nafsini bulg'agandan keyin uni poklash uchun zarur bo'lgan ilohiy ko'rsatma bor. İnsan o'zining insoniy ojizligi va irodasining mustahkam emasligi sababli gunoh masiyatlarga tushib qolgandan keyin buzilmagan vijdonining ovoziga quloq solib, yaxshi ishlarni qilish orqali burunqi xatoliklarni, yomonliklarni yo'q chiqara oladi. Bu qoida Alloh taolaning shubhisizki, yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuyiladi. Bu tushunganlar uchun vaz nasihatdir degan so'zidan ilingan. Sura Hud 114-oyat. 3-qoida. Yana payg'ambar alayhissalomning insonlarni yaratgan zot go'zal axloqlidir degan so'zi bo'lib, bu insonning boshqalar bilan bo'lgan munosabatidagi axloq prinsipini belgilagan cho'ng qoida. İnsanlarning yaratquchisi eng go'zal axloqli bo'lganligi, insonlarning bir-biriga Alloh taolo sizib bergan go'zal axloq doirasi ichida muomala qilishini taqozo qiladi. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Axloqni o'lchaydigan umumiy prinsiplar. 695-savol. Go'zal axloq bilan nachar axloqni o'lchaydigan umumiy prinsiplar qaysi? Javob. Go'zal axloq bilan nachar axloqni o'lchaydigan umumiy prinsiplar tuvandikilar. Birinchi prinsip, insonni boshqalardagi bilim qobiliyat, axloq fazilat, boylik, ta'lim qatorliq qandoqli bir ortiqchilikni, garchi o'zining ziyniga bo'lgan taqdirdimi e'tirof qilishga o'zligidan ittirgan tug'ma yoki o'ginib yetildirgan har qanday bir turtga go'zal axloq prinsiplaridan bir prinsipdir. Bu prinsipning aksi razil axloq turlaridan sanaladi. İnsonni boshqalardagi ilm qobiliyat, axloq fazilat, taqvolik, ta'lim qatorliq qandoqli bir ortiqchilikni shaxsiyatchilik, ko'ranmaslik, ko'ngli torliqdan iborat nafsi xohishi sababli e'tirof qilmaslikka ittirgan har qanday bir turtga nachar axloq turtkilardan bir turtkidir. Ikkinchi prinsip. İnson ustidagi haq-huquqlarni to'liq ado qilishga yoki o'zining bilimi, kuchi, pul mili
jamiyatdagi o'rni bilan boshqalarga manfaat yetkazishga, o'zligidan ittirgan tug'ma yoki o'ginib yetildirgan har qanday bir turtga go'zal axloq prinsiplaridan bir prinsipdir. Bu prinsipning aksi razil axloq turtkalaridan sanaladi. İnsonni boshqalarning haq-huquqiga tajovuz qilishga yoki o'zidan hech qanday bir chiqim yoki kuch talab qilmaydigan ishlardimi boshqalarga manfaat yetkazishdan yoki ixtiyoriy va biror manfaat ko'zlamagan holda birovni ziyondan qutuldirib qo'yishdan voz kechishga ittirgan tug'ma yoki o'ginib yetildirgan har qanday bir turtga nachar axloq turtkalaridan bir turtkidir. 3. prinsip. İnsonni boshqalarning qo'lidagiga ko'z qizartmasdan, Alloh taoloning taqsimotiga qarshi chiqmasdan, o'ziga berilganlarga qanoatlanib, onunğa rozilik bildirishga o'zligidan ittirgan tug'ma yoki o'ginib yetildirgan har qanday bir turtga go'zal axloq prinsiplaridan bir prinsipdir. Bu prinsipning aksi razil axloq turtkalaridan sanaladi. İnsonni boshqalarning ega bo'lganlarga ko'z qizartish, ko'ranmaslik qilish orqali Alloh taoloning taqsimotiga qarshi chiqishga ittirgan tug'ma yoki o'ginib yetildirgan har qanday bir turtga nachar axloq turtkalaridan bir turtkidir. Xuluq bilan adabning farqi. 696-savol. Xuluq bilan axloqning farqi nima? Javob. Misrlik olim va mashhur notiq Amir Xolid xuluq bilan adabning farqini bundoq sharhlagan. Xuluq insonning ichki dunyosida mustahkam o'rin olgan ichki tuzilma bo'lib, uningdan sodir bo'ladigan ishlar hech qanday takalluf yoki tayyorlik talab qilmasdan, hatto o'ylashga javob bo'lmasdan tabiiy holda chiqadi. İnsanın ichki dunyosidan sodir bo'lgan ishlardan aql va dinning talabiga uyg'un bo'lib, yaxshi va chiroyli sanalganlari go'zal xuluq yoki go'zal axloq, aksicha bo'lgani yomon xuluq deb ataladi. Ammo adab insonni esil xislatlar va yaxshi amallar bilan bezab, uni go'zallashtiradigan narsa bo'lib, insonning ish harakatini tezlashtirish orqali uni turli xatoliklarga va yomonliklarga tushib qolishdan qo'g'dash roliga ega. Xalqimizmi el jamoatning nazarida ayblanishga sabab bo'ladigan nashoyin ishlarni qilishdan o'zini saqlagan kishini adabli odam deganidek, jamoatning nafratini qo'zg'ab qo'yadigan ishlarni qilgan kishini adabsiz odam deydi. Xuluq bilan adabning farqini tuvandagidek sharhlash mumkin. 1. Adab asosan ta'lim-tarbiya va nafsini yaxshi ishlarga chiniqtirish bilan hosil bo'ladigan narsa. Ammo xuluq ko'pincha insonning ichki dunyosidan keladigan tarbiya bilan o'zgaradigan narsa. 2. Ta'lim-tarbiyaning adabni yetildirishdagi ta'siri xuluqni yetildirishga nisbatan kuchli bo'ladi. 3. Adab qartilgan taraflari e'tibori bilan har xil shaklda amalga oshadi. Ammo esil xuluq amaliy joyda va har qanday kishiga bir xil bo'lishni taqozo qiladi. Masalan, ota-onaga muomala qilishdagi adab bolalarga muomala qilishdagi adabga o'xshamaganidek, ustozlarga muomala qilishdagi adab savoddoshlarga muomala qilishdagi adabga o'xshamaydi. Chunki hammasining ayrim o'rni bor. Ammo go'zal xuluq hamma kishiga va hamma joyda bir xil bo'lishini talab qiladi. Masalan, ishni qitirqinib qilish, kamtar, rostchil, vafodor, mehr-shafqatlik, saxiy, mard bo'lish qatorliq ishlar mayli ota-onaga bo'lsin, mayli bolalarga bo'lsin, mayli ustozlarga bo'lsin, mayli savoddoshlarga bo'lsin, mayli boshqa har qanday bir insonga bo'lsin, hamisha bir xil bo'lishi talab qilinadi. 4. Adab ko'p hollarda insonning ichki dunyosini ichib berolmaydi. Chunki qandaqli bir jamiyatda yashagan odam shu jamiyatga kishilarning ayiblashiga uchrab qolishdan qo'rqqanlikdan bo'lsa-mu, shu jamiyat xalqining adab va qoida usullaridan chatnab ketishini xohlamaydi-da, chin ko'nglidan bo'lmasa-mu adabli bo'ladi. Ammo xuluq insonning ichki dunyosidagi mustahkam tuzilma bo'lganlikdan, uningdan sodir bo'ladigan ishlar ko'pincha ixtiyorsiz sodir bo'ladi. Bu orqali shu kishining ichki dunyosini ichib beradi. Tashqi qiyofat ichki go'zallikni ifodalab beralamdi? 697-savol. Odamning tashqi ko'rinishi uning axloqini ifodalab beralamdi? Javob. Odamdagi ba'zi axloqiy ko'rinishlar ko'p hollarda uning ichki dunyosidagi sobit xulqini ifodalay Chunki inson qaysi bir g'araz bilan ba'zi axloqiy qiliqlarni xuddi shunday qilish uning tabiiy axloqidagila o'xshatib qila oladi. Bu go'yda riyo, ko'rsatmachilik, go'yda nifoq, munofiqlik turiga kiradi. Yoki bunda qiliqni ba'zi kishilar nafsini yaxshi axloqlarga ko'ndirish niyati bilan qilishi mumkin. Masalan, intayin bexil bir inson
biror g'arizini ishga oshirish uchun o'zini nihoyatda sexiy qilib ko'rsatalaydi. Mal dunyosini aymay to'kalaydi. Ammo u insonning tabiiy xulqi yanada bexilligi bilan davom qilaverdi. Chunki uning asli xulqi bexillik emasmi? Bundaq odam sexiylikni o'rganib, uningga nafsini bo'ysundirib, sexiylikqa odatlanmagicha uning xulqidagi bexillik shu bo'yicha qilaverdi. Masalan, bir yigit bir qizni o'ziga qartish uchun o'zining ichidagi yuzini yoshirib, o'zini har jihatda yaxshi ko'rsatishi mumkin. Qizlarmi shundoq. Ammo qizni rasmiy o'ziga qartib bo'lgandan keyin yoki to'ydan keyin uning soxtaligi bir-birlab yechilishga boshlaydi. Hikmat, go'zal axloq va aql. 698-savol. Hikmat bilan go'zal axloqning munosabati nima? Javob. Hikmat, yurish-turishni sog'lom aql va to'g'ri dinning taqozzosiga qartib to'g'irlash, boshqarish va yetaklash deganlikdir. Hikmat mundaq ikki vazifani o'z ichiga oladi. Birinchi, to'g'riliqdan chetnab ketishdan to'sish. Ikkinchi, to'g'riliqqa yetaklash va uningga ittirish. To'sish va yetaklashning manbai sog'lom aql bilan to'g'ri dindir. Bu ikki manbaning o'z vazifasini to'liq joriy qildirishi uchun aqlning nafsiy havaslarining ta'siri ostida qolishidan yoki har qanday bir nuqsondan sog'lom bo'lishi, olgan diniy ta'limotining, diniy tushunchaning sog'lom ham to'g'ri bo'lishi shartdir. Aql bilan din bu shartga to'shgan vaqtda hikmatning manbai bo'la oladi. Hikmat insonning yurish-turishining hamma taraflarida talab qilinadi. Mayli axloqi tarafdan bo'lsin, mayli qoida yo'sin tarafdan bo'lsin, mayli ibodat tarafdan bo'lsin, mayli urf-odat tarafdan bo'lsin, mayli nafsining tabiiy taraflarini o'rindash tarafdan bo'lsin, hammasida hikmatlik ish ko'rish talab qilinadi. Shunga axloq fazilatlarga rioya qilish, razil axloq va yomon qiliqlardan yiroq bo'lish hikmatlik ish qilganlikdir. Buningdan ma'lumki, hikmat hammaga shamil cho'ng bir mavzu bo'lib, insonning yurish-turishidagi o'rinliq, to'g'ri ishlar hikmatning bir parchasidir. 699-savol. Hikmat bilan aqlning munosabati nima? Javob. Aqlni ba'zilar muhit va hodislar bilan eng munosib ravishda moslashtirish deb tushundiradi. Odatda hikmat bir narsaning haqiqatini bilish uchun sog'lom aqlga hojat bo'ladi. Ammo ko'pincha Allohda aql tepilgan yerda hikmat tepilmaydi. Shunga muhit va hodislar bilan eng munosib ravishda moslashish aql va hikmat bilan bo'g'inidek, ba'zi hollarda hikmat bo'lmasdan aql bilan amalga oshadi. Masalan, Allohning diniga ishonmaydigan munofiqlarmi musulmonlar yashaydigan muhit va hodislar bilan, shundaqla musulmonlar jamiyati bilan eng munosib ravishda moslashib keta oladi. Lekin bundaq bir munofiqlik aqlning kuchi bilan amalga oshgan bo'lsa-mu, hikmatdan mahrumdir. Yuqorqilardan ma'lum bo'ldiki, aql boshqa narsa, hikmat boshqa narsa. Lekin aql ba'zida hikmatning yo'llarini tonishning vositasi yoki moddasi bo'la oladi. Shunga Qur'on Karim va hadislarda hikmat nihoyatda zo'r maqtalgan. Qur'on Karimda Alloh taolaning hikmatlik ish qilguvchi va hikmat egiz ekanligi haqida 90 dan ko'proq oyat kelgan. Ya'ni hikmat Alloh taolaning insonlarga ta'lim berishdagi Rabboniylikning unvoni sifatida bayon qilingan. Isa ro'shan mo'jizalar bilan kelib etdi. Sizlarga men hikmat elib keldim. Sura Zuhruf 63-oyat. Allah mu'minlarga, yana yezishni va o'qishni uqmaydigan arablarga, ularning ichidan ularga Qur'on oyatlarini o'qib beradigan, ularni gunohlardan pok qiladigan, ularga kitob, Qur'onni va hikmatni o'rgatadigan bir payg'ambarni evatdi. Sura Jumu'a 2-oyat. Axloqning butun hayot sohalariga umumiyligi. Axloq inson hayotining butun sohalarida va insonning ichki va tashqi dunyosida ifodalanib turadi. Masalan, tafakkur axloqi, e'tiqod axloqi, qalb axloqi, nafs axloqi va yurish-turish axloqi qatorliqlarga o'xshash. 700-savol. Tafakkur axloqi degan nima? Javob. Fikr tafakkurni o'ziga va insoniyatga manfaatli bo'lgan ilm, ma'rifat, fan, madaniyat, tajriba, savoq, kelajak umidi va har qanday ijobiy mavzularga beg'ishlab, o'chmanlik, adovat, dushmanlik, hasrat, nadomat, qayg'u, pig'on, g'azab, och qatorliqlarning o'tlarini yondiradigan, harom ishlarga odamning shahvoniy havasini qo'zg'aydigan har qanday tafakkur va xiyollardan yiroq bo'lish tafakkur axloqidan sanaladi.
Bunun aksi fikir tafakkuridagi axloqsizlikdir. 701 savol. E'tiqod axloqi degan nima? Javob. Safsatalarga, ilm yo'li bilan isbotlanmagan gumonlarga, havoyi havaslarga, islom e'tiqodiga yot iqimlarga, taqlidchilikka qalbidan o'rin bermasdan, qalbini mustahkam e'tiqod bilan to'ldirish e'tiqod axloqidan sanaladi. Buning aksi e'tiqoddagi axloqsizlikdir. 702 savol. Qalbning axloqi degan nima? Javob. Haqiqatni va yaxshilikni suyish, botilni va barcha yomonliklarni yomon ko'rish, o'chmanlik, dushmanlik va ko'ranmaslik qatorliq nachar tuyg'ularni saqlamaslik qatorliqlar qalbning axloqidan sanaladi. Buning aksi qalbdagi axloqsizlikdir. 703 savol. Nafsining axloqi degan nima? Javob. Iffat, savrchanlik, himmat, oliy tilak, saxiylik, keng qursaqlik, apo'chanlik va boshqalar nafsning axloqidan bo'lib, bularning aksi nafsdagi razillikdir. 704 savol. Yurish-turish axloqi degan nima? Javob. Har vaqt va har qanday joydagi yurish-turishlarda, ish-harakatlarda, gap-so'zda va barliq ishlarda o'zining ichki dunyosini rostchillik va dodillik bilan ifodalash yurish-turishdagi go'zal axloqdan sanaladi. Ammo boshqalarning oldida o'zining ichki dunyosini yoshirib, yasalmalik qilish yurish-turishdagi razil axloqdir. Axloqning shaxsiy va ijtimoiy taraflari. 705 savol. Axloq shaxs va jamiyat e'tibori bilan nimalarni o'z ichiga oladi? Javob. Din hayotlikning hamma taraflarini o'z ichiga olgandek, axloqmi insonning shaxsiy va ijtimoiy hayotining hamma taraflarini o'z ichiga oladi. Chunki haqiqiy diyonat bo'lgan yerda cho'qim axloqmi bo'ladi. Axloq bilan din bir-biridan qat'iy ayrilanmaydi. 706 savol. İnsanның shaxsiy hayotiga munosabatlik axloqlar qaysilar? Javob. İnsanның shaxsiy hayotiga munosabatlik axloqlar foydasi yoki ziyni shu shaxsning o'zgili bo'ladigan axloqiy taraflari bo'lib, ular qanoat, rozimanlik, intizomchanlik, har ishda qaytirqinish, chin iroda, umidvorlik, tirishchanlik, rostchillik va boshqalardir. 707 savol. İnsanның ijtimoiy hayotiga munosabatlik axloqlar qaysilar? Javob. İnsanның ijtimoiy hayotiga munosabatlik axloqlar foydasi yoki ziyni umumga bo'ladigan axloqiy taraflari bo'lib, ular rostchillik, ishonchlik bo'lish, vafodorlik, kamtarlik, boshqalardan kelgan arziyatlar oldida sabrchan bo'lish, iffat nomuslik bo'lish, keng qursaqlik, apo'chanlik, saxiylik, shijoat va boshqalardir. 708 savol. İjtimoiy axloq prinsipining o'lchami nima? Javob. İjtimoiy axloq prinsipining o'lchamini bir jumla so'z bilan tushuntirganda, insonning boshqalar tarafidan qanday muomala ko'rishini kutsa va orzu qilsa, boshqalarga shunday muomala qilishi deganlikdir. O'zi yomonlik qilib qo'ygan yoki bilib bilmay ranjitib qo'ygan biridan o'zini afo qilib etishni kutgan odam boshqalarni afo qilsin. Boshqalarning o'ziga qarata ishonchlik bo'lishini kutgan odamning boshqalarga ishonchlik bo'lishi shart. Boshqalarning rost so'zlashini yoqtirgan odam o'zi rostchil bo'lsin, boshqalarga hech yolg'on so'zlamasin. Boshqalarning iffatli bo'lishini yoqtirgan odam o'zimi boshqalarga qarata iffatli bo'lishi lozim. Xotin qizlarining, ojiz singillarining ar-nomusini muqaddas bilgan odam boshqalarning xotin qizlarining, ojiz singillarining ar-nomusini muqaddas bilishi, ularning nomusini oyoq osti qilishdan, ippitiga dog' takkizishdan hazar qilishi lozim. Payg'ambar alayhissalatu vassalam mundaq degan: Do'zaxdan yiroq qilinib, jannatga kirgizishni xohlagan odam iymon bilan o'lsin. Birov boshqalarning uningga qanday muomala qilishini yoqtirsa, ularga shunday muomala qilsin. Imom Muslim rivoyat. Axloqning munosabati e'tibori bilan turlanishi. 709 savol. Axloq qartilgan taraflari e'tibori bilan qanchaga bo'linadi? Javob. Axloq qartilgan taraflari e'tibori bilan tuvandagidek 4 turga bo'linadi. Birinchi, inson bilan Alloh taolo o'rtasidagi munosabatga qartilgan axloq. Ikkinchi, insonning boshqalar bilan bo'lgan munosabatiga qartilgan axloq. Uchinchi, insonning o'ziga qartilgan axloq. To'rtinchi, insonning boshqa jonliqlar bilan bo'lgan munosabatiga qartilgan axloq. 710 savol. İnson bilan Alloh taolo o'rtasidagi munosabatga qartilgan axloq qaysi? Javob.
İnsan bilan Alloh taolo o'tirisidagi munosabatga qaratilgan go'zal axloq insonga ko'plagan axloqiy majburiyatlarni yuklaydigan eng sharaflik va to'limi zarur bo'lgan axloqdir. Masalan, Alloh taologa bo'lgan iymonda rostchil bo'lish, uning ilohligida, jimi sifatlarida, barliq ishlarda eng mukammal ekanligini ko'nglidan e'tirof qilish, uning ne'matlariga shukr qilish, buyruqlarini samimiylik bilan o'rinlash, to'sqanlardan qat'iy yenish, uningga barcha ixlos va muhabbatni beg'ishlash, azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilish, uni hamisha yod etish va boshqalar. 711 savol. Bu turga munosabatlik yomon axloqlar qaysilar? Javob. Bu turga munosabatlik yomon axloqlar Alloh taoloni inkor qilish, uning ne'matlariga tuzkorlik qilish, buyurganlarini qilmaslik, to'sqanlardan yonmaslik, azobidan qo'rqmaslik, rahmatidan umidsizlanish, uni yod etmaslik qatorliq kufrlik va gunoh masiyatlardir. 712 savol. İnsanның boshqalar bilan bo'lgan munosabatiga qaratilgan axloq qaysi? Javob. İnsanның boshqalar bilan bo'lgan munosabatiga qaratilgan go'zal axloq ijtimoiy munosabatlarda talab qilingan axloqlar bo'lib, ular rostchil, ishonchlik, iffatlik, adolatlik, kechirimchan, mard, saxiy, haqqoniy bo'lish, muomalada durust bo'lish, vazifani qaytirqinib o'rindash, haq egasining haqqini, fazilat egasining fazilatidan e'tirof qilish qatorliq manfaatidan boshqalar bahramand bo'ladigan go'zal axloq turlarining hammasidir. 713 savol. Bu turga munosabatlik yomon axloqlar qaysilar? Javob. Bu turga munosabatlik yomon axloqlar yolg'on so'z, xiyonat, chiqimchilik, haqsizlik, dushmanlik, o'shmanlik, ko'ranmaslik, bexillik, yomon muomala, vazifani ado qilolmaslik, yaxshilik badaliga tuzkorlik qilish, haq egasining haqqini, fazilat egasining fazilatini inkor qilish qatorliq zini boshqalarga yetib boradigan barliq yomon qiliqlar. 714 savol. İnsanning o'ziga qaratilgan axloqi qaysi? Javob. İnsanning o'ziga qaratilgan axloqi o'zining foydasi uchun har vaqt rioya qilish talab qilingan axloq bo'lib, musibatga, balo qazoga va qaytirg'ili bo'lmaydigan har qanday qo'lidan berishlarga sabr qilish, tartib intizomlik bo'lish, dunyolik va oxiratlik har qanday bir ishni qaytirqinib ixlos bilan qilish, abadiy jasoratlik bo'lish, tirishchanlik, ochiqning kayniga kirmaslik va inson o'z-o'zini yaxshi idora qilishda kerakli bo'lgan har qanday choralar bu turdagi axloqning qatoriga kiradi. 715 savol. Bu turga munosabatlik yomon axloqlar qaysilar? Javob. Bu turga munosabatlik yomon axloqlar qaytirg'ili bo'lmaydigan ziyon zahmatlar uchun vaysab o'zini bevoda bearam qilish, o'rinliq, kelishganmas ochiqlanish, intizomsizlik, umidsizlik, qo'rqinchoqlik va o'zga ziyonliq bo'lgan har qanday ishlar. 716 savol. İnsonning boshqa jonliqlar bilan bo'lgan munosabatiga qaratilgan axloqi qaysilar? Javob. İnsonning boshqa jonliqlar bilan bo'lgan munosabatiga qaratilgan axloqi hayvonlarga va boshqa jonliqlarga qaratilgan axloqi bo'lib, ular hayvonlarga rahim shafqatli bo'lish, haqqini to'liq ado qilish, yaxshi muomala qilish, qiynamaslik, osh qo'ymaslik va ularning jinini xuddi insonlarnikiga o'xshash tatliqchan ekanligini asdan chiqarmagan holda muomala qilish qatorliqlardir. Aksicha hayvonni qiynash, osh qo'yish, bir-biri bilan so'qishtirish, o'q etish mashqlarida ularni qorga elish, bevoda o'ltirish qatorliqlar yomon axloq namunalaridir. Payg'ambar alayhissalom bir hadisda bir ayol bir mushukni non bilan suv bermasdan yoki yerdan bir narsa tepib yeyish uchun qo'yib bermasdan so'lab qo'yib uning o'limiga sabab bo'lganligi tufayli do'zaxga bo'lib ketdi deyish orqali hayvonlarga shafqatsizlik qilishning gunohining og'irligini bayon qilgan. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat. Hurriyat va uning chek-chegarasi. 717 savol. İnsonda cheksiz hurriyat bo'lamdi? Javob. Dunyoda maxluqotlarga nisbatan cheksiz hurriyat deydigan narsa mavjud emas. Mundaq bir hurriyat bor deb gumon qilganlar rostilla ahmoqlar bo'lib, ularning bu gumonlari reallikka tamoman zid keladi. Chunki birovda cheksiz hurriyat bo'lishi uchun uning nemini xolisa hech qanday bir cheklimisiz, to'salg'usiz, xohlagan vaqtda amalga oshira oladigan mutlaq qudratga ega bo'lish shart. Halbuki inson mayli cho'ng mansab tutib podshoh bo'lib ketsin
mayli boyliqda millioner bo'lib kelsin, o'zi xohlagan ishlardan nurg'unlarni amalga oshirolmaydi. Cheklimilarga va to'salg'ularga uchraydi. Chunki nima qilishni xohlasa, shuni to'salg'usiz va cheklimisiz holda xohlagan vaqtda amalga oshirish faqat birla yaratquchining qo'lidan keladigan ish. Ahvol shunday ekan, cheksiz hurriyat va mutlaq ixtiyor faqat Alloh taolaning qo'lida. Chunki Alloh taolo yaratquchi va yo'q qilguvchi, hayot berguvchi va o'ldirguvchidir. Shunga u xohlaganini qila oladi. Chunki koinot uningdagi barliq sabablar va mutlaq kuch-quvvat uning qo'lida. İnsan uchun bu qudrat nada bo'lsin? İnsanning xohlaganlarini amalga oshirish ishi uning ojizligi va ma'lum cheklimi ichida ekanligi sababli ko'p hollarda amalga oshmay qoladi. Masalan, birov o'zining hur irodasi bilan musobaqalarda birinchi bo'lib chiqishni xohlaydi. Lekin amaliyotda uni amalga oshira olmaganida o'zining mutlaq hurriyatga ega emasligini tushunadi. Egiz joydan yiqilib tushib ketayotgan odam shu lahzalarda o'zida xuddi qushlardek uchish qudrati bo'lib, qanoti bo'lsa o'limdan saqlanishni shuncha orzu qiladi. Lekin uningdan nada bo'lsin bunda qudrat? Nurg'un kishilar cho'ng boylardan bo'lishini armon qiladi. Lekin hammasi shundoq bo'la olamdi? Bizda qushlardek uchish, lahangdek suv uzish va farishtalardek osmonga o'rlash hurriyati bormi? Bizga kelgan o'limni to'sib qoladigan hurriyat bizda bormi? Agar insonda mutlaq hurriyat bo'ladigan bo'lsa, nima uchun armon qilganlarning hammasiga ega bo'lolmaydi? Nima uchun mag'lub bo'ladi? Chunki cheksiz hurriyat va mutlaq ixtiyor egasi bo'lgan Alloh taolo xohlamadi. Alloh taolo xohlamagan ekan, insonlarning xohishi amalga oshmadi. Olamlarning Rabbi Alloh xohlamagancha sizlar xohlamayapsizlar. Sura Takvir 19-oyat. Ya'ni sizlar ko'zlagan maqsadinglarni Alloh taolo yo'l qo'ymaguncha amalga oshira olmaysizlar. İnsanning qudrati cheklik. 718-savol. Nima uchun insonlarga cheksiz hurriyat berilmagan? Javob. Agar insonlarga nimani xolis qila oladigan mutlaq ixtiyor va cheksiz hurriyat berilgan bo'lsa edi, har inson o'zining yaxshi-yomon barliq xohishini amalga oshira olgan bo'ladi-da, dunyoning intizomi jiddiy holda buzilgan, balki insoniyat nasli allaburun yer yuzidan tugab ketgan bo'lar edi. Atom bombasini yasaganlar bir andilla dunyoni yo'q qilayotgan, mustamlikachilar qo'l ostidagi mahkum millatlarni butunlay qirib tugatib, bosh og'riqdan biroqla xalos bo'lgan bo'lar edi. Atom bombasiga va eng zamonaviy qirg'ish qurollarga ega Isroiliyaning yarim asrdan ko'proq vaqtdan beri beshini og'irtayotgan va yuraklarga qo'rqinch selib bearam qilayotgan falastinliklarni bir kechada butunlay qirib tashlab, mangu xotirjam bo'lg'isi yo'qmi? Albatta bor. Lekin qilinmaydi. Chunki ular mutlaq ixtiyor va cheksiz hurriyatga ega emasda. Dunyoda har kim o'zining shaxsiy hurriyati da'vosi bilan ko'ngliga kechganlarning, qolganlarining va orzu qilganlarining hammasini amalga oshirmoqchi bo'lsa, ojizlarning yashashidan hech nasibasi bo'lmagan bo'ladi. Shunga Alloh taolo mutlaq ixtiyorlikni va cheksiz hurriyatni hech kimga bermagan. Insonning hurriyatdan bo'lgan haqqi ana shunday ko'plagan haq-huquqlarga, qonun prinsiplarga zid keladi. Bularning ichida shu insonning shaxsiy haq-huquqlari, ijtimoiy haq-huquqlar va Alloh taoloning haq-huquqi bor. Shunga insonning qudrati har qanchalik yuqori bo'lib ketsin, butun shart-sharoitlar uning oldida hozir bo'lgan bo'lsin, yanada u orzu qilgan narsalarning hammasiga erishamaydi. Chunki insonning qudrati va uning hurriyati mayli u xohlasin yoki xohlamasin, tabiiy holda cheklikdir. Bu haq-huquqlarning hammasiga faqat muvofiqlashtirish va haq-huquq egalarining har biriga adolatli taqsim qilish yo'li bilan erishgili bo'ladi. Shaxsiy haq-huquqlar. 719-savol. İnsanning shaxsiy haq-huquqlari qaysilar? Javob. İnsanning shaxsiy haq-huquqlari o'qib bilim, ma'rifat elish huquqi, o'ziga yo'lliq holda baxt izlash huquqi, ziyon zahmatdan saqlanish huquqi, Alloh taolo bergan ne'matlardan va rizqlardan yo'lliq foydalanish huquqi, halol qilingan lazzatlar bilan huzurlanish huquqi va boshqa nurg'unlagan haq-huquqlardir. Bularning hammasi Alloh taolo buyurgan yo'lliq haq-huquqlar. Ammo insonning o'ziga va boshqalarga ziyon yetkazishi uning haq-huquqlarining jumlasidan emas. Masalan, insonda o'zining shaxsiy hurriyati da'vosi bilan o'zini o'ldirib olishi yoki nafsi havasining kayniga kirib ziyonli narsalarni iste'mol qilishi bilan o'zining kasal bo'lishiga sabab bo'lishi
yoki fikr toqatini, aql kuchini o'ziga yoki insoniyatga foydasi bo'lmagan behuda narsalar bilan zoya qilib etishi qatorliq ishlar shaxsning o'z ixtiyori va kishilik hurriyati ichida bo'lsa-mu, bular shu shaxsning o'ziga ziyonli bo'lganligi sababli Alloh taolo rozi bo'lmaydigan va yo'l qo'ymaydigan hurriyatdir. Shuningdek, insonning o'zining shaxsiy hurriyati da'vosi bilan boshqalarning haq-huquqlariga, or-nomusiga tajovuz qilish haqqi yo'q. Kollektivga munosabatlik haq-huquqlar. 720-savol. Kollektivga munosabatlik haq-huquqlar qaysilar? Javob. Kollektivga munosabatlik haq-huquqlar ko'p bo'lib, insonning o'zining shaxsiy hurriyati da'vosi bilan boshqalarning haq-huquqlariga daxl daruz qilmasligi, shaxsning jamiyat a'zolari bilan birlikda ijtimoiy hamkorlikni adolatli holda haqqoniy elib berishi, o'zining manfaati uchun umumning haqqini qurbon qilmasligi va boshqalardir. Insonning shaxsiy hurriyat da'vosi bilan birovning jiniga zomin bo'lish haqqi bormi? O'zining nafsiy havasini qondirish uchun boshqalarga ziyon yetkazish yoki biriga bosqinchilik qilish haqqi bormi? Yoki turmushini qamdash uchun o'zining shaxsiy hurriyati da'vosi bilan boshqalarning haqqini tortib olish yoki o'g'irlash haqqi bormi? Demak, insonning shaxsiy hurriyati boshqalarga ziyon yetkazmaslik cheklamasi ichida bo'ladi. Hatto biror yuqumli kasalga giribtor bo'lgan bo'lsa, uning insonlar to'plangan joyga berish hurriyati cheklanadi. Bu boshqalarga kasal yuqtirib, ularga ziyon yetkazmaslik uchundir. Alloh taolaning haqlari. 721-savol. Alloh taolaning haqlari qaysilar? Javob. Alloh taolaning insonlar ustidagi haqlari intayin ko'pdir. Bularning eng oldingisi uning yagona iloh ekanligiga e'tirof qilinishi, yer yuzida xolis ibodat qilinishi, ulug'ilnishi, so'yilishi, yod qilinishi va har ishda itoat qilinishdir. Alloh taolaning bu haqqini bermaganlar Alloh taolaga osiylik qilgan, o'zlarini ziyonga uchratgan bo'ladi. Her ikisi insonning shaxsiy hurriyatidan emas. Chunki Alloh taolaning haqqini bermaslik bir haqsizlik. O'zini oxiratning azobiga tutish yana bir haqsizlikdir. İnsonda o'zini ziyonga uchratadigan ishni qilish haqqi yo'q. Chunki inson Alloh taolaga oid bo'lib, uningdagi har narsa Alloh taolo tarafidan qo'yilgan omonatdir. Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din ve Hayat 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Şeytan ve onun insan hayatidagi ta'siri. 722-savol. Şeytanning insonlar hayotidagi ta'siri qaysi darajada bo'ladi? Javob. Şeytan insonlarning ko'ngliga vasvas selish va gunoh, yomon ishlarni ularga chiroyli ko'rsatishdan boshqasini qilolmaydi. Şeytanga ergashgan inson xatoliklarni, günah ma'siyatlarni va barcha yomonliklarni o'z irodasi bilan ishlaganligi uchun bu qilganlardan faqat o'zila javobgar bo'ladi. Şeytanga bulardan hech narsani yuklayolmaydi. Chunki ozdirgan şeytan bo'lsa-mu, gunohni ishlagan insonning o'zidir. 723-savol. Şeytan haqidagi haqiqatlar qaysilar? Javob. Islom manbalarida şeytan haqida ko'plagan haqiqatlar bor. Ularning qisqacha bayoni tovandikicha. Birinchi haqiqat. Şeytan insonning irodasiga ta'sir ko'rsatmaydi. Faqat şeytanga ergishib, ixtiyoriy holda o'zining tizginini şeytanning qo'lga tutqizib qo'yganlar buningdan mustasno. Alloh taolo o'z vaqtida şeytanning otasi iblisga xitob qilib mundaq degan: "Mening bandalarimga, ya'ni ularni ozdirishga sening kuching yetmaydi. Faqat gumrohlardan sana ergashganlarga sening kuching yetadi." Sura Hijr 42-oyat. Shubhisizki, mening ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qilolmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Sura Isro 65-oyat. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga amr qilib mundaq degan: "Sen Qur'on o'qimoqchi bo'lganingda, qo'g'landi shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilegin. Shubhisizki, mu'minlarning Parvardigoriga yo'linib, uningga tavakkul qiluvchilarning ustidan shayton hukmronlik qilolmaydi." Şeytan faqat o'zini do'st tutadiganlar va o'zining ig'vo qilishi bilan mushrik bo'lib ketganlar ustida hukmronlik qiladi. Sura Naml 98, 99, 100-oyatlar. Yuqorqi oyatlardan ma'lumki, Alloh taolo shaytonga insonlarning ko'ngliga vasvas selish va yomon ishlarni chiroyli qilib ko'rsatishdan boshqa qudrat bermagan. Shaytonlarning kuchi faqat ixtiyoriy holda tizginni uning qo'liga tutqizib qo'yganlar
va uni rahbar o'rnida tutganlarga yetadi. Shu sababdan shayton qiyomat kuni bu dunyoda o'ziga egashganlarga bu haqiqatni e'lon qiladi va javobgarlikni ustiga olmaydi. Buni oyat bu haqiqatga ishorat qiladi. Hisob oyoqlashib ish bitganda shayton deydi-ki, Alloh haqiqatan sizlarga rost va'dani qilgan edi, men sizlarga yolg'on va'da qilgan edim, va'damga xiloflik qildim. Zodi sizlarga mening kufrga, gunohga zo'rlig'ida hukmronligim bo'lgani yo'q. Men sizlarni faqat gumrohlikka da'vat qildim. Sizlar da'vatimni qabul qildinglar. Shuning uchun meni ayblamanglar, o'zinglarni ayblanglar. Men sizlarga yordam berib, sizlarni qutqizolmayman. Sizlarmi menga yordam berib, meni qutqizolmaysizlar. Men sizlarning burun meni Allohga sherik qilganliginglarni e'tirof qilmayman. Sura Ibrohim 22-oyat. Ikkinchi haqiqat. Shaytonning inson hayotidagi vazifasi faqat insonlarning ko'ngliga vasvas silishdan iboratdir. Buningdan ko'pragiga shaytonning kuchi yetmaydi. İnsan shaytonning uni yomon ishlarga kuch kiritib, uning ko'ngliga vasvas qilayotganligini albatta his qiladi. Lekin inson o'z-o'zini bir bahonalar bilan qutqizadi-da, shayton qiziqtirgan gunohga yuzilanadi. Alloh taolo Qur'on Karimda mundaq degan: "İnsanlarning parvardigori, insonlarning podshohi, insonlarning ilohi Allohga sig'inib, sizlarning dillaringlarda vasvas qiluvchi jinlardan va insonlardan bo'lgan yo'shirin shaytonning vasvasining sharridan panoh tilayman" degan. Sura Nas. To'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin orqasiga qaytib olganlarga ularning bu ishini shayton chiroyli ko'rsatdi va ularning ko'nglini tindirdi. Sura Muhammad 25-oyat. Shayton insonlarni ozdirish uchun qanchalik ko'p tadbir qo'llansimi, baribir uning tadbiri ojizdir. Shaytonning tadbiri haqiqatan ojizdir. Sura Nisa 26-oyat. 3-haqiqat. Alloh taolo yaxshilik bilan yomonlikning turtkilari o'rtasida tangpongliqni saqlash uchun shaytonni insonlarning hayotiga belgilagan. Shaytonning vasvaslaridan qutulishning diniy chorasi. 724-savol. Shaytonning vasvaslaridan qutulishning diniy chorasi nima? Javob. Alloh taolo bandalarga shaytonning vasvaslaridan qutulish chorasini o'rgatib mundaq degan: Agar shayton senga vasvas qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Chunki Alloh rostilla munojitingni anglag'uvchi va ahvolingni bilib turg'uvchidir. Taqvodor kishilar shaytonning vasvasiga uchirsa, Allohning buyurganlarini va to'sqanlarini esga oladi-da, aman haqiqatga qaytadi. Sura A'rof 200-201-oyatlar. Tavba istig'forga buyurishning siri. 725-savol. Tavba istig'forga buyurishning siri nima? Javob. Tavba istig'for odamni gunohlardan poklab, xatoliklardan yiroq qilib turadigan narsa. Xatolikni o'ngshab, gunohni tavba bilan o'chirib ma'maganda, bir gunoh yana bir gunohni, bir xatolik yana bir qancha xatoliklarni to'g'dirib mengaveradi. Oxiri odam o'zini chiqmas tor ko'chalarga kirgizib qo'yadi. Bu xuddi ko'nglakning birinchi tugmasini xato etish bilan uning butun tugmalari xato etilib mang'iniga o'xshash. Ko'nglakning dastlab atgan tugmasini qaytadan to'g'ri atgandan keyinla boshqa tugmalarni to'g'ri va joyida etilib ma'od. Tarixlarda qayd qilinishicha, Osmoniylar xalifaligi zaiflashgan oxirgi davrlarda Turkiyaning har qaysi joylarida davlatga qarshi isyonlar bosh ko'tarishga boshlagan. Davlat bu isyonlarni bostirish uchun turmalardagi jinoyatchilarni chiqarib, ularning qo'liga qurol tutqizib, shularning qo'li bilan isyonlarni bostirgan bo'lsa-mu, keyinchi bu jinoyatchilar isyon ko'tarib chiqqanda, davlat ularni bostirishdan amalsiz qolgan. Chunki jinoyatchining qo'liga qurol tutqizish cho'ng xatolik edi. Bu xatolik keyin o'zidanmi cho'ng va oldini og'ilib bo'lmaydigan xatoliklarni tug'dirgan. O'z xatoligini bilgan hamon uningdan darhol qo'l uzgan, bir gunohni ishlagan hamon uningga pushaymon qilib tavba qilgan odam qayta xatolik sodir qilish va yangi gunoh ishlashdan o'zini yiroq tuta oladi. Demak, tavba istig'for odamning ish-harakatlarining to'g'ri va mustahkam bo'lib davom qilishini kafolat qiladigan narsa. Shunga tavbaning ahamiyati zo'r, foydasi ko'pdir. Payg'ambar alayhissalom: "Men har kuni Allohga 70 qatimdan ko'proq tavba istig'for etaman" degan. Imom Buxoriy rivoyat. Ilgirki va keyingi butun gunohlari, kamchiliklari va xatoliklari kechirim qilib etilgan bir ma'sum payg'ambarning kunda Alloh taologa 70 qatimdan ortiq tavba istig'for etishining sababi nima? Tavba deganni gunoh qilganlarni qilmaydi. Payg'ambar alayhissalom yana har qanday odam bolasi xatolashquchidir. Xatolashquchilarning eng yaxshisi tavba qiluvchilardir degan.
İmam Tirmizi ve Abu Davud rivoyat. Buningdagi sir nima? Chunki tavba istig'for insonni to'g'ri yo'ldan ezib ketmasligi uchun uning qadamini mustahkam qilib turadigan, xatoliklarning vaqtida yo'yilib, gunohlarning o'chirilib turishi orqali uni murakkab xatoliklar va og'ir gunohlardan saqlab turadigan qalqondir. 726 savol. Payg'ambar alayhissalomning tavba istig'for etishining sababi nima? Javob. Payg'ambar alayhissalomning shunchalik ko'p tavba istig'for etishining sababiga kelsak, bu bir tarafdan musulmonlarga ulgu ko'rsatish orqali ularni bu yaxshi ishlarga odatlantirish va ularning ta qiyomatgacha to'g'ri yo'lda mustahkam bo'lishini amalga oshirish uchun bo'lsa, yana bir tarafdan o'zining kamtarligini va Alloh taolaning mag'firatiga har zaman muhtoj ekanligini ifodalash uchun bo'lishi kerak. Hamda payg'ambar alayhissalomning har qanday odam bolasi xatolashquchidir, xatolashquchilarning eng yaxshisi tavba qiluvchidir degan hadisiga kelsak, har qanday odam bilib bilmay cho'qim xatolik o'tkazadi va gunoh ishlab soladi. Hatto hech gunoh qilmagan odamning o'zini gunohsiz his qilib mag'rurlanishning o'zimi gunoh ishlangandan og'irroq gunohdir. Chunki mag'rurlik iblisni iymondan chiqargan gunohdir. Demak, gunohsiz odam yo'q dunyoda. Payg'ambar alayhissalomning agar sizlar gunoh qilmasanglar, Alloh gunoh ishlaydigan bir xalqni yaratib, ularning gunohlarini mag'firat qiladi deganligi buni ifodalaydi. Imom Tirmizi rivoyat. Hadisning ma'nosi Alloh taolaning gunoh masiyatlarini yoqtiradiganligini ifodalamaydi. Balki bandalarning tavbalarini qabul qilish orqali o'zining G'affor, kechirguvchi va G'affar, gunohlarni nihoyatda kechirguvchi degan ulug' sifatlarining asarlarini izhor qilish va bandalarga bo'lgan mehribonligini ifodalashni xohlaydi. Alloh taolo gunohkor bandalarga xush xabar berib, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar, u butun gunohlarni mag'firat qiladi degan. Sura Zumar 53-54-oyatlar. Birinchidan, Alloh taolaning tavba qiluvchilarni yoqtiradiganligini ifodalasa, ikkinchidan, hech kimning qilgan tavbasi bekorga ketmaydiganligini va tavbaning oxiri mag'firat ekanligini ifodalaydi. Tabiiy axloq va yetildirgan axloq. Axloq tabiiy axloq va yetildirgan axloq deb ikkiga bo'linadi. 727-savol. Tabiiy axloq degan nima? Javob. Tabiiy axloq yaratilishdan beri insonda bo'lib kelgan tabiiy tug'ma axloqni ko'rsatadi. Masalan, ba'zi kishilarning axloqi tabiiy axloq bo'lib, bu axloq ularning balalik chog'larida ifodalanishga boshlaydi. Ular axloq qoidalariga o'zligidan tabiiy holda rioya qiladigan keladi. Bu tabiiy axloqning ifodasidir. Yetildirgan axloq yaratish tabiatida bo'lmasa-mu, keyinchi o'rganib tarbiya yo'li bilan yetildirgan axloqni ko'rsatadi. Masalan, ba'zi kishilarning axloqi ta'lim-tarbiyaning yoki ijtimoiy muhitning yoki hayotlikdan olgan tajribalarning turtkisi bilan yetildirgan axloq bo'lib, bu o'rganilgan yoki yetildirgan axloq deb ataladi. Lekin birovning axloqni yetildirishi uchun uningda axloqni qabul qiladigan tabiiy moyillik xohishi bo'lishi shartdir. Bu xuddi qandaqli bir mahoratni egallash uchun uningga munosib tabiiy moyillik talab qilinganiga o'xshashdir. Insonda biror mahoratni o'rganish uchun shu mahoratga nisbatan tabiiy moyillik va qobiliyat bo'lsa, uni cho'qim o'rganib keta oladi. Aksicha odamda shu mahoratga nisbatan tabiiy moyillik bo'lmasa, uni o'rganolmaydi. Shundaqla insonning organlari shundoq bo'lib, biror mahoratni o'rganish qobiliyati bo'lgan organ mashq qilish bilan shu mahoratni o'rganib keta oladi. Masalan, qo'l xat yozishni, rasm chizishni va boshqa mahoratlarni o'rganishga nisbatan tabiiy qobiliyatli bo'lganligi uchun qo'lni ko'ndirish va mashq qildirish orqali kerakli mahoratlarni hosil qilib bo'lganga, quloqda mashq qilish bilan anglash mahoratini yetildirish qobiliyati bo'lmaganligi uchun to'liq anglayolmaydigan odamning anglash qobiliyatini mashq bilan hosil qilolmaganiga o'xshash go'zal axloqni yetildirish uchun ba'zida tabiiy tayyorlik, intilish yoki qobiliyat bo'lmagan odam o'rganish, ta'lim-tarbiya va boshqa choralar bilanmi o'zida go'zal axloqni to'liq yetildirib ketolmaydi. Tabiiy axloqmi bir xil emas. 728-savol. Tabiiy axloq bir xil bo'lamdi? Javob. İnsanlarning yaratilishidagi mijoz xulqidan bo'lgan nisbati bir xil bo'lmagan. Bu hech kim inkor qilolmaydigan bir haqiqat. İnsanlar tug'ma qobiliyat jihatda bir-biridan farqli bo'lganidek, ularning tan qurilishimu kuchlik, ojizlik, egizlik, pakorlik, semizlik, o'ruqlik,
saqliq kasallik, chiroyli ko'rimsizlik jihatlarda farqli yoritilgan bo'lib, ularning axloqi va g'ayri axloqiy tabiatlarimi bir xil bo'lmagan. Masalan, ko'ryotimizki, ba'zi insonlardagi tabiiy qo'rqinish xislati boshqalarninkidan farqli. Ba'zilardagi ta'magarlik boshqalarnikidan qattiq bo'lgan. Ba'zi kishilar tez achchiqlanadigan bo'lsa, yana ba'zi kishilar o'zini tutib oladigan va achchiqini ma'lum qilmaydigan keladi. Bu xil tabiiy farqlarni texim muhitning ta'siriga uchirmagan kichik bolalardimi ko'ngil bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh sizlarning oranglarda rizqinglarni taqsim qilgandek, axloqinglarni ham taqsim qilgan. İmam Ahmad Tirmizi rivoyat. 729-savol. İnson tabiatidagi farqlar qaysi darajada bo'lgan? Javob. Payg'ambar alayhissalom inson tabiatidagi farqlarni bayon qilib mundaq degan: insonlar xuddi oltin, kumushga o'xshash ma'danlardir. Ularning jaholiyati yaxshi bo'lganlari o'rgansa islomdimi yaxshidir. Buxoriy va Muslim rivoyat. Payg'ambar alayhissalom bu hadisda insonlarni oltin, kumush qatorliq ma'danlarga o'xshatgan. Bu intayin to'g'ri o'xshatish bo'lib, ma'danlarmi yuqorisi olmos, tövünü kömürge o'xshash, qimmatga va shakl ham xususiyatlarda bir-biridan farqli bo'lganidek, insonlarmi yaratilish tabiatida, mijoz xulqida va boshqa ko'plagan jihatlarda xuddi ma'danlarga o'xshash farqlidir. Endi hadisdagi jaholiyati yaxshi bo'lganlari o'rgansa islomdimi yaxshidir degan jumlaga kelsak, bu jumla intayin muhim bir o'lchamni o'tirg'a qo'ygan bo'lib, u bo'lsa-mu tabiatida yaxshilik bo'lganlarning qandaqli bir muhit va qandaqli bir jamiyatda yashasin, shu yaxshilikning ifodasini hamon ko'rsatadiganligi edi. Shunga payg'ambar alayhissalom jaholiyat ahlidan axloqi yaxshi kishilarni tanlab chiqib, shularning musulmon bo'lishini va shular orqali kuchlanishini Alloh taolodan tilaydi. Payg'ambar alayhissalomning: "Ey Alloh, Umar ibn Xattob bilan Amr ibn Hisham, Abu Jahl ikkisining qaysi san so'yimlik bo'lsa, shuni islomga hidoyat qilgin" deb duo qilganligi va Alloh taolaning Umar ibn Xattobni islomga da'vat qilishi bilan musulmonlar ibodatlarini oshkor qila oladigan bosqichga o'tganligi buning misoli. Islomdagi axloq o'rganish qobiliyati. 730-savol. Inson o'zidagi axloqni o'zgartira olamdi? Javob. O'zida go'zal axloqlarni yetildirish uchun tabiiy moyillik va qobiliyat bo'lgan har qanday aqlli inson axloqini isloh qilish yo'lida tirishchanlik ko'rsatdi ekan, u cho'qim go'zal axloqlarni hosil qila oladi. Masalan, tez achchiqlanadigan odam achchig'i kelganda o'zini tutib oladigan, eg'ir besiqlikni hosil qilish uchun bel bog'lab tirishchanlik ko'rsatsa, tarbiya va mashq yo'li bilan u o'zida cho'qim eg'ir besiqlikni hosil qila oladi. Eng uchiga chiqqan shaxsiyatchi odammi, agar uningda sexiylikqa odatlanish uchun tabiiy qobiliyat va tabiiy moyillik bo'lib, sexiylikqa odatlanish uchun chin iroda tiklasa, tarbiya va mashq yo'li bilan u cho'qim sexiylikqa odatlanadi va sexiylikdan iborat bu go'zal axloqni o'zida yetildira oladi. Mundaq bir shaxsiyatchi odam birdilla boshqalarning manfaatini ko'zlab, o'z manfaatidan kechish darajasiga yetolmasa-mu, u boshqalarga o'tashga tegishli huquqlarni ado qilishi uchun yetarli bo'lgan sexiylikni yetildira oladi. Boshqa axloqiy fazilatlarning hammasi buningga o'xshash bo'lib, o'zida tabiiy qobiliyat bo'lish sharti bilan hosil qilish yo'lida tirishgan har qanday odam cho'qim uni hosil qila oladi. Bu insonning qo'lidagi ish. Shuning uchun o'zini tarbiya bilan isloh qilish, o'zida go'zal axloqni yetildirish ishiga ahamiyat bermagan inson qiyomat kuni Alloh taolaning oldida javobgarlikka tortiladi. Chunki inson hosil qilish qo'lidan keladigan ishlarning hammasidan javobgardir. Shuning uchun qo'lidan keladigan turib hosil qilmaganlar Alloh taolaning oldida javobga loyiq bo'lib qoladi. Agar inson axloqidagi qing'irliklarni tuzatish uchun tirishmasdan o'zini va axloqini o'z yo'liga qo'yib olsa, qiyomat kuni bu mas'uliyatsizligi sababli javobgarlikka tortiladi. Axloqni o'zgartirishning unumli usuli tarbiya. 731-savol. Axloqni o'zgartirishning eng unumli usuli qaysi? Javob. Axloqni isloh qilib, uni yaxshilik tarafga o'zgartirishning eng unumli chorasi ta'lim-tarbiya ekanligida shak yo'q. Chunki tarbiya bilan mashq odamlarni emas, balki eng vahshiy, yirtqich hayvonlarni uy hayvonlariga o'xshash ko'ndirish kuchiga ega. Masalan, sirk o'yinini ko'rsatadiganlar tabiiy vahshiylik bilan to'lgan shirni ko'ndirilgan hayvonga o'zgartira oladi va insonlarga cheqilmaydigan holga keltira oladi. İnsanlar delfinni mashq qildirish orqali
kichik bolalarni uningdan qo'rqmasdan birga tomosha qiladigan holga keltiradi. Agar insonlarning axloqi o'zgarmaydigan bo'lsa edi, Alloh taolaning shariatni tushirganligining ahamiyati bo'lmagan bo'ladi. Vaz nasihat qilganning foydasi bo'lmagan bo'ladi va Alloh taolaning vaz nasihat qilgan vaz nasihat mu'minlarga foydalidir degan oyatni ma'nisiz qolgan bo'ladi. Sura Zariyat 55-oyat. Axloq tarbiya bilan o'zgaradigan narsa bo'lganligi uchun uni yaxshilik tarafga o'zgartirishga ahamiyat bermagan odam Alloh taolaning oldida bu yetarsizligi sababli javobgarlikka tortiladi. Chunki Alloh taolo insonni faqat o'zi qilgan va qilish iqtidorida bo'lgan ishlarning mas'uliyati uchun javobgarlikka tortadi. Alloh taolo insonning qo'lidan kelmaydigan ishlardan hargiz insonni mas'ul tutmaydi. Masalan, Alloh taolo pakar odamni uning pakarligi, egiz boyliq odamni uning egiz boyligi sababli javobgarlikka tortmaganiga o'xshash. Shunga insonning javobgarligi o'zini va axloqini yaxshilik yoki yomonlik tarafga o'zgartirish qo'lidan keladigan ishlar doirasida bo'ladi. Bu vaqtdagi islom prinsipi mundaq: nafsini pok qilgan odam maqsadiga yetadi. Uni gunohga botirgan odam ziyon tortadi. Sura Shams 10-oyat. Har qanday bir qavm o'zini o'zgartmagicha Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi. Sura Rayd 11-oyat. Go'zal axloqlarni yetildirishning choralari. 732-savol. Go'zal axloqlarni yetildirishning choralari qaysilar? Javob: go'zal axloqlarni yetildirishning eng oldingi va unumli chorasi tarbiya ekanligida shak yo'q. Shunga islom dini axloq tarbiyasiga alohida zo'r ahamiyat bergan bo'lib, axloq tarbiyasi iymon tarbiyasi bilan bir o'rinda turadi. Shu sababdan payg'ambar alayhissalomning payg'ambarlik hayotining ko'pragini iymon bilan axloqni turg'izish yo'liga otganligi ajablanarlik emas. Inson tabiati bir xil bo'lmaganlikdan ularning birga munosib kelgan tarbiya chorasi yana birga munosib kelmaydi. Shuning uchun islom tarbiyasi butun insonlarning tabiatiga munosib keladigan tarbiya vositalarining hammasini qo'llangan. Kishilarning o'zlarida islom axloqini yetildirishi uchun islom dinining ularga taqdim qilgan tarbiya choralari, amaliy mashq, yaxshi muhit, yaxshi o'lga, musulmon jamiyatining ijtimoiy besim qatorliqlardir. 733-savol. Amaliy mashq orqali axloqni yetildirish qanday bo'ladi? Javob: nafsini ishtaha qilgan va havas qilgan ishlardan mahrum qilish va uni shunda qiyinchiliklarga chiniqtirish go'zal axloqlarni yetildirish va isl fazilatlarga odatlanishning choralaridan biridir. Bundaq mashqlar dastlabda insonga og'ir tuyulsa-mu, keyincha uni qiyin ko'rmaydigan bo'lib ketadi. Bu xuddi jismoniy jihatdan chiniqish orqali badanni kuchlantirganga o'xshash ish. Insonda axloqiy fazilatlarni qabul qilishga tabiiy iqtidor va qobiliyat bo'lganligi uchun tarbiya deydigan narsa mavjud. Agar insonning axloqi qat'iy o'zgarmaydigan va isloh qilinmaydigan bo'lsa edi, inson hayotida tarbiyaning ahamiyati bo'lmagan bo'ladi. Ammo ilohiy ta'limotlar bilan reallikdagi tajribalarni asos qilgan tarbiya metodlari inson tabiatida tarbiyani qabul qilish iqtidori borligini isbotlab kelmoqda. Tarbiyachilar, ustozlar va muallimlar bu metodga asoslangan holda yangi avlodlarni tarbiyalash ishlarini olib bormoqda. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq degan: ilm o'rganish bilan, sabr-sabrjonlikqa odatlanish bilan bo'ladi. Yana bir hadisda iffetlik bo'lishni xohlagan kishini Alloh iffatli qiladi. Kishilardan behojat bo'lishni xohlagan kishini Alloh behojat qiladi. Savrjonlikni mashq qilgan kishini savrjon qiladi deb ko'rsatgan. Buxoriy va Muslim rivoyat. Nafsini yig'ish, uning yo'lsiz havaslarini rad qilish va ko'ngli xolimisimi o'zini yaxshi ishqa va esil fazilatga zo'rlashdan iborat jafoliq mashq bilan go'zal axloqlarni yetildirish albatta mumkindir. Masalan, tez ochiqlanadigan odam o'zida og'ir besiqlikdan iborat go'zal axloqni yetildirish yo'lida dastlabda qiyinchilik tarsimi, amaliy mashqni davom qilish orqali oxiri og'ir besiqlikni hosil qila oladi. Boshqa axloq turlari shuningga o'xshaydi. 734-savol. Fazilatlik jamiyat degan qanday jamiyat? Javob: fazilatlik jamiyat insoniy xislatlarni, islomiy go'zal axloq va oliy fazilatlarni o'zlariga mujassam qilgan, yaxshi qiliq va yaxshi odatlarni yoqtiradigan, yomon odat va yomon qiliqlarni, shundaqla nachar axloqlarni yomon ko'radigan insonlar to'plamidan tarkib topgan jamoatchilikdir. Fazilatlik jamiyat Qur'on Karimdagi
Sizlar insonlar manfaati uchun o'ttirg'i chiqarilgan yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sadigan, Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar. degan oyatda maqtalgan insonlar yashaydigan jamiyatdir. Sura Al-Imron 110-oyat. 735-savol. Yaxshi muhit va fazilatli jamiyatda yashash bilan axloqni yetildirish qanday bo'ladi? Javob. Yaxshi muhit va fazilatli jamiyatga cho'kib, shu jamiyat insonlari bilan birga yashash orqali shu jamiyat a'zolarining axloq fazilatlarini, yaxshi odatlarini o'rganib yetildirgili bo'ladi. Chunki inson o'zi yashagan jamiyatning va shu jamiyatga insonlarning ta'siri ostida qolganlikdan ularning odatlarini va axloqlarini ixtiyoriy va ixtiyorsiz holda qabul qiladi. Shu jamiyat kishilari yoqtirganni yoqtiradigan, ular yomon ko'rganni yomon ko'radigan bo'lib qoladi. Shunda qilib, shu jamiyat kishilaridagi axloq fazilatlarni o'ziga o'zlashtiradi. Tilda rostchilik, odatida vafodorlik, muomalada adolatparvarlik ifodalanib turadigan o'lgulik bir jamiyatda yashagan odam uchun bu jamiyat kishilarining asl odatlariga xiloflik qilish osonga to'xtamaydi. Ko'ngli xolamasimi, bu odatlarga o'zini ko'ndirishga tirishadi. Shunda qilib, bu jamiyatning axloqini o'zida yetildiradi. Vaqt o'zargan sari u shu jamiyatga vakillik qila oladiganlar qatoridan bo'lib qoladi. Masalan, bexil insondan biri axloq fazilatlik va saxovatlik bir jamiyatda yashasa, vaqtning o'zirishi bilan shu jamiyat kishilarining sexiyligidan ma'lum miqdorini o'ziga yerlashtira oladi. Qo'rqinchoq biri qo'rqinishni bilmaydigan bir jamiyat kishilari bilan yashash orqali o'zidagi qo'rqinchoqlik nisbatini tuvalta oladi. Aksicha, axloq fazilatdan nesivasi bo'lmagan jamiyatda yashaganlarning mutlaq ko'p qismi shu jamiyatning yomon odatlari va nachar axloqlarini bilib bilmay qabul qilganlikdan go'zal axloqdan mahrum qoladi. 736-savol. Yaxshi ulgi degan nima? Javob. Yaxshi ulgi axloq fazilat uchun eng yaxshi misol bo'la oladigan amaliy ulgi demakdir. Bundaq ulgi onunğa əgish mangılı bo'ladigan hissi ulgi bo'lganidek, onun ish izlarini va suratini tarixlardan, qissalardan o'qish orqali zihinlarga keltirgili bo'ladigan ma'naviy ulgi bo'ladi. Yaxshi ulgi shaxslar uchun ulgilik shaxslardan, kollektiv uchun ulgilik jamoat va ulgilik jamiyatdan ta'sirot elish orqali hosil bo'ladi. 737-savol. Yaxshi ulgining axloqni yetildirishdagi ta'sirining siri nima? Javob. Yaxshi ulgining go'zal axloq va esil fazilatlarni yetildirishda ta'sirining cho'ng bo'ladiganligining siri mundaq. 1. Yaxshi ulgi har qanday bir jamiyatda eng yuqori va eng oliy martabani egallaydi. Bundaq bir martaba odatda umum xalqning sevgisiga, taqdirlashiga, hurmat ehtiromiga va qiziqishiga sazovor bo'ladi. Bu ahvol mundaq bir ulgi yaratishga turtki bo'ladigan go'zal axloq va esil fazilatlardan nesivasi bo'lmaganlar orasida ulgilik kishilarni taqlid qilish ro'yini uyg'otadi-da, ular axloq fazilatda ulgilik kishilarni shakli jihatda bo'lsa-mu do'rashqa va ularga o'zlarini o'qitishga tirishadi. Bu ahvol ma'lum muddat shundoq davom qilish natijasida taqlid qiluvchilar, taqlid qilinuvchilardagi axloq fazilatlarni o'rganadi va o'zlariga yerlashtiradi. Oxirida ular o'zlarining tirishchanligiga qarab go'zal axloq va esil fazilatlardan tegishli nisivalarini oladi. Chunki inson qandoqli bir ishni ma'lum muddat taqlid qilgandan keyin bu ish uning odatiga aylanib qoladi. 2. Kamolat darajalarida uzluksiz yuksalgan biror ulga aqli uyg'oq kishining qalbida uni suyish, taqdirlash, uningga qiziqish ta'sirini qo'zg'ash bilan bir vaqtda uningning kamolatlariga yuksalish ro'yini uyg'otadi. Agar uning tabiatida yaxshilikqa moyillik bo'lib, kamolat martabalarida o'rlash iqtidori bo'lsa, o'ziga nisbatan ulgi sanalgan kishining yaxshilik taraflarini turmasdan taqlid qilishga tirishadi va uning qilganlarini qilish uchun kuch sarf qiladi. Shunda qilib oxiri maqsadiga yetadi va tirishchanligiga qarab kamolat martabalaridan tegishli sevgisini oladi. 3. Yaxshi ulgi odatda eng esil fazilat va eng yaxshi axloqlar bilan zinnatlangan kishi bo'lib, u boshqalarga bu ortiqchiliklarni hosil qilishning mumkin ekanligi qanoatini beradi. Shuning bilan axloq fazilatli bo'lishga qiziqadiganlar ikkilanmasdan bu yo'lga qadam qo'yadi-da, bu yo'lda ko'rsatgan tirishchanligiga qarab go'zal axloq va esil fazilatlardan nasiba oladi. Reallikda ko'ryapmizki, ta'lim-tarbiya sohasida ko'plagan kishilar o'zlarining qudratini his qilolmaganlikdan ba'zi ishlarni amalga oshirish mumkin emas deb qaraydi.
Ular boshqalarning shu ishlarni amalga oshirganligini ko'rganidan keyin o'zining qudratini sinab beqish maqsadi bilan bu ishlarga otlanib, oxiri g'alaba qiladi. Bu g'albaga insondagi boshqalarni do'rashga bo'lgan tabiiy moyillik va do'rash qobiliyati alohida yordam qiladi. 738-savol. Islom dinida yaxshi o'lgining o'rni nima? Javob. Islom dini yaxshi o'lgini musulmonlar jamiyatining kamolat darajalariga qarab taraqqiy qilish vositalaridan biri qilib belgilagan. Axloq fazilatda yuksalishmi buning jumlasidan sanaladi. Qur'on Karim musulmonlar uchun payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalomni eng yaxshi ulgu qilib ko'rsatgan. Sizlarga Allohni, oxirat kunini umid qiladigan va Allohni ko'p yod etguvchilarga Rasululloh albatta yaxshi ulgudir. Sura Ahzob 21-oyat. Bu oyat Alloh taolo tarafidan musulmonlarga berilgan cho'ng ta'limot bo'lib, musulmonlarning Muhammad alayhissalomning butun ish harakatlarida, gap so'zlarida va yurish turishlarida ulgu qilib, onunğa haqiqiy ravishda agishishni talab qiladi. Haqiqatan Muhammad alayhissalom odatdagi kishilar va kamolat darajalariga yuksalishga intilganlar uchun eng yaxshi ulgudir. O'z zamonasida payg'ambar alayhissalom musulmonlar uchun hayot qaynamlarining butun sohalarida jonliq ulgu bo'lib kelgan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom olamdan o'tgandan keyin uning shonliq hayoti, ulug'vor ish izlari va faoliyatlari nasldan naslga yetib kelish natijasida ta hozirgacha butun islom millati uchun eng yaxshi ulgu bo'lib kelmoqda. Hozirgi asrda musulmonlarning ko'p sonlig'i payg'ambar alayhissalomning hayot qaynamlarining hamma sohalarida to'liq ulgu qilinmagan bo'lsa-mu, o'tgan 14 asrdan ko'proq tarixdan beri Muhammad alayhissalomni butun ishlarda ulgu qilib kelgan bir bo'lak musulmonlar to'plami uzilib qolgani yo'q. Garchi ular hozirgi zamonda oz sonliqni tashkil qilsa-mu, qimmat va sifat jihatda yuqoridir. Payg'ambar alayhissalom bu ahvoldan xabar berib mundaq degan: "Har zaman mening ummatimdan bo'lgan bir bo'lak kishilar haqiqat yo'lida kurash qilishga davom qiladi. Bu ish ta qiyomatgacha shunday bo'ladi." İmam Muslim rivoyat. Yana mundaq degan: "Mening ummatimdan har zaman bir toif kishilar Alloh taolaning amrini tutishga davom qiladi. Ularga muxolifiyatchilik qiluvchilar va ularni noumid qo'yg'uvchilar ularga ziyon yetkazmaydi. Bu ish ta qiyomatgacha shunday davom qiladi." Buxoriy va Muslim rivoyat. Demak, haqiqiy musulmonlikqa vakillik qila oladigan bir bo'lak chin musulmonlar ta qiyomatgacha har vaqt o'zini isbotlab va boshqalarga ulgu bo'lib turadi. 739-savol. Jamiyatning besimi bilan axloqni qanday yetildirish mumkin? Javob. İnsanlarning axloqini isloh qilish yo'lida islom tarbiyasi axloq va esil fazilatlarga zo'rlaydigan ma'naviy besimdir. Chunki har qanday bir jamiyatda shu jamiyat a'zolari bo'lgan shaxslarning qalbiga ta'sir ko'rsatadigan ma'naviy nupuz va ma'lum darajada besim bo'ladi. 740-savol. Jamiyatdagi ma'naviy nupuz yoki besimning manbai nima? Javob. Har qanday bir jamiyat ega bo'lgan ma'naviy nupuz va besimning ma'naviy shu jamiyatdagi shaxslarning jamiyatga bo'lgan ehtiyoji va jamiyatdan kutadigan moddiy ham ma'naviy manfaatlardir. Chunki inson boshqalar bilan aralashib umr suradigan ijtimoiy va madaniy maxluqot bo'lganlikdan ma'lum insonlar to'plami ichida hayot kechirishga muhtoj bo'ladi va shu orqali normal hayot kechira oladi. İnsanning jamiyat bilan bo'lgan munosabati uning jamiyatga bo'lgan ehtiyojdan maydonga kelgan tabiiy munosabatdir. Qandaqla bir narsa bo'lgan ehtiyoj egillarini o'ziga qartadiganligi, hatto o'ziga qul qilib oladiganligi reallikda ko'rilayotgan haqiqatlarning biridir. Ahvol bunday ekan, ehtiyoj egasi bo'lgan odam jamiyatdagi kishilarni qoyil qilmag'icha va ularni rozi qilmag'icha jamiyatdan kutganlarini ololmaydiganligini bilganligi uchun jamiyatda e'tiborli kishilardan bo'lish, jamiyatdagi kishilarni qoyil qilish orqali ularning qo'llashiga erishish yo'lida majburiy holda jamiyat kishilarining yo'liga ergishishida ularning urf-odatlariga moslashadi. Ular yoqtirgan ishlarni qilishga va ular yomon ko'radigan qiliqlardan yiroq turishga tirishadi. Shunda qilib, u musulmonlar to'plami yoqtiradigan go'zal axloq va esil fazilatlarni asta-asta o'zida yetildiradi. 741-savol. Shaxsiylarning jamiyatga bo'lgan ma'naviy ehtiyoji nima? Javob. İnsonni jamiyat bilan bog'lab turadigan ma'naviy ehtiyojlarning biri insondagi qadr-qimmat ehtiyojidir. Shunga nurg'un kishilar boshqalarning qo'llashiga, hurmat-ehtiromiga, hatto maqtishiga sazovor bo'lish qiziqarligi bilan
chin qalbidan bo'lmasimi yaxshi ishlarni o'zligidan qilishga, o'zlarini go'zal axloqlarga odatlantirishga, boshqalarning nafratini qo'zg'ab qo'ymaslik uchun nafsi havaslaridan, shaxsiy g'arazlardan, hatto ba'zi zarur manfaatlardan voz kechishga majbur bo'ladi. Bundaq ishlar ularning hammasini jamiyatning inson qalbidagi nopozi va besimi yuzasidan qiladi. Garchi bundaq shaklvozlik qilish insoniy va islomiy axloq o'lchamiga uyg'un kelmasimi, boshqalardan uyilib bo'lsa-mu, yomon ishlarni tark etishga, yaxshi ishlarni qilishga o'zini ko'ndirgan odam vaqtning o'tishi bilan asta-asta bu yaxshi odatni axloqqa aylantira oladi. Ya'ni yaxshi ishlarni qilish, go'zal axloqlar bilan axloqlanish, yomon va nachar qiliqlardan yiroq turish uning axloqining bir parchasiga aylanib qoladi. Keyincha bundaq odam go'zal axloq doirasida ish ko'rishni biror jamiyatga bog'lamasdanmi davomlashtiradigan bo'lib qoladi. Assalomu alaykum hurmatli anglovchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglaysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Bizning axloqiy burchimiz. 742 savol. Axloqiy burchimiz qancha turlik bo'ladi va ular qaysilar? Javob. Axloqiy burchimiz 6 turlik bo'lib, ular tovandikicha. Birinchi dinimizga qartilgan burchimiz. Ikkinchi o'zimizga qartilgan burchimiz. Uchinchi oilamizga qartilgan burchimiz. To'rtinchi vatan xalqimizga qartilgan burchimiz. Beshinchi insoniyatga qartilgan burchimiz. Oltinchi tabiatga qartilgan burchimiz. Dinimizga qartilgan burchimiz. 743 savol. Dinimizga qartilgan axloqiy burchimiz qaysilar? Javob. Dinimizga qartilgan axloqiy burchimiz 4 qismga bo'linadi. Ular: birinchi, diniy prinsiplarga qartilgan burchimiz. Ikkinchi, Allohga qartilgan burchimiz. Uchinchi, payg'ambarimizga qartilgan burchimiz. To'rtinchi, Qur'oni Karimga qartilgan burchimiz. 744 savol. Diniy prinsiplarga qartilgan axloqiy burchimiz qaysilar? Javob. Har qanday bir musulmonning diniy prinsiplarga qartilgan burchini ixchamlaganda, dinimiz belgilagan prinsiplarga hurmat qilish va ularni jon tikib qo'g'dash, din masalalarini to'g'ri ravishda o'rganish, dinning butun buyurganlari va to'sqanlarga rioya qilib amal qilish orqali o'lgulik bir musulmon bo'lish. 745 savol. Allohga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Allohga qartilgan burchimiz qisqa qilib aytganda, Alloh sevgisini, uning jazosiga uchrab qolish xavfini qalbimizga yerlashtirishimiz, uning roziligiga erishadigan ishlarni qilishga aldirab, to'sqanlardan yiroq turishimiz, uning bizga ato qilgan sonsiz ne'matlari uchun shukr aytib, Allohning yaxshi bir bandasi bo'lishga tirishishimizdan iboratdir. 746 savol. Payg'ambarimizga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga qartilgan burchimiz qisqacha mundaq. Payg'ambarimizning muhabbatini qalbimizga o'rnatish, uni o'zimizga butun ishlarimizda rahbar qilish, dinimizni uning tushunganidek va u yashagandek yashitishga tirishish, uning axloqini o'zimizga ulgu qilish, uning durud va duolarni yo'llash va uning eng yaxshi ummati bo'lishga tirishishdan iborat. 747 savol. Qur'oni Karimga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Qur'oni Karimga qartilgan burchimiz qisqacha mundaq. Qur'oni Karimning Allohning so'zi ekanligini esimizdan chiqarmasligimiz bilan birga, uningga adab bilan muomala qilish, uni hamisha tilovat qilish, uning ma'nosini o'rganib, ko'rsatmalarini hayotimizda amaliylashtirishdan iborat. O'zimizga qartilgan burchimiz. 748 savol. O'zimizga qartilgan burchimiz qancha bo'ladi? Ular qaysilar? Javob. O'zimizga qartilgan burchimiz, tenimizga qartilgan burchimiz va ruhimizga qartilgan burchimiz deb ikkiga bo'linadi. 749 savol. Tenimizga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Tenimizga qartilgan burchimiz qisqacha mundaq. Tenimizning bizga Allohdan bir omonat ekanligini bilish bilan birga, uni pokiz tutishimiz, jismimizni pok va halol narsalar bilan oziqlantirishimiz, ibodatlarimizni to'liq o'rnatishimiz, tenimizning sog'lig'ini saqlashga ahamiyat berishimiz, uni foydali ishlarga ishlatishimiz va qiyomat kunida har bir organning bizning bu dunyoda qilgan yaxshi-yomon barliq ishlarimizga guvoh bo'ladiganligini aslan chiqarmasligimizdan iboratdir. 750 savol. Ruhimizga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Ruhimizga qartilgan burchimiz qisqacha mundaq. Ruhimizni islomiy e'tiqod, yaxshi axloq va go'zal his tuyg'ular bilan bezash bilan birga, xato e'tiqod, yomon axloq
va yomon his tuyg'ularning ro'yimizda o'rin elishiga yo'l qo'ymasligimizdan iboratdir. Oila a'zolarimizga qartilgan burchimiz. 751-savol. Oila a'zolarimizga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Oila a'zolarimizga qartilgan burchimiz qisqacha mundaq. Oila jamiyatning asosi, insonlarning tunji maktabidir. Shunga oilaning muqimligi va oila a'zolarining baxt saodati uchun g'ayrat ko'rsatish talab qilinadi. Oiladagi ota-onaga va boshqa cho'nglarga hurmat qilish va adabli muomala qilishimiz, ularni ranjitib qo'yishga sabab bo'ladigan har qanday ish-harakatlardan yiroq turishimiz va Allohning roziligi, otaning roziligida jannat onalarning tapini ostida ekanligini unutmasligimiz lozim. Er-ayol va oilaning boshqa a'zolari orasida sevgi bilan hurmatni har narsadan ustun tutishimiz, oilaning ehtiyojlarini halol kasb va to'g'ri yo'l bilan ta'min etishimiz, bolalarga butun ishlarda yaxshi ulgu bo'lib, ularni islomiy go'zal axloq doirasi ichida yaxshi tarbiya qilishimiz, bolalar o'rtasida ayrimchilik qilmasdan hammaga o'xshash yaxshi muomala qilishimiz lozim. Vatanga, xalqimizga va insoniyatga qartilgan burchimiz. 552-savol. Vatan va xalqimizga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Har qanday xalqning vatani uning eng qimmatli narsasi bo'lib, pul melini, jinini va qimmatli har narsasini pido qilishga arziydi. Bir musulmonning vatani va xalqiga qartilgan eng oddiy burchi vatani bilan xalqining dushmanlarining suiqastlaridan jon tikib qo'g'dishi, vataniga va xalqiga xiyonat qilmasligi va bu ikkisini xuddi o'zining oilasidagilarni qo'g'dgandek qo'g'dishidan iboratdir. 753-savol. Butun insoniyatga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Butun insoniyatga qartilgan burchimiz qisqacha mundaq. Dunyodagi barliq insonlar Odam alayhissalom bilan Havva onamizning farzandlaridir. İnsanlar insonlik tarafidan o'zaro qarindoshdir. Shunga hech bir insonni va hech bir millatni tuvan ko'rmaslik va kamsitmaslik lozim. Chunki insonlar o'rtasidagi til, rang, irq farqlari Allohning ajoyib qudratini ko'rsatadigan alomatlardan sanaladi. Biz o'zimizning diniy e'tiqodimiz va madaniyatimizni qadrlash bilan birga boshqalar bilan chiqishib yaxshi o'tishga tirishishimiz lozim. Musulmon odam butun insonlarga ularning til, rang, irq, din va vatanlarining farqli bo'lganligidan qat'iy nazar yaxshi muomala qiladi. Chetga qoqmaydi, kamsitmaydi. Ularga yordam qiladi va yaxshilik tilaydi. Ammo musulmonlarning diniga ziyonkashlik qilgan yoki ularning diyorlariga xiris qilmoqchi bo'lganlarga janjahli bilan qarshi turadi. Tabiatga qartilgan burchimiz. 754-savol. Tabiatga qartilgan burchimiz qaysilar? Javob. Allah yaratgan jonliq jonsiz har qanday narsaning biz insonlar uchun bevosita yoki vositali holda alohida vazifasi ham foydasi bor. Biz mavjudotlarning har birining bizga qanchalik foydali ekanligini har vaqt bilmasligimiz mumkin. Ammo Allah hech bir narsani bekorga yaratgan emas. Shunga mavjudotlardagi go'zalliklarni va yaratilishdagi hikmatlarni bilishga va foydalanishga tirishishimiz, Allah yaratgan mavjudotlarning foydasini ko'rganimizda Allah'a şükür ado qilishimiz va Allah tabiatga bekitgan tangpongliqni buzmasligimiz lozim. Tabiat Allah Taolaning san'atidir. Allah Taolo tabiatni insoniyatning manfaati uchun yaratib bergan. Har qanday bir musulmonning tabiatga qartilgan burchi tabiatdan yo'lliq holda foydalanish, uni bulg'anishdan va buzilishdan asrash, uni suyish va qo'g'dashdan iboratdir. Go'zal axloqli musulmonning sifati. 755-savol. Güzel axloqli bir musulmon qanday bo'ladi? Javob. Güzel axloqli bir musulmon mundaq bo'ladi. Birinchi, islom dinining asosiy aqidalariga chin ko'nglidan ishonadi. Ikkinchi, Alloh buyurgan ibodatlarni o'rindaydi. Uchinchi, ibodatlarni faqat Alloh roziligiga erishish uchun qiladi. To'rtinchi, Alloh ma'ni qilgan ishlardan yiroq turadi. Beshinchi, har kimga go'zal axloq doirasida muomala qiladi. Oltinchi, payg'ambarimizni suydi, uni o'ziga ulgu qiladi. 7. Qur'on Karimni tilovat qilish bilan ko'p mashg'ul bo'ladi, uning ma'nosini bilishga tirishadi va ko'rsatmasi bo'yicha amal qiladi. 8. Vujudini pokiz va halol narsalar bilan oziqlantiradi. Yemak-ichmaklarda harom va ziyonli narsalardan yiroq turadi. 9. Ruhini go'zal tuyg'ular bilan to'ldiradi. Qalbidan buzuq xiyollar va yomon g'arazlarga o'rin bermaydi. 10. Ota-onasiga eng oliy ehtirom bilan yaxshi muomala qiladi. Ularni ranjitib qo'yishdan nazar qiladi. 11. Oila cho'nglarga, urug' tuqqanlarga, qo'shnilarga va do'stlarga yaxshi muomala qiladi. 12. Bolalarga va jo'risiga eng esil muomala qiladi.
ularning g'amini yeydi. Ularning saodati uchun tirishidi. Balalarning yomon odatlarga ko'nib qolishining oldini oladi. 13. Musulmonlarni o'z qarindoshlaridek suydi va ular bilan yaxshi o'tadi. Yetimlarning beshini silaydi, ojizlarga yordam qiladi. 14. Xalqning va vatanning manfaatini o'zining shaxsiy manfaatidan ustun ko'radi. 15. O'zining e'tiqodida va maydonida mustahkam turadi. Boshqa din ahliga va ularning e'tiqodlariga hurmat qiladi. 16. Bütün insoniyatga va har qanday bir jon egasiga mehr shafqatli bo'ladi. 17. Tabiatni asraydi, muhit tozaligiga ahamiyat beradi. 18. Dunyo va oxiratligi uchun foydali bo'lgan ilmlarni egallashdan zerikmaydi. 19. Har ishda rost so'zlik, samimiy, vafodor, vijdonli va g'ururli bo'ladi. 20. Dunyo va oxiratlik tangponlikni saqlaydi. Oilasining ehtiyojlarini qamdash yo'lida hech o'lmaydigandek ishlaydi, ammo oxiratligi uchunmi ati o'ladigandek ibodat qiladi. Go'zal axloqli musulmon qilmaydigan ishlar. 756-savol. Go'zal axloqli bir musulmon nimalarni qilmaydi? Javob. Go'zal axloqli bir musulmon tuvandikilarni qilmaydi. 1. Islom e'tiqodiga zid keladigan fikr iqimlarni qabul qilmaydi. 2. Islomda buyurgan amal ibodatlarni tark etmaydi, gunoh ma'siyat ishlamaydi. 3. Jamiyatdagi axloqsiz kishilarga agashmaydi, ularga nasihat qilishni unutmaydi. 4. Yolg'on so'zlamaydi, soxtapazlik qilmaydi, g'ayvat qilmaydi, tuhmat qilmaydi. 5. Aroq ichmaydi, tamaki chekmaydi, o'sim bilan muomala qilmaydi, birovning haqqini yemaydi. 6. Birovga o'shmanlik, dushmanlik, ko'ranmaslik qilmaydi, kishilarni masxir qilmaydi. 7. Ota-onasini qaqshatmaydi, oilasidagilarga qattiq qo'l bo'lmaydi. 8. O'rin, tiriktab, bexil, nomard, uyatsiz bo'lmaydi, tuzkur bo'lmaydi. 9. Fursatparas, hiylagar, aldamchi, o't qo'yruq, cheqimchi bo'lmaydi. 10. Vataniga, xalqiga va qavmi qarindoshlariga xiyonat qilmaydi. 757-savol. Axloqni o'zgartirish mumkinmi? Javob. Axloqni o'zgartirish tamoman mumkin. Tarbiya bilan yomon va nachar axloqlarni go'zal va esil axloqlarga o'zgartirib bo'ladi. Agar undaq bo'lmasa, tarbiyaning nima ahamiyati bo'lsin? Payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalom mundaq degan: ilm o'rganish bilan, axloq axloqlanish bilan, sabr sabrchanlik bilan hosil bo'ladi. Imom Buxoriy rivoyat. Xuddi odamning bu vaqtidagi naqs va yetarsiz badani ozuqlanish orqali asta-asta takommullashganiga o'xshash, uning axloqi go'zal axloqlarni o'rganish va o'ziga yerlashtirish yo'lida tirishish orqali takommullashadi. Yegona ulgi Muhammad alayhissalomdir. 758-savol. Axloq o'rganishda eng yaxshi ulgi kim? Javob. Payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalom barliq yaxshi ishlarda bütün insoniyat uchun eng yaxshi ulgi bo'lganidek, go'zal axloq, fazilat, oliyjanoblik qatorliqlarning hammasida eng yaxshi ulgudir. Alloh taolo musulmonlarni har ishda Muhammad alayhissalomni ulgu qilishga buyurib, sizlarga Allohni, oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'p yod etganlarga Rasululloh eng yaxshi ulgudir degan. Sura Ahzob 21-oyat. Ma'lumki Muhammad alayhissalom yer yuzida inson ehtiyojli bo'lgan bütün ishlarda ulgu qilib agishishga arziydigan bir shaxsdir. Ondaqda biz oldi bilan Muhammad alayhissalomni tanishga muhtojmiz. Chunki o'zini tanimasdan uni ulgu qilib bo'lmaydi. Payg'ambar alayhissalomning axloqidan o'rnaklar. 759-savol. Payg'ambarimizning axloqi qanday edi? Javob. Payg'ambarimizning axloqi Qur'on Karim edi. Chunki u Qur'on Karim o'rgatgan go'zal axloqlarni o'ziga mujassam qilgan zot. U Allohning amriga bo'ysunishda, ibodatlarni o'rindashda, Allah ma'ni qilgan ishlardan yiroq turishda, barcha yaxshi ishlarni qilishda insonlarning oldinqisi edi. U go'zal axloq jihatdan bütün insoniyatning oldiga o'tib ketganlikdan insoniyatning iftixorlik ulgusiga aylangan edi. Payg'ambarimizning go'zal axloqi uning bütün hayotidagi barliq ish izlarida ifodalangan bo'lib, tuvandagi mavzularda texam ro'shan ko'ngli bo'ladi. 1. Allohga qarta axloqi. 2. Insoniyatga qarta axloqi. 3. Musulmonlarga qarta axloqi. 4. Oilasidagilarga qarta axloqi. 5. Balalarga qarta axloqi. 6. Dushmanlarga qarta axloqi. 7. Urush asnosidagi axloqi. 8. Hayvonlarga qarta axloqi.
9. muhit va tabiatga qarta axloqi. 10. suhbatdoshlarga qarta axloqi. 760 savol. Muhammad alayhissalomning Allohga qarta axloqi qanday edi? Javob. Muhammad alayhissalom Alloh taoloni eng yaxshi tonigan, uni haqiqiy ma'noda qadrlagan va uningga bo'lgan bandichilik burchini voyaga yetkazgan zot edi. O Allohni hammadan bek ulug'laydi, hamisha Allohning rahmatidan umidlanish va g'azabiga uchrashdan nazar qilishdan iborat tangpongliqni saqlaydi. Butun hayotini va dunyolikdagi qimmatli har narsasini Allohning yo'liga atashda insoniyatga ulgu edi. Allohdan kelgan xushallik uchun uningga shukr qiladi. Uningdan kelgan musibat yoki g'am qayg'u uchun uningdan sabr toqat tilaydi. Alloh ato qilgan qismatga ko'nglidan rozi bo'ladi. İlgirki ve keyinki barlıq günahları mağfiret kılınan turub, kecilleri Allah'a namaz okup, qiyamda uzun turğanlıqdan putları işip gidetti. 761. sual. Muhammed aleyhisselamның insaniyetki qarta ahlakı qandaq edi? Cevap. Muhammed aleyhisselam bütün alemlerge rahmet bulup ivatilgen bulup, iman etkan ve etmağan bütün insanlığa rahim şefqat, kengchilik, kechirim, azadilik ve hürlikni dünya tarixida tunji bulup teşvik qilgan hem amaliyati bilan tadbiq qilgan zotdir. O bütün insoniyatni söygenidan hamisha ularning hidoyat tepib nijotlikqa erishishiga tirishadi va ularga yaxshilik tilaydi. Uning go'zal axloqini dushmanlarmi birdek so'zlaydi. 762. savol. Muhammad alayhissalomning musulmonlarga qarta axloqi qanday edi? Javob. Muhammad alayhissalom musulmonlarga eng mehr shafqatlik, eng kuyimchan zot edi. Qur'on Karim uning axloqini alohida madilab, sen haqiqatan go'zal axloq egisan degan. Sura Nun 4-oyat. Qur'on Karim uning musulmonlarga bo'lgan go'zal axloqini maqtab, yana mundaq deydi. Allohning rahmati bilan sen ularga muloyim bo'lding. Agar qo'pol, bag'ir qattiq bo'lgan bo'lsang, ular cho'rangdan tarqab ketadi. Sura Al-Imron 159-oyat. 763. savol. Muhammad alayhissalomning oila a'zolariga qarta axloqi qanday edi? Javob. Muhammad alayhissalom oilasidagilarga eng yaxshi muomala qiladigan, eng ulgulik bir er, eng shafqatli bir ota va intayin mas'uliyatchan bir oila boshlig'i edi. Imom Muslim rivoyat qilgan bir hadisda sahobalarning ayollarga mehribonlik qilishda payg'ambar alayhissalomdan ortiq birovni ko'rmadik deganligi qayd qilingan. Payg'ambar alayhissalom boshqalarni bu yaxshi axloqqa chaqirib, sizlarning eng yaxshilaringlar o'z ahliga eng yaxshi muomala qiladiganlardir. Men o'z ahlimga eng mehribon kishiman degan. Ibn Majah rivoyat. Payg'ambar alayhissalom davlatning raisi, din va dunyolik ishlarning rahbari, askarlarning qo'mondoni, masjid musulmonlarning imomligi qatorliq og'ir yuklar va mas'uliyatlar ustiga yuklangan turib, bu ishlarning hammani joyida va to'liq o'rindiganning sirtida oilasi ehtiyojli bo'lgan sevgi, muhabbat, uy ishlarida ayollarga yordamlashish, ularning xushalligi va dardlarini anglashga vaqt ayirish va ularning ko'nglini ilishdan iborat oilasiga munosabatlik burchini hech unutib qolmaydi. Payg'ambar alayhissalom ayollarning islom dinidagi qadr-qimmatini nihoyat yaxshi bilgan va ularga ko'yinganlikdan uy ishlarida ayollarga yordamlashadi. Ularga eg'irlik sanmaydi. O'zining kiyimlarini o'zi yamab, ba'zida o'zi yuvib kiyadi. Yemak-ichmaklarini ko'p hollarda o'zi tayyorlaydi. Payg'ambar alayhissalomning ayoli Hazrati Oysha radhiyallohu anha Payg'ambar alayhissalomning uyida qilgan ishlari to'g'riliq so'ralganda, Rasululloh uyida boshqa insonlarga o'xshash bir inson edi. O'zining kiyimini yamaydi, mollarini sog'atdi, o'zining ishlarini o'zi qiladi deb javob bergan. Imom Ahmad rivoyat. O yana bir qatam Rasululloh uyida nima ish qiladi deb so'ralganda, Rasululloh uyida oilasining ishlarini qilish bilan bo'ladi. Namoz vaqti kelgan amon masjidga chiqib ketadi deb javob bergan. Imom Buxoriy rivoyat. İnsoniyatning ulgusi bo'lgan ulug' payg'ambarimizning axloqi oldida bizning Uyg'ur erlarimiz nada? Er kishi tamoq yesa bo'lmaydi, er kishi kirjusi bo'lmaydi va er kishi bola boqsa bo'lmaydi deganlarni kim aytibdi? Biz payg'ambarimizga ergashamdik yoki islom axloqiga yet keladigan nachar odatlarimizgami? Qo'lida bolasini ko'tarib mangan yoki o'choq beshiga kelgan erni ayiblaydigan nachar odatning hozirmi ba'zi Uyg'urlar orasida hukm surayotganligi haqiqatan afsuslanarli ish. 764-savol. Muhammad alayhissalomning bolalarga qarta axloqi qanday edi? Javob. Payg'ambar alayhissalom har kishiga uning aqli va saviyasiga munosib muomalada bo'ladi. Bolalarni va ularni xushal qilishni bakmi yaxshi ko'radi.
balalarning qiynalib qolishiga zodi chidab tura olmaydi. Hamisha yetimlarning beshini silaydi. Ba'zida balalarning aqliga moslashib, ular bilan o'yin o'ynaydi. Balalarmi bu ulgulik payg'ambarni o'z ota-onasidan bek suyatdi va hamisha uning bilan birga bo'lishni tilaydi. Hatto namozda onalar bilan masjidga kirgan kichik balalarning yig'isini anglab qolsa, shu namozni qisqa o'qiydi. Kichik balalarni qaysi bir sabab bilan urishni qattiq cheklaydi. 765-savol. Muhammad alayhissalomning dushmanlariga qarshi axloqi qanday edi? Javob. Payg'ambar alayhissalom dushmanlariga nihoyatda mehr shafqatli zot bo'lganlikdan, ular ichidami cho'nqur hurmatga ega edi. Dushmanlari uning chaqirgan dinini inkor qilgan bo'lsa-mu, Muhammad alayhissalomning go'zal axloqini, rostchiligini va insoniyatda bo'lishga tegishli mehr shafqat, rahimdillik, adolat va boshqa barliq asl sifatlarning uningda mujassamlashganligini iqror qiladi. Makkaliklarning uni kichigidan Muhammadun Amin, ya'ni shijoatlik va rostchil Muhammad deb ataganligi uning diniga shunchalik dushman bo'lib turib, pul mol va har qanday qimmatli narsalarni uningga omonat qo'yganligi buning misoli. Payg'ambar alayhissalom bilan uning sahobalariga inson chidab turolmaydigan ig'ir zulmlarni sog'an, ularni eng vahshiy qiyin qistoqlarga olgan, hatto ularni o'z yurtlaridan qo'g'lab chiqargan, buni ozdab ularning mol-mulklarini xohlagancha talon-taroj qilgan, uylarini ko'ydirib tashlagan Quraysh qabilasi boshchiligidagi Makkalik arablar Makka ozod bo'lgan kuni bir tarafdan Muhammad alayhissalomning ularni qandoq ig'ir jazolarga tortadiganligini kutsa, yana bir tarafdan mehr shafqati hammaga umum bo'lgan bu ulug' zotning shafqatiga talmirib, qattiq qo'rqinish ichida turayotganda payg'ambar alayhissalomning ularni tarqilinglar, ozodsizlar deganligi Makkaning urush jinoyatlaridan biri bo'lgan Muhammad alayhissalomga va islom diniga qattiq o'shmanligi bilan to'nilgan va barcha ig'ir jinoyatlarning hammini ishlaganning sirtida payg'ambar alayhissalomning qizi Zaynab radhiyallohu anhani urib qo'sog'dagi bo'g'ini tushirayotgan Ibar ibn Asvad degan odamni kechirayotganligi insoniyat tarixida misli ko'rilmagan bir kechirim bo'lganlikdan, uning keng qo'rsoqligi va esil fazilatlaridan ta'sirlanganlikdan arablar to'p-to'p bo'lib o'z ixtiyori bilan islom diniga kirishga boshlagan va arab yerim orli qisqa muddat ichida islom diyoriga aylangan. 766-savol. Muhammad alayhissalomning urush asnosidagi axloqi qanday edi? Javob. Muhammad alayhissalom masalani hamisha urushsiz hal qilishga tirishadi. Faqat urush qilishdan boshqa chora qolmagan yoki dushmanlar besib kelgan vaqtda urush qilishni qaror qiladi. Payg'ambar alayhissalom har qatim urushga chiqishdan avval musulmon askarlarga yo'l yo'riq berib, sizlarga tig'tanglamaganlarni, yashanganlarni, ayollarni, bolalarni o'ltirmanglar, ziroatlarni nobud qilmanglar, dushmanlarning tanlarini parchalamanglar, asirlarni xo'rlamanglar deb chekilaydi. 767-savol. Muhammad alayhissalomning hayvonlarga qarshi axloqi qanday edi? Javob. Muhammad alayhissalomning shafqati insonlarga emas, balki hayvonlarga shamil edi. Non, suv bermasdan bog'lab qo'yganligi tufayli o'lgan bir mushuk sababli bir mu'mina ayolning do'zax bo'lib ketganligini, bir buzuq ayolning ussizlikdan tilini chiqarib talmirib turgan bir itni o'tigini selib quduqdan suv ilib sug'urib qo'yganligi sababli jannati bo'lib ketganligini musulmonlarga so'zlab berish orqali barliq jon egalariga rahim shafqat qilishni o'rgatgan zot Muhammad alayhissalomdir. Bu oddiygina qisqa cho'nqur ma'niga ega bo'lib, bizga shafqatning Alloh taolo dargohida naqadar katta o'rni bor ekanligini tushuntirib berdi. Payg'ambar alayhissalom hayvonlarni bo'g'izlagandimi, ularga rahim shafqat ko'rsatishni buyurgan edi. U mundaq degan: Alloh har narsaga rahmatni bitayotgan. Mol bo'g'izlaganda molni qiynamasdan yaxshi bo'g'izlanglar. Bir odamning pichoqni qo'yning ko'ziga ko'rsatib turib bilganligini ko'rib qilib, uningga pichoqni molga ko'rsatma, uni 2 qitim o'ltirmoqchimisan deb qo'ygan. 768-savol. Payg'ambar alayhissalomning muhit va tabiatga qarshi axloqi qanday edi? Javob. Muhammad alayhissalom muhit tozaligi va tabiatning saqligini saqlashga eng zo'r ahamiyat bergan zot bo'lib, pokizlik iymonning yerimidir degan prinsipni e'lon qilish orqali uy ishchini, kiyim-kechaklarni, yemak-ichmaklarni va badanni pokiz tutishga buyurgan. Namoz o'qish, Qur'on tilovat qilish, Ka'bani tavob qilishga o'xshagan ibodatlarni tahoratdan iborat pokizlik bilan o'rindashga, ko'pchilik to'plashadigan o'rinlarga yuyinib, xushbo'ylarni surtib berishga amr qilgan edi. Buningdan boshqa haj va umr qiluvchilarning Makkaning dal-daraxtlarini, o'simliklarni va ziroatlarni kesishdan va yulishdan ma'ni qilganligi,
Urush asnosida askarlarning ziroatlarni nobud qilmasligini, dal-daraxtlarni kesmasligini va o't qo'ymaslikni qattiq cheklaganligi, payg'ambar alayhissalomning tabiatni qanchalik so'ydiganligi va uni asrashga qanchalik ahamiyat berdiganligini ko'rsatdi. 769-savol. Payg'ambar alayhissalomning suhbatdoshlariga qarata axloqi qanday edi? Javob. Payg'ambar alayhissalom o'zining oliy fazilati va go'zal axloqi bilan suhbatdoshlarini o'ziga jalb qilib oladi. Uning bilan bir qatim suhbatlashish fursatiga ega bo'lgan odam qayta suhbatlashishni armon qiladi. Qisqasi, uning suhbatiga to'ymaydi. Payg'ambar alayhissalom birov bilan suhbatlashganda uning so'zini kesmaydi va mundaq qilishni axloqsizlik deb biladi. So'zlayotgan kishidan hech vaqt yuzini boshqa tarafga çevirmaydi. Uning so'zini diqqat bilan anglaydi. Qarshi tarafning adabsizligiga hargizmi ochiqlab qolmaydi. Payg'ambar alayhissalom intayin kichik bel va to'limi kamtar zot bo'lib, kishilarning uningga boshqa millatlar kattalarga o'rindan turgandek o'rinlardan turishni yoqtirmaydi. O'ltirganda odatki kishilarda qayerdan o'rin tegsa, shu yerda o'ltiradi. Ojizlarni va kambag'allarni ko'r ko'rmaydi. Ularni yaxshi ko'radi, ularning beshini silaydi.